Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber aleyhisselam rengi nahayet kızıl ve közü nahayet kök bir kişini görüp Cibril bu kim dedi. Cibril aleyhisselam bu Salih aleyhisselamın tügüsini boğuzlayan kişidir dedi. Peygamber aleyhisselam Aqsa mescidiga kelgen vaqtida peygamberlerge imam bulup namaz okup berdi. Peygamber aleyhisselam namazını okup bolgandan keyin uni oldiga biri o'ng tarafidan yani biri sol tarafidan bulup ikki dona qoch keltirildi. Qochining birida sut yani birida hasal bor edi. Peygamber aleyhisselam sutni ilib ichdi. Qaçın tutup turğunu İslam'ın nişanını tanıdığın dedi. İmam Ahmed İbn Abbas radhiyallahu anhuma'nın mundaq deganligini rivayet qiladi. Peygamber aleyhisselam Aqsa mescidiga gelip birildi. Şu kechis qaytib keldi. Ondan Peygamber aleyhisselam özüne u yerga borganligini, Aqsa mescidining alomatlarini ve u yerdagi to'gilarni Qurayshlarga so'zlab berdi. Ularning ichidan bir turgun kishilar biz Muhammadning bu vaqtda gaplariga ishonmaymiz deb kupurluq qaytdi. Ondan Alloh taolo ularni Abu Jahl bilan qo'shib Badr kuni musulmonlarning qilichlari bilan adbin berdi. Abu Jahl Muhammad bizni zaqqum daraxti bilan qo'rqitamdi. Bu ochiq sat puroq chiqadigan va mevasi do'zaxga kirgan kishi yeydigan do'zaxdagi daraxtdir. Xurmi bilan suzma ilib kelib zaqqum daraxining mevasi qilib yanglar dedi. Peygamber aleyhisselam Deccal'ni tushida emas, o'ngida ko'rdi. Ham Isa va Musa aleyhisselamlarni ko'rdi. Peygamber aleyhisselamdan Deccal to'g'risida savol so'ralganda, Peygamber aleyhisselam men Deccalning qovul, oq yuzlik, bir ko'zi xuddi nurliq yulduzdek poltiyib chiqib qolgan, chochlari xuddi daraxtning shoxlariga o'xshash qolgan kishi ekanligini ko'rdim. Men Isa aleyhisselamning rengi oqish qizil, chechi ozroq budra, ko'zi o'tkir, o'ttir bo'y bir yosh ekanligini ko'rdim. Musa aleyhisselamning Puxday Bismillahirrahmanirrahim. Qini qatqan bir kishi ekanligini ko'rdim. İbrahim aleyhisselamni ko'rdim. Uni har bir a'zolariga qarab xuddi o'z a'zolarimga qaragandek bo'ldim. Hatto u sizlarning hamrohinglarga, ya'ni payg'ambar aleyhisselam o'zini demoqchi o'xshaydi ekan. Jibril menga dadangga salom qil dedi. Men uning salom qildim deb javob berdi. Bu hadisni Nasa'i Abu Zayd Sabitdan rivoyat qildi. Beyhaqi İbn Abbas radhiyallahu anhumadan Peygamber aleyhisselamның men Aqsa mescidiga ilib berilgan kechisi İmran o'g'li Musa aleyhisselamның egiz bo'y ekanligini ko'rdim. İsa aleyhisselamni bo'lsa o'ttir bo'y rengi oqish qizil, chechi ozroq pudri bo'lgan bir yosh ekanligini ko'rdim deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo Peygamber aleyhisselamga mo'jizalar bilan billa jahannamga mas'ul farishtalar va Dajjalni ko'rsatdi. Shak shubsizki biz Musaga kitob ya'ni Tavratni ato qildik. Muhammad sen Miraj kechasida ya qiyomat kunida Musaga muloqot bo'lishdan cheklanmagin. Biz Tavratni Isroil avlodiga yetakchi qildik. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida Payg'ambar alayhissalom Musa alayhissalomga uchrashdi. Payg'ambar alayhissalom Isroil avlodiga yetakchi qildi dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qildi. İmam Ahmed İbn Abbas radhiyallahu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Peygamber aleyhisselam men Aqsa mescidiga ilib berilgan kechasi tong otganda Makkaga qaytib kelib bo'ldim. Men kishilarning menga bu vaqtda ishonmaydiganligini tunib yetdim va qo'rqdim. Dedim, shuning bilan Peygamber aleyhisselam o'zi yolg'iz g'amkin holda o'ltirdi. Alloh taolo dushmani Abu Jahl shu yerdan o'tib ketdi. Peygamber aleyhisselamni ko'rib, Peygamber aleyhisselamning qishiq kelib o'ltirdi va Peygamber aleyhisselamni mazaq qilgandek qilib yangilik bormi dedi. Peygamber aleyhisselam bor dedi. O qandaq yangilik dedi. Peygamber aleyhisselam men kechida ilib mangildim dedi. O qayerga dedi. Peygamber aleyhisselam Aqsa masjidiga dedi. O tong otguncha qaytib qishimizga kelib bo'ldingmi dedi. Peygamber aleyhisselam ha dedi. Abu Jahl qavmini Peygamber aleyhisselamni qishiga chaqirsa, uning yelinroq degan so'zlaridan tinivishdan qo'rqib Peygamber aleyhisselamni shu vaqtda o'zida inkor qilmay uningga men qavmingni chaqirsam, menga so'zlab bergan gaplaringni so'zlab beramsan dedi. Peygamber aleyhisselam shunday qilay dedi. O Ka'b ibn Lu'ay jamoatining guruhi deb vaqirdi. O'ltirishqanlar shu hamon o'rnida turib uning qishiga kelib o'ltirishdi. Abu Jahl Peygamber aleyhisselamga menga so'zlab bergan so'zlarni qavmingga so'zlab bergan dedi. Peygamber aleyhisselam men kecha ilib mangildim dedi. Ular tong otguncha qishimiz qaytib kelib bo'ldingmi dedi. Peygamber aleyhisselam ha dedi. Peygamber aleyhisselam
yolg'on aytganiga hayron qolgan kishilarning ba'zilari chavoq chelishib ketdi va ba'zilari qo'llari bilan boshlarini tutdi. Ular bizga Aqsa masjidini sifatlab bera olamsan dedi. Ularning ichida Falastinga borgan va Aqsa masjidini ko'rgan kishilar bor edi. Payg'ambar alayhisalom mundoq deydi: "Shuning bilan men Aqsa masjidini sifatlab bergil turdim. Men uning ba'zi sifatlari aniq bo'lmay qoldi. Shuning bilan Aqsa masjidini ko'z oldimga keltirilib, Uqayl yoki Iqoilning qurosining tuvan tarafiga qo'yildi. Ondan men uning qarab turib sifatlab berdim. Shundoq bo'lsa-mu, yana men yada ilib olmagan sifatlar bor edi. Kishilar Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamizki, u to'g'ri sifatlab berdi" dedi. Bu hadisni Nasa'iy va Bayhaqiy rivoyat qilgan. Hafiz Abu Bakr Bayhaqiy Abdullah ibn Mas'udning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga elib berilgan kechasi Sidratul Muntahaning qishiga kelib to'xtadi. Bu Sidratul Muntaha 6-osmonga o'rnashtirilgan daraxt bo'lib, ostingi osmondan o'rlagan yoki ustingi osmondan tushgan narsalar shu yerga kelib to'xtaydi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomning u daraxtni ko'rganligini bayon qilib mundoq dedi: "U Sidratul Muntahani olamlarning Parvardigorining nuri qoplagan chog'da ko'rdi." Najm surasi 16-oyat. Ya'ni u oltin yopiq bilan qoplanganda ko'rdi. Bu yerda payg'ambar alayhissalomga 5 vaqt namoz farz qilindi. Baqara surasining oxiridagi 2 oyat va Alloh taologa hech narsani shirik qilmagan kishining cho'ng gunohlarining kechirilganligidan iborat ne'matlar berildi. Imom Ahmad mundoq rivoyat qiladi: Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Jabiya degan yerda edi. Uning Falastinni fath qilganligi haqida gap tarqaldi. Bu vaqtda Abu Salama Abu Sinandan Ubayda ibn Adamning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Kabiga: "Seningcha men qaysi tarafga qarab namoz o'qisam bo'lar?" dedi. U: "Agar mendek o'qay desang, men namozni toshning keyinda o'qidim. Shunday qilsang, Aqsa masjidi oldi tarafingda bo'ladi" dedi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu: "Sen Yahudiyaga o'xshab qolasan. Men namozni payg'ambar alayhisalom o'qigan yerda o'qiyman" dedi. Da namozni qibla tarafga berib o'qidi. Ondan axlatlarni to'niga yig'di. Kishilarni supurdi. Umar radhiyallohu anhu Yahudiylarning olim bo'lgan Ka'b ko'rsatgan toshni ulug'lab, oldini shu tarafga qilib turib namoz o'qimadi. Ka'b bo'lsa toshni ulug'lab, uni o'zlarining qiblasi qilib olgan kishilardan edi. Alloh taolo uningga islom ne'matini berib, to'g'ri yo'lga boshlagan edi. Shuning bilan Umar ibn Xattobga uning tosh tarafga qarab namoz o'qishini ko'rsatgan vaqtida Umar radhiyallohu anhu uningga Yahudiylarga o'xshab qolsan dedi. Umar radhiyallohu anhu Aqsa masjidini uning Yahudiylarning qiblasi bo'lganligi uchun bu yerni ahli chavaxona qilib olgan xristianlardek haqoratlamadi. Balki uningdagi ahli chavallarni to'ni bilan supurib tozildi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Aqsa masjidiga elib mangilgan kechasi Musa alayhissalom bilan uchrashdim. U uruq chechib budra emas, xuddi Yamandagi Shanua qabilasining odamlariga o'xshaydi. Men Isa alayhissalom bilan uchrashdim. U o'ttirbo'y, xuddi munchidan hozir chiqqandek. O'ngi oq qizil ekan. Men Ibrohim alayhissalom bilan uchrashdim. Uning bolalarining ichida men uning bek o'xshaydi ekanman. Oldimga birida sut, birida aroq bor. 2 qoch keltirilib, menga bu ikkisining qaysini xohlasang shuni olgan dedi. Men sutni elib ichdim. Men islomning nishonini tanladim, bilginki, agar sen aroqni olgan bo'lsang, ummating ezib ketadi deyildi. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men o'zimni Hatimning qishida ko'rdim. Qurayshlar mendan meni Aqsa masjidiga elib berilganligini to'g'riliq so'raydi. Ular mendan Aqsa masjidi to'g'riliq men obdan ko'ra olmagan narsani savol so'radi. Men o'sal ahvolga tushib qoldim. Men bundan burun undaq o'sal ahvolga tushib boqmagan edim. Ondan Alloh taolo ko'z oldimga Aqsa masjidini keltirib berdi. Ular qandoq bir narsa to'g'riliq savol so'rasa, men uning qarab javob berdim. Men o'zimni bir guruh payg'ambarlarning ishida ko'rdim. Musa namozda o'qib turayotgan ekan, u xuddi Shanua qabilasining odamlaridek uruq ekan. Maryamning o'g'li Isa namozda turayotgan ekan. Kishilarning ichida uningga Urva ibn Mas'udni Saqafi o'xshaydi. Ibrohim namoz turayotgan ekan. Kishilarning ichida uningga sizlarning hamrohinglar, ya'ni payg'ambar alayhissalom o'zini demoqchi o'xshaydi.
Anda namazning vaqti bo'ldi. Men ularga imom bo'lib berdim. Namozni o'qib bo'lgandan keyin biri: "Ey Muhammad, bu jahannamga mas'ul farishtadir, uning salom qilgan" dedi. Men uning qarsam, u menga salom qildi. Bayhaqi Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga elib berilgan edi. Kishilar mushu to'g'risida so'zlashadigan bo'ldi. Payg'ambar alayhissalomga iymon keltirib bo'lgan va uningdan ishonib bo'lgan kishilarning ichidan ba'zilari iymondan yenib olib, Abu Bakrning qishiga kelib, uningga "Seni hamrohing yana payg'ambar alayhissalom demoqchi. To'g'risi qanday qaraysan?" O bir kechining ichida Makkadan Aqsa masjidiga berib kelganligini deydi-go dedi. Abu Bakr o shundoq dedimi dedi. O shundoq dedi. Abu Bakr mubada o shundoq degan bo'lsa, o rost aytibdi dedi. Ular o oqshom Aqsa masjidiga mengib tong otishdan burun Makkaga qaytib kelganligini da'vosa, sen yana uning ishonamsan dedi. Abu Bakr ha, men texi uningdirmi beksizlarning aqlonlarini qabul qilolmaydigan yaxshi ishlarni qilsimi, uning ishoniman. Men uni atigan yoki kechda osmondan ilib kelgan xabarlarga ishonaman dedi. Shuning bilan Abu Bakr Siddiq, ya'ni ishonguchi degan nom bilan ataldi. Bismillahirrohmanirrohim. Isra surasi Makkada nazil bo'lgan 111 oyat. Isra surasining fazilati to'g'risida Imom Buxoriy Abdullah ibn Mas'udning Isra, Kaf va Maryam suralari to'g'risida haqiqatan bu surlar eng ulug' surlar va men eng avval o'rgangan surlardir deganligini rivoyat qiladi. Imom Ahmad Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom nafl ro'za tutqili tursa, biz payg'ambar alayhissalom endi ro'zasizlikni xolimg'udek deb qolatdiq. Payg'ambar alayhissalom ro'za tutmasa, biz endi payg'ambar alayhissalom ro'za tutmag'idek deb qolatdiq. Payg'ambar alayhissalom har kecha Isra surasini va Zumar surasini o'qiydi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah barcha nuqsondan pokdir va u Muhammad alayhissalomga qudratimizning dalillarini ko'rsatish uchun bandisi, ya'ni Muhammad alayhissalomni bir kechada Masjidi Haromdan atrofini bereketli qilgan Masjidi Aqsoga ilib keldi. Haqiqatan Allah hammani anglab turg'uchidir, hammani ko'rib turg'uchidir. Sura Isra 1-oyat to'g'risida Allah Taalaning payg'ambar alayhissalomni o'z qudrati bilan Haram masjididan Aqsa masjidiga elib kelganligining bayoni to'g'risida Allah Taala boshqa birisining qudrati yetmagan ishqa o'zining qudrati yetganligi uchun Allah barcha nuqsondan pokdir deb o'zini o'zi ulug'ildi. Allah Taoladan boshqa ibodatga loyiq zot va parvardigor yo'qdir. U Muhammad alayhissalomga qudratimizning dalillarini ko'rsatish uchun bandisini, ya'ni Muhammad alayhissalomni bir kechada Masjidi Haromdan atrofini bereketli qilgan Aqsa masjidiga olib keldi. Aqsa masjidi bo'lsa Ibrohim alayhissalomdan tortib kelgan payg'ambarlarning makoni bo'lgan Aliyadagi bir masjiddir. Falastin shahrining grekcha atilishi. Shunga Allah Taala payg'ambar alayhissalomni shu masjidga elib kelganda barliq payg'ambarlar shu yerga to'plandi va payg'ambar alayhissalom ularga namozda imom bo'lib berdi. Bu payg'ambar alayhissalomning katta bir yo'l boshlovchi va ulug' bir payg'ambar ekanligining pakitidir. Allah Taala Aqsa masjidining atrofidagi barakatni uning atrofidagi ziroat va mevalarda qildi. Allah Taala payg'ambar alayhissalomni Aqsa masjidiga elib kelishi o'z qudratiga dalolat qiladigan katta alomatlar uningga ko'rsatish uchundir. Allah Taala payg'ambar alayhissalomga shu alomatlarni ko'rsatganligini bayon qilib mundaq dedi. Shubhisizki u Parvardigoringning qudratini ko'rsatadigan buyuk alomatlarni ko'rdi. Sura Najm surasi 18-oyat. Haqiqatan Allah hammani anglab turg'uchidir, hammani ko'rib turg'uchidir. Ya'ni Allah Taala mu'min bo'lsin, kafir bo'lsin, Allah Taala ishongini bo'lsin, ishonmagini bo'lsin, hamma bandasining so'zini anglab turg'uchidir va ularni ko'rib turg'uchidir. Shunga Allah Taala bandalariga mayli dunyo yoki oxiratda bo'lsin, ular haqliq bo'lgan narsalarini bergichidir. Payg'ambar alayhissalomning Aqsa masjidiga elib kelinganligini bayon qilib kelgan hadislar to'g'risida Imom Ahmad Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi.
Allah Taala meni Aqsa masjidiga ilib bormoqchi bo'lgan kechisi qishimga eshikdan cho'ngroq, qachirdan kichikroq bir uloq keltirdi. U uloq har bir qadamini ko'z yetgan yergacha bosatdi. Men uningga minib Aqsa masjidiga keldim. Uni payg'ambarlar uloqlarini bog'lab qo'ydigan mum yog'ochga bog'lab qo'yib, masjidga kirib 2 rakat namoz o'qib chiqdim. Masjiddan chiqqan vaqtimda Jibril alayhissalom oldimga bir qacha haroq bilan bir qacha sut elib keldi. Men sutni tanladim. Jibril alayhissalom menga islomning nishonini tanlading dedi. Shuning bilan birinchi osmonga ilib chiqildim. Jibril alayhissalom osmonning eshikning ochilishini talab qildi. Farishta Jibril alayhissalomga "Sen kim?" dedi. Jibril alayhissalom "Men Jibril" dedi. U "Sen bilan kim bor?" dedi. Jibril alayhissalom "Men bilan Muhammad alayhissalom bor" dedi. U Muhammad alayhissalom osmonga ilib chiqildimi dedi. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalom osmonga ilib chiqildi dedi. Shik ichildi. Men birinchi osmonda Adam alayhissalom bilan uchrashdim. Adam alayhissalom meni qarshi oldi va yaxshi duolarni qildi. Ondan ikkinchi osmonga ilib chiqildim. Jibril alayhissalom osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Farishta Jibril alayhissalomga "Sen kim?" dedi. Jibril alayhissalom "Men Jibril" dedi. U "Sen bilan kim bor?" dedi. Jibril alayhissalom "Men bilan Muhammad alayhissalom bor" dedi. U Muhammad alayhissalom osmonga ilib chiqildimi dedi. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalom osmonga ilib chiqildi dedi. Ishqmi ichildi. Men ikkinchi osmonda ona tarafdan bo'lgan tuqqanlarning o'g'illari Yahyo va Isa alayhissalomlar bilan uchrashdim. Ular meni qarshi oldi va yaxshi duolarni qildi. Ondan 3-chi osmonga ilib chiqildim. Jibril alayhissalom osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Farishta Jibril alayhissalom "Sen kim?" dedi. Jibril alayhissalom "Men Jibril" dedi. U "Sen bilan kim bor?" dedi. Jibril alayhissalom "Men bilan Muhammad alayhissalom bor" dedi. U Muhammad alayhissalom osmonga ilib chiqildimi dedi. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalom osmonga ilib chiqildi dedi. Ishq ichildi. Men 3-chi osmonda Yusuf alayhissalom bilan uchrashdim. Uningga dunyodagi go'zallikning yerimi berilgan ekan. U meni qarshi oldi va yaxshi duolarni qildi. Ondan 4-chi osmonga ilib chiqildim. Jibril alayhissalom osmonning eshigini ochilishini talab qildi. Farishta Jibril alayhissalomga "Sen kim?" dedi. Jibril alayhissalom "Men Jibril" dedi. U "Sen bilan kim bor?" dedi. Jibril alayhissalom "Men bilan Muhammad alayhissalom bor" dedi. U Muhammad alayhissalom osmonga ilib chiqildimi dedi. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalom osmonga ilib chiqildi dedi. Ishik ichildi. Men 4-chi osmonda Idris alayhissalom bilan uchrashdim. U meni qarshi oldi va yaxshi duolar qildi. Alloh taolo payg'ambari Idris haqida "Uni biz yuqori o'ringa ko'tardik" dedi. Maryam surasi 59-oyat. Ondan 5-chi osmonga ilib chiqildim. Jibril alayhissalom osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Farishta Jibril alayhissalom "Sen kim?" dedi. Jibril alayhissalom "Men Jibril" dedi. U "Sen bilan kim bor?" dedi. Jibril alayhissalom "Men bilan Muhammad alayhissalom bor" dedi. U Muhammad alayhissalom osmonga ilib chiqildimi dedi. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalom osmonga ilib chiqildi dedi. Ishik ichildi. Men 5-chi osmonda Harun alayhissalom bilan uchrashdim. U meni qarshi oldi va yaxshi duolarni qildi. Ondan 6-chi osmonga ilib chiqildim. Jibril alayhissalom osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Farishta Jibril alayhissalomga "Sen kim?" dedi. Jibril alayhissalom "Men Jibril" dedi. U "Sen bilan kim bor?" dedi. Jibril alayhissalom "Men bilan Muhammad alayhissalom bor" dedi. U Muhammad alayhissalom osmonga ilib chiqildimi dedi. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalom osmonga ilib chiqildi dedi. Ishqmi ichildi. Men 6-chi osmonda Musa alayhissalom bilan uchrashdim. U meni qarshi oldi va yaxshi duolarni qildi. Ondan 7-chi osmonga ilib chiqildim. Jibril alayhissalom osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Farishta Jibril alayhissalomga "Sen kim?" dedi. Jibril alayhissalom "Men Jibril" dedi. U "Sen bilan kim bor?" dedi. Jibril alayhissalom "Men bilan Muhammad alayhissalom bor" dedi. U Muhammad alayhissalom osmonga ilib chiqildimi dedi. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalom osmonga ilib chiqildi dedi. Shik ichildi. Men 7-chi osmonda Ibrohim alayhissalom bilan uchrashdim. U meni qarshi oldi va yaxshi duolarni qildi.
İbrahim alayhissalom Baytul Ma'murga yo'linib turgan ekan. Baytul Ma'muraga har kuni 70 ming farishta kirdi ekan. Bir qatim kirib chiqqan farishta uningga qayta kirmaydi ekan. Andin Jibril meni Sidratul Muntaha degan daraxtning yoniga olib keldi. U daraxtning yaproqlari pilning quloqlaridek, mevalari kupdek cho'nglik ekan. Daraxtga Alloh taolo tarafidan bir buyruq kelsa, daraxt o'zgardi ekan. Birər maxluqning u daraxtning go'zalligini sifatlab berishi mumkin emasdir. Ondan Alloh taolo menga vahiy qilmoqchi bo'lganliklarini vahiy qildi. Menga bir kecha kunduzning ichida 50 vaqt namoz o'qishni farz qildi. Men qaytib tushdim va qaytib tushgach Musa alayhissalom bilan ko'rishdim. Musa Parvardigoring ummatingga nimani farz qildi? Dedi. Men bir kecha kunduzning ichida 50 vaqt namoz o'qishni farz qildi dedim. Musa qaytib chiqib Parvardigoringdan ummatingga namozni yengiltib berishni so'ragan. Ummating bu namozlarni ado qilib bo'la olmaydi, chunki men Isroil avlodini sinab boqqan dedi. Men Parvardigorimning qishiga chiqib, "Ey Parvardigorim, ummatimdan namozni yengiltib bersang" dedim. Parvardigorim 5 vaqt namozni yengiltib berdi. Ondan men qaytib tushib Musa alayhissalom bilan ko'rishdim. Musa qandoq bo'ldi dedi. Men Parvardigorim 5 vaqt namoz yengiltib berdi dedim. Musa alayhissalom ummatdan qolganini qilib bo'la olmaydi. Qaytib chiqib Parvardigoringdan ummatingga namozni yengiltib berishni talab qilgan dedi. Shunday qilib men Parvardigorim bilan Musa alayhissalomning oraliqida bir necha qitim chiqib tushib, har qitim chiqqanimda Alloh taolo 5 vaqt namozimni yengiltib berib, eng oxirgi qitimda "Ey Muhammad, bir kecha kunduz ichida o'qiladigan mana bu 5 vaqt namozdir. Har bir vaqt namoz 10 vaqt namozga barobar bo'lib, bu 5 vaqt namoz 50 vaqt namoz barobardir. Ya'ni kimki bu 5 vaqt namoz o'qisa, 50 vaqt namozning savobiga erishadi. Kimki bir yaxshilik ishni niyat qilib, uni qilmasa, uningga bir savob yoziladi. Namoda uni qilgan bo'lsa, 10 savob yoziladi. Kimki bir yomon ishni qilishga niyat qilib, uni qilmagan bo'lsa, uning hech gunoh yozilmaydi. Namoda uni qilgan bo'lsa, faqat birli gunoh yoziladi dedi. Ondan Musa alayhissalomning qishiga tushib, namozning 5 vaqtga tushirilganligini aytdim. Musa alayhissalom qaytib chiqib Parvardigoringdan ummatingga namozni yengiltib berishni so'ragan. Ummating buni qilib bo'la olmaydi dedi. Men Parvardigorimning qishiga qaytib chiqib, buningdan bekrak yengiltib berishni so'rashdan hayo qilib, Parvardigorimning qishiga chiqmay qaytib tushdim. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. İmam Ahmad Anas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Haram masjididan Aqsa masjidiga elib mangmoqchi bo'lgan kechasi Payg'ambar alayhissalomning minish uchun jabtuqlari to'qilgan va yuganlarga bir uloq keltirildi. U uloq chapchib Payg'ambar alayhissalom mingil qo'ymaganda Jibril alayhissalom "Sana nima bo'ldi? Allohning nomi bilan qasam qilamanki, sen Alloh taolaning nazarida buningdan hurmatli bo'lgan birsi minib boqmagan" dedi. Shuning bilan u uloqdan chipildab ter to'kilib ketdi. İmam Ahmad Anas radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Parvardigorim meni osmonga olib chiqqanda men qo'g'ishimdan bo'lgan tirnoqlar bilan yuzlarini va maydalarni tatlayotgan bir turkum kishilarning qishidan o'tdim. Men "Ey Jibril, ular kimlar?" dedim. Jibril ular kishilarning go'shtlarini yeydigan, ya'ni kishilarning g'iybatlarini qildigan va ularning yuz obro'ylariga til tekkizadigan kishilardir dedi. İmam Ahmad Anas radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men osmonga ilib chiqilgan kechasi Musa alayhissalomning qishidan o'tgan vaqtimda Musa alayhissalom qabrida turib namoz o'qiyotgan ekan. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. İmam Ahmad Anas ibn Malikdan Malik ibn Sa'idning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom sahobalariga o'zining masjidi Haramdagi masjiddan Aqsa masjidiga elib kelinganligi kechasi to'g'riliq so'zlab berib mundaq dedi. Men hatimning yenicha yotgan edim. Bu Kabening qishidagi odam bo'yi qilinib silingan tomdir. Birisi kelib yenimda turgan, birisiga 3 kishining o'ttirisida yotganini shu dedi.
Aslida payg'ambar alayhissalom Kabening qishidagi Ummu Hani'aning uyida tog'illari Ja'far bilan Hamza radhiyallohu anhuning o'tirda uxlayotgan edi. Farishtalar payg'ambar alayhissalomni tog'illarining orasidan qo'qqizib uyning darasidan qor tashning yeniga ilib chiqadi. Payg'ambar alayhissalomning uyqusi texicha ichilmagan bo'lg'achqa qor tashning yenida yenicha yotgan edi. Ondan birisi uning mening bu yerimdan bu yerimga yana kelimdan tortib kindikimni ostigacha yerib Payg'ambar alayhissalomning ko'ksini yerish ishi 3 qetim yuz bergan. Birinchisi payg'ambar alayhissalom kichik vaqtida, ikkinchisi payg'ambar alayhissalom payg'ambarlik berilgan vaqtda, uchinchisi payg'ambar alayhissalom osmonga chiqarilmoqchi bo'lgan vaqtda bo'lgan. Yuragimni chiqarib oldi. Ondan iymon va hikmat bilan liq to'shqan oltin bir qoch keltirildi. Yuragim zamzam suvi bilan yuyilib, iymon bilan va hikmat bilan to'shqizilib, qaytadan o'rniga serib qo'yildi. Ondan Keçirdən kichik va eshakdan cho'ng rengi oq qadimi ko'zi yetgan yerga yetadigan bir uloq keltirildi. U uloqqa mindirildim. Ondan Jibril alayhissalom meni birinchi osmonga olib kelib, osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Eshikka qaraydigan farishta bu kim dedi. Jibril alayhissalom Jibril dedi. Farishta sen bilan kim bor dedi. Jibril alayhissalom Muhammad bor dedi. Farishta Muhammad osmonga olib chiqildimi dedi. Jibril ha dedi. Farishta qarshi olamiz bu yerga ajabmi yaxshi kelibdi dedi. Bizga eshik ochildi. Men eshikdan kirib bo'lib qarsam u yerda Adam alayhissalom bor ekan. Jibril menga bu otang Adam alayhissalomdir, uning salom ber dedi. Men uning salom berdim. U menga salomni qaytarib, qarshi olamiz yaxshi o'g'lim va yaxshi payg'ambar dedi. Ondan Jibril meni ikkinchi osmonga olib kelib, osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Eshikka qaraydigan farishta bu kim dedi. Jibril alayhissalom men Jibril dedi. Farishta sen bilan kim bor dedi. Jibril Muhammad bor dedi. Farishta Muhammad osmonga olib chiqildimi dedi. Farishta Jibril ha dedi. Farishta qarshi olamiz bu yerga ajabmi yaxshi kishi kelibdi dedi. Jibril ha dedi. Bizga eshik ochildi. Men eshikdan kirib qarsam u yerda Yahyo va Isa alayhissalom bor ekan. U ikkisi ona tarafdan bo'lgan tuqqanlarning bolalari edi. Jibril bu Yahyo va Isa alayhissalomdir. Ular salom ber dedi. Men ularga salom berdim. Ular menga salomni qaytarib qarshi olamiz yaxshi o'g'il va yaxshi payg'ambar dedi. Ondan Jibril meni 3-chi osmonga olib kelib, osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Eshikka qaraydigan farishta bu kim dedi. Jibril dedi. Sen bilan kim bor dedi. Jibril Muhammad bor dedi. Farishta Muhammad osmonga olib chiqildimi dedi. Jibril ha dedi. Farishta qarshi olmaz bu yerga ajabmi yaxshi kishi kelibdi dedi. Bizga eshik ochildi. Men eshikdan kirib qarasam, u yerda Yusuf alayhissalom bor ekan. Jibril bu Yusuf alayhissalom uning salom ber dedi. Men uning salom berdim. U menga salom qaytardi. Qarshi olamiz yaxshi o'g'il va yaxshi payg'ambar dedi. Ondan Jibril meni 4-chi osmonga olib kelib, osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Eshikka qaraydigan farishta bu kim dedi. Jibril alayhissalom Jibril dedi. Farishta sen bilan kim bor dedi. Jibril Muhammad bor dedi. Farishta Muhammad osmonga olib chiqildimi dedi. Jibril ha dedi. Farishta qarshi olmaz bu yerga ajabmi yaxshi kishi kelibdi dedi. Bizga eshik ochildi. Men eshikdan kirib qarsam, u yerda Idris alayhissalom bor ekan. Jibril bu Idris alayhissalomdir. Uning salom ber dedi. Men uning salom berdim. U menga salomni qaytarib qarshi olamiz yaxshi o'g'il va yaxshi payg'ambar dedi. Ondan Jibril meni 5-chi osmonga olib kelib, osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Eshikka qaraydigan farishta bu kim dedi. Jibril alayhissalom Jibril dedi. Farishta sen bilan kim bor dedi. Jibril Muhammad bor dedi. Farishta Muhammad osmonga olib chiqildimi dedi. Jibril ha dedi. Farishta qarshi olmaz bu yerga ajabmi yaxshi kishi kelibdi dedi. Bizga eshik ochildi. Men eshikdan kirib qarsam, u yerda Harun alayhissalom bor ekan. Jibril bu Harun alayhissalomdir, uning salom ber dedi. Men uning salom berdim. U menga salomni qaytarib qarshi olmaz yaxshi o'g'il va yaxshi payg'ambar dedi. Ondan Jibril meni 6-chi osmonga olib kelib, osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Eshikka qaraydigan farishta bu kim dedi. Jibril alayhissalom Jibril dedi. Farishta sen bilan kim bor dedi. Jibril Muhammad bor dedi.
Farishta Muhammad osmonga olib chiqildimi dedi. Jibril ha dedi. Farishta qarshi olmaymiz, bu yerga ajabmi yaxshi kishi kelibdi dedi. Bizga eshik ochildi. Men eshikdan kirib qarasam, u yerda Musa alayhissalom bor ekan. Jibril bu Musa alayhissalomdir, uning salom ber dedi. Men uningga salom berdim. U menga salomni qaytarib qarshi olmaymiz, yaxshi o'g'il va yaxshi payg'ambar dedi. Men Musa alayhissalom bilan ko'rishib bo'lib, mangan vaqtimda u yig'lab ketdi. Uningda nimaga yig'laysan deb so'ralganda, u jannatga mendan keyin payg'ambar bo'lib kelgan bir yoshning ummati mening ummatimdan jiq kirganlik uchun yig'layman dedi. Ondan Jibril meni 7-osmonga olib kelib, osmonning eshigini ochilishini talab qildi. Eshikka qaraydigan farishta bu kim dedi. Jibril alayhissalom Jibril dedi. Farishta sen bilan kim bor dedi. Jibril Muhammad bor dedi. Farishta Muhammad osmonga olib chiqildimi dedi. Jibril ha dedi. Farishta qarshi olmaymiz, bu yerga ajabmi yaxshi kishi kelibdi dedi. Bizga eshik ochildi. Men eshikdan kirib bo'lib qarasam, u yerda Ibrohim alayhissalom bor ekan. Jibril bu İbrahim aleyhisselamdır, onun salom ber dedi. Men uning salom berdim. U menga salomni qaytarib qarshi olmaymiz, yaxshi o'g'il va yaxshi payg'ambar dedi. Ondan menga Sidratul Muntaha degan daraxt ko'rildi. U daraxtning mevasi Hajar kentining kupidak. Badendagi bir kent. Yaproqqa pilning quloqlaridek ekan. Jibril alayhissalom bu Sidratul Muntaha daraxidir dedi. U yerda 4 daryo bor bo'lib, ikkisi teshiga, ikkisi ichiga oqadi ekan. Men Jibril bu nima dedim. Jibril ichiga oqqani jannatga 2 daryo, teshiga oqqani Nil daryosi bilan Fırat daryosidir dedi. Ondan menga Baytul Ma'mur ko'rildi. Qatada Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning Baytul Ma'murga har kuni 70 ming farishta kirdi ekan. Bir qatim kirib chiqqan farishta uning qaytib kirmaydi ekan deganligini rivoyat qildi. Ondan payg'ambar alayhissalom burunqi so'zini davom qilib mundaq dedi. Ondan oldin bir qacha aroq, bir qacha sut va bir qancha hasal keltirildi. Men sutni tanladim. Jibril alayhissalom menga islomning nishonini tanlading dedi. Ondan menga har kuni 50 vaqt namoz o'qishni farz qilindi. Men Parvardigorimning yenidan qaytib tushib, Musa alayhissalomning qishig'iga keldim. O Parvardigoring ummatingga nimani farz qildi dedi. Men har kuni 50 vaqt namoz o'qishni farz qildi dedim. Musa alayhissalom ummatning har kuni 50 vaqt namozni hargiz o'qiy olmaydi, chunki men sendan burun Isroil avlodini sinab ko'rgan va ularga ko'p amallarni qilgan. Shunga sen Parvardigoringning qishig'iga chiqib, uningdan ummatingga yengillik berishini so'ragan dedi. Men Parvardigorimning qishig'iga qayta chiqib, uningdan yengillik berishini so'radim. Parvardigorim mendan 10 vaqt namozni yengiltib berdi. Men Musa alayhissalomga yana tushdim. U nimaga buyurildi dedi. Men har kuni 40 vaqt namoz o'qishga buyurildim dedim. Musa alayhissalom ummatdan har kuni 40 vaqt namozni hargiz o'qiy olmaydi, chunki men sendan burun Isroil avlodini sinab boqqan va ular ko'p amallarni qilgan. Shunga sen Parvardigoringning qishig'iga chiqib, uningdan ummatingga yengiltib berishni so'ragan dedi. Men Parvardigorimning qishig'iga qayta chiqib, uningdan yengiltib berishni so'radim. Parvardigorim mendan yana 10 vaqt namoz yengiltib berdi. Men Musa alayhissalomning yoniga tushdim. U nimaga buyurildi deb so'radi. Men har kuni 30 vaqt namoz o'qishga buyurildim dedi. Musa alayhissalom ummatdan har kun 30 vaqt namoz o'qishni o'qiy olmaydi, chunki men sendan burun Isroil avlodini sinab ko'rgan, ularga ko'p amal qilgan. Shunga sen Parvardigoringning qishig'iga chiqib, uningdan ummatingga yengiltib berishni so'ragan dedi. Men Parvardigorim qishig'iga qayta chiqib, uningdan yengiltib berishni so'radim. Parvardigorim mendan yana 10 vaqt namozni yengiltib berdi. Men Musa alayhissalomning yoniga tushdim. U nimaga buyurildi dedi. Men har kuni 20 vaqt namoz o'qishga buyurildim dedim. Musa alayhissalom ummatdan har kuni 20 vaqt namozni hargiz o'qiy olmaydi, chunki men sendan burun Isroil avlodini sinab ko'rgan va ularga ko'p amallarni qilgan. Shunga sen Parvardigoringning qishig'iga chiqib, uningdan ummatingga yengiltib berishni so'ragan dedi. Men Parvardigorimning qishig'iga qayta chiqib, uningdan yengiltib berishni so'radim. Parvardigorim mendan yana 10 vaqt namozni yengiltib berdi. Men Musa alayhissalomning yoniga tushdim. U nimaga buyurildi dedi.
deb so'radi. Men har kuni 10 vaqt namoz o'qishga buyurildim dedi. Musa alayhissalom ummatidan har kuni 10 vaqt namozni hargiz o'qiy olmaydi, chunki men sendan burun Isroil avlodini sinab ko'rgan va ularga ko'p amallarni qilgan. Shunga sen Parvardigoringning qishig'iga chiqib, uningdan ummatingga yengiltib berishini so'ragin dedi. Men Parvardigorimning qishiga qayta chiqib, uningdan yengiltib berishni so'radim. Shuning bilan Parvardigorim meni har kun 5 vaqt namoz o'qishga buyurdi. Men Musa alayhissalom yana tushdim. U nima buyurildi dedi. Men har kun 5 vaqt namoz o'qishga buyurildim dedim. Musa alayhissalom ummatining har kuni 5 vaqt namozni hargiz o'qiy olmaydi, chunki men sendan burun Isroil avlodini sinab ko'rgan va ularga yengiltib berishni so'rib ko'p amallarni qilgan. Shunga sen Parvardigoringning qishiga chiqib, uningdan ummatingga yengiltib berishni so'ragin dedi. Men Parvardigorimdan namozni yengiltib berishni jiq so'radim. Bu qitim men so'rashdan hayo qilaman. Men buningga rozi bo'laman va uni qabul qilaman dedi. Ondan men Musaning qishidan ayrilib mangan edim. Men haqiqatan men farzlarimni belgiladim va bandamdan yengiltib berdim deyildi. İmam Buxoriy Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abu Zar bizga payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini so'zlab berdi. Men Makkada Ummu Hani'aning uyida yotgan edim. Men yotgan uyning o'g'isi ichildi. Ondan Jibril tushib ko'ksimni yerib, uni zamzam suvi bilan yuvgandan keyin hikmat va iymonga liq to'shqizilgan bir oltin qochin ilib kelib, qochidagi hikmat bilan iymonni ko'ksimga qo'ydi. Keyin ko'ksimni etib o'tdi. Ondan qo'limni tutib birinchi osmonga ilib chiqdi. Birinchi osmonga kelganda Jibril alayhissalom osmonning ishkiga qaraydigan farishtaga ishkini och dedi. Farishta bu kim dedi. Jibril men dedi. Farishta sen bilan birisi bormi dedi. Jibril ha men bilan Muhammad bor dedi. Farishta Muhammad osmonga ilib chiqildim dedi. Jibril ha dedi. Farishta ishkini ichib bergandan keyin birinchi osmonning ichiga kirdik. Birinchi osmonda o'ng va so'l tarafida bir muncha kishilar bilan o'ltirgan bir kishini uchratdik. O kishi o'ng tarafidagi kishilarga qarasa kulatdi, so'l tarafidagi kishilarga qarasa yig'laydi. O kishi qarshi olamiz, yaxshi o'g'lim va yaxshi payg'ambar dedi. Men Jibrilga bu kim dedim. Jibril bu Adam alayhissalomdir. Uning o'ng va so'l tarafidagi kishilar uning pushtidan bo'lgan bolalardir. O'ng tarafidagi jannatga kiradiganlar, so'l tarafidagi esa do'zaxga kiradiganlardir. Shunga o'ng tarafidagi kishilar qarasa kuladi, so'l tarafidagi kishilar qarasa yig'laydi dedi. Andir Jibril meni ikkinchi qavat osmonga olib chiqdi. Ondan payg'ambar alayhissalom har bir osmonda bir payg'ambar ko'rishib, 6-chi osmonga chiqdi. Bu yerda Ibrohim alayhissalomni uchratdi. Payg'ambar alayhissalom so'zni bu yerdan davom qilib mundaq deydi. Ondan Ibrohim alayhissalomning qishidan o'tdim. U qarshi olamiz, yaxshi o'g'il va yaxshi payg'ambar dedi. Men Jibrilga bu kim dedim. Jibril bu Ibrohim alayhissalomdir dedi. Zuhri ibn Abbas radhiyallohu anhuma va Abu Habbatil Ansariydan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men yuqori tarafga ko'tarilib toki Alloh taolaning hukmlarini yozayotgan qalamlarning ovozi anglanadigan yergacha ilib chiqildim. Ibn Hazami va Anas ibn Malik radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo ummatimga 50 vaqt namozni farz qildi. Men uni ilib qaytib tushishda Musa alayhissalomning qishidan o'tdim. U Alloh taolo ummatingga nimani farz qildi dedi. Men 50 vaqt namoz o'qishni farz qildi dedim. Musa alayhissalom Parvardigoringning qishiga chiqib, uningdan ummatingga yengiltib berishni so'ragan, chunki ummating 50 vaqt namozni hargiz o'qiy olmaydi dedi. Men Alloh taolaning qishiga chiqdim. Alloh taolo namozning yerimini yengiltib berdi.
Andın men Musa aleyhisselamның qishig'i qaytib tushib, uningga Alloh taolaning namozini yerimini yengilletib berdi dedi. Musa aleyhisselam Parvardigarining qishig'i chiqib, uningdan ummating yana yengilletib berishini so'ragan. Chunki ummating bu namozlarni hargiz o'qiy olmaydi dedi. Ondan yana Alloh taolaning qishig'i chiqdi. Alloh taolo namozning yerimini yengiltib berdi. Ondan men Musa alayhissalomning qishig'i qaytib tushib, uningga Alloh taolo namozning yerimini yengiltib berdi dedim. Musa alayhissalom Parvardigarining qishig'i chiqib, uningdan ummatingga yengiltib berishni so'ragan. Chunki ummating bu namozlarni hargiz o'qiy olmaydi dedi. Men Alloh taolaning qishig'i chiqib, Alloh taoladan yengiltib berishni so'radim. Alloh taolo mana bu 5 vaqt namoz 50 vaqt namozga barobardir. Mening so'zim o'zgarmaydi dedi. Ondan men Musa alayhissalom qishig'i qaytib tushdim. Musa alayhissalom Parvardigarining qishig'i chiqib, uningdan ummatingga yana yengillatib berishni so'ragan dedi. Men Musa alayhissalomga men Parvardigarimdan buningdanmi bek yengillatib berishni so'rashdan hayo qilaman dedim. Ondan keyin Jibril meni ilib menga Sidratul Muntaha degan daraxtning qishig'i ilib keldi. U daraxtni xilma-xil ranglar qoplab ketdi. Uning nima ekanligini bilmadim. Ondan jannatga kirgizildim. Jannatda marvoyatlardan yasalgan bulaklar var ekan. Jannatning to'pisi ipardan ekan. İmam Ahmad Abdullah ibn Shaqiqning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Abu Zarga agar men payg'ambar alayhisalomni ko'rsam, uningdan so'raydigan bir savolim bor edi, dedim. Abu Zar payg'ambar alayhisalomdan nima so'rayding dedi. Men payg'ambar alayhisalomdan uning Parvardigarini ko'rganligi yoki ko'rmaganligini so'raydim dedim. Abu Zar u mundaq dedi. Ben Peygamber Aleyhisselam'da bu iş doğruluk sorugan idim. Peygamber Aleyhisselam ben fakat bu nurunu gördüm. Allah Teala'nın qandaqını körəleymen dedi. Yani Allah Teala'nın onun nurdan bolğan perdesi tosup olğan tursa onu qandaqını körəleymen. Bu hadisni İmam Muslim rivayet qılğan. İmam Ahmed Cabir ibn Abdullah'dan Peygamber aleyhisselamdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Meni Aqsa masjidiga elib berilganligimga Qurayshliklar ishonmay turayotgan chaqda men hatimning qishida turdim. Alloh taolo mening dilimga Aqsa masjidini ochiqlashtirib berdi. Shuning bilan men ularga uning alomatlarini xuddi men uni ko'rib turgandek tasvirlab berishga boshladim. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. İmam Bayhaqi İbn Shihab'dan Abu Salama İbn Abdurrahman'ның mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir turkum Qurayshliklar Abu Bakrning qishig'i kelib, uningga sen hamrohing, ya'ni payg'ambar alayhissalomni demoqchi. To'g'risida qanday qaraysan? U bir kechining ichida Makkadan Aqsa masjidiga berib keldim deydi-ku dedi. Abu Bakr o shundaq dedimi dedi. Ular shundaq dedi. Abu Bakr mubad o shundaq degan bo'lsa, men uning rost aytganligiga guvohlik beraman dedi. Ular o oqshimi Shamga, ya'ni Aqsa masjidiga mengib tong otishdan burun Makka qaytib keldin da'vatsa, sen yana uning ishonamsan dedi. Abu Bakr ha, o tek uningdanmi baksizlarning aqlinglarni qabul qila olmaydigan yot ishlarni qilsimi, men uning ishonaman. Men uning osmondan ilib kelgan xabarlardanmi ishonaman dedi. Shuning bilan Abu Bakr Siddiq, ya'ni ishonguchi deb ataldi. İmam Ahmed İbn Abbas raziyallohu anhu'ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga elib berildi. U yerda osmonga elib chiqilgan ketsa jannatga kirdi. O jannatning bir tarafida past bir ovoz angladi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Jibril, bu kimning ovozi?" dedi. Jibril muazzin Bilalning dedi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarning qishi qaytib kelganda shak shubsizki Bilal nijot tepibdi. Men uni haqida mundaq ishlarni ko'rdim dedi. Musa alayhissalom payg'ambar alayhissalomni qarshi olib, savotsiz bo'lgan payg'ambarni savotsiz bo'lgan payg'ambarni qarshi olamiz dedi. Payg'ambar alayhissalom Musa alayhissalom uzun cheche qulqi yoki qulqining ustigacha tushgan bir kishi ekan dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Jibril, bu kim?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Bu Musadir" dedi. Payg'ambar alayhissalom ozroq mang'andan keyin uning surlik yashangan bir kishi uchrab, uni qarshi olib uning salom qildi. Payg'ambar alayhissalom hammasi payg'ambar alayhissalomga salom qildi. Payg'ambarlarning hammasi payg'ambar alayhissalom salom qildi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Jibril, bu kim?" dedi. Jibril alayhissalom: "Bu dadang Ibrohim alayhissalomdir" dedi.
Peygamber aleyhisselam dozaq qardı. Onunda bir türküm kişilerinin tamak yeyotganligini ko'rdi. Payg'ambar alayhisalom: "Ey Jibril, bular kimlar?" dedi. Jibril alayhisalom: "Bular kishilarning go'shtini yeydigan, ya'ni g'iybat qilgan kishilardir" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Aqsa masjidiga elib berilgan ishning vaqti va uning tushida emas, balki tan va ruh bilan uyg'oq holatida bo'lganligi to'g'risida Musa ibn Uqba Zuhriyning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu vaqalik hijratdan 1 yil burun bo'lgan. Bu vaqtda Urvamo shundoq dedi. Sudi bu vaqalik hijratdan 16 oy burun bo'lgan dedi. To'g'risi Payg'ambar alayhissalom Makkadan Aqsa masjidiga tushida emas, balki uyg'oq holatida ularning ustida keltirildi. Payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidining ishkining oldiga kelganda, ularni ishkining qishig'iga bog'lab qo'yib, Aqsa masjidining ichiga kirdi. Payg'ambar alayhissalom o'zining namoz o'qiganda yuzlangan qiblasiga qarab 2 rakat masjid haqqi namozi o'qidi. Ondan sho'ta o'xshaydigan peshtoqliq bir narsaning qishig'iga keldi. Onun bilan birinchi osmonga, ondan qolgan osmonlarga chiqdi. Har bir osmonda Payg'ambar alayhissalomni osmonning hurmatli zotlari kutib oldi va o'zlarining o'rinlari va darajalari bilan osmonlardan o'rin olgan payg'ambarlarga salom qildi. 6 osmonda Alloh taolo bilan so'zlashgan Musa alayhissalomning yenidan va 7 osmonda İbrahim alayhissalomning yenidan o'tdi. O 2 payg'ambar va boshqa payg'ambarlarning qishidan o'tib, toki barliq bo'ldigan narsalarni yozadigan qalamning xat yozgan ovozi anglanadigan yerga yetganga qadar mangdi. Sidratul Muntahani ko'rdi. Uni Alloh taolaning xolishi bilan bo'lgan katta bir ish, ya'ni oltindan bo'lgan yopiq va xilma-xil ranglar qoplagan edi. Farishtalar bo'lsa uni qorishib olgan edi. Payg'ambar alayhissalom Jibril alayhissalomni o'z surati bilan ko'rdi. Onun 600 qanoti bor edi. Etrafini hamma yerini to'sib turgan bir yeshil pardani ko'rdi. Baytul Ma'murni ko'rdi. Zimindagi Ka'bani quruvchi İbrahim alayhissalom Baytul Ma'murga yo'linib o'ltiratdi. Chunki Baytul Ma'mur osmonning Ka'basi bo'lib, uningga har kuni 70 ming farishta kirib, uningga ibodat qiladi. Onunğa kirdigan farishtalarning ko'pligidan bir qitim kirgan farishtalar qiyomat kuni qadar qaytib kirolmaydi. Jannat va do'zaxni ko'rdi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga u yerda 50 vaqt namozni farz qildi. Ondan bandalariga rahmat qilib 5 vaqt namozga yengillatib berdi. Bu namozning ulug' va kattaligiga qattiq ko'ngil bo'lganligini ko'rsatib berdi. Ondan payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga tushdi. Payg'ambarlarmi uning bilan birga tushdi. Payg'ambar alayhissalom namozning vaqti bo'lganda ularga imom bo'lib berdi. Bu namoz shu kunning bomdod namozi bo'lishi mumkin. Ba'zi olimlar payg'ambar alayhissalom ularga osmonda imom bo'lib bergan deydi. Hamma rivoyatlar payg'ambar alayhissalomning Aqsa masjidida imom bo'lib berganligini isbotlaydi. Lekin bu rivoyatlarning ba'zida payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga Makkadan borgan vaqtida imom bo'lib bergan deb bayon qilingan. To'g'risi payg'ambar alayhissalom osmonga chiqib qaytish vaqtida imom bo'lib bergandir. Chunki payg'ambar alayhissalom osmonda payg'ambarlarning qishidan o'tgan vaqtida ularni Jibril alayhissalomdan bir-birlab so'rab mangdi. Jibril alayhissalom payg'ambar alayhissalomga ularni tanishtirib mangdi. Aslida to'g'risi mana bu. Chunki payg'ambar alayhissalom Alloh taolaning qishiga Alloh taolaning o'z irodasi bo'yicha payg'ambar alayhissalom va uning ummatlariga belgilangan farzlarni topshirib olish uchun chiqishi lozimdir. Payg'ambar alayhissalomning osmonga ilib chiqilishidagi maqsad o'rinlanib bo'lgandan keyin payg'ambar alayhissalom va boshqa qarindoshlari bir yerga to'plandi. Ondan Alloh taolo Muhammad alayhissalomni boshqa payg'ambarlarga imom qilish orqali uning ulardan texim hurmatli va fazilatli ekanligini oshkorladi. Payg'ambar alayhissalom Jibril alayhissalomning ishorat qilishi bilan imom bo'lgan edi. Ondan payg'ambar alayhissalom Aqsa masjididan chiqib, uliqiga mingan holda tun qorong'isida Makka ga keldi. Rostini Alloh taolo bilguchidir. Ammo payg'ambar alayhissalomning oldiga sut va asal, sut va haroq yoki sut va suv mushlarning hammasi bir qachalar keltirilgan ish ba'zi rivoyatlarda Aqsa masjidida bo'lgan deb kelsa, ba'zi rivoyatlarda osmonda bo'lgan deb keldi.
Bu her ikki yerdə bolğan bo'lishi mumkin. Chunki bular kelguchining oldiga uni mehmon qilganning o'rnida keltirilgan narsalardir. Rostini Alloh taolo bilguchidir. Payg'ambar alayhissalom uyqusida emas, uyg'oq holatida teni va ruhi bilan Makkadan Aqsa masjidiga ilib kelingan bo'lib, Alloh taoloning tövendagi oyati buning dalilidir. Allah barcha nuqsondan pokdir. O Muhammad alayhissalomga qudratimizning dalillarini ko'rsatish uchun bandisini, ya'ni Muhammad alayhissalomni bir kechada Masjid-i Haromdan atrofini bereketli qilgan Aqsa masjidiga ilib keldi. Isra surasi 1-oyatning bir qismi. Allah taoloni poklash cho'ng ishlar yuz berganda bo'ladi. Agar bu voqea tushida bo'lgan bo'lsa, bu bir cho'ng ish bo'lmagan bo'ladi. Qurayshning kafirlari mo payg'ambar alayhissalomni inkor qilmagan va payg'ambar alayhissalomga iymon etib bo'lganlarmo iymonidan yenib olmagan bo'ladi. Hamda banda degan so'z tan bilan ruhning birikmasidan hosil bo'lgan gavdiga berilgan atalg'udir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Alloh barcha nuqsondan pokdir. U Muhammad alayhissalomga qudratimizning dalillarini ko'rsatish uchun bandisini, ya'ni Muhammad alayhissalomni bir kechada Masjid-i Haromdan atrofini bereketli qilgan Aqsa masjidiga ilib keldi. Isra surasi 1-oyatning bir qismi. Biz sana Miraj kechasi osmon zimindagi ajoyibotlardan ko'rsatgan ko'rinishni, Qur'ondagi la'nat qilgan daraxtni, ya'ni Qur'onda zikr qilingan zaqqum daraxtini faqat kishilar uchun sinab qildik. Isra surasi 60-oyatning bir qismi. Bu oyatning ma'nosi haqida Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu payg'ambar alayhissalom Makkadan Aqsa masjidiga ilib kelingan kechasi uningga ko'rsatilgan narsalardir. U daraxt zaqqum daraxidir. Payg'ambarning ko'zi o'ng so'lga burilmadi. Ko'zlangan narsadan o'tib ketmadi. Najm surasi 17-oyat. Ko'z degan ruhning emas, tanning a'zosidir. Hamda payg'ambar alayhissalom paqirab turadigan oq uloqqa mindirildi. Uloqqa minish ruh bilan emas, tan bilan o'rinlanadigan harakatdir. Chunki ruhning harakatlanishi uchun uloqqa ehtiyoj tushmaydi. Haqiqatini Alloh taolo bilguchidir. Foydali bir nuqta. Hafiz Abu Naim Isbahani payg'ambarlikning pokit isbotlari degan kitobida Muhammad ibn Umar Vaqidning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Mana Malik ibn Abu Rijal Muhammad ibn Ka'b Qurayzining mundoq deganligini rivoyat qilib berdi. Payg'ambar alayhissalom Dahiya ibn Xalifani Herakliga elchi qilib avatdi. Uning Heraklining qishig'i kelganligi bayon qilindi. Bu rivoyat bayon qilingan ba'zi ishlarga qaraganda Heraklining bir aqlli odam ekanligi chiqib turdi. Herakli Shamda tijorat qilayotgan Makkalik kishilarni chaqirtdi. Shuning bilan Abu Sufyan va uning hamrohlari keltirildi. Herakli bulardan nurg'unlagan masalalarni so'raydi. Bu masalalarni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qildi. Alloh taolo xolisa oldimizda bu vaqtda yana to'xtalamiz. Abu Sufyan payg'ambar alayhissalomning payg'ambarligiga oid ishlarni Heraklining oldiga to'van ko'rsatishga urinib boqdi. Abu Sufyan bu vaqtda mundoq dedi: Allohning nomi bilan qasam qilamanki, men Muhammadning ustidan bir eg'iz gapni qilibla uni Heraklining nazaridan tushirib etmoqchi bo'ldim. Ammo Heraklining oldida yolg'on gap qilib bilan tutilib qilib, uningga men qayt ishonmas bo'lib qilishdan anjirganligim uchun bu niyatimda yondim. Ondan men Muhammadning Makkadan Aqsa masjidiga ilib kelingan kechsidagi so'zini Herakliga so'zlab bermoqchi bo'lib, ey podshoh, men sen uning yolg'onchiligi mana men deb chiqib turadigan bir ishni deb beraymi dedi. Herakli u nemish dedi. Men u o'zining bizning haram zaminimizdan bir kechining ishida sizlarning Aliyadagi bu masjidlarga kelib, ya'ni shu kechida tong etishdan burun haramga qaytganligini deb yuriydi dedim. Heraklining qishib turgan Aliyaning shayxi men u bu yerga kelgan shu kechini bilaman dedi. Herakli uning qarab sen uni qandoq bilasan dedi. U men bir kechimi masjidning ishlarini taqib etmay uxlamaydim. Shu kechsa men hamma ishlarni taqab bir ishni qancha qilsammi taqay olmadim. Shuning bilan men xizmatkorlarim va shu yerda bor kishilarni yordamga chaqirdim. Biz yana taqay olmadik. Biz xuddi bir tog' bilan apilishayotgandek uni mindiriltishga kuchimiz yetmadi. Keyin men yog'ochchilarni chaqirdim. Ular ishga qarab biqib,
Bu ishga uning lampasi besilib qolibdi. Tong otmoqcha buni midirlatqili bo'lmaydi. Tong otganda chatoqning qayerda ekanligini qarab boqayli dedi. Shuning bilan ishni ochiq qo'yib qaytib keldim. Tong otgan berib qarsam masjidning bir burchagidagi tosh to'shib turdi. Uningda uloq bog'laganning izimi turdi. Men hamrohimga tuni kecha bu eshik birab payg'ambar uchun yepilmay turib olgan ekan dedim. Payg'ambar shu kechasi bizning masjidimizda namoz o'qidi dedi. Yana bir nuqta. Hafiz Abu Xitob Umar ibn Dahiya yoritquchi chiroq qilinib avatilgan payg'ambarning tug'ilgan kechasini yoritish degan kitobida payg'ambar alayhissalomning Makkadan Aqsa masjidiga elib kelingan voqealikni bayon qilib kelgan. Hadisni Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilib, bu voqealikning to'g'risida to'xtalib nihoyat yaxshi manfaatlarni yetkazdi. Bu voqealikning bayon qilinib kelgan rivoyatlarda Umar ibn Xattob, Ali ibn Abu Talib, ibn Mas'ud, Abu Zar, Malik ibn Sa'sa, Abu Hurayra, Abu Sa'id ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Ansariliklardan Shaddad ibn Avis, Ubay ibn Ka'ab, Abdurrahman ibn Qurayzi, Abu Hubba, Abu Layla qatorliqlar, Abdullah ibn Amir, Jabir, Huzayfa, Burayda, Abu Ubay, Abu Umama, Samari ibn Jundub, Abu Hamra, Suhayb Rumi, Ummu Hani'a, Abu Bakrning qizi bo'lgan Aisha va Asma qatorliqlardan rivoyat qilindi. Alloh taolo bulardan rozi bo'lsin. Bularning ba'zi hadisni asli bo'yicha bayon qildi va ba'zilari qisqartib bayon qildi. Bularning ichida ba'zilarining qilgan rivoyatida hadisning to'g'riliq darajasiga yetish sharti tepilmasimi? Lekin barliq musulmonlar bu voqealikning haqiqiy yuz berganligida birdek fikrdadir. Buningdan faqat dinsizlarla yuz o'riydi. Bularning ahvoli ular Allohning nurini, ya'ni Allohning dinini va nurliq shariatini eg'izlari bilan o'chirib o'tmoqchi bo'ladi. Kofirlar yomon ko'rgan taqdiridimi, Alloh o'zining nurini mukammal qilguchidir. Ya'ni o'zining dinini oshkorlaguchidir. Saf surasi 8-oyat degan oyatida bayon qilingandek bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Musoga kitobni, ya'ni Tavratni ato qildik. Kitobni Isroil avlodiga yetakchi qildik. Ularga mendan g'ayrini hami, ya'ni parvardigor qilib olmanglar dedik. Biz Nuh bilan birga kemaga tushirganlarning avlodlari, ajdodlarni g'arq bo'lib ketishdan qutqizdik. Allohning ne'matiga shukr qilinglar. Bu Nuh haqiqatan shukr qiluvchi banda edi. Sura Isra 2-3-oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning qissasi va uningdan Tavratning berilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yuqorida o'zining bandasi Muhammad alayhissalomni Makkadan Aqsa masjidiga elib kelganligini bayon qildi. Uning orqasida bandasi payg'ambari va o'zi Alloh taolo ko'plagan o'rinlarda Musa alayhissalom bilan Muhammad alayhissalomning qissasini va Tavrat bilan Qur'onning bayonini bir yerda keltirdi. Shu Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni Makkadan Aqsa masjidiga elib kelgan voqealikni bayon qilib bo'lgandan keyin mundaq dedi. Musoga kitobni, ya'ni Tavratni ato qildik. Kitobni Isroil avlodiga yetakchi qildik. Ularga mendan g'ayrini hami, qilib tushirishimizdagi maqsad ularning mendan boshqani o'ziga yordamchi va iloh qilib olmasligi uchundir. Chunki Alloh taolo avatgan barliq payg'ambarlarga shirki yo'q, yolg'iz zot bo'lgan o'ziga ibodat qilish vazifasini topshirdi. Biz Nuh bilan birga kema tushirganlarning avlodlari, ajdodlarni g'arq bo'lib ketishdan qutqizdik. Allohning ne'matiga shukr qilinglar. Nuh haqiqatan ko'p shukr qiluvchi edi. Banda edi. Alloh taolo bu oyatda o'zining ularga ato qilgan ne'matini eslatib bunda deydi. Suv cho'ktirib o'tishdan qo'rqitib Nuh bilan birga kemaga
Nuh bilan birga kemiga tushirganlarning avlodlari, sizlarmi otanglardek shukr qilinglar va mening sizlarga Muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib avatib berishi bilan bergan ne'matimni eslanglar. İmam Ahmed Enes ibn Malik radıyallahu anhudan payg'ambar alayhissalomdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shubhisizki Alloh taolo tomoq yeb yoki suv ichib bo'lib o'ziga, ya'ni Alloh taolo va hamda aytgan bandadan rozi bo'ladi. Bu hadisni Imom Muslim va Tirmiziy, Nasaiy qatorliqlar shundoq rivoyat qildi. Malik Zayd ibn Aslamning Alloh taologa tomoq yeb yoki suv ichib bo'lib o'ziga, ya'ni Alloh taologa hamda aytgan bandalaridan rozi bo'ladi. Bu hadisni Imom Muslim va Tirmiziy va Nasaiy qatorliqlar shundoq rivoyat qildi. Malik Zayd ibn Aslamning Alloh taologa har vaqtda hamda aytib turdi deganligini rivoyat qildi. Malik Zayd ibn Aslamning Alloh taologa har vaqtda hamda aytib turdi deganligini rivoyat qildi. İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kunida men odam bolasining kattasidirman. Bu bir uzun hadis bo'lib, hadisning oxirida mundaq deb keldi. Ondan kishilar Nuhning qishig'iga kelib, "Ey Nuh, sen yer yuziga avatilgan payg'ambarlarning tunjisidirsan. Seni Alloh taolo ko'p shukr qiluvchi banda deb atadi. Shundoq bo'lgan ekan, sen Parvardigoringdan bizga shafaat so'rab bersang" deydi. Bismillahirrohmanirrohim. İsrail avlodiga kitobda, ya'ni Tavratda, Falastin zaminida cho'qim 2 qatim buzg'unchilik qilishlar va zulm qilish bilan, Alloh cheklagan ishlarni qilish bilan to'lim haddinglardan eshib ketishlar deb vahiy qildik. Birinchi qatimli buzg'unchilikning jazosi va va'da qilgan vaqt kelganda sizlarni jazolash uchun sizlarga kuchli bandalarimizni avatdik. Ular sizlarni o'ldirish, bilan-talan qilish uchun uylarni oqtirdi. Sizlarga dushmanni musallat qilish cho'qim ishga oshirgan va'da edi. Ondan, ya'ni tavba qilganlardan keyin sizlarning ulardan ustunliklarini esliga keltirdik. Ya'ni dushmanlarni halok qildik. Sizlarni uning ustidan g'olib qildik. Sizlarga nurg'un mol va avlodlar ato qildik. Saninglarni ko'p qildik. Ey Isroil avlodi, agar yaxshilik qilsanglar, yaxshiliklar o'zinglar uchundir. Ya'ni yomonlik qilsanglarmi, yomonliklar o'zinglar uchundir. Ikkinchi qatimli buzg'unchilik jazosining va'da qilingan vaqt kelganda Baytul Muqaddasga dastlabki qatimda kirib uni xarob qilish uchun ishg'ol qilganligi, ya'ni vayron qilish uchun ularni biz avatdik. Agar tavba qilsanglar, Parvardigoringlar sizlarga rahim qilishi muhaqqaq yaqindir. Agar sizlar qaysanglar, ya'ni qayta buzg'unchilik qilsanglar, biz qaytamiz, ya'ni biz sizlarni qayta jazolaymiz. Jahannamni kofirlar uchun zindon qildik. Sura Isro 4, 5, 6, 7, 8 oyat to'g'risida. Tavratda Yahudiylarning 2 qatim buzg'unchilik ilib borganligining bayon qilinganligi to'g'risida. Alloh taolo o'zining Isroil avlodiga tushirgan kitobida ularning zaminda 2 qatim buzg'unchilik ilib borganligini, kishilarga cho'ngchilik va haqsizlik qilganligini, ularga xabar berganligi va bildirilganligi bayon qildi.
Yahudiylarning birinchi qitimliq buzg'unchilik ilib berishi va ularga berilgan jazo to'g'risida. Birinchi qitimliq buzg'unchilikning jazosi va'da qilingan vaqt kelganda sizlarni jazolash uchun sizlarga kuchlik bandalarimizni avatdiq. Ular sizlarni o'ldirish, bulang-talang qilish uchun uylarni aqtirdi. Sizlarga dushmanni musallat qilish cho'qim ashadigan va va'da edi. Ya'ni biz sizlarga bandalarimizdan kuchlik va tayyorliqi to'liq askarlarni avatdiq. Ular sizlarning shaharlaringizga ega bo'ldi, uylaringlarni aqtirdi va va'da berib kelishda hech kishidan qo'rqmaydigan holatga keldi. Bu cho'qim ish oshadigan va'da edi. Salaf va xalaflardan bo'lgan tafsirshunos olimlar Yahudiylarga avatilgan bu askarlarning kim ekanligini to'g'risida ixtilof qilishib qoldi. Hamda bu vaqtda Yahudiylardan nurg'unlagan askarlar keldi. Men bu asarlarni bayon qilish bilan tafsirni uzatishni loyiq ko'rmadim. Chunki bu asarning ba'zilari Yahudiylarning dinsizlik tarafidan to'qilgan. Uning ba'zilari to'g'ri bo'lishi mumkin. Lekin biz ularning asarlaridan behojatmiz. Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Alloh taolo Qur'onni bayon qilib bergan qissalar bizni Qur'ondan boshqa kitoblarda kelgan qissalardan behojat qiladi. Alloh taolo va uning payg'ambari bizni Yahudiylarga hojatlik qilib qo'ymadi. Alloh taolo Yahudiylarga askarlarni avatganligini ular haqida qissa bayon qilib keltirdi. Ya'ni ular zaminda buzg'unchilik qilganda va haddidan oshgan Alloh taolo ularning to'liq jazosini berish uchun ularning dushmanlarini hukmron qilib qo'ydi. Shuning bilan ular Yahudiylarning ishidan qirg'inchilik olib bordi. Uylarini aqtirdi, ularni xorladi va azdi. Parvardigor Yahudilarga buzg'unchilik qilguvchi emasdir. Chunki Yahudiylarning o'zlarini haddidan oshdi, payg'ambarlar va olimlarni nurg'unlagan odamlarni o'ldirib etdi. Ibn Jarir Yahya ibn Saidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Said ibn Musayyibning Babilning podshohi Buxtin-Nasr Shamga kelib, Aqsa masjidini vayron qildi va yahudlarni o'ldirdi. Ondan Damashqqa keldi va u Damashqda Axlat chavarning ichida bulduqlab chiqayotgan qonni ko'rib Yahudiylardan bu nima qon deb so'radi. Yahudiylar biz bilmaymiz, ota-bobolarimizni tortib shunday ekan deb javob berdi. Qachonki qonning ustiga axlat to'ksa, to'kilgan axlatning ustidan yana qon ko'rinib turibdi. Rivoyatlar kelishicha bu Yahudiylarning podshohi tomonidan o'ldirilgan Yahya alayhissalomning qinidir. Buxtin-Nasr shu qon uchun Yahudiylar va boshqalardan bo'lib 70 ming odamni o'ldirib etdi. Shuning bilan qonning chiqishi to'xtadi deganligini angladim. Bu Said ibn Musayyibdan qilingan rivoyatdir hamda bu vaqtda kelgan mashhur rivoyatdir. Buxtin-Nasr Yahudiylarning hurmatliklarini va olimlarini o'ldirib etdi. Hatto Tavratni yodga olgan bir kishini qolmadi. Ulardan nurg'un odamlarni asir oldi. Asir ilinganlarning ichida payg'ambarlarning bolalari bor edi. Bulardan boshqa bayoni to'limi uzun nurg'unlagan ishlar va voqealiklar yuz berdi. Agar biz to'g'ri yoki to'g'riga yaqin rivoyatlarni topsak, uni kitobga yozamiz va bayon qilamiz. Alloh taolo to'g'risini bilguchidir. Isroil avlodi, agar yaxshilik qilsanglar, yaxshiliqinglar o'zinglar uchundir. Yomonlik qilsanglar, yomonliqinglar o'zinglar uchundir. Alloh taolo bu vaqtda bunday dedi: Kimki yaxshi ish qiladigan foydasi o'zigadir va yomon ish qiladigan zararimi o'zigadir. Fussilat surasi 46-oyatning bir qismi. Ularning ikkinchi qitimliq buzg'unchiligi to'g'risida. Ikkinchi qitimliq buzg'unchilik jazosining va'da qilingan vaqti kelganda dushmanlarning xor qilishi bilan o'zinglar qayg'uning alomatlari ko'rilishi uchun ularning Baytul Muqaddasga qitimda kirganligini ko'zda
ularning Baytul Muqaddasga dastlabki qitimda kirganda kirib, uni xarob qilish uchun ishg'ol qilganlikni yerni vayron qilish uchun ularni biz avatdiq. Ya'ni sizlar ikkinchi qitimda buzg'unchilik qilganda sizlarni xorlash va ezish uchun Aqsa masjidiga dastlabki qitimda kirgandek kirish g'alaba qilib qo'lga olgan yerlarni vayron qilib va xarob qilish uchun dushmanlaringlar keldi. Agar tavba qilsanglar, Parvardigoringlarning sizlarga rahim qilishi muhaqqaq yaqindir. Ya'ni agar sizlar tavba qilsanglar, Alloh taolo ularni sizlardan qaytarib o'tadi. Agar sizlar qaytsanglar, ya'ni qayta buzg'unchilik qilsanglar, biz qaytamiz. Ya'ni biz sizlarni qayta jazolaymiz. Ya'ni sizlar qachon buzg'unchilik qilishga qaytsanglar, biz sizlarni dunyoni jazolashga qaytamiz. Ya'ni dunyoda jazolashga qaytamiz. Buningdan sirt biz sizlar uchun oxiratda azobni saqlab qo'yamiz. Shuna Alloh taolo mundaq dedi: Jahannamni kofirlar uchun zindon qildik. Qatada Bani Isroil buzg'unchilik qilishga qaytgan edi. Alloh taolo ularga Muhammad alayhissalom va uning sahobalarini hukmron qilib qo'ydi. Shuning bilan Yahudiylar ularga bo'ysunib, har holda jizya to'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu Qur'on haqiqatan eng to'g'ri yo'lga boshlaydi. Yaxshi ishlarni qiladigan mu'minlarga ularning cho'ng mukofotga erishganligi bilan xush xabar beradi. Ya'ni mu'minlarga xush xabar beradiki, oxiratga ishonmaydiganlarga qattiq azob tayyorladik. Sura Isra 9-10 oyat to'g'risida. Qur'onni madihiylash to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhisalomga tushirgan kitobni, Qur'onni madihilab mundaq dedi: Bu Qur'on haqiqatan eng to'g'ri yo'lga boshlaydi. Yaxshi ishlarni qiladigan mu'minlarga ularning qiyomat kuni cho'ng mukofotga erishganligi bilan xush xabar beradi. Ya'ni mu'minlarga xush xabar beradiki, oxiratga ishonmaydiganlarga qattiq azob tayyorladik. Ya'ni Qur'on oxiratga ishonmaydiganlarga ular uchun qiyomat kuni qattiq azob tayyorlaganligimizdan xush xabar beradi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Ularga qattiq azob bilan xush xabar bergin. İnşah suresi 24-oyat to'g'risida. 24-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. İnson o'ziga va balchaqalariga xayrlik duo qilgandek ochiqi kelganda badduo qiladi. İnson aldirangudir. Isra suresi 11-oyat to'g'risida. İnsanning aldirang'ich ekanligi va o'ziga badduo qilib qolganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda insonning aldirang'ich ekanligidan va uning ba'zi chaqlarda o'lim kelish, halok bo'lish, vayron bo'lish yoki la'nat aytishdek tilaklar bilan o'ziga yoki bol chaqinlariga va yoki mol mulkiga badduo qilganligidan xabar berdi. Agar Alloh taolo uning tilaklarini ijobat qilsa, albatta u halok bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Agar Alloh kishilar talab qilgan yomonlikni ishga oshirishga, ular talab qilgan yaxshilikni ishga oshirishga oldirgandek oldirsa edi, ularning ajli cho'qim yetgan bo'ladi. Ya'ni halok bo'ladi. Yunus surasi 11-oyatning bir qismi. Yuqorqi oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid va Qatada qatorliqlar shundaq dedi. İmam Muslim rivoyat qilgan hadisda mundaq keldi: Sizlar o'zingizlarga va mol-mulkingizlarga badduo qilmanglar. Agar duo Alloh taolaning duolarini ijobat qilgan vaqtiga to'g'ri kelib qolsa, Alloh taolo uni ijobat qiluvdi. Ya'ni duoda tilaganinglardek qiluvdi. İnsonni shundoq duolarni qilishga uning andisha qilishlari aldirang'ulikqa elib boradi. Shu Alloh taolo mundaq dedi: Inson aldirang'udir. Salman Farisi ve İbn Abbas radhiyallohu anhumlar bu yerda Adem alayhissalomning Alloh taolo uningga dastlab jon kirgizgan chaqda jon texi putiga berib bo'lguncha o'rnidan turmoqchi bo'lganligi to'g'risidagi qissasini bayon qiladi. Buning tafsiloti mundaq: Adem alayhissalom jonning puvlanishi uning bosh tarafidan bo'ldi. Jon uning dimiqiga kelganda u tushkurib alhamdulillah deydi. Alloh taolo: "Ey Adem, Parvardigoring sana rahmat qiladi" deydi. Jon uning ko'kriga kelganda u ko'zini ochadi. Jon uning a'zolariga va tanlariga manganda u tanlariga qarashqa va hayron
qilishga boshlab jon putiga kelib bo'lguncha o'rnidan turmoqchi bo'ldi. O'rnidan turolmay Parvardigorim tezroq bo'lib kecha kirishdan burun jonni kirgizib bo'lsang-chu dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Kecha bilan kunduzni kamoliy qudratimizni ko'rsatgan ikki alomat qildik. Kechining alomatini ko'tarib o'tdik. Parvardigoringning fazlini talab qilishinglar, ya'ni turmush lazimatliklarini tepish yo'lida sa'iy harakatda bo'lishinglar uchun kecha bilan kunduzning almashish orqali kunlarning, oylarning, yillarning sonini va hisobini bilishinglar uchun kunduzning alomatini yo'riqlik qildik. Diniy va dunyoviy ishlarning hammasini tafsiliy bayon qildik. Isro surasi 12-oyat to'g'risida. Kecha bilan kunduzning Alloh taolaning katta qudratini ko'rsatadigan alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bandalariga o'zining qudratini ko'rsatadigan katta alomatlari bilan ne'mat ato qiladi. Alloh taolaning kechada dam olish, kunduzda tirikchilik, hunar qilish, ishlash va safar qilish, kunlar, haftalar, oylar, yillarning sonini bilish, qarzlarni to'lash vaqtini, ibodatlarning vaqtini, ijara va undan boshqa ishlarning vaqtlarini bilish uchun kecha bilan kunduzni bir-biriga o'xshamaydigan qilib ayirishi shu alomatlardandir. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Parvardigoringlarning fazlini talab qilishinglar, ya'ni turmush lazimatliklarini tepish yo'lida sa'iy harakatda bo'lishinglar uchun kecha bilan kunduzning almashishi orqali kunlarning, oylarning, yillarning sonini va hisobini bilishinglar uchun kunduzning alomatini yo'riqlik qildik. Agar jahon o'xshash bir rang va o'xshash bir shaklda bo'lgan bo'lsa, bu ishlar to'nilmagan bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Aytib yaqinlarcha, agar Alloh kechini sizlar uchun qiyomat kunigacha uzun so'zadigan bo'lsa, Allohdan bo'lak qaysi iloh sizlarga yo'riqlik ilib kelalaydi? Sizlar anglamamsizlar. Degin. Aytib yaqinlarcha, agar Alloh kunduzni sizlar uchun qiyomat kunigacha so'zadigan bo'lsa, Allohdan bo'lak qaysi iloh sizlarga orom ilishinglar uchun kechini ilib kelalaydi? Sizlar ko'rmamsizlar. Degin. Sizlarni kechida orom olsun, kunduzda hayotlik yo'lida harakatlanib, Allohning fazlini talab qilsin va Allohning ne'matlariga shukr qilsin deb sizlar uchun kecha bilan kunduzni yaratish Allohning rahmatidandir. Qasas surasi 71, 72, 73-oyatlar. Osmonda burishlarni, yenib turadigan chiroqni, ya'ni kunni va nurliq oyni yaratgan Allohning barakati buyukdir. Alloh o'zining qudratini eslamoqchi bo'lganlar yoki o'zining ne'matiga shukr qilmoqchi bo'lganlar uchun kecha bilan kunduzni almashtiradigan qilib berdi. Furqon surasi 61-62-oyatlar. Kecha kunduzning o'zgarib turishi Allohning boshqarishidir. Tushunmamsizlar? Mo'minun surasi 80-oyatning bir qismi. Allah osmonlarni va zaminni haq asosida yaratdi. Allah kechini kunduzga kirgizdi va kunduzni kechaga kirgizdi. Allah kun bilan oyni bandalarning manfaatiga bo'ysundirib berdi. Ularning har biri muayyan vaqtgacha, ya'ni qiyomatgacha o'z o'qida sayr qiladi. Bilinglarki, ya'ni Allah o'z ishida g'olibdir. Bandalarining gunohlarini to'liq mag'firat qilguchidir. Zumar surasi 5-oyat. Allah subhini qarong'idan yerib chiqarg'uchi, ya'ni tongni yo'ritquchidir. Allah kechini sizlar uchun istirohat qilib yaratdi. Sizlarning vaqt hisoblashinglar uchun quyosh bilan oyni yaratdi. An'am surasi 96-oyat. Ularga Allohning qudratini ko'rsatadigan bir alomat kechidan iboratki, uningdan kunduzni ayirib ya'ni kunduzning nurini yo'q qilib o'tamiz. Ular nagahon qorong'u qoladi. Kun belgilangan joyga sayr qiladi. Bu g'olib hamman bilguchi Allohning oldin ola belgilagan ishidir. Yasin surasi 37-38-oyatlar. Ya'ni Alloh taolo kechining tutilishi uchun bir alomatni qildi. U jahonning qorong'ulashishi va oyning oshkora bo'lib chiqishidir. Kunduz uchun tonildigan bir alomatni qildi. U jahonni yo'riqlikning qoplashi va kunning chiqishidir.
alloh taolo qaysisining oy va qaysisining kun ekanligini bilsin deb oy bilan kunning nurini farqli qildi. alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: alloh quyoshni nur chochquchi va oyni nurli qilib yaratdi. Yillarning sonini va vaqtlarning hisobini bilishinglar uchun oyga manzillarni, ya'ni burchlarni tayin qildi. alloh ularni bekor yaratgani yo'q, balki buyuk hikmat va zo'r foydalar uchun yaratdi. alloh oyatlarini, qudratini, ilahiyni bildigan va uning hikmatini fikr qildigan qavm uchun tafsiliy bayon qiladi. Kecha bilan kunduzning navbatlashib turishida alloh osmonda va zaminda yaratgan shaylarda allohdan qo'rqadigan qavm uchun haqiqatan allohning borligini va birligini ko'rsatadigan nurg'un alomatlar bor. Yunus surasi 5-6 oyatlar. Ey Muhammad, sendan yangi chiqqan oy, ya'ni oyning kichik chiqib cho'ng'iydiganligi, ondan kichiklaydiganligi to'g'riliq so'rashidi. Ularga aytganki, u kishilarning tirikchilik, savdo setiq, muomala, ro'za tutish, eg'iz ichish qatorliq ishlarning va hajning vaqtlarini hisoblash uchundir. Baqara surasi 189-oyatning bir qismi. Kechining alomatini ko'tarib o'tdik. Parvardigoringning fazlini talab qilishinglar, ya'ni turmush lazimatliklarini tepish yo'lida sa'iy harakatda bo'lishinglar uchun kecha bilan kunduzning almashishi orqali kunlarning, oylarning, yillarning sonini va hisobini bilishinglar uchun kunduzning alomatini yo'riqlik qildik. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jurayj, Abdullah ibn Kesirning kecha bilan kunduzning alomati bo'lsa, kechaning qorong'uligi va kunduzning yo'rishidir deganligini rivoyat qildi. Ibn Jurayj Mujohidning kunduzning, oy kechaning alomatidir. alloh taoloning kechaning alomatini ko'tarib o'tdik degan oyatining ma'nosi oydagi qorong'ulikni ko'tarib o'tdik deganlikdir. Aslida alloh taolo oyni qorong'uroq qilib yaratgan deganlikni rivoyat qiladi. Kecha bilan kunduzni kamoliy qudratimizni ko'rsatgan ikki alomat qildik. Ibn Abu Najih bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning yana kecha bilan kunduzni qildi, alloh taolo u ikkisini shundoq yaratdi deganligini rivoyat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Har bir insonning amalini uning bo'yniga esib qo'ymiz. Ya'ni insonning qilgan har qanday amali xuddi bo'yinchoq bo'yindan ayrilmagandek uningdan hargiz ayrilolmaydi. Shuningga yarasha jazo beriladi. Qiyomat kuni uning nami amalini ko'rsatamiz. U uni ochiq ko'radi. Uningga nami amalingni o'qigan, bugun o'zingga, ya'ni bu qilmishlaringga o'zing guvoh bo'lishing kifoya deyiladi. Sura Isra 13-14-oyat to'g'risida. Har bir inson bilan uning qilmishlari yozilgan daftarning birga bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo vaqtlarni va insonning shu vaqtlarda qilgan ishlarini bayon qilib bo'lgandan keyin mundoq dedi: Har bir insonning amalini uning bo'yniga esib qo'yamiz. Ya'ni insonning qilgan har qanday amali xuddi bo'yinchoq bo'yindan ayrilmagandek uningdan hargiz ayrilmaydi. Shuningga yarasha jazo beriladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Mujohid va boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi: Har bir insonning qilgan yaxshi va yomon ishlarini uning bo'yniga esib qo'yamiz va shuning qarta mukofot yoki jazo beramiz. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Kimki zarrachilik yaxshi ish qiladi ekan, uning mukofotini ko'rdi. Kimki zarrachilik yomon ish qiladi ekan, uning jazosini tortadi. Sura Zalzala 7-8-oyatlar. İnsanın o'ng tarafida va so'l tarafida o'ltirib xotirlaydigan ikki farishta bor. İnsanning so'z harakatini xotirlanayotgan vaqtda u qandoq bir so'zni qilmasin, uning oldida hamon farishta hozir bo'lib kuzatib turadi. Qaf surasi 17-18-oyatlar. Halbuki sizlarning ustinglarda sizlarni kuzatib turuvchi farishtalar bor. Ular Allohning dargohida hurmatli farishtalar bo'lib, sizlarning so'zinglarni va amalinglarni yezib turadi. Ular qilmishlaringlarni bilib turadi. Mu'minlar shak shubhasiz jannatda bo'ladi. Kafirlar shak shubhasiz do'zaxda bo'ladi. Infitor surasi 10-oyatdan 14-oyatgacha. Sizlar faqat qilmishinglarning jazosini tortisizlar. Tahrim surasi 7-oyatning bir qismi. Ya'ni insonning qilgan ishlari mayli oz yoki ko'p bo'lsin, kecha, kunduz, etigan, oqshom yezilib, uning uchun saqlab qo'yiladi.
Qiyomat kuni uning nomi amalini ko'rsatamiz. U uni ochiq ko'rdi. Ya'ni uning barliq ishlarini qiyomat kuni u baxtli bo'lsa o'ng tarafidan, baxtsiz bo'lsa so'l tarafidan beriladigan bir daftarga to'plab qo'yamiz. Daftar ochiq bo'lib, u va boshqalar daftarni o'qiydi. Daftarda uning kichik vaqtidan boshlab hayotining oxirigacha qilgan hamma ishlari yozilgan. Alloh taolo qiyomat kuni insonlarga qilgan ishlarining hammasidan xabar beradiganligi to'g'risida mundoq dedi. Bu kunda insonga cho'ng bo'lsin, kichik bo'lsin, yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin, ilgari oxir qilgan amallari uqtiriladi. Balki inson o'ziga, ya'ni qilgan yomon ishlariga o'zi guvohdir. U o'zini aqli uchun qancha o'zri aytgan taqdirdami o'zrisi qabul qilinmaydi. Qiyomat surasi 13, 14, 15-oyatlar. Uningga nomi amalingni o'qigan bugun o'zingga, ya'ni bu qilmishlaringga o'zing guvoh bo'lishing kifoya deyiladi. Ya'ni sen o'zingga zulm qilmaydiganligini, faqat qilgan ishlaringdan boshqasining yozilmaydiganligini obdan bilsan. Chunki sen o'zing qilgan hamma qilmishlaringni esilding. Bir kishi o'zi qilgan qilmishlaridan birarsinimi unutib qolmaydi. Savodliq bo'lsin va savotsiz bo'lsin, hamma kishi ishlari xotirlangan daftarni o'qiy oladi va o'qiydi. Har bir insonning amalini uning bo'yniga esib qo'yamiz. Ya'ni insonning qilgan har qanday amali xuddi bo'yinchoq bo'yindan ayrilmagandek, uningdan hargiz ayrilmaydi. Shuning yarasha jazo beriladi. Ya'ni Alloh taolo insonning qilgan ishlarini uning bo'yniga esib qo'ydiganligini dedi. Chunki bo'yin degan insonning a'zolarining ichida o'xshi yo'q bir a'zodir. Kimki bir narsani bo'yniga olsa, uningdan qutula olmaydi. Qiyomat kuni uning nomi amalini ko'rsatamiz. U uni ochiq ko'rdi. Muammar Hasan Basriyning insonning o'ng tarafidan va so'l tarafida o'ltirib xotirlaydigan ikki farishta bor degan oyatni o'qib, Qaf surasi 17-oyat. Bu oyatning ma'nosi haqida: "Ey inson, men sening daftaringni ochdim. Sana hurmatli ikki farishta, biri o'ng tarafingga, yana biri so'l tarafingga vakil qilindi. O'ng tarafingdagi farishta qilgan yaxshi ishlaringni yozadi. So'l tarafingdagi farishta qilgan yomon ishlaringni yozadi. Sana o'lim kelib bo'lguncha xohlaganingni qil. Qilmishlaringni azaytqin yoki ko'paytgin. Sen o'lgan chaqda daftaringni yig'ib, bo'yningga esib, qabrangda sen bilan birga qilaman. Qiyomat bo'lib qabrangdan chiqqan chaqda daftaringni ko'rsataman. Sen uni ochiq ko'rasan" deganlik bo'ladi. Alloh taolaning uningga nomi amalingni o'qigan bugun o'zingga, ya'ni bu qilmishlaringga o'zing guvoh bo'lishing kifoya deyildi. degan oyatning ma'nosi bo'lsa, Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, ey inson, Alloh taolo o'zingni guvohchi qilib, haqiqatan odillik qildi deganlikni rivoyat qildi. Alloh taolo Hasan Basriyga rahmat qilsin. Kimki Bismillahirrohmanirrohim. Kimki hidoyat topadigan, hidoyat topganlikning foydasi uning o'zi uchundir. Kimki ozadigan, ozg'onlikning ziyni uning o'zi uchundir. Bir odam yana bir odamning gunohini ustiga olmaydi. Payg'ambar avatmay turib hech odamni jazolaganimiz yo'q. Sura Isro 15-oyat to'g'risida. Biri yana birining gunohini ustiga ololmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo kimki hidoyat topsa, haqqa ergashsa va payg'ambarning ish izlariga ergashib mangsa, buning yaxshi oqibati o'zi uchundir. Kimki haq va to'g'ri yo'ldan eg'ib ketsa, o'ziga jinoyat yuklab olgan bo'ladi va buning yomon oqibati o'zi uchundir deb bayon qilib bo'lib, yana mundoq dedi: Bir odam yana bir odamning gunohini ustiga olmaydi. Biri yana birining gunohini o'z ustiga ilib ko'tarmaydi. Javobgarlik jinoyatchiga xosdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Gunohi og'ir bir odam boshqa birovni va o'z gunohini ustiga ilishga chaqirsa, u yaqin tuqqani bo'lgan taqdirdami, uning gunohidan ozroq narsani ustiga ilib olmaydi. Fatir surasi 18-oyatning bir qismi. Bu oyat bilan tövendagi oyatlarning orasida hech qanday qarama-qarshilik yo'qdir. Ular o'zlarining yuklarini va uningga qo'shib
başqa yüklərini, yəni özlərinin günahlarını və azdırğanlıqlarının günahlarını üstüge alıdı. Ənkəbut surəsi 13-cü ayətin bir qismi. Ular qiyomat kuni o'zlarining gunohlariga to'liq javobgar bo'lishlari va o'zlari tarafidan bilmasdan ozdirganlarning bir qism gunohlariga o'zlari javobgar bo'lishlari uchun yuqorqi bo'xton so'zlarni qildi. Nahl surasi 25-ci ayətin bir qismi. Çünki yaman yollarga chaqiruvchilar o'zlarining gunohini va o'zlari ozdirib etgan kishilarning gunohlarini ularning ezib ketishiga sababchi bo'lganligi uchun o'z ustiga oladi. Lekin bunda qilish bilan ezib ketguchilarga ezib ketganligi uchun berishga tegishli bo'lgan gunohlari kemayib ketmaydi. Mana bu Alloh taolaning bandalariga odillik va rahmat qilishidir. Payg'ambar avatilmay turib hech bir odamning azoblanmaydiganligi to'g'risida. Payg'ambar avatmay turib hech odamni jazolaganimiz yo'q. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda o'zining odilligidan hech kishini uningga payg'ambarni avatish orqali pokit turg'izmay turib azoblamaydiganligini bayon qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Do'zax g'azabdan parchalanib ketishga tas qiladi. Do'zaxga har qachon bir to'p odam tashlaganda do'zax muakkal farishtalar ulardan sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelmaganmidi deb so'raydi. Ular undaq emas, bizga haqiqatan ogohlantiruvchi kelgan. Biz uni inkor qildik hamda biz Alloh hech odamga vahiydan biror narsa nozil qilgan yo'q. Sizlar faqat cho'nqur ozg'unlikda dedik, deydi. Mulk surasi 8-9 oyatlar. Kafirlar jahannamga top-top bo'lib haydaladi. Ular jahannamga yetib kelganda jahannamning darvozalari ochiladi. Jahannamni boshqaruvchi farishtalar ularga aranglardan sizlarga Parvardigoringlarning oyatlarini sizlarga o'qib beradigan, bugungi uchrashishning borligidan ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmaganmi deydi. Ular shundoq, payg'ambarlar kelgan, bizni ogohlantirgan, lekin azobga duchor bo'lish hukmi kufri va qilmishlari tufaylidan kafirlarga tegishli bo'ldi deydi. Zumar surasi 71-ci oyat. Ular do'zaxda Parvardigorimiz bizni chiqarib etsang, dunyoga vaqtda qilgan amallarimizdan boshqa amallarni qilsak deb yolvorib to'laydi. Alloh aytadi: Sizlarga umringlarni uzun qilib, vaz-nasihat oldigan odam va vaz-nasihat olg'udak vaqt bermadimmi? Sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar keldi-ku, endi azobni tetanglar. Zolimlarga hech qanday yordam beruvchi yo'q. Fatir surasi 37-ci oyat. Bu oyatlardan boshqa Alloh taolaning hech odamni uningga payg'ambar avatmay turib do'zaxga kirgizmaydiganligini ifodalab beradigan yana nurg'un oyatlar bor. O'lib ketgan kichik bolalarning hukmi to'g'risida. Kafirlarning o'lib ketgan kichik bolalarining hukmining qanday bo'lganligi ilgirki va hozirgi olimlar ixtilof qilishib qolgan masalalardir. Shuningdek, elishib qolganlarning, g'aslarning, qiyinlikdan aqldan ketib qolgan kishilarning va payg'ambar da'vati yetmagan orliqda o'lib ketgan kishining hukmining qanday bo'lganligi mo o'xshashli ixtiloflashib qilingan masalalardandir. Bular haqida nurg'un hadislar keldi. Men bularni Alloh taolaning yordami va utuqlik berishi bilan bir-birlab bayon qilaman. Birinchi hadis. İmam Ahmad Asvad ibn Sariyadin payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Hech narsa anglamaydigan gaz, aqli o'shi joyida emas odam, qira odam va da'vat yetmagan orliq o'lib ketgan kishidan iborat qiyomat kuni o'zlarini oqlab pokit keltiradigan 4 turli kishi bor. Gaz, Parvardigorim, islom haqiqatan keldi, lekin men uningdan hech narsani anglayolmadim deydi. Aqli o'shi joyida emas kishi Parvardigorim, islom haqiqatan keldi, ammo kichik bolalardek menga aqli o'shim joyida emasligidan tiziklarni itishatdi deydi. Qiri kishi Parvardigorim, islom haqiqatan keldi, lekin men hech narsani tushunolmaydim deydi. Orliqda o'lib qolgan kishi Parvardigorim, menga sening tarafingdan hech payg'ambar kelmadi deydi. Ondan Allah Taala ularning Alloh taologa bo'ysunish uchun va'dalar ilib oladi.
Ondan Alloh taolo ularni o'tga kirgizinglar deb farishtalarni avatidi. Allohning nomi bilan qasamki, agar ular o'tga kirsa, albatta o't ularga salqin va xotirjamlik beradigan bo'lib berdi. Qatadama bu hadisni Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan shunday rivoyat qildi. Lekin Abu Hurayra hadisning oxirini mundaq rivoyat qildi. Kimki o'tga kirsa, o't uningga salqin va xotirjamlik beradigan bo'lib berdi. Kimki uning kirmasa, uningga so'rab kirgiziladi. İshaq ibn Rahiya bu hadisni Muaz ibn Hishamdan shunday rivoyat qildi. Ibn Jarir bu hadisni Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan shunday rivoyat qildi. Ondan Abu Hurayra xohlasanlar Alloh taolaning payg'ambar avatmay turib hech odam jazolig'imiz yo'q degan oyatini o'qinglar dedi. Muammar bu hadisni Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan. Ikkinchi hadis Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Xuddi har qanday hayvon bolasi yangi tug'ilganda a'zolari sog' salomat, ayibsiz tug'ilgandek, har qanday bola boshqa bir ong bo'lmagan haq dinni tunish tabiati bilan tug'ilgan bo'ladi. Ota-onasi u bolani ya Yahudi, ya Xristian va yoki majusi o'tparast qiladi. Yan bir rivoyatda sahobalar: "Ey Alloh taolaning payg'ambari, balog'at yetmay turib o'lib ketgan kichik bolalarning hukmi qanday bo'ladi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Alloh taolo ularning cho'ng bo'lsa, nima ishlarni qilganligini bilguchidir" deb javob berdi. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Musulmonlarning kichik bolalari jannatda bo'ladi. Ularga Ibrohim alayhissalom kepil bo'ladi. Imom Muslim Iyaz ibn Hammaddan payg'ambar alayhissalomning hadis quddusida mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo mundaq dedi: "Men bandalarimni haq tarafdori qilib yaratdim. Yana bir rivoyatda musulmon qilib yaratdim" deb keldi. Uchinchi hadis Abu Rija Ataridin Abu Samara radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom barliq bolalar islomni tunish tabiati bilan tug'iladi degan edi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, mushriklarning bola chaqalari-chi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Mushriklarning bola chaqalari shundoq tug'iladi" dedi. Tabrani Samara radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz payg'ambar alayhissalomdan mushriklarning bola chaqalari to'g'riliq savol so'radik. Payg'ambar alayhissalom ularning jannatdagi kishilarning xizmatchilari bo'ladi dedi. 4-hadis Imom Ahmad Muaviyaning qizi Hasnadan uning tog'asining mundaq deganligini rivoyat qildi. "Men ey Allohning payg'ambari, kim jannatda bo'ladi?" dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Payg'ambar, shahid, kichik bola va terib ko'mitilgan qizlar jannatda bo'ladi" dedi. Bu masala to'g'risida gap qilishning yaxshi emasligi to'g'risida. Bu masala gap qilish to'g'ri dalil faktlarga ehtiyojli bo'lg'achqa, ba'zi kishilar bu masala haqida Qur'on yoki hadisdan hech qanday fakt yo'q gap qilib qo'yishi mumkin. Shunga ko'p qism olimlar muhim bu masalada gap qilishni yaxshi emas deb qaraydi. Bunda qaraydiganlar bo'lsa Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Qasim ibn Muhammad ibn Hanafiya va boshqa olimlardir. Ibn Habban Jarir ibn Hazimdan Abu Rija Ataridining "Men Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning munbarda turib, payg'ambar alayhissalom bu ummatning ishi kichik bolalar va qazo qadarlar haqida so'z qilmaslar, bir-biriga yaqin bo'ladi. Ya'ni oraliqida ixtilof bo'lmaydi degan edi. Deganligini anglaganligini rivoyat qildi. Ibn Habban ular kichik bolalar bo'lsa, mushriklarning kichik bolalaridir dedi. Abu Bakr bu hadisni Jarir ibn Hazimdan shunday rivoyat qildi. Bir turkum olimlar Abu Rijadin Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning shunday deganligini rivoyat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Biror shahar aholisini halok qilmoqchi bo'lsak, uningdagi davlatman odamlarni bizga itoat qilishga buyuramiz. Ular itoat qilmay, pisqib-pasat qiladi-da, ularga azobimiz tegishli bo'ladi. Shuning bilan ularni qo'rqinchli ravishda halok qilamiz. Sura Isra 16-oyat to'g'risida. Tafsirshunoslar bu oyatning ma'nosi haqida ixtilof qilishib qoldi. Ba'zilar bu oyatning ma'nosi haqida biz uningdagi davlatman odamlarni qadarda shundoq fitna-fasod qilishga buyuramiz deganlikdir.
Chunki Alloh taolo fitna fasodlarni qil deb buyruq bermaydi dedi. Ba'zilar bu oyatning ma'nosi haqida Alloh taolo ularni fitna fasodlarni qilishga o'rgatib qo'ydi-da, shuning bilan ular azobga tegishli bo'ladi dedi. Ibn Jarir Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi biz ularni yaxshi ishlarni qilishga buyuramiz, ondan ular fitna fasodlarni qiladi-da, jazoga tegishli bo'ladi deganligini rivoyat qildi. Said ibn Jubayrmo bu oyatning ma'nosi haqida shunday dedi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi biz u shaharga uning askarlarini hukmron qilib qo'ydik. Ular shaharlarda yomon ishlarni qildi. Ular shu ishlarni qilgan hamon Alloh taolo ularni azob bilan halok qiladi deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Hili mikr ishiltishlari uchun Makkada Qurayshning cho'nglarini bosh gunohkor qilganimizdek, har bir shaharning cho'nglarini bosh gunohkor qildik. Ularning ishlatgan hili mikri o'zlariga yonadi. Ya'ni ular shu hili mikrlarning vaboli qoladi. Ular buni sezmaydi. An'am surasi 123-oyat. Yuqoridagi oyatning ma'nosi haqida Abu Aliya, Mujahid va Rabi' ibn Anas qatorliqlarmo shunday dedi. Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhumaning u oyatning ma'nosi biz yomon ish qilganlarning sonini avutdiq deganligini rivoyat qildi. U oyatning ma'nosi haqida Ikrama, Hasan, Zakhok, Qatada va Zuhrilarmo shunday dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Nuhdan keyin payg'ambarlarini inkor qilgan nurg'un ummatlarni halok qildik. Parvardigoring bandalarining gunohlarini to'liq bilib turishda, ko'rib turishda yetarlikdir. Sura Isra 17-oyat to'g'risida. Qurayshlar uchun qilingan tahdid to'g'risida. Alloh taolo o'zining Nuh alayhisalomdan keyin payg'ambarlarni inkor qilgan nurg'unlagan qavmlarni halok qilganligini bayon qilish orqali payg'ambar Muhammad alayhisalomni inkor qilgan Quraysh kofirlariga tahdid soldi. Bu oyat Adam alayhisalom bilan Nuh alayhisalomning oraliqidagi ummatlarning hammasining islomda ekanligini ko'rsatdi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bu vaqtda mundaq dedi. Adam alayhisalom bilan Nuh alayhisalomning oraliqidagi 10 asrda kishilarning hammasi islom dinida edi. Oyatning ma'nosi: ey payg'ambarni inkor qiluvchilar, sizlar Alloh taologa ilgirki payg'ambarlarni inkor qiluvchilardan hurmatli emas. Sizlar payg'ambarlarning eng eslini va maxluqotlarning eng hurmatligini inkor qildinglar. Shunga sizlar jazolanishga eng loyiq va eng haqliqdirsizlar. Parvardigoring bandalarining gunohlarini to'liq bilib turishda, ko'rib turishda yetarlikdir. Ya'ni Alloh taolo bandalarning qilgan yaxshi va yomon ishlarining hammasini bilguchidir. Alloh taologa ularning qilgan ishlaridan maxfiy bo'ldig'ini yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xohlaganini emas, bizning xohlaganimizni beramiz. Ondan uni oxiratda jahannam bilan jazolaymiz. Jahannamga u xorlangan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda kiradi. Kimki oxiratni ko'zlaydigan, u mu'min bo'lib, oxiratga loyiq amallarni qildigan, mundaq odamlarning qilgan amali Allohning dargohida qabul bo'ladi. Sura Isra 18-19-oyat to'g'risida. Dunyoni ko'zlagan kishining jazosi va oxiratni ko'zlagan kishining mukofoti to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda dunyo va dunyodagi noz-ne'matlarni ularni orzu qilgan va talab qilgan kishilarga keladi deb xabar berdi. Alloh taolo bulardan xohlagan kishiga xohlagan miqdorda beradi. Bu oyat mushu mazmunda kelgan. Boshqa oyatlarning ma'nosini dunyo va uningdagi ne'matlar Alloh taolo xohlagan kishiga va ulardan Alloh taoloning xohlagani keladi deb xoslashtirdi. Chunki Alloh taolo bu oyatda mundaq dedi. Biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xohlaganini emas, bizning xohlaganimizni beramiz. Ondan uni oxiratda jahannam bilan jazolaymiz. Jahannamga u xorlangan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda kiradi.
Ya'ni u yo'qolib ketadigan dunyoni mangu qoladigan oxiratdan a'lo bilib, o'zining yomon ish qilib qo'yganligi uchun ayblangan, Alloh taolaning rahmatidan yiroq qilingan va xorlangan holatda jahannamga kiradi. Kimki oxiratni ko'zlaydigan va mo'min bo'lib, oxiratga loyiq amallarni qiladigan, ya'ni kimki oxiratni va uningdagi nozik ne'matlarni ko'zlaydigan, savob va mukofot beradiganligiga chin dilidan ishonib turib, uni o'z yo'li bilan izlaydigan, uning yo'li payg'ambar alayhissalomga ergashish yo'lidir. Mundaq odamlarning qilgan amali Allohning dargohida qabul bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Bularning va ularning har ikkisiga Parvardigoringning ato qilganidan berimiz. Parvardigoringning ato qilgani hech odamdan man'iy qilinmaydi. Ularning ba'zisidan qandoq ustun qilganligimizga qarag'in. Oxirat darajalaridagi farq albatta texim cho'ngdir va ustunlik jihatdagi farq ziyoda cho'ngdir. Sura Isra 20-21 oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda dunyoni va oxiratni ko'zlaganlarning har ikkisiga Parvardigoring bergan narsadan beramiz deb xabar berdi. Parvardigor bo'lsa, xohlaganini qilguvchi, zulm qilmay hukm qilguvchi zotdir. Shunga har ikki guruhga u ikki guruh uchun haqliq bo'lgan baxtlik va baxtsizlikni berguchidir. Alloh taolaning hukmini hech kishi qaytara olmaydi. Alloh taolaning berganiga hech kishi aralasha olmaydi va uning xohlaganini hech kishi o'zgartirmaydi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Parvardigoringning ato qilgani hech odamdan man'iy qilinmaydi. Ya'ni hech kishi to'sib olmaydi va qaytarib o'tolmaydi. Qatoda bu oyatning ma'nosi Parvardigoringning bergan narsasi kam bo'lmaydi deganlikdir dedi. Ularning ba'zisidan qandoq ustun qilganligimizga qarag'in. Ya'ni dunyoda shundoq qilganligimizga qarag'in. Shunga ularning ichida boylarmi, faqirlarmi, boyliqda o'tirahallarmi, chiroyliqlarmi, satlarmi, chiroyda o'tirahallarmi, kichik o'lib ketadiganlarmi, qirg'icha yashab o'lib ketadiganlarmi, o'tira yoshda o'lib ketadiganlarmi bor. Oxirat darajalaridagi farq albatta texmi cho'ngdir va ustunlik jihatdagi farq ziyoda cho'ngdir. Ya'ni oxiratda ularning oraliqida bo'lgan farq ularning dunyoda bo'lgan farqidan to'limi cho'ngdir. Chunki ularning ichida jahannamning to'van qatorlarida, uning zanjir iskanjalarida bo'lganlarmi, jannatning eng ustun darajalarida, uning nozik ne'matlarida bo'lganlarmi bor. Jahannamga kirganlarning va jannatga kirganlarning orasidami o'zaro farq bor. Chunki jannatda 100 daraja bor bo'lib, har ikki darajaning orasida osmon zaminning orasida keladi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubhisizki, yuqori darajaning egallari bo'lgan kishilar o'zlaridan yuqori darajadagi kishilarni xuddi sizlar osmonning atrofidagi yulduzlarni ko'rganinglarda ko'rdi. Alloh taolo mundaq deydi: Oxirat darajalaridagi farq albatta texmi cho'ngdir va ustunlik jihatdagi farq ziyoda cho'ngdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohga boshqa ma'budni sherik qilmag'in. Undaq qilsang, Allohning dargohida ayblangan, Allohning yordamidan mahrum bo'lgan holda do'zaxda hamisha qolasan. Sura Isra 22 to'g'risida. Allohga boshqa ma'budni sherik qilmag'in. Alloh taologa sherik keltirmaslikka buyurilgan kishilar bo'lsa, balog'atga yetish, aql hushi joyida bo'lishdek shartlarga to'shib ibodatga buyurilgan kishilardir. Ya'ni ibodatga buyurilgan kishi, sen qilgan ibodatlaringda Parvardigoringga sherik keltirmagin. Undaq qilsang, Allohning dargohida ayblangan, Allohning yordamidan mahrum bo'lgan holda do'zaxda hamisha qolasan. Bundaq qilsang, Parvardigor sana yordam bermasdan, aksicha sen ibodat qilgan narsaga tashlab qo'ydi. U narsa sana ziyon va foyda yetkazishga ega emasdir. Chunki ziyon va foydaning egasi sheriki yo'q Alloh taolodir. Imom Ahmad Abdullah ibn Mas'uddan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi:
Kimki birər nərsəgə hacətmən olub qılıb, hacətinin rava bolışını kişilərdən ümid qılsa, onun hacəti rava bolmaydı. Kimki hacətinin rava bolışını faqat Allah Taala'dan ümid qılsa, Allah Taala onunğa bir hacətlikini ma'lum müddətdən keyin yoki tizli beradi. Bu hadisni Abu Davud və Tirmizi rivayet qılğan. Bismillahirrahmanirrahim. Parvardigarım faqat onun özügə ibadat qilishinglarni və ata-analarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Ularning biri ya ikkilisi sening qo'l ostingda bo'lib yashinib qolsa, ularga ohoy demagin. Ya'ni malolliqni bildiradigan shunchalik so'zni qilmagin. Ularni dushkashlamagin. Ularga hurmat bilan yumshoq so'z qilgin. Ularga kamoli mehribonlikdan nihoyatda kamtar muomalada bo'lgin va ey Parvardigorim, ular meni kichikligimda tarbiyalaganidek ularga marhamat qilgin degin. Sura Isra 23-24 oyat to'g'risida. Allah Taolani birdan bilish va ota-onaga yaxshilik qilish to'g'risida. Sheriki yo'q Allah Taolo kishilarni faqat o'ziga ibodat qilishga va ota-onaga yaxshilik qilishga buyurib mundaq dedi. Parvardigoring faqat uning o'ziga ibodat qilishinglarni va ota-onalarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Allah Taolo bu vaqtda mundaq dedi. Ey inson, menga va ota-onaga shukr qilgin. Axir qaytadigan joy mening dargohimdir. Luqman surasi 14-oyatning bir qismi. Ularning biri ya ikkilisi sening qo'l ostingda bo'lib yashinib qolsa, ularga ohoy demagin. Ya'ni malolliqni bildiradigan shunchalik so'zni qilmagin. Ya'ni sen o ikkisiga qattiq gap qilma. Hatto qattiq gapga kiradigan so'zlarning eng oddiysi bo'lgan ohoy degan so'zni qilmagin. Ularni dushkashlamagin. Ya'ni sendan ular qarta bir qo'pol harakatmi bo'lib qolmasin. Ata ibn Rabah bu oyatning ma'nosi haqida sen o ikkisiga qo'lingni silkigandek bir harakatni qilma dedi. Allah Taolo yuqorida ota-onaga qattiq gap qilishdan va yomon ish qilish qo'yishdan to'sdi. Ondan bu yerda ularga yaxshi gap qilishga va yaxshilik qilishga buyurib mundaq dedi. Ularga hurmat bilan yumshoq so'z qilgin dedi. Ya'ni sen hurmat va adab bilan yumshoq va chiroyli gap qilgin. Ularga kamoli mehribonlikdan nihoyatda kamtar muomalada bo'lgin. Ya'ni sen kamtarligingni amaliyatingda ko'rsatgin. Va ey Parvardigorim, ular meni kichikligimda tarbiyalaganidek ularga marhamat qilgin degin. Ya'ni ular yoshda cho'ng bo'lganda va vafot bo'lib ketganda ularga marhamat qilgin. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq dedi. Allah Taolo bu oyatdan keyin payg'ambarga va mu'minlarga mushriklarning ahli do'zax ekanligini aniq ma'lum bo'lgandan keyin mushriklar ularning tuqqani bo'lgan taqdirda ularga mag'firat talab qilishi durust emas degan oyatini nazil qildi. Tavba surasi 113-oyat. Biz tövəndə ata-onaga yaxshilik qilishga buyurib kelgan hadislarni bayon qilamiz. Anas radhiyallohu anhu va boshqalar mundaq dedi. Payg'ambar alayhissalom munbarga chiqib bo'lib, ondan amin, amin, amin dedi. Payg'ambar alayhissalomga ey Alloh taolaning payg'ambari, nimaga amin deysan deyilganda, payg'ambar alayhissalom Jibril kelib, ey Muhammad, qishida isming chiqib turib, turd aytmagan kishi xor bo'lsin deb amin degan dedi. Men amin dedim. Jibril Ramazon oyi kirib, ondan u oy chiqib ketganga qadar gunohi mag'firat qilinmay qolgan kishi xor bo'lsin deb amin degan dedi. Men amin dedim. Jibril ota-onasining ikkisini yoki birini ko'ralgan, ondan ular uni jannatga kirgizilmagan kishi xor bo'lib ketsin, amin degan dedi. Men amin dedim dedi. Ota-onasining yaxshi xizmatini qilmay, ularni tashlab o'tgan gunohi sababidan jannatga kirolmagan kishi xor bo'lsin. Imom Ahmad Muaviya ibn Jahimaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, ey Alloh taolaning payg'ambari, men urushga chiqish uchun maslahat salg'il qilishga keldim dedi. Payg'ambar alayhissalom onang bormi dedi. Men bor dedim. Payg'ambar alayhissalom onangning xizmatida bo'lg'in, chunki jannat onangning qadami ostida dedi. Ondan men boshqa urushlarga chiqmoqchi bo'lib, 2-va 3-qatim kelgandimmi, shundoq javobni oldim.
Bu hadisni Nasai va Ibn Majah rivoyat qilgan. İmam Ahmad Miqdam ibn Ma'di Karubadan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shubhasizki, Alloh taolo sizlarga dodillaringlarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qiladi. Shubhasizki, Alloh taolo sizlarga onalaringlarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qiladi. Shubhasizki, Alloh taolo sizlarga onalaringlarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qiladi. Shubhasizki, Alloh taolo sizlarga onalaringlarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qiladi. Shubhasizki, Alloh taolo sizlarga ota-onanglardan qolsa yaqin tuqqanlaringlarga, bulardan keyingi yaqin tuqqanlaringlarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Bu hadisni Ibn Majah rivoyat qildi. İmam Ahmad Yarbu jamoatidan bir odamning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomning qishiga kelgan edim. Uning kishilarga so'zlab o'tib, "Berguchi qo'lingni avval onangga, dadangga, hamshirangga, qarindishingga, anan yaqin tuqqanlaringga, ulardan keyin yaqin tuqqanlaringga ochsan" deganligini angladim. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoringlar dilinglardagini obdan bilguchidir. Agar sizlar yaxshi bo'lsanglar, ya'ni ota-onanglarni qaqshatquchi bo'lmasanglar, Alloh sizlarning xatoliqlaringizni kechiradi. Alloh haqiqatan tavba qilib turg'uvchilarni mag'firat qilguchidir. Sur Isra 25-oyat to'g'risida. Balaning ota-onasi haqida o'tkazib solgan xatoliqining uning Alloh taologa tavba qilishi bilan kechirilib ketadiganligi to'g'risida. Said ibn Jubayr Parvardigoringlar dilinglardagini obdan bilguchidir degan oyatdagi kishidan niyatida va dilida bir nima bo'lmas deb ota-onasiga ochiqlab qolgan kishi ko'zda tutiladi dedi. Yana bir rivoyatda u ota-onasiga yaxshilikni ko'zlab shunday qilib solgan kishi ko'zda tutiladi dedi. Parvardigoringlar dilinglardagini obdan bilguchidir. Agar sizlar yaxshi bo'lsanglar, ya'ni ota-onanglarni qaqshatquchi bo'lmasanglar, Alloh sizlarning xatoliqlaringizni kechiradi. Alloh haqiqatan tavba qilib turg'uvchilarni mag'firat qilguchidir. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida bular namoz o'qiydiganlarga bo'ysunuvchilardir dedi. Sha'bi Yahya ibn Sa'id ibn Musayyibning bu oyatning ma'nosi haqida ular gunoh qilib tavba qildigan kishilardir deganligini rivoyat qildi. Ata ibn Yasir, Said ibn Jubayr va Mujohidlar ular yaxshilikqa qaytgan kishilardir dedi. Mujohid Ubayd ibn Umayrning u gunohlari maxfiy yerda ko'rsatilsa, Alloh taolodan gunohlarining kechirilishini tilaydigan kishidir deganligini rivoyat qildi. Mujohidmi bu qarashga qo'shildi. Ibn Jarir u gunohiga tavba qilgan, yomon ish qilishdan yaxshi ish qilishga va Alloh taolo yomon ko'radigan ishdan Alloh taolo yaxshi ko'radigan va rozi bo'ladigan ishga qaytgan kishilardir degan kishining ko'z qarashi bu qarashlarning eng to'g'risidir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Tuqqanga, miskinga, ibn sabiliga xayr-saxovatdan haqqini bergin. Pul melingni noto'g'ri yo'llarga isrof qilmag'in. Isrof qiluvchilar haqiqatan shaytonlarning qarindoshlaridir. Shayton Parvardigoriga to'limi kufroniy ne'mat qilgan edi. Agar sen Parvardigoringdan kutib olgan marhamat nozil bo'lgandan keyin, ondan ularga xayr-saxovat qilmoqchi bo'lsang, ya'ni qo'lingda ularga beradigan bir narsa bo'lmasa, ularga chiroyli gap qilgin. Sura Isra 26, 27, 28-oyat to'g'risida. Urug' tuqqanlarni yaxshilik qilishga buyurish va mol-mulkni o'rinsiz yerga isrof qilishdan to'sish to'g'risida. Alloh taolo yuqorida ota-onaga yaxshilik qilishga buyurib o'tgandan keyin bu yerda urug' tuqqanlarga yaxshilik qilish va urug' tuqqanlik munosabatini o'rnatishga buyurdi. Bu haqda hadisda mundoq keldi. Berguchi qo'lingni avval onangga, otangga, hamshirangga, qarindishingga, ondan yaqin tuqqanlaringga, ondan keyingi yaqin tuqqanlaringga ochsan. Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda mundoq deb keldi. Kimki rizqining keng va umrining uzun bo'lishini yaxshi ko'rsa, urug' tuqqanlariga yaxshilik qilsin.
Pul melingni noto'g'ri yo'llarga isrof qilmag'in. Alloh taolo yuqorida ota-onaga, urug' tuqqanlarga yaxshilik qilishga va pul mollarini ularga xajlab berishga buyurgan edi. Bu yerda mushundaq qilishda haddidan oshirib o'tishdan to'sdi va o'ttirhol bo'lishga buyurdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Ular ya'ni Alloh yaxshi ko'radigan bandalar xarajat qilganda isrofchilikni qilmaydi, bexillikni qilmaydi, o'ttirhol xarajat qiladi. Furqon surasi 67-oyat. Ondan Alloh taolo haddidan oshirib o'tishdan va isrof qilishdan yerigandirib mundaq dedi: Isrof qilguvchilar haqiqatan shaytonlarning qarindoshlaridir, ya'ni shaytonning o'xshashlaridir. Ibn Mas'ud bu oyatdagi isrof qilguvchilardan mollarini xato yerlarga xajlaganlar ko'zda tutiladi dedi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bu vaqtda shundoq dedi: Mujohid inson barliq mollarini haq yo'lga ishlatgili bo'lsa, bu oyatda ko'zda tutilgan isrofxo'rlardan bo'lmaydi. Agar kichikgina narsani xato yo'lga ishlatgan bo'lsa, isrof qilgan bo'ladi dedi. Qatada mol dunyoni Alloh taolo cheklagan yomon yo'llarga, o'rinsiz yerlarga va yomon ishlarga ishlatishdan isrofxo'rlikdir dedi. Yomon ishlarga ishiltish isrofxo'rlikdir dedi. Imom Ahmad Malik ibn Anasning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Tamim jamoatidan bir kishi Payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib: "Ey Allohning payg'ambari, men mol dunyosi jiq, xotin bola-chaqalarim va urug' tuqqanlarim ko'p odamman. Menga mollarimni qanday ishlatishimni bildirib qo'ygan bo'lsang" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Mol dunyolaringning zakotini bergaysan, chunki zakot degan seni poklaydigan narsadir. Urug' tuqqanlaringga yaxshilik qilgaysan. Mol dunyolaringda tilamchilarning, qo'lim qo'shnilarning va miskinlarning haqqi borligini unutmagaysan" dedi. U: "Ey Alloh taoloning payg'ambari, men oz qilib ixchamlab so'zlab bersang" dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taoloning tuqqanga, miskinga, ibn sabilillaga xayr-saxovatdan haqqini bergin, pul melingni noto'g'ri yo'llarga isrof qilmag'in degan oyatni o'qib berdi. U: "Ey Alloh taoloning payg'ambari, men zakotni sen zakot yig'ish uchun avatgan odamlarga bersam, Alloh taolo va uning payg'ambari rozi bo'ladigan yo'l bilan ado qilgan bo'lamdiman" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ha, shundoq. Zakotni men avatgan odamlarga bersang, zakotni ado qilgan bo'lasan, uning savobi senga bo'ladi va gunohi zakotni haqsiz yo'lga ishlatib, u ishlatadigan o'rinni almashtirayotgan odamga bo'ladi" dedi. Isrof qilguvchilar haqiqatan shaytonlarning qarindoshlaridir. Ya'ni shaytonning qarindoshlari isrofxo'r, ahmoq keladi. Alloh taologa bo'ysunishni tashlaydi va Alloh taolo cheklagan ishlarni qiladi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Shayton Parvardigoriga to'liq kufrani ne'mat qilgan edi, chunki u Alloh taoloning bergan ne'matlaridan tandi. Alloh taologa bo'ysunmasdan aksicha Alloh taolo cheklagan ishlarni qilishga va Alloh taologa qarshi turishga yuzlandi. Agar sen Parvardigoringdan kutayotgan marhamat nozil bo'lgandan keyin ondan ularga xayr-saxovat qilmoqchi bo'lsang, ya'ni qo'lingda ularga beradigan bir narsa bo'lmasa, ularga chiroyli gap so'z qilgin. Ya'ni urug' tuqqanlaring va biz seni pul mollaringni xajlab berishga buyurgan kishilar sendan bir narsa so'rab kelsa, qishingda ularga bergidek narsa bo'lmay, ulardan yuz o'rmoqchi bo'lsang, agar Alloh taolo menga pul berib qolsa, men sizlarga Alloh taolo xolisa yordam qilaman deb ularga chiroyli va'da bergin. Ularga chiroyli gap qilgin. Mujohid, Ikrama, Said ibn Jubayr, Hasan, Qatada va boshqalar oyatdagi chiroyli gapdan ularga chiroyli va'da qilish ko'zda tutiladi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Qo'lingni bo'yningga bog'lab olmag'in, ya'ni bexillik qilmag'in. Qo'lingni to'limi ichmo etmag'in, ya'ni isrof qilmag'in. Undaq qilsang pulsiz qilib malomatga, pushaymonga qolasan. Shubhisizki, sening Parvardigoring xohlagan odamning rizqini keng qiladi.
Xalqan adamның rızqını tar qıldı. Allah haqiqatan bəndələrining ahvalını, mənfəətini bilib turğucudur, görüb turğucudur. Sura İsra 29-30 ayet doğrusida. Turmuşda o'tirahol bo'lish to'g'risida. Allah Taala bexillikni ayblab, sirabxo'rlikdan to'sib va turmushda o'tirahol bo'lishga buyurib mundaq dedi. Qo'lingni bo'yningga bog'lab olmag'in, ya'ni bexillik qilmag'in. Ya'ni hech kimga bir narsa bermaydigan bexilmi bo'lib olmag'in. Qo'lingni to'lim echibmi etmag'in, ya'ni isrof qilmag'in. Ya'ni tepishingdan ko'p beradigan va kerimingdan xajlaydigan isrofxo'rmi bo'lib ketmag'in. Undaq qilsang, pulsiz Undaq qilsang, ya'ni topqaningdan ortiq xajlasang, qo'lingda xajlagili hech narsami yo'q bo'lib qolib, xuddi ojizlikdan yo'lni davomlashtira olmagan uloqdek turmushingni davomlashtira olmay qolasan. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Hasan, Qatada, İbn Jurayj, İbn Zayd va boshqalar bu oyatda cheklanib kelgan ishlar bexillik qilish bilan isrofchilik qilishdir dedi. İmam Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Bexil bilan sexining misoli maydisidan gilaga kelgudek to'mir kiyim kiygan ikki kishining misoliga o'xshaydi. Sehi mal mulkini tegishli yerlarga ishlatgan siri kiyimi uzrab, hatto barmoqlarini yo'gidek va izlarini o'chirgidek bo'ladi. Ammo bexil mal mulkidan tegishli yerlarga kichikkinami ishlatishni xohlamagan siri to'mir kiyimning har bir halqasi o'z joyida choplashib turadi. U kiyimni kengaytmoqchi bo'ladi-yu, lekin u kengaymaydi. İmam Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bandalarning qishig'iga osmondan har kuni ikki farishta tushadi. Ularning biri: "Ey Alloh, mal mulkini tegishli yerlarga ishlatuvchilarga mal mulkning o'rnini to'ldirib bersang" deydi. Yana biri: "Mal mulkni tegishli yerlarga ishlatmaganlarga meniga yo'q qilishni bersang" deydi. İmam Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sadiqa qilish bilan mol dunyo kemayib ketmaydi. Alloh taolo mol mulkni tegishli yerlarga ishlatgan bandani aziz qiladi. Kimki Alloh taolo uchun kamtarlik qilsa, Alloh taolo uning o'rnini yuksak qiladi. Abu Kasir Abdullah ibn Amarning mundaq deganligini rivoyat qildi. Sizlar bexillikdan saqlaninglar, chunki bexillik sizlardan ilgari o'tgan kishilarni halok qildi. Bexillik ularni bexillik qilishga buyurdi. Bexillik ularni urug' tuqqan va boshqa kishilar bilan munosabatni uzishga buyurdi va ular munosabatini uzdi. Bexillik ularni yomon ishlarni qilishga buyurdi va ular yomon ishlarni qildi. Shubhisizki, sening Parvardigoring xohlagan odamning rizqini keng qiladi, xohlagan odamning rizqini tor qiladi. Alloh taolo bu oyatda o'zining rizq beruvchi, rizqini tor yoki keng qiluvchi, maxluqotlar ichida xolig'ini bilan ish ko'ruvchi, hikmat bilan xohlagan kishini boy va xohlagan kishini namorat qiluvchi zot ekanligidan xabar berdi. Alloh taolo kishini hikmat bilan boy namorat qilganligi uchun mundaq dedi: Allah haqiqatan bandalarining ahvolini, manfaatini bilib turuvchidir, ko'rib turuvchidir. Ya'ni Alloh taolo kimning boylikqa va kimning namoratlikqa loyiq bo'lganligini obdan biladi. Boylik ba'zi kishilarni asta-asta gumrohlikqa boshlab qo'yishi mumkin. Namoratlikmi ba'zi kishilar uchun jazo bo'lishi mumkin. Biz Alloh taologa sig'inib, buning har ikkisidan panoh tilaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Kambag'allikdan qo'rqib bolalaringlarni o'ltirmanglar. Ularning va sizlarning rizqinglarni biz beramiz. Ularni o'ltirish haqiqatan cho'ng gunohdir. Sura Isra 31-oyat to'g'risida. Bolalarni o'ltirishning ma'ni qilinganligi to'g'risida.
Bu ayet Allah Taala'nın bendileriga ata balısıga mehribon bolgandınmı bek mehribon ekenligini ko'rsatib berdi. Chunki Allah Taala balalarını öldürüp yetiştin to'sdi va balalarga miras berishni atalarga topildi. Islom kelishdan burungi davrda kishilar qizlariga miras bermaydi. Aksiya ularning ba'zilari faqirlikdan qizlarini qo'rqib o'ldirib o'tadi. Alloh taolo ularni bu ishdan cheklab mundoq dedi. Kambag'allikdan qo'rqib balalaringlarni o'ldirmanglar. Ya'ni kelgusida faqir bo'lib qilishinglardan qo'rqib ularni o'ldirmanglar. Şuna Allah Taala bu ayette ularga rizq berishga ko'ngil bo'lib, ularning va sizlarning rizqinglarni biz beramiz deb ularni boshda keltirib bayon qildi. Ammo Alloh Taolaning An'am surasidagi nomrallikdan qo'rqib balanglarni o'ldirmanglar degan oyatining ma'nosi sizlar hozir sizlarda ko'rilayotgan faqirlikdan qo'rqib o'ldirib o'tmanglar deganligi bo'ladi. Şuna Allah Taala bu ayette biz sizlarga va ularga rizq beramiz deb An'am surasi 151 oyatning bir qismi. Balalardan burun ata-onalarini keltirdi. Ularni o'ldirish haqiqatan cho'ng gunohdir. Imom Buxoriy va Muslim Abdullah ibn Mas'udning bu haqda mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomdan: "Ey Allohning payg'ambari, qaysi gunoh eng cho'ng?" deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom: "Seni yaratgan Alloh taologa shirik keltirganliging" deb javob berdi. Men ondan cho dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Balangning sen bilan billa tamoq yeyishidan, ya'ni uning tamoq yeyishi bilan faqir bo'lib qolishingdan qo'rqib, uni o'ldirib o'tishing" dedi. Men ondan qolishim dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Qo'shnining ayoli bilan zina qilishing" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Zinaga yaqinlashmanglar, chunki u qabih ishdir, yomon yo'ldir. Sura Isra 32-oyat to'g'risida. Zina va uning sabablaridan yiroq turishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo bandalarini zina qilishdan, uningga yaqinlashishdan va uning sabablariga aralashishdan to'sib mundoq dedi. Zinaga yaqinlashmanglar, chunki u qabih ishdir. Ya'ni u cho'ng gunohdir, yomon yo'ldir. Imom Ahmad Abu Umamining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir yosh payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib: "Ey Alloh taoloning payg'ambari, mening zina qilishimga ruxsat qilsang" dedi. Shuning bilan kishilar uni gap qilishdan to'sib bo'ldi qil deyishdi. Payg'ambar alayhissalom uning yaqin kel dedi. U payg'ambar alayhissalom yaqin keldi. Payg'ambar alayhissalom o'ltir dedi. U o'ltirdi. Payg'ambar alayhissalom: "Sen zinani onangga ravo ko'ramsan" dedi. U Allohning nomi bilan qasam qilamanki, Alloh taolo meni sen uchun pido qilsin, ravo ko'rmayman dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Boshqa kishilar mo zinani onlarga ravo ko'rmaydi. Sen zinani qizingga ravo ko'ramsan" dedi. U: "Ey Alloh taoloning payg'ambari, Allohning nomi bilan qasamki, Alloh taolo meni sen uchun pido qilsin, ravo ko'rmayman" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Boshqa kishilar mo zinani qizlariga ravo ko'rmaydi. Sen zinani hamshiraga ravo ko'ramsan" dedi. U: "Allohning nomi bilan qasamki, Alloh taolo meni sen uchun pido qilsin, ravo ko'rmayman" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Boshqa kishilar mo zinani hamshiralariga ravo ko'rmaydi" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Sen zinani dadangning hamshirasiga ravo ko'ramsan" dedi. U: "Ey Allohning payg'ambari, Allohning nomi bilan qasam qilamanki, Alloh taolo meni sen uchun pido qilsin, ravo ko'rmayman" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Boshqa kishilar mo zinani otalarining hamshiralariga ravo ko'rmaydi" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Sen zinani onangning hamshiralariga ravo ko'ramsan" dedi. U: "Ey Alloh taoloning payg'ambari, Allohning nomi bilan qasam qilamanki, Alloh taolo meni sen uchun pido qilsin, ravo ko'rmayman" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Boshqa kishilar mo zinani onalarining hamshiralariga ravo ko'rmaydi" dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom qo'lini uning to'lisiga qo'yib: "Ey Alloh, buning gunohini kechirsang, dilini pok qilsang va avratini zinodan saqlasang" deb duo qildi. Shundan keyin u yosh
zinoga munosabatli kichikka narsaga qaramaydigan bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Nahaq odam o'ltirmanglar ki, Alloh nahaq odam o'ltirishni harom qildi. Kimki nahaq odam o'ltirdi ekan, qotildan qisos ilish, ya diyet ilish, ya kechirim qilish huquqini o'ltirilguchining egasining qo'lida qildik. Egasi qisos ilishda chekdan chiqib ketmasin. Qotildan g'ayrini o'ltirish ya uning a'zolarini kesish, bir odam uchun ikki odamni o'ltirish qatorliq ishlarni qilmasin. Ya'ni nahaq o'ltirilguchining egasiga Alloh haqiqatan madadkordir. Sura Isra 33-oyat to'g'risida. Nahaq odam o'ltirishdan to'sish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda shariat qonunida o'ltirisi bo'lmaydigan odamlarni o'ltirishdan to'sdi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taoladan boshqa bir ilohning yo'qligiga va mening Alloh taolaning payg'ambar ekanligimga guvohlik etganlar ichida tuvaniga 3 turli kishidan boshqa bir musulmonning qonini to'kish halol bo'lmaydi. O 3 turli kishi turmushga chiqib bo'lib zina qilgan kishi, nahaq odam o'ldirgan kishi va islom dinini tashlab musulmonlarning sepidan chiqib ketgan kishidir. Tirmiziy, Nasai va Ibn Majah qatorliqlar mundaq bir hadisni rivoyat qiladi. Alloh taolaning oldida dunyoni yo'q qilib o'tish bir musulmonni o'ldirib o'tishdan oddiy hisoblandi. Kimki nahaq odam o'ldirdigan qotildan qisos ilish, ya diyet ilish, ya kechirim qilish huquqini o'ldirilguchining egasining qo'lida qildik. Ya'ni o'ldirilguchining egasi xohlasa o'ldirguchidan qisos oladi, xohlasa qisos ilishdan voz kechib diyet oladi, xohlasa bir nim talab qilmay kechirib o'tadi. Bu hukmlar hadisda bayon qilindi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma bu oyatning umumiy ma'nosidan Osmon radhiyallohu anhuning qissasini talab qilish huquqini Muaviyaning qo'lida ekanligi hukmini chiqardi. Muaviya bu huquqda ega bo'la oladi, chunki Osmon radhiyallohu anhuning valisidir. Osmon radhiyallohu anhu nahaq o'ldirildi. Oxiri Ibn Abbas radhiyallohu anhuma hukm chiqargandek ham shundoq bo'lganligini degandek ish va qisos talab qilish huquqi Muaviyaning qo'liga o'tdi. Bundaq hukm chiqarish hayron qolarli bir ishdir. Egasi qisos ilishda chekdan chiqib ketmasin. Qotildan g'ayrini o'ldirish ya uning oila a'zolarini kesish, bir odam uchun ikki odam o'ldirish qatorliq ishlarni qilmasin. Nahaq o'ldirilguchining egasiga Alloh taolo haqiqatan madadkordir. Ya'ni o'ldirilguchining egasi o'ldirilguchining ustidan shariatdan kishilar orasidagi o'rni tarafidan yordamga erishadi. Bismillahirrohmanirrohim. Yetimning melini toki u balog'atga yetgan qadar yetimga eng foydali usulda tasarruf qilinglar. Ahdiga vafo qilinglar. Qiyomat kuni ahdi ustida, ya'ni ahdiga vafo qilmaganlik ustida albatta savol so'roq qilinsizlar. Sizlar boshqalarga ochliq qatorliqlarni o'lchab berganda to'liq o'lchanglar va to'g'ri yo'l qatorida tarozida tortib beringlar. Bunda qilish sizlarga dunyoda yaxshidir. Oxiratliklar uchun texmi obdandir. Sura Isra 34-35-oyat to'g'risida. Yetimlarning mollarida yaxshi yo'lni tutish, o'lcham va tarozida adil bo'lish to'g'risida. Yetimning melini toki balog'atga yetgan qadar yetimga eng foydali usulda tasarruf qilinglar. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: yetimlarni balog'atga yetgan qadar sinab turinglar. Ularda mollarni boshqara oladigan holatni bayqasanglar, ularga mol-mulkni topshirib beringlar. Ularning cho'ng bo'lib qilishidan qo'rqib, mol-mulkni buzib chechib yavolmanglar. Yetimga vasi bo'lganlardan kimki boy ekan, vasi bo'lganligi haqqi uchun yetimning mol-mulkini yeyishdan o'zini saqlasin. Sizlardan kimki yo'qsul ekan, u o'z emgakining haqqi uchun muvofiq ravishda yesin. Nisa surasi 65-oyatning bir qismi. Imom Muslim mundaq bir hadisni rivoyat qildi. Payg'ambar alayhisalom mundaq
Payg'ambar alayhissalom Abu Zarga: "Ey Abu Zar, men seni yaxshi ajiz ko'rman. Sen ikki kishigami bosh bo'lmagan va yetimning milnimi igdorchilik qilmagan" dedi. Ahdiga vafo qilinglar. Ya'ni sizlar kishilar bilan qilishgan va'dalarga va savdo setiqda tuzishgan kelishimlarga vafo qilinglar. Chunki va'da qilishgan va kelishim tuzishgan kishilar o'zlarining va'dalariga va kelishimlariga vafo qilganligi yoki qilmaganligi to'g'risida so'raladi. Shu Alloh taolo mundoq dedi: Qiyomat kuni ahd ustida, ya'ni ahdiga vafo qilmaganlik ustida albatta so'roq qilinsizlar. Sizlar boshqalarga ochlik qatorliqlarni o'lchab berganda to'liq o'lchab beringlar. Ya'ni kamaytib etmasdan o'lchanglar. Kishilarga narsalarini kam bermanglar. Va to'g'ri tarozi tartib beringlar. Ya'ni maymoq turmaydigan, o'zgarib ketmaydigan va egizbas bo'lib qolmaydigan tarozida tartib beringlar. Bunda qilish sizlarga dunyoda yaxshidir. Ya'ni dunyolikinglar va oxiratlikinglarga yaxshidir. Shu Alloh taolo mundoq dedi: Oxiratlikinglar uchun texmi obdandir. Bunda qilish sizlarga dunyoda yaxshidir. Oxiratlikinglar uchun texmi obdandir. Said bu oyatning ma'nosi haqida Qatadaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bunda qilish savf va oxirat tarafdan yaxshidir. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma o'lcham bilan tarozini boshqaruvchilar guruhi sizlardan ilgari o'tgan ummatlarni halok qilgan o'lcham va tarozidan iborat shu ikki narsani qo'linglar oldinglar deb turadi. Bismillahirrohmanirrohim. Bilmaydigan narsanga agashma. Ya'ni bilmaganni bildim, ko'rmaganni ko'rdim, anglamaganni angladim dema. İnson qiyomat kuni quloq, ko'z, dil, ya'ni sezgur a'zolarining qilmishlari ustida haqiqatan so'roq qilindi. Sura Isro 36-oyat to'g'risida. Bilmagan narsa haqida so'zlamaslik to'g'risida. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhuma bu oyatning ma'nosi bilmaydigan narsangni dema deganligini rivoyat qildi. Avfi bu oyatning ma'nosi bilmay turib birsiga qarchaplama deganlikdir dedi. Muhammad ibn Hanafiya bu oyatdan yolg'on guvohlik bermaslik ko'zda tutiladi dedi. Muhammad ibn Hanafiya bu oyatdan yolg'on guvohlik bermaslik ko'zda tutiladi dedi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida sen ko'rmay turib ko'rdim, anglamay turib angladim, bilmay turib bildim dema. Chunki Alloh taolo mushularning hammasini sendan so'rg'uchidir dedi. Ya'ni Alloh taolo bilmay turib yoki gumon bilan so'zlashdan to'sdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Ey mu'minlar, nurg'un gumonlardan saqlaninglar. Ya'ni oiladagilarga va kishilarga gumonxo'rlik qilmanglar. Ba'zi gumonlar haqiqatan gunohdir. Hujurat surasi 12-oyatning bir qismi. Bu vaqtda hadisda mundoq keldi: Sizlar gumondan saqlaninglar, chunki gumon eng yolg'on so'zdir. Abu Davud rivoyat qilgan hadisda mundoq bayon qilindi: Bir kishining boshqalarning asosiy bo'lmagan so'zlarini ko'tarib yurishi nima degan yomon. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda mundoq deb keldi: Eng cho'ng bo'xton bo'lsa, bir odamning ko'ziga uning ko'zi ko'rmagan narsani ko'rsatishidir. Imom Buxoriy rivoyat qilgan yana bir hadisda mundoq deb keldi: Kimki ko'rmagan tushni ko'rgan bo'lib olgan bo'lsa, qiyomat kuni u ikki dona teriqni bog'lashga buyuradi. U ularni hargiz bog'lay olmaydi. Inson qiyomat kuni quloq, ko'z, dil, ya'ni sezgur a'zolarining qilmishlari ustida haqiqatan so'roq qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Sen zaminda mag'rurona yurmagin, haqavurlikdan oyog'ing bilan yerni teshib o'tolmaysan. Har qancha gidaygining bilan egizlikda tog'larga tanglasholmaysan. Yuqorqi ishlarning hammasi qabih bo'lib, Allohning dargohida yomondir. Sura Isro 37-38-oyat to'g'risida. Haqavurlarcha mangishni ayblash to'g'risida. Alloh taolo bandalarini manganda haqavurlarcha mangishdan to'sib mundoq dedi:
Sen ziminda mağrurana yürmegin. Yani zalimlarda kirilib, hakavurlarca mamagın. Hakavurlıqdan ayağın bilen yerini teşivitelmeysen. Yani sen şundaq məngşən bilen ziminni parçalıvitelmeysen. Bu İbn Cerir'nin köz qarşıdır. Her qancha gideginin bilen egizlikte tağlarga tanışalmaysan. Yani sen kirlişin, hakavurlıq qilishing ve özüңdin məğrurlanishing bilen egizlikte tağlarga tanışalmaysan. Belki mundaq qilgan kishi ko'zlagan nishonining aksicha jazolanadi. Bu haqdagi hadisda mundaq rivoyat qilindi. Sizlardan ilgari o'tgan kishilardan biri 2 tonni kiyib, uning ichida hakavurlarcha mangib ketyotdi. To'satdan uni zimin yutdi. U taki qiyomat kunigacha ziminning ichida urilib, so'qilib yuriydi. Shuningdek Alloh taolo Qorundan xabar berib, Qorun o'z qavmining oldiga barliq zinnati bilan hashamatlik holda chiqdi. Shak shubhisizki Alloh taolo uni uning uyi bilan qo'shib yerga yutqizib etdi, dedi. Yuqorqi ishlarning hammasi qabih bo'lib, Allohning dargohida yomondir. Bu oyatning 2 xil o'qilishi bor bo'lib, bir xil o'qilishi bo'yicha oyatning ma'nosi kambag'allikdan qo'rqib bolalaringlarni o'ltirmanglar degan oyatdan tortib, Alloh taolo cheklab kelgan ishlarning hammasi jazoga tortiladigan, Alloh taolo yaxshi ko'rmaydigan va rozi bo'lmaydigan yomon ishlardir deganlikdir. Yani bir xil o'qilishi bo'yicha oyatning ma'nosi Parvardigoring faqat uning o'ziga ibodat qilishinglarni va ota-onanglarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Isro surasi 23-oyatning bir qismi. Degan oyatdan boshlab bayon qilinib kelgan hukmlarning ijro qilinmasligi Alloh taolaning dargohida yoqtirilmaydigan yomon ishlardir deganlikdir. Bu 2 xil o'qilishning orasidagi bu farqni Ibn Cerir shunday bayon qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Bular Parvardigoring sana vahiy qilgan hikmatlarning bir qismidir. Allohga boshqa ma'budni sherik qilmagin. Bo'lmasa malomat qilingan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda jahannamga tashlansan. Sura Isra 39-oyat to'g'risida. Yuqorqilarning hammasining vahiy va hikmat ekanligi to'g'risida. Ey Muhammad, seni qilishga buyurgan bu yaxshi axloqlar va qilmasliging uchun to'sqan nachar sifatlar bo'lsa, kishilarni qilishga buyurishing uchun sana vahiy qilgan ishlarning qatoridandir. Allohga boshqa ma'budni sherik qilmagin. Bo'lmasa malomat qilingan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda jahannamga tashlansan. Yani sen o'zing Alloh taolo va maxluqotlar malomat qilgan va barliq yaxshilikdan mahrum qilingan holda jahannamga tashlansan. Bu buyruqdan payg'ambar alayhissalomning ummati ko'zda tutiladi. Chunki payg'ambar alayhissalom Alloh taologa sherik keltirishga o'xshash gunohlarni qilib silishdan pokdir. Bismillahirrohmanirrohim. Acaba Allah sizlarga o'g'illarni xos qilib, farishtalarni o'zining qizlari qilib olganmi? Haqiqatan sizlar cho'ng so'zni qilyapsizlar. Sura Isra 40-oyat to'g'risida. Farishtalar Alloh taolaning qizlaridir deb gumon qiluvchilarga berilgan raddiya to'g'risida. Alloh taolo bu yerda farishtalarni Alloh taolaning qizlari deb gumon qilgan, haqiqatni inkor qilgan mushriklarga raddiya berdi. Ular Alloh taolaning bandalari bo'lgan farishtalarni ayol deb qardi. Ondan ular farishtalarni Alloh taolaning qizlari deb da'vo qildi. Ondan ular farishtalarga ibodat qildi. Ular mushu 3 ishning hammasida cho'ng xatolik o'tkazdi. Alloh taolo ularning bu qilmishlarini tanqidlab mundaq dedi. Acaba Allah sizlarga o'g'illarni xos qilib, farishtalarni o'zining qizlari qilib olganmi? Yani gumoninglarcha o'ziga qizni tanlaganmidi? Ondan Alloh taolo ularga texim qattiq raddiya berib mundaq dedi. Haqiqatan sizlar cho'ng so'zni qilyapsizlar. Yani gumoninglarcha Alloh taolaning bolasi bor deysizlar. Ondan o'zinglarning bo'lib qilishidan qochadigan, hatto terik ko'miladigan qizlarni Alloh taolaning bolasi deb qaraysizlar. Undaqda bu adolatsiz taqsimotdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Ular Allohning bolasi bor deyishdi. Sizlar shak shubhasiz qabih bir so'zni qildinglar. Bu so'zning yomonligidan osmonlar parchalanib ketgili, yer yerilib ketgili,
tağlar gumran bo'lib ketgili tas qoldi. Bu shuning uchunki ular Allohning bolasi bor deb da'vo qildi. Bolasi bo'lish Allohga loyiq emasdir. Osmonlarda va zaminda Allohga banda bo'lib bo'ysunmaydigan hech maxluq yo'qdir. Shak shubhisizki Alloh ularni to'liq egalladi va sonini mukammal bildi. Qiyomat kuni ularning hammasi Allohning dargohiga tanho keladi. Maryam surasi 88-oyatdan 95-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ibrat olsin deb biz nasihatni Qur'onda turli shaklda bayon qildik. Buning bilan ular haqiqatdan texim yiroqlashmoqda. Sura Isra 41-oyat to'g'risida. Ular Qur'ondagi hujjat, paketlar va biz nasihatlardan ibrat elib Alloh taologa keltirayotgan sheriklaridan, qilayotgan zulmlaridan va bo'xtonlaridan qaytsin deb biz Qur'onda tahdidlarni bayon qildik. Buning bilan ular haqiqatdan texim yiroqlashmoqda. Bismillahirrohmanirrohim. Mushriklar aytgandek Alloh bilan birga, ya'ni boshqa ilohlar bo'lgan taqdirda arsh egisi Alloh ustidan g'alaba qilish uchun albatta yo'l izlagan bo'ladi. Alloh pokdir, ularning bo'xton so'zlaridan yuksak darajada oliydir. Sura Isra 42-43-oyat to'g'risida. Ey Muhammad, Alloh taolaning maxluqotlari ichidan sherik bor deb gumon qilingan va o'zlarini Alloh taologa yaqinlashtirdi deb Alloh taologa qo'shib boshqasiga ibodat qilgan mushriklarga aytqin, agar ish sizlar degandek bo'lsa va faraz qilganinglardek Alloh taologa yaqinlashtiradigan va Alloh taolaning oldida shafaat qila oladigan, Alloh taolo bilan birga ibodat qilinadigan ilohlar bo'lsa, albatta o ilohlar Alloh taologa ibodat qiladi. Alloh taologa yaqinlashadi va Alloh taologa yaqinchilik qilish uchun yo'l va yo'l vositalarini izlaydi. Undaq bo'lgan ekan sizlar xuddi sizlar ibodat qilgan ilohlar Alloh taologa ibodat qilgandek ibodatni Alloh taologa qilinglar. O'zinglar bilan Alloh taoloning orasida ilohiy vosita qilishinglarning hech qanday hojati yo'q. Chunki Alloh taolo undaq qilishinglarni yoqtirmaydi va rozi bo'lmaydi. Alloh taolo undaq qilishinglarni yomon ko'rdi va qabul qilmaydi. Tafsirshunoslar bu oyatga ikki xil ma'no berishdi. Biri, oyatning tarjimasida bayon qilingandek ilohlarning Alloh taolo ustidan g'alaba qilish uchun yo'l izlashidir. Yana bir xil ma'nosi, biz bu oyatning tafsirida bayon qilganimizdek ilohlarning Alloh taologa yaqinlashish uchun yo'l izlashadiganligidir. Ba'zi olimlar bu oyatning birinchi xil ma'nosini kuchli deb qarasa, ba'zi olimlar ikkinchi xil ma'nosi kuchli deb qaraydi. Alloh taolo bandalarini barliq payg'ambarlarining da'vati orqali bunday qilishdan to'sdi. Ondan Alloh taolo o'zini poklab mundaq dedi: Alloh pokdir, ularning bo'xton so'zlaridan yuksak darajada oliydir. Ya'ni Alloh taolo Alloh bilan boshqa ilohlar bor deb qilgan gumonida haqsiz bo'lgan u mushriklarning choplagan bo'xtonlaridan pokdir, kattadir va ustundir. Alloh taolo bo'lsa birdir, hamma uningga muhtojdir. Alloh taolo bola topganmi emas, tug'ilganmi emas, hech bir maxluqot uningga tangdosh bo'la olmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. 7 osmon, zamin va ulardagi maxluqotlar Allohni paklab biladi. Koinotdagi qandaqliki narsa bo'lmasin, Allohni paklab madiylaydi. Ya'ni Allohning ulug'ligini sezmaysizlar. Allah haqiqatan bandalariga nihoyatda Allohning ulug'ligini so'zlaydi, lekin sizlar tilinglar o'xshash bo'lmaganligi uchun ularning madhisini sezmaysizlar. Alloh haqiqatan bandalariga halimdir, ya'ni osiylik qilganlarni jazolashga oldirib ketmaydi. Tavba qiluvchilarni mag'firat qilguchidir. Sura Isra 44-oyat to'g'risida. Hamma narsalarning Alloh taologa tasbih aytadiganligi to'g'risida.
Yetti asman zimin va ulardagi mahluqotlar Alloh taoloni mushriklarning degan so'zlaridan pok deb biladi. Uni ulug'laydi, kattalaydi. Uning parvardigorlik va ilohlik sifatida bir ekanligiga guvohlik berdi. Bu haqda undaq bir beyt bor. Her narsada bordir uning alomati, bir ilohlik ulug' sifat karomati. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Bu so'zning yomonligidan osmonlar parchalanib ketgili, yer yerilib ketgili, tog'lar gumron bo'lib ketgili tas qoldi. Bu shuning uchunki ular Allohning bolasi bor deb da'vo qildi. Maryam surasi 90-91-oyatlar. Koinotdagi qandoqligi narsa bo'lmasin, Allohni pok deb madiylaydi. Ya'ni Allohning ulug'ligini so'zlaydi. Ya'ni hamma mahluqotlar Alloh taoloni madiylash bilan Alloh taologa tasbih aytadi. Lekin sizlar tilinglar o'xshash bo'lmaganligi uchun ularning madiyasini sezmaysizlar. Ya'ni insonlar sizlar tilinglar boshqa bo'lganligi uchun ularning aytgan tasbihlarini tushunmaysizlar. Bularning ichiga jonliqlar, jonsizlar va o'simliklar kiradi. Bu so'z bo'lsa, bu oyatga berilgan ikki xil ko'z qarashning mashhurroqidir. İmam Buxoriy Ibn Mas'udning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz yeyilayotgan tomoqning tasbih aytganligini anglagan edik. İmam Ahmad Muoz ibn Anas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom uloqlarining qishida turgan bir turkum kishilarning qishiga kelib, sizlar uloqlarga ular saq bo'lgan holatda mininglar. Ular saq bo'lgan holatda qo'yinglar. Yo'llarda va bozorlarda ustillarida o'ltirib paranglashinglar uchun ularni o'rindiqdek qilib olmanglar. Ko'pliga minadigan uloqlar minguchi kishidan yaxshidir va Alloh taoloni ko'p zikr qilguchidir dedi. Nasai Abdullah ibn Amirning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom paqani o'ltirishdan to'sdi. Allah haqiqatan bandalariga halimdir. Ya'ni asiylik qilganlarni jazolashga oldirib ketmaydi. Tövbe qilg'uchilarni mag'firat qilg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo asiylik qilganlarni jazolashga oldirib ketmay, balki ularga muhlat beradi. Agar u kofirligida va tarsoqligida davomlashaversa, Alloh taolo uni g'olib, qudratli holatda tutadi. İmam Buxoriy va Muslim bu vaqtda mundaq bir hadis rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom shak shubhasizki Alloh taolo zolimga muhlat berdi. Navoda Alloh taolo uni tutsa, uni qo'yib bermaydi deb ondan Alloh taoloning tuvandagi oyatlarini o'qidi. Parvardigoring zolim yurtlar aholisini halok qilsa, ana shundoq halok qiladi. Allohning azobi haqiqatan to'lim qattiqdir. Hud surasi 102-oyat. Nurg'un shahar aholilari zolim turuqliq ularga muhlat berdim. Ular bu muhlatga mag'rur bo'lib ketdi. Ondan yana ularga uzoq muddat muhlat berganimdan keyin ularni jazoladim. Oxir qaytadigan joy mening dargohimdir. Ya'ni oxiri hammasi menga keladi. Haj surasi 48-oyat. Nurg'un shahar aholilari zolim bo'lganliklari uchun shaharning uylarining o'gizlari o'rilib, ustiga tomlari yiqilgan nurg'un tashlandiq quduqlar va egiz imoratlar aholisiz qolgan. Haj surasi 45-oyat. Kimki o'zining kofirligidan yoki osiyligidan qo'l uzib, tavba qilib, Alloh taolo tarafga qaytsa, Alloh taolo uning tavbasini qabul qilguchidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, ondan Alloh taolodan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qilguchi nihoyatda mehribon ekanligini ko'rdi. Nisa surasi 110-oyat. Alloh taolo bu oyatda mundaq dedi. Alloh haqiqatan bandalariga halimdir. Ya'ni osiylik qilganlarni jazolashga oldirib ketmaydi. Tövbe qilguchilarni mag'firat qilguchidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Alloh haqiqatan osmonlarni va zaminni qudrati va go'zal hikmati bilan tushib ketishdan to'xtatib turadi. Agar ular tushib ketsa, ularni hech ahadi to'xtatib tura olmaydi. Alloh haqiqatan halimdir. Ya'ni kuffarlar azobga tegishlik bo'lsa-mu, ularni jazolashga oldirib ketmaydi. Nihoyatda mag'firat qilguchidir. Ular o'zlariga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelsa, har qanday ummatga qaraganda eng hidoyat topquchi bo'lganliklari bilan qattiq qasam ichishdi.
Ularga ogohlantiruvchi kelgan chaqda hidoyatdan texim yiroq bo'lishdi. Bundaq bo'lishi ularning ziminda takabburlik qilganliklari va hiyla-mikr ishlatganligidandir. Hiyla-mikrning vaboli faqat hiyla-mikr ishlatgan odamning o'ziga bo'ladi. Ular faqat ilgirki ummatlarga qo'llanilgan Allohning ularni halok qilish va jazolashdan iborat yo'lni kutadi. Allohning maxluqotlar ustida qo'llangan yo'lida hargizmi hech qanday o'zgarishni ko'rmaysan. Alloh yo'lida hargiz yutkilishni, ya'ni azobga tegishli bo'lganlar ustidan boshqalarning ustiga yutkilishni ko'rmaysan. Ular zaminda sayr qilib, ulardan ilgirkilar, ya'ni halok bo'lgan ummatlarning oqibatining qanday bo'lganligini ko'rmadimi? Ular, ya'ni o'tganki ummatlar bulardan texim kuchli edi. Osmonlardagi va zamindagi hech narsa Allohni ilojsiz qoldirolmaydi. Alloh haqiqatan hammani bilguchidir, hammaga qodirdir. Agar Alloh insonlarni ularning qilmishlari tufaylidan jazolaydigan bo'lsa, yer yuzida hech bir jon egisini qo'ymagan bo'ladi. Va lekin Alloh ulardan hisob olishni muayyan vaqtgacha ta'xir qiladi. Ulardan hisob olishning vaqti yetib kelganda ularning amallariga qarab jazo beradi. Alloh haqiqatan bandalarini ko'rib turuvchidir. Fatir surasi 41-oyatdan 45-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, sen oxiratga ishonmaydigan mushriklarga Qur'onni o'qigan chig'ingda ular bilan seni orangda yo'shirin parda paydo qildik. Qur'onni tushunmasin deb ularning dillarini pardiladik. Ularning quloqlarini eg'ir qildik. Qur'onda yolg'iz Parvardigoringni tilga olsang, ular urkib qochib ketadi. Sura Isra 45-46-oyat to'g'risida. Mushriklarning dillarining pardalanganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhisalomga: "Ey Muhammad, sen mushriklarga Qur'onni o'qib bergan chig'ingda ular bilan sening orangda yo'shirin parda paydo qildik" deydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Ular payg'ambarga bizning dillarimiz sen bizni da'vat qilgan narsalardan pardalangan, quloqlarimiz eg'ir. Sen bilan bizning oramizda parda, ya'ni diniy jihatda o'xshamaslik bor. Sen o'z ishingni qil, bizmo haqiqatan o'z ishimizni qilaylik. Ya'ni senmo o'z dining bilan bo'l, bizmo o'z dinimiz bilan bo'laylik" deydi. Fussilat surasi 5-oyat. Hafiz Abu Ya'la Mavsili Asma binti Abu Bakr radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Tabbat surasi tushganda Alg'ay Ummu Jamil qo'lida tosh ko'targancha "Sangvoy, ayblanguchining qishig'i keldik, dinni tashladik, buyruqiga asiylik qildik" deb vaqirgancha keldi. Payg'ambar alayhisalom o'ltirdi. Abu Bakr radhiyallohu anhu payg'ambar alayhisalomning yonida o'ltirgan edi. Abu Bakr radhiyallohu anhu: "Bu xotin keldi. Men uning seni ko'rib qilishidan qo'rqaman" dedi. Payg'ambar alayhisalom: "O meni hargizmi ko'rolmaydi" deb bir necha oyatni o'qib, shu oyatlar bilan o'zini saqladi. Bu oyatlarning biri Alloh taolaning: "Ey Muhammad, sen oxiratga ishonmaydigan mushriklarga Qur'onni o'qigan chig'ingda ular bilan sening orangda yo'shirin parda paydo qildik" degan oyatidir. U xotin Abu Bakrning qishig'iga kelib to'xtadi. Payg'ambar alayhisalomni ko'rmadi. Abu Bakrga: "Ey Abu Bakr, hamrohing payg'ambar alayhisalomni demoqchi. Meni so'kib demish" dedi. Abu Bakr radhiyallohu anhu: "Yo'q, bu o'yning, ya'ni Ka'baning Parvardigori bilan qasamki, u seni so'kmadi" dedi. Shom bilan u xotin Qurayshlar mening Qurayshning kattasining qizi ekanligimni albatta biladi deguncha qaytib ketdi. Qur'onni tushunmasin deb ularning dillarini pardiladik. Ularning quloqlarini eg'ir qildik. Bu ularni Qur'onni ularga foyda yetkazadigan va shuning bilan to'g'ri yo'l topadigan darajada tinglashdan to'sib qo'yadigan eg'irlikdir. Qur'onda yolg'iz Parvardigoringni tilga olsang, ya'ni sen Qur'onni o'qigan vaqtingda Alloh taolaning sheriki yo'q, yolg'iz zot ekanligini ko'rsatadigan so'zni, ya'ni la ilaha illalloh ni tilga olsang, ular urkib qochib ketadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Yolg'iz Alloh tilga ilinsa, oxiratga ishonmaydiganlarning dillari siqilib ketadi. Allohdan boshqa ma'budlar tilga ilinsa,
ular xush bo'lib ketadi. Zumar surasi 45-oyat. Qur'onda yolg'iz Parvardigoringni tilga olsang, ular urkib qochib ketadi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida musulmonlar la ilaha illalloh degan so'zni tilga olgan edi. Mushriklar bu so'zni inkor qildi. Bu musulmonlarga ig'ir keldi. Bu so'zga iblis va uning askarlari urush ochdi. Lekin Alloh taolo bu so'zni ustun qildi. Bu so'zga yordam berdi va bu so'zni uningga qarshi turgan odamning ustidan g'alaba qildirdi. Shaksiz buning tarafdori bo'lib, munoziralashgan odam g'alaba qiladigan, uni ustun qilish uchun urush qilgan odam yordamga erishadigan so'zdir. Bu faqat uloqliq bir kishi bir necha kun mangsa kesib o'tib bo'lgan arab yarim orolidagi musulmonlar bir anglab tushunolmaydigan, shu uloqliq kishi zamonlargacha kesib bo'lolmaydigan, zamin ahli bir anglashdilar tushunolmaydigan va iqror qilmaydigan so'zdir. Bu so'zni arablarning tez tushunolishidagi sabab so'zning qurilmasining shu ma'noni bevosita uqtirib beradiganligi uchundir. Bismillahirrohmanirrohim. Tilovatinga ularning nima uchun yana masxara uchun quloq soladiganligini biz obdan bilamiz. Ular qiroatingni ting'igan chaqda sening to'g'rongda pichirlashidi. Ayni vaqtda zolimlar mu'minlarga sizlar faqat sehrlangan odamga ergashyapsizlar deydi. Ularning sening to'g'rongda birdam sehrgar, birdam shoir va birdam majnun degandek nurg'un misollarni keltirganligiga qaragan. Ular mushundoq muxtallarni choplash bilan ozdi. Ular hidoyatga yo'l topolmaydi. Sura Isro 47-48-oyat to'g'risida. Qurayshliklarning Qur'onni anglab bo'lib, o'zaro pichirlashadiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda payg'ambariga Qurayshning cho'nglaridan ba'zisining payg'ambar alayhissalom sehrgar kishi, ba'zisining shoir, ba'zisining daxon, ba'zisining jin chaplashib olgan va ba'zisining sehrgar deb turib, payg'ambar alayhissalomning o'qigan Qur'onini qavmidan yoshirin anglag'ili kelganda o'zaro maxfiy qilishgan paranglaridan xabar berdi. Ular payg'ambar alayhissalomni har xil nomlar bilan ataganligi uchun Alloh taolo mundoq dedi: ularning sening to'g'rongda birdam sehrgar, birdam shoir va birdam majnun degandek nurg'un misollarni keltirganligiga qarag'in. Ular mushundoq bo'xtonlarni choplash bilan ozdi. Ular hidoyatga yo'l topolmaydi, ya'ni ular haqqa yetolmaydi va uningga yo'l topolmaydi. Muhammad ibn Ishoq Zuhriyning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kecha Abu Sufyan, Abu Jahl va Ahnas ibn Sharq qatorliqlar payg'ambar alayhissalom kechada uyda namoz o'qiganda uning o'qigan Qur'onini tinglash uchun o'g'irliqchi kelib, har biri bir yerda o'ltirdi. Lekin bu uchining biri yana birining kelganligini bilmaydi. Ular toki tong otguncha Qur'on tinglashdi. Tong otganda uylariga qaytish yo'lida uchrashib qilib, bir-biriga top-tana qilishdi. Ondan ular bir-biriga bu yerga qaytib kelmayli. Agar biz bu yerga qaytib kelsak, bizning kelganligimizni ichimizdagi ahmoqlar ko'rib qolsa, ularning dillariga Muhammadning dini haqida bir narsa silib qo'ygudek emas. Shuning bilan ular Muhammadga ergashib ketadi deb uylariga qaytib ketdi. Ikkinchi kuni kechasi ular yana burunqi o'rniga kelib, kechacha payg'ambar alayhissalom o'qigan Qur'onni tinglab chiqdi. Tong otganda ular qaytish yo'lida yana uchrashib qilib, birinchi kuni bir-birlari deyishgan gaplarini deyishib qaytib ketishdi. Uchinchi kuni kechasi yana ular burunqi o'rniga kelib, kechacha payg'ambar alayhissalomning o'qigan Qur'onini tinglab chiqdi. Tong otganda ular yana uchrashib qilib, bir-biriga biz bu yerga hargiz qaytib kelmaslikka va'da qilishmoqcha, bu yerdan qaytmaymiz deyishib, bu yerga qaytib kelmaslikka va'da qilishdi. Aytsa deganda Ahnas ibn Sharq hassiga taynib Abu Sufyanning uyiga keldi.
O ey Abu Sufyan, sen bu bir necha kun ichida Muhammaddan olgan narsa haqida qanday qaraydiganliging to'g'risida menga so'zlab bergan dedi. Abu Sufyan ey Ahnas, Allohning nomi bilan qasamki, men bildigan va uningdan nimaning maqsad qilinganligini tushuna oladigan bir muncha narsalarni, shundaqla men bilmaydigan va nimaning maqsad qilinganligini mo tushuna olmaydigan bir muncha narsalarni angladim dedi. Ahnas, mendanmo sen qasam ichib degan so'zlardagi ahvol yuz berdi dedi. Ondan Abu Sufyanning qishidan chiqib Abu Jahlning uyiga keldi va uningga Abu Jahl, sen bir necha kun ichida Muhammaddan anglagan narsalar ustida qanday qaraydiganligingni deb bergsan dedi. Abu Jahl, nimani anglaydim? Biz va Abdumannaf jamiyati o'zaro obro'y talashatdik. Ular kishilarga taom bersa biz berdik. Ular jangga atlansa biz atlandik. Ular kishilarga bir narsa bersa biz berdik. Hatto biz munozirlashish uchun bir-birimizga qarama-qarshi yukinib o'tirganimizda xuddi go'ro'ga qo'yilgan ikki otga o'xshash bo'lardik. Ular bizning ichimizdan osmondan vahiy tushadigan bir payg'ambar keladi, buni qachonmi ko'ramiz deydi. Allohning nomi bilan qasamki, biz hargizmo uningga iymon etmaymiz va uningga ishonmaymiz dedi. Shuning bilan Ahnas uni tashlab chiqib ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Mushriklar biz quruq so'ngak va chirib to'pi bo'lib ketgandan keyin cho'qim qayta tirilib yangidan odam bo'lamdiq deyishidi. Sizlar tosh yoki temir yoki hayotlikni tasavvur qilish texim qiyin bo'lgan bir narsa bo'lib ketsanglarmi, Alloh sizlarni tirildirdi. Ular bizni kim tirildirdi deydi. Sizlarni dastlabda yaratgan Alloh tirildirdi degin. Ular sana başlarını langıştib, o qachon bo'ladi deyishidi. Sen umidki u yaqinda bo'ladi degin. Shu kunda Alloh sizlarni chaqiradi. Sizlar uningga hamda aytib ijobat qilsizlar va dunyoda faqat ozg'ina turgandek o'ylaysizlar. Sur Isra 49, 50, 51, 52 oyat to'g'risida. O'lgandan keyin tirilishga ishonmaganlarga berilgan raddiya to'g'risida. Alloh taolo qiyomatning bo'lishini yiroq deb qaragan va uni inkor qilgan kofirlarning so'zlarini bayon qilib mundoq dedi. Biz quruq so'ngak va chirib to'p bo'lib ketgandan keyin Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi haqida biz quruq so'ngak va chirib chang to'zon bo'lib ketgandan keyin deganligini rivoyat qildi. Cho'qim qayta tirilib yangidan odam bo'lamdiq. Ya'ni biz chirib tilga ilmaydigan narsadek yo'q bo'lib ketgandan keyin qiyomat kuni qayta tirilib yangidan odam bo'lamdiq. Alloh taolo bular to'g'risida boshqa oyatlarda mundoq dedi. Ular aytadi: "Rasla biz avvalgi holimizga qaytamdiq, ya'ni o'lgandan keyin tirilamdiq. U bizning chirigan so'ngak bo'lib qolgan vaqtimiz emasmi?" Ular aytdi: "Mundoq bo'ladigan bo'lsa, bu ya'ni o'lgandan keyin tirilish ziyonliq qaytishdir. Ya'ni biz o'lgandan keyin tiriladigan bo'lsak, do'zax ahli bo'lganligimiz uchun ziyon tortquchilarmiz." Naziat surasi 10, 11, 12 oyatgacha. U bizga insonning qayta tirilishini yiroq sanab, chirigan so'ngaklarni misol qilib ko'rsatdi. O'zining yaratilganligini bo'lsa untidi. U chirib ketgan so'ngaklarni kim tirildira oladi dedi. Aytqinki, uni eng dastlabda yaratgan zot tirildirdi. U har bir maxluqni bilguchidir. Yasin surasi 78-79 oyat. Alloh taolo payg'ambarini ularga bu javobni berishga buyurdi. Sizlar tosh yoki temir, ya'ni sizlar yaratilishi qurib chirib ketgan so'ngaklardanmi tas bo'lgan tosh yoki temirga o'xshash narsa bo'lsanglarmi, Alloh sizlarni tirildirdi. Yoki hayotlikni tasavvur qilish texim qiyin bo'lgan bir narsa bo'lib ketsanglarmi, Alloh sizlarni tirildirdi. İbn İshaq ibn Abu Nujayhdin bu oyatning ma'nosi haqida Mujohidning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan bu oyatning ma'nosini so'radim. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma u narsa o'limdir. Ya'ni o'lib ketsanglarmi, Alloh taolo sizlarni tirildirdi dedi. Atiya ibn Umar radhiyallohu anhuning bu oyatning ma'nosi haqida agar sizlar o'lik bo'lib ketsanglarmi, albatta men sizlarni tirildirman deganlikni rivoyat qildi.
Said ibn Jubayr, Abu Salih, Hasan, Qatada, Zakhak va boshqalarmi bu oyatning ma'nosi haqida shundoq dedi. Ya'ni agar sizlarning hayotlikning qarshi bo'lgan o'limga aylanib ketganliginglar faraz qilingan taqdirdami Alloh taolo xohlasa sizlarni albatta tirildirdi. Chunki Alloh taolo bir ishni qilmoqchi bo'lsa, uningga hech narsa to'salg'i bo'la olmaydi. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida sizlar osmon, zamin va tog'lar bo'lib ketsanglarmi, yana bir rivoyatda o'zinglar xohlagan bir narsa bo'lib ketsanglarmi, Alloh taolo sizlarni qayta tirildirdi dedi. Ular bizni kim tirildirdi deydi. Ya'ni biz tosh yoki temir va yoki hayotlikni tasavvur qilish texim qiyin bo'lgan boshqa bir narsa bo'lib ketsak, bizni kim tirildirdi? Sizlarni dastlabda yaratgan Alloh tirildirdi degan. Ya'ni aslida tilga olg'udek narsa bo'lmagan sizlarni yaratib, zaminga tarildigan odam qilgan Alloh taolo sizlar chirib shu holatga yetsanglarmi, sizlarni qayta tirildirishga yana qodirdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Maxluqotni dastlabda yo'qdan bor qilgan, ondan uni o'lgandan keyin tirildiradigan Alloh ana shudir. U ya'ni maxluqotni tirildirish Allohga uni dastlabda yo'qdan bor qilganga qaraganda o'ng'aydir. Rum surasi 27-oyatning bir qismi. Ular sana başlarını langıştib İbn Abbas radhiyallohu anhuma va Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Ular mazaq qilish yusidan başlarını langıştib o qachon bo'ladi deyishidi. Ya'ni bu ularning qayta tirilishini yiroq ko'rganligidir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Ular agar rostchil bo'lsanglar, bu va'da qachon ishga oshadi deydi. Yasin surasi 48-oyat. Qiyomatga ishonmaydiganlar uning bo'lishini aldiritadi. Shura surasi 18-oyatning bir qismi. Sen umidki u yaqinda bo'ladi degan. Ya'ni sizlar uningdan sagak turinglar, chunki u sizlarga yaqinlashyotidi. U shaksiz sizlarga keladi. Kelayotgan har qanday narsa oxir yetib keladi. Shu kunda Alloh sizlarni chaqirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Ondan Alloh taolo qabrlarda ko'milib yotgan sizlarni yer ostidan chaqirsa, darhol chiqsizlar. Rum surasi 25-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo sizlarni qabrdan chiqishga buyursa, sizlar darhol chiqsizlar. Chunki Alloh taolo hech qanday qarshilik ko'rsatmaydigan zotdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Biror shayni yaratmoqchi bo'lsak, bizning amrimiz faqat bir so'zdir. U ko'zini yumib ochganning oraliqida o'rinlandi. Qamar surasi 50-oyat. Biz biror shayni vujudga keltirmoqchi bo'lsak, uningga vujudga kel deymizda, u vujudga keladi. Nahl surasi 40-oyat. Biz bir sayha, ya'ni Israfilning surchilinishi bilanla ular ya'ni jimi xaloyiq yer ostidan zaminning ustiga chiqib qoladi. Naziyat surasi 13-14-oyatlar. Ya'ni u faqat mangishga berilgan bir buyruqdirki, shuning bilan barliq kishilar zaminning ostidan uning ustiga chiqadi. Shu kunda Alloh sizlarni chaqiradi. Sizlar uningga hamda aytib ijobat qilsizlar. Ya'ni hammanglar Alloh taolaning buyrug'iga va uning xohishiga bo'ysungan holatda qabrlaringlardan tursizlar va dunyoda faqat ozg'in turgandek o'ylaysizlar. Ya'ni qabrlaringlardan turgan vaqtda dunyoda faqat oz muddat turgandek gumon qilsizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Ular qiyomatni ko'rgan kunda go'yo o'zlarini dunyoda faqat bir kechqurun yoki bir etigan turganda gumon qiladi. Naziyat surasi 46-oyat. Bu surchilingan kundir. Bu kunda shakli o'zgargan ko'k ko'zlik, qora yuzlik gunohkorlarning yig'imiz qiyomatning dahshatini ko'rib, dunyoda turgan vaqti qisqa bilinganlikdan ular dunyoda faqat 10 kun turdinglar deyishib pichirlashadi. Ularning deydiganlarini biz obdan bilamiz. Aynı zamanda ularning eng to'g'ri so'zlaydigini sizlar faqat bir kun turdinglar deydi.
Taha suresi 102, 103, 104 ayetgacha. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda mushriklar dunyoda faqat ozgina vaqt turganligiga qasam qiladi. Ular dunyoga chaqlar edimi, shunday yolg'onchilik qiladi. Rum suresi 55-oyat. Allah ularga zaminda qancha yil turdinglar deydi. Ular bir kun yoki bir kundan oz turdiq. Ay kunlarni hisoblovchi farishtadan so'ragan deydi. Ular do'zaxda chekayotgan azob tufaylidan zaminda qancha turganligini unutadi. Allah agar sizlar bilsanglar dunyoda faqat ozg'in turdinglar deydi. Mu'minun surasi 112, 113, 114-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Bandalarimga aytqinki, ular yaxshi so'zlarni qilsin. Shubhisizki, shayton ularning orasida fitna qo'zg'aydi. Shayton insonga haqiqatan oshkor dushmandir. Sura Isro 53-oyat to'g'risida. So'z qilganda yaxshi so'zlarni qilish va adab bilan so'zlash kerakligi to'g'risida. Allah Taala bandasi va payg'ambari Muhammad alayhissalomni Allah Taolaning mo'min bandalarini o'z ara qilishgan gaplarida va munozaralarida chiroyli va yaxshi gaplarni qilishga chaqirishga buyurdi. Agar ular shunday qilmasa, shayton ularning orasiga fitna soladi. Parangni urushishga aylantiradigan bu araga yomonlik dushmanlik soladi. Chunki shayton Odam alayhissalomga va uning bola chaqalariga, u Odam alayhissalomga sajda qilishdan bosh tortgandan boshlab dushmandir va o'chmanlikka ochiqdir. Shunga bir musulmon yana bir musulmonga to'mirni tanglashdan to'sildi. Chunki shayton uning qo'liga fitna soladi. Ba'zi vaqtlarda qo'lini ko'targuncha to'mirni itib silish mumkin. İmam Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biranglar qarindishiga qurol, ya'ni besliq narsani bilan ishorat qilmasin. Chunki u shaytonning uning qo'liga fitna silib qo'yib, shu sabab bilan o'zining do'zaxning azgaliga tushib ketishini bilmaydi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslimlar rivoyat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlarni obdan biladi. Xolisa sizlarga rahim qiladi. Xolisa sizlarni azoblaydi. Seni ular ya'ni kafirlarga hami qilib avatkinimiz yo'q. Parvardigoring osmonlardagi, zimindagi bandalarining ahvolini hammadan obdan biladi. Biz haqiqatan payg'ambarlarning ba'zisini ba'zidan ustun qildik. Davudga Zaburni ato qildik. Sura Isro 54-55-oyat to'g'risida. Allah sizlarni obdan biladi. Ya'ni insonlar Allah Taala ichinglardan kimning hidoyatga haqliq bo'lganligini va kimning bo'lmaydiganligini obdan biladi. Xolisa sizlarga rahim qiladi. Ya'ni Allah Taala xolisa sizlarga o'zining amal ibodatlarga va tavba qilishga utuq berishi bilan rahim qiladi. Xolisa sizlarni azoblaydi. Seni ular ya'ni kafirlarga hami qilib avatkinimiz yo'q. Ya'ni ey Muhammad, biz seni faqat ogohlantiruvchi qilib avatdik. Kimki sana bo'ysunsa jannatga kirdi, kimki sana bo'ysunmasa do'zaxga kirdi. Parvardigoring osmonlardagi, zimindagi bandalarining ahvolini hammadan obdan biladi. Ya'ni ularning bo'ysunishda va bo'ysunmaslikda bo'lgan darajalarini obdan biladi. Ba'zi payg'ambarlarning ba'zisidan ortiq qilinganligi to'g'risida. Biz haqiqatan payg'ambarlarning ba'zisini ba'zidan ustun qildik. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi: Ana shu payg'ambarlarning ba'zisini ba'zidan ustun qildik. Allah ularning ba'zisi, ya'ni Musa alayhissalom bilan so'zlashdi va ba'zisining, ya'ni Muhammad alayhissalomning darajasini yuqori ko'tardi. Baqara surasi 253-oyatning bir qismi. Bu oyatlar Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Payg'ambarlarni ba'zisini ba'zidan ustun bilmanglar degan hadisga zid kelmaydi. Hadisda kelgan bu ish hech qanday dalil pakitsiz faqat birsiga yon besibla paydo qilgan ustunlikdir. Agar dalil pakit ularning birarsining ustun ekanligini isbotlasa, dalil pakitga ergishish lozim. Kitob berilgan payg'ambarlarning kitob berilmagan payg'ambarlardan ustun ekanligida olimlar orasida hech qanday ixtilof yo'qdir. Payg'ambarlarning ichidami katta irodalik 5 payg'ambar hamma payg'ambarlardan ustundir. U katta irodalik 5 payg'ambar Allah Taolaning tövendagi oyatlarida ismlari kelgan payg'ambarlardir.
Öz vaqtida biz payg'ambarlardan ahd oldik. Sendin Nuhdin, İbrahimdin, Musadin, Maryam o'g'li Isodan mahkam ahd oldik. Alloh qiyomat kuni rostchilardan rostchilikka to'g'riliq so'raydi. Ya'ni payg'ambarlardan payg'ambarlikni yetkazganligini so'raydi. Alloh kofirlarga qattiq azob tayyorladi. Ahzob surasi 7-8 oyatlar. Allah sizlarga dindin Nuhqa tavsiya qilgan narsani, sana, ya'ni Muhammad alayhissalomga biz vahiy qilgan narsani, Ibrohimga, Musoga va Isoga biz tavsiya qilgan narsani bayon qildi. Sizlar dinni barpo qilinglar, dinda tafriqchilik qilmanglar. Shura surasi 13-oyatning bir qismi. Muhammad alayhissalomning ularning hammasidan ustun ekanligida hech qanday ixtilof yo'qdir. Muhammad alayhissalomdan qolsa İbrahim alayhissalom, uningdan qolsa Musa alayhissalom va uningdan qolsa mashhur rivoyatga asosan İsa alayhissalom ustundir. Biz bu masalani boshqa yerda dalil paketlari bilan bayon qildik. Alloh taolo utuq bergichidir. Davudga Zaburni ato qildik. Bu oyatda Davud alayhissalomning ustun va hurmatli payg'ambar ekanligiga ishorat bor. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qur'on, ya'ni Zabur Davudga yengil qilinib berildi. U ulug'ini to'qishga buyurdi. Uloq to'qilib bo'lishdan burun Qur'onni o'qib bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar Allohni qo'yib Xudo deb o'ylaganlaringlarni chaqiranglar. Ularning qo'lidan sizlardan baloni ko'tarib o'tishmi va uni boshqalarga yo'tkab qo'yishmi kelmaydi. Ular Allohni qo'yib iloh deb ibodat qilganlarning o'zlari ibodat orqali Parvardigoriga yaqin bo'lishni tilaydi. Ularning orasida Parvardigoriga yaqinroq bo'lgani ham ibodat orqali Allohga yaqin bo'lishni tilaydi. Parvardigorining rahmatini umid qilib, uning azobidan qo'rqadi. Parvardigorining azobi haqiqatan saqlanishga tegishlidir. Sura Isra 56-57 oyat to'g'risida. Mushriklarning ilohlarining foyda ziyon yetkazolmaydiganligi, foyda ziyon keltirolmaydiganligi va ularning Alloh taologa yaqinlashishda vosita talab qiladiganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni Alloh taolodan boshqasiga ibodat qilgan mushriklarga mundoq deyishga buyurdi. Sizlar Allohni qo'yib Xudo deb o'ylaganlaringlarni chaqiranglar. Ya'ni sizlar butlaringlarni chaqiranglar. Ularning qo'lidan sizlarni din baloni ko'tarib o'tishmi va uni boshqalarga yo'tkab qo'yishmi kelmaydi. Ya'ni bunda qilishga qodir bo'lgani faqat yaratish va buyruq qilish qudrati o'z ilkida bo'lgan, sherik yo'q, yolg'iz Alloh taolodir. Sizlar Allohni qo'yib Xudo deb o'ylaganlaringlarni chaqiranglar. Avfi bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Mushriklar o'zlarining farishtalarga Iso va Uzayr alayhissalomlarga ibodat qilganligini aytishadi. Chaqirilganlar bo'lsa farishtalar Iso va Uzayr alayhissalomlardir. Ular Allohni qo'yib iloh deb ibodat qilganlarning o'zlari ibodat orqali Parvardigoriga yaqin bo'lishni tilaydi. Ularning orasida Parvardigoriga yaqinroq bo'lgani ham ibodat orqali Allohga yaqin bo'lishni tilaydi. Imom Buxoriy bu oyatning ma'nosi haqida Abdullohning bir turkum jinlar boshqalar tarafidan ibodat qilinadi. Ondan u jinlar islomga kirdi. Yana bir rivoyatda bir turkum kishilar bir guruh jinlarga ibodat qiladi. Jinlar musulmon bo'ldi, ammo u kishilar o'zlarining dinida qolib qoldi deganligini rivoyat qildi. Parvardigorining rahmatini umid qilib, uning azobidan qo'rqdi. Ya'ni ibodat qo'rqish va umid qilish bilan to'liqlandi. Qo'rqish bilan yomon ishlardan yonadi. Umid qilish bilan yaxshi amallarni ko'p qiladi. Parvardigorining azobi haqiqatan saqlanishga tegishlidir. Ya'ni Alloh taolaning azobidan saqlanish va azobning tushishidan qo'rqish lozimdir. Biz Alloh taologa sig'inib, u azobdan panoh tilaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Allohga asiylik qilgan qandoq bir shahar bo'lmasin, uni biz qiyomat kunidan burun halok qilamiz yoki uni qattiq azoblaymiz. Bu Lavhul Mahfuzda putilib ketgan hukmdir. Sura Isra 58-oyat to'g'risida.
Kafirlarning shaharlarining qiyomat bo'lishdan burun gumron qilinganligi yoki ularning azoblanganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining hamma ishlar xotirlangan taxtaga qandoqli shahar bo'lmasin, uni yoki uning odamlarini faqat yo'qotib o'tish bilan halok qilganligini yoki o'ltirgizib o'tish bilan yoki o'zi xohlagan bir balo berish bilan azoblaydiganligini putib etganligidan xabar berdi. Bu faqat ularning gunohlarining va xatoliklarining sababi bilan bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda ilgirki ummatlardan xabar berib mundaq dedi: Biz ularga zulm qilmadik, lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Parvardigoringning ularni halok qilish farmoni kelganda, ularning Allohni qo'yib ibodat qilgan ma'budlari hech narsaga asqatmadi. Ularga faqat ziyon soldi. Hud surasi 101-oyatlar. Nurg'un shaharlarning aholilari Parvardigorining va uning payg'ambarining amridan bosh tortdi. Ulardan qattiq hisob oldik va ularni qattiq jazoladik. Ularning qilmishlarining vabolini tetidi. Ularning qilmishlarining oqibati ziyon tortishdan iborat bo'ldi. Taloq surasi 8-9-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Quraysh mushriklari talab qilgan mo'jizalarni maydonga keltirmasligimiz faqat burunqilar, ya'ni ilgirki ummatlarning mo'jizalarini yolg'onga chiqarganligi uchundir. Biz Samudga tish tugini ro'shan mo'jiza qilib berdik. Ular uni inkor qildi. Biz mo'jizalarni faqat bandalarni qo'rqitish uchun avatimiz. Sura Isra 59-oyat to'g'risida. Mo'jizalarni avatmaslikning sababi to'g'risida. Said ibn Musayyib mundaq dedi: Mushriklar, ey Muhammad, sen ilgari o'tgan payg'ambarlarning ba'ziga shamol bo'ysundirilib berildi va ba'ziga o'liklarni tirildiradigan qudrat berildi deb qaraysan. Agar bizning sana iymon keltirishimiz va sana ishonishimiz seni xursand qiladigan bo'lsa, Parvardigoringga duo qilgin. U bizga Safa teg'ini oltinga aylantirib bersin dedi. Shuning bilan Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga men ularning sana degan so'zlarini angladim. Agar xohlasang ularning deganlarini qilib beramiz. Agar ular yana iymon etmasa, ularga azob tushadi. Chunki mo'jiza tushib bo'lgandan keyin munozir bo'lmaydi. Agar qavminga muhlat berishimizni xohlasang, ularga muhlat berman deb vahiy qildi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Parvardigorim, ularga muhlat bergin" dedi. Bu vaqtda Qatada ibn Juray va boshqalar shundaq dedi. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Makkaliklar payg'ambar alayhissalomdan Safa teg'ini oltinga aylantirib berishni va ziroat terilishi uchun Makkaning qishidagi tog'larni boshqa yerga o'tkazishni talab qildi. Ondan payg'ambar alayhissalomga agar xohlasang ularga muhlat beramiz, xohlasang ularga talab qilganlarini qilib beramiz. Agar ular talab qilganlariga erishib bo'lib, ya'ni iymon etmasa, ular xuddi ulardan ilgirki ummatlar halok qilingandek halok qilindi deyildi. Payg'ambar alayhissalom yo'q, ularga muhlat berilsin dedi. Ondan Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Quraysh mushriklari talab qilgan mo'jizalarni maydonga keltirmasligimiz faqat burunqilar, ya'ni ilgirki ummatlarning mo'jizalarini yolg'onga chiqarganligi uchundir. Buni Nasai ibn Jarirning hadisidan rivoyat qildi. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qurayshliklar payg'ambar alayhissalomga Parvardigoringga duo qilgan. U bizga Safa teg'ini oltinga aylantirib bersin, biz sana iymon etamiz dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Rost iymon etamsizlar" dedi. Ular "Ha" dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taologa duo qildi. Jibril alayhissalom payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib, "Parvardigoring sana salom" dedi. Parvardigoring sana agar xohlasang Safa teg'ini oltinga aylantirib beraman. Keyin ularning ichidan kim iymon etmasa, uni shundoq bir azoblaymanki, ahli jahannamdan hech kishini bundoq azoblamayman. Agar xohlasang ularga tavba rahmat eshiklarini ochib beraman dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Men tavba rahmat eshiklarini ochib berilishini xohlayman" dedi. Biz mo'jizalarni faqat bandalarni qo'rqitish uchun avatimiz.
Qatada bu oyatning ma'nosi haqida shak shubhisizki, Alloh taolo kishilarni ibrat olsin, Alloh taoloni eslasin va Alloh taolo tarafga qaytsin deb xohlagan mo'jizalarni bilan kishilarni qo'rqitadi. Bizga Ibn Mas'udning zamonida Kufa qattiq bir titirgan vaqtda Ibn Mas'udning ey xaloyiq, Parvardigoringlar sizlarning rozi qilishinglarni talab qiladi. Shunga sizlar Parvardigoringlarni rozi qilinglar deganligi bayon qilindi dedi. Shuningdek Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning zamonida Madinada necha qitim yer tavlaganligi. Ondan Umar radhiyallohu anhuning sizlar yo'q ishlarni paydo qildinglar. Allohning nomi bilan qasam qilamanki, agar yer yaniga tavrasa, albatta men mavu ishlarni qilaman deganligini rivoyat qilindi. Shuningdek payg'ambar alayhissalom bu vaqtda mundaq dedi: haqiqatan kun va oy Alloh taolaning alomatlaridan ikkisidir. Ular bir kishining o'lganligiga yoki hayotga erishganligiga tutilmaydi, lekin Alloh taolo ular bilan bandalarini qo'rqitadi. Agar sizlar ularning tutilganligini ko'rsanglar, Alloh taoloni yod etinglar, uningga duo qilinglar va uningdan mag'firat talab qilinglar. Ey Muhammadning ummati, Allohning nomi bilan qasam qilamanki, Alloh taolaning qulining yoki uning cho'risining, ya'ni Alloh taolaning ayol bandalarining zina qilib qilishiga Alloh taoladan kundashlik qiladigan birisi yo'qdir. Ey Muhammadning ummati, Allohning nomi bilan qasam qilamanki, agar sizlar men bilganini bilsanglar, oz kulib ko'p yig'laytinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Öz vaqtida biz sana Parvardigoringning haqiqatan kishilarning ahvolini to'liq bildiganligini aytdik. Biz sana Miroj kechasi osmon zamindagi ajoyiblardan ko'rsatgan ko'rinishni, Qur'ondagi la'nat qilingan daraxtni, ya'ni Qur'onda zikr qilingan zaqqum daraxtini faqat kishilar uchun sinov qildik. Biz ularni, ya'ni mushriklarni qo'rqitamiz. Bizning qo'rqitishimiz ularning yo'lsizligini texim kuchaytirdi. Sıra 60. ayet to'g'risida. Alloh taolaning kishilarning ahvolini bilib turganligi, payg'ambar alayhissalomga ko'rsatgan narsalarni ular uchun sinov qilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambarini o'zining vazifasini yetkazishga rag'batlantirdi va uni kishilarning uningga yomonlik yetkazishidan saqlaydiganligidan xabar berdi. Chunki Alloh taolo ularga qarta xohlaganini qilishga qodirdir. Ular Alloh taolaning changilida, Alloh taolaning hukmronligi va kuchi ostidadir. O'z vaqtida biz sana Parvardigoringning haqiqatan kishilarning ahvolini to'liq bildiganligini aytdik. Mujohid, Urva ibn Zubayr, Hasan, Qatada va boshqalarning bu oyatning ma'nosi haqida Alloh taolo seni kishilardan saqladi deganlikdir dedi. Biz sana Miroj kechasi osmon zamindagi ajoyiblardan ko'rsatgan ko'rinishni, Qur'ondagi la'nat qilingan daraxtni, ya'ni Qur'onda zikr qilingan zaqqum daraxtini faqat kishilar uchun sinov qildik. İmam Buxoriy bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo ko'rsatgan ko'rinish bo'lsa payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga elib kelingan kechasi payg'ambar alayhissalomga ko'rsatilgan narsalardir. Qur'ondagi la'nat qilingan daraxt bo'lsa zaqqum daraxtidir. Bu hadisni Imom Ahmad, Abdurazzoq va boshqalar rivoyat qildi. Avfimo bu haqda Ibn Abbos radhiyallohu anhudan shundoq rivoyat qildi. Mujohid, Said ibn Jubayr, Hasan, Masruh, İbrahim, Qatada, Abdurrahman ibn Zayd va boshqalar bu oyatdan payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga elib kelingan kechasi bo'lgan ishlar ko'zda tutildi dedi. Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Bu to'g'risidagi hadislar suraning 5-ida tafsiliy bayon qilindi. Bir turkum kishilarning dillari va aqllaridan bu ishni qabul qila olmaydiganligi ko'rilmaganligi uchun tushunmasdan uni inkor qilib, haq dinga kirib bo'lgandan keyin dinlaridan yinib olganligi. Alloh taolo bu ishni yana bir bo'lak kishilar uchun ularni mustahkamlikka va qattiq ishonishga erishtiradigan narsa qilganligimi yuqorida bayon qilindi. Shun Alloh taolo mundaq dedi: biz sana Miroj kechasi osmon zamindagi ajoyiblardan ko'rsatgan ko'rinishni, Qur'ondagi la'nat qilingan daraxtni, ya'ni Qur'onda ajoyiblardan ko'rsatgan ko'rinishni, Qur'ondagi la'nat qilingan daraxtni, ya'ni Qur'onda ajoyiblardan ko'rsatgan ko'rinishni
Qur'onda zikr qilingan zaqqum darxini faqat kishilar uchun sinoq qildik. Ya'ni bu ish Alloh taolaning sinoqidir. Qur'ondagi la'nat qilingan daraxt bo'lsa zaqqum daraxtidir. Payg'ambar alayhissalom kishilarga jannatni, do'zaxni va zaqqum darxini ko'rganligidan xabar berganda ular bunimi inkor qildi. Hatta Abu Jahlning Alloh taolo uningga la'nat qilsin, xurmi bilan so'zma ilib kelinglar. Ular keltirilgandan keyin bundan yeb yiqib, buni zaqqum darxining mevasi qilinglar. Biz bundan boshqa zaqqumni bilmaymiz deganligini rivoyat qilindi. Buni Ibn Abbas radhiyallohu anhu, Masruh, Abdumalik, Hasan Basri va boshqalar rivoyat qildi. Bu oyatdan payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga ilib kelingan kechasi bo'lgan ishlar ko'zda tutiladi. Lekin barliq olimlar Qur'ondagi la'nat qilingan daraxt bo'lsa zaqqum daraxtidir dedi. Biz ularni, ya'ni mushriklarni qo'rqitamiz. Ya'ni biz ularni tahdid va azob bilan qo'rqitamiz. Bizning qo'rqitishimiz ularning yo'lsizligini texmi kuchaytirdi. Ya'ni bizning qo'rqitishimiz ularning kofirligini va ozg'unligini texmi cho'nqurlashtirdi. Bu Alloh taolaning ularni mat qilishidan bo'lgandir. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida biz farishtalarga Adamga sajda qilinglar dedik. Iblisdan boshqa hammasi sajda qildi. Iblis sen laydan yaratilganga sajda qilamdiman dedi. Iblis menga aytib bergina, sen mendan ustun qilgan odam mushimo? Agar men qiyomatgacha muhlat beradigan bo'lsang, ularning avlodining azg'inisidan boshqasini ozdirib tub yildizdan quritib o'taman. Ya'ni ularni xohlagancha yeyitlayman dedi. Sura 61-62 oyat to'g'risida. Adam alayhissalom bilan iblisning qissasi to'g'risida. Alloh taolo uningga la'nat qilsin. Adam alayhissalomga va uning balchaqlariga tutgan adovatini va bu adovatning Adam alayhissalom yaratilgandan boshlab paydo bo'lgan kon adovat ekanligini bayon qiladi. Chunki Alloh taolo farishtalarni Adam alayhissalomga sajda qilishga buyurdi. Iblisdan boshqa hammasi Adam alayhissalomga sajda qildi. Iblis Adam alayhissalomni kemsitib sajda qilishdan cho'nglik qildi va bosh tortdi. Alloh taolo iblisning deganlarini bayon qilib mundaq dedi. Iblis sen laydan yaratganga sajda qilamdiman dedi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Iblis, men undan ortiq, meni o'tdan yaratding, uni laydan yaratding dedi. Sad surasi 76-oyat. Iblis Parvardigorga adabsizlik va kofirlik qilib mundaq deydi. Menga aytib bergina, sen mendan ustun qilgan odam mushumi? Agar men qiyomatgacha muhlat beradigan bo'lsang, uning avlodining azg'inisidan boshqasini ozdirib tub yildizdan quritib o'taman. Ya'ni ularni xohlagancha yetilayman. Parvardigor uni azoblashga oldirmaydi va uningga muhlat berdi. Ali ibn Abu Talha bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Iblis o'zining odam bolalaridan azg'inisidan boshqasiga ega bo'lganligini aytdi. Ibn Zayd bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi. Iblis o'zining odam bolalarining azg'inisidan boshqasini ozdirganligini aytdi. Bu ma'nolar bir-biriga yaqindir. Ya'ni iblis menga aytib bergina, sen mendan hurmatli va ustun qilgan odam mushimo? Agar menga muhlat beradigan bo'lsang, uning bolalarining azg'inisidan boshqasini ozdirman dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah iblisga aytdi, barg'in, sana muhlat berdim. Ulardan, ya'ni odam bolalaridan kimki sana ergashadigan jahannam sana va ularga berilgan to'liq jazodir. Ularning ichidan qo'zg'ata oladiganligi odamni ovozing bilan, ya'ni gunohga chaqirishing bilan qo'zg'atqin. Otliq va piyoda qo'shoning bilan ularga hujum qilgin. Ularning mollariga va bolalariga sherik bo'lgin. Ularga yolg'on va'dalarni bergin. Shaytonning ularga bergan va'dasi faqat aldamchilikdir. Shubhisizki, meni ixlosmand bandalarim ustidan sen hukmronlik qila olmaysan. Parvardigoring haqiqatan homiy bo'lishga yetarlikdir. Sura Isro 63, 64, 65 oyat to'g'risida.
İblis Allah Taala'dan möhlet berishni so'ragan edi. Allah Taala unga möhlet berib, mundaq dedi: "Barg'in, sana möhlet berdim." Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi: "Jazman sana ma'lum vaqtgacha möhlet berildi." Sat suresi 80-81 ayetler. Ondan Allah Taala iblisga va uningga ergashgan odamning bolalariga jahannamni berdiganligi bilan va'da qilib mundaq dedi: Ulardan, ya'ni odam bolalaridan kimki sana ergashadigan jahannam sana to'liq va ularga berilgan to'liq jazodir. Ya'ni sizlarning qilmishlaringlar uchun berilgan to'liq jazodir. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida jahannam sizlarga berilgan to'liq jazodir. Uningdan kichikkinami narsa kemayib ketmaydi deganlikdir dedi. Ularning ichidan qo'zg'ata oladiganlikki odamingni ovozing bilan, ya'ni gunohga chaqirishing bilan qo'zg'atqin. Ba'zi olimlar ovozdan naqsh musiqa ko'zda tutiladi deydi. Mujohid ovozdan o'yin tomosha va naqsh musiqa ko'zda tutiladi dedi. Ya'ni sen ularni mushu ishlar bilan qo'zg'atqin. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma ovozdan Alloh taologa asiylik qilishga chaqiradigan barliq narsalar ko'zda tutiladi dedi. Bu vaqtda Qatadamo shundoq dedi. Ibn Jarir bu to'g'ri deb qaradi. Otliq va piyoda qo'shinlaring bilan ularga hujum qilgin. Ya'ni sen qo'lingdan keladigan barliq vositalarni ishga solib, ularga hukmronlik qil. Shaytonning shunday qilishi burundan putilib ketgan ishdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Bizning shaytonlarni kabrlarga avatganligimizni, ya'ni musallat qilganligimizni bilamsan. Bilmamsan. Shaytonlar ularni gunohlarga qiziqtirdi. Maryam suresi 83-ayet. Ya'ni shaytonlar ularni gunohlarga haydaydi va ittirdi. Otliq va piyoda qo'shinning bilan ularga hujum qilgin. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma va Mujohid buningdan Alloh taologa asiylik qilayotgan barliq uloqliqlar va piyodalar ko'zda tutiladi dedi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida shaytonning uningga bo'ysunadigan jindan va insondan bo'lgan otliq va piyoda qo'shinlar bordir dedi. Ularning mollariga va bolalariga shirik bo'lgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma va Mujohid shaytonning insonlarning mollariga shirik bo'lgani, shaytonning ularni mollarini yomon yerlarga va gunoh ishlarga ishlatishga buyurganligidir dedi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhuma Mujohid va zakotlarning mundaq deganligini rivoyat qildi. Shayton shirik bo'lgan bolalar bo'lsa, haromdan tepilgan bolalardir. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Shaytonning insonlarning bolalariga shirik bo'lganligi insonlarning hamoqatlik va nodonlik qilib bolalarini o'ltirishidir. Qatada Hasan Basriyning Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, shayton insonlarning mollariga va bolalariga shirik bo'ldi. Shuning bilan insonlar bolalarini o'tparast, Yahudi, Xristian va dinsiz qilib tarbiyalab chiqdi va mollarining bir qismini shaytonning yo'llari uchun ayirdi deganligini rivoyat qildi. Qatadamo bu oyatning ma'nosi haqida shundoq dedi. Ibn Jarir ularning mollariga va bolalariga shirik bo'lgan degan oyatda Alloh taolo shirikchilikning ma'nosini muayyan bir ma'noga qaratib olmadi. Shunga Alloh taologa asiylik qilishdan kelib chiqqan yoki shaytonning deganini o'rindalgan bola va pul molga munosabatli har qanday ish bo'lsa, shu ishda shaytonning sherikligi bor hisoblandi dedi. Imom Muslim Iyaz ibn Himardan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo hadis quddusida haqiqatan men bandalarimni musulmon qilib yaratdim. Ondan shayton kelib ularni o'z dinlaridan ayirib etdi, ozdirib etdi. Men ularga halol qilib bergan narsani harom sanaydigan qilib etdim deydi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Kimki ayol bilan birga bo'lmoqchi bo'lsa, u Allohning ismi bilan boshlayman. Ey Alloh, bizni shaytondan yiroq qilgin, shaytonni bizga bergan ne'matingdan yiroq qilgin desa, shu qitimqa birga bo'lishdan Alloh farzand ato qilib qolsa, shayton u bolaga ziyon sola olmaydi. Ularga yolg'on va'dalarni bergan
Shaytonning ularga bergan va'dasi faqat aldamchilikdir. Alloh taolo qiyomat kuni haq oydinlashganda shaytonning deydigan so'zidan xabar berib mundoq dedi: ish bitganda, ya'ni hisob tugab, jannatiylar bilan do'zaxiylar ayrilib bo'lganda, shayton Alloh haqiqatan sizlarga itoat qilg'uvchini mukofotlash, asiylik qilg'uvchini jazolashdan iborat rost va'dani qilgan edi. Va'dasiga vafo qildi. Men sizlarga o'lgandan keyin tirilish, savob, jazo deganlar yo'q deb yolg'on va'da qilgan edim. Va'damga xiloflik qildim. Sizlarga mening kufrga, gunohga, zo'rlig'idek hukmronligim bo'lgani yo'q. Men sizlarni faqat gumrohlikqa da'vat qildim. Sizlar hukmronligim da'vatimni qabul qildinglar. Shuning uchun meni ayblamanglar, o'zinglarni ayblanglar. Men sizlarga yordam berib, sizlarni qutqiza olmayman. Sizlarmi menga yordam berib, meni qutqiza olmaysizlar, deydi. İbrahim surasi 22-oyatning bir qismi. Shubsizki, mening ixlosman bandalarim ustidan sen hukmronlik qila olmaysan. Bu Alloh taolaning mo'min bandalariga yordam beradiganligidan, ularni qo'g'landi shaytondan saqlaydiganligidan va qo'g'daydiganligidan xabar berishidir. Shu Alloh taolo mundoq dedi: Parvardigoring haqiqatan homiy bo'lishga yetarlikdir. Ya'ni saqlovchi va yordam beruvchi bo'lishga yetarlikdir. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoringlar sizlarni fazlini, ya'ni fazldan bo'lgan rizqinglarni talab qilsin deb kiyimlarni sizlar uchun dengizda mag'dirib berdi. U haqiqatan sizlarga nihoyat mehribondir. Sura Isro 66-oyat to'g'risida. Kemining Alloh taolaning rahmatining alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandalariga kemini dengizda mag'dirib berish va ularning yurtdan yurtga otlab tijorat qilib Alloh taolaning rizqini talab qilishi uchun kemini ularning foydasiga ko'ndirib berishi bilan ularga qilgan mehribonligidan va rahmatidan xabar berdi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi: U haqiqatan sizlarga nihoyat mehribondir. Ya'ni Alloh taolo faqat sizlarga marhamat qilib va rahmat qilib kemini mag'dirib berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar dengizda biror ofatga yo'liqqan chig'inglarda, esonlarga sizlar cho'qinayotgan ma'budlar kelmay, faqat Alloh taolo keladi. Ya'ni inson mundoq chaqda Allohdan boshqaga iltijo qilmaydi. Alloh sizlarni g'arq bo'lishdan qutqizib, aman eson quruqlikqa chiqarganda yuz o'raysizlar. Ya'ni ixlosinglar tugab, avvalgi holatinglarga qaytib olasizlar. İnsan kufrlik qilg'ichidir. Ya'ni Alloh taolaning ne'matlarini inkor qilish insonning tabiatidir. Sura Isro 67-oyat to'g'risida. Kafirlarning Alloh taolani faqat ofatga yo'liqqanda yod etadiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda kishilarning baloyi ofat yetganda Alloh taologa tavba qilgan va Alloh taologa ibodatni xolis qilgan holda faqat Alloh taolani yod etadiganligidan xabar berdi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi: Sizlar dengizda biror ofatga yo'liqqan chig'inglarda, esonlarga sizlar cho'qinayotgan ma'budlar kelmay, faqat Alloh taolo keladi. Ya'ni inson mundoq chaqda Allohdan boshqaga iltijo qilmaydi. Ya'ni Alloh taolodan boshqa ibodat qilgan ilohlaringlarning hammasi dillaringlardan yo'qoladi. Alloh sizlarni g'arq bo'lishdan qutqizib, aman eson quruqlikqa chiqarganda yuz o'raysizlar. Ya'ni ixlosinglar tugab avvalgi holatinglarga qaytib olasizlar. Ya'ni sizlar dengizda to'nib yetgan Alloh taologa bo'lgan ixlosinglarni unutdinglar. Sheriki yo'q Alloh taologa duo qilishdan yuz o'rdinglar. İnsan kufrlik qilg'ichidir. Ya'ni Allohning ne'matlarini inkor qilish insonning tabiatidir. Ya'ni bundaq qilish insonning tabiatidir. Alloh taolo saqlab qolgan kishilardan boshqasi ne'matlarni unutadi va uni inkor qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Dengizda g'arq bo'lib ketishdan qutulganinglar bilan Allohning sizlarni yerga yutqizib o'tishidan yoki sizlarga osmondan tosh yog'dirib halok qilishidan, ondan sizlarni Allohning azobidan saqlaydigan hech homiy topolmasliklaringlardan qo'rqmamsizlar. Sura Isro 68-oyat to'g'risida. Mujohid va boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida sizlar quruqlikqa sog'-salomat chiqib olganliginglar bilan Allohning sizlarni yerga yutqizib o'tib yoki sizlarga osmondan tosh aralash yomg'ir yog'dirib intiqom ilishidan va azoblashidan xotirjam bo'ldik deb o'ylamsizlar deganlikdir dedi.
alloh taolo kofirlarni mushu azoblar bilan azoblaydiganligi to'g'risida mundoq dedi: biz haqiqatan ularni tosh yog'dirib halok qildik. Faqat Lutning tavalari buning sirtididir. Ularni ne'matimiz yusidan saharda qutuldirdik. Qamar surasi 34-oyat. Va ularning ustiga yomg'irdak sopol toshlarni yog'dirdik. Sura Hijr 74-oyatning bir qismi. Kufrlar osmondagi zotning, ya'ni yer tavrigan chaqda sizlarni yerga o'tkazib o'tishidan qo'rqmamsizlar yoki osmondagi zotning sizlarga tosh yog'dirishidan qo'rqmamsizlar. Sizlar azobni ko'rgan chaqda mening ogohlantirishimning qanday ekanligini, ya'ni haq ekanligini bilasizlar. Mulk surasi 16-17-oyatlar. Ondan sizlar Allohning azobidan saqlaydigan hech homiy topolmasliklaringlardan qo'rqmamsizlar. Ya'ni sizlarni shu azoblardan qo'g'dab qoldigan va qutqizib qoldigan hech yordamchini topolmasliklaringlardan qo'rqmamsizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Yoki Allohning sizlarni dengizda qayta qatnatqizib, dengizdagi chig'inlarda qora bo'ron chiqarib, kufrlik qilganliginglar tufaylidan sizlarni g'arq qilib o'tishidan, ondan sizlarga bizdan o'ch ilib beradigan hech ahdi topolmasliklaringlardan qo'rqmamsizlar. Sura Isra 69-oyat to'g'risida. Agar Alloh taolo xolisa, ularni qaytadan dengizga qaytaradiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda: ey xaloyiq, dengizda bizga ixlos qilib, quruqlikqa chiqib bizdan yuz o'rgan, sizlarning kufrlik qilganliginglar va bizdan yuz o'rganliginglar uchun dengizda qayta qatnatqizib, dengizdagi chig'inlarda qora bo'ron chiqarib cho'ktirib o'tamiz dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma va boshqalarning rivoyat qilishicha, bu kemalarni pachaqlab tashlab suv cho'ktirayotadigan bo'rondir. Sizlarni g'arq qilib o'tishidan, ondan sizlarga bizdan o'ch ilib beradigan hech ahdi topolmasliklaringlardan qo'rqmamsizlar. İbn Abbas radhiyallohu anhumaning rivoyat qilishicha, yordamchi topolmaslikdan qo'rqmamsizlar deganlik bo'ladi. Mujohidning rivoyat qilishicha, o'ch ilib beradigan hech birini topolmasliklaringlardan qo'rqmamsizlar deganlik bo'ladi. Qatada ondan sizlarga bizdan o'ch ilib beradigan hech ahdi topolmasliklaringlardan qo'rqmamsizlar degan oyatning ma'nosi haqida: biz sizlarning dengizda cho'kib ketganliklaringlarni birsining surishta qilishidan qo'rqmaymiz deganlikdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Shak shubsizki biz odam bolalarini hurmatli qildik. Ularni quruqlikda uloqlarga mindirdik. Dengizda kemalarga chiqardik. Ularni shirin yemakliklar bilan rizqlantirdik. Ularni maxluqotlarimizning nurg'unidan ustun qildik. Sura Isra 70-oyat to'g'risida. İnsanlarning sharaflik va hurmatli qilinganligining bayoni to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda insonlarni chiroyli va mukammal shaklda yaratib, ularni sharaflik va hurmatli qilganligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: biz insonni shak shubhasiz eng chiroyli shaklda yaratdik. Tin surasi 44-oyat to'g'risida. Ya'ni inson bo'lsa o'rturib ikki put bilan mangdi, narsani qo'li tutib yeydi. İnsanlardan boshqa hayvonlar bo'lsa 4 put bilan mangdi, narsani og'zi tutib yeydi. Alloh taolo narsalarni tushunsin, ulardan foydalansin, narsalarning o'zlarining din va dunyolik ishlaridagi foyda ziyinni va xususiyatlarini ayirsin va tonisin deb insonlarga quloq, ko'z va dil berdi. Ularni quruqlikda uloqlarga mindirdik, ya'ni to'ga, ot va qichirlarga mindirdik. Dengizda kemalarga chiqardik, ya'ni cho'ng va kichik kemalarga chiqardik. Ularni shirin yemakliklar bilan rizqlantirdik, ya'ni ularni meva, go'sht, süt, undan boshqa xilma-xil rangarang tomoqlar bilan, chiroyli manzaralar bilan, o'zlari tikkan yoki boshqa yerlardan ilib kelingan turlari, ranglari va shakllari bir-biriga o'xshamaydigan esil kiyimlar bilan manfaatlantirdik. Ularni maxluqotlarimizning nurg'unidan ustun qildik. Ya'ni ularni hayvonlar va boshqa maxluqotlardan ustun qildik. İnsan tipi farishta tipidan ustun deydigan olimlar bu oyatni o'zlarining ko'z qarashiga dalil pokit qilib keltirdi. Bismillahirrohmanirrohim.
Biz hamma odamni ularning nomi amali bilan chaqiradigan kunni esingda tutgan. Nomi amali o'ng qo'lidan berilganlar o'zlarining nomi amalini o'qiydi. Ularga qilchi zulm qilinmaydi. Bu dunyoda dili ko'r bo'lgan odam oxiratda ko'r va texim gumroh bo'ladi. Sura Isro 71-72 oyat to'g'risida. Har bir insonning qiyomat kuni o'zining yo'l boshlamchisi bilan birga chaqiriladiganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda qiyomat kunidan xabar berib, u kunda har ummat o'zining yo'l boshlamchisi bilan hisob ilindi dedi. Olimlar bu yo'l boshlamchining nima ekanligi to'g'risida ixtilof qilishib qoldi. Mujohid va Qatada bu har ummatning payg'ambari dedi. Shuning bilan ba'zi salaf olimlari bu so'z hadis bilan shug'ullanuvchilar uchun katta sharafdir, chunki ularning yo'l boshlamchisi payg'ambar alayhissalomdir dedi. İbn Zayd bu har bir ummatning payg'ambariga, u ummatning shariatining hukmini elib tushgan kitobdir dedi. Bu qarashni Ibn Jarir to'g'ri deb qaradi. Ibn Jarir ya'ni Ibn Abu Nujayhdin Mujohidning u har bir ummatning kitoblaridir deganligini rivoyat qildi. Ibn Jarir bu so'z orqali har bir ummatning shariatining hukmini elib tushgan kitobni ko'zlagan bo'lishi mumkin. Yoki Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumadan bu har insonning qilmishlarini xotirlagan kitobdir deb, ya'ni daftardir deb bayon qilgan. Rivoyatda deyilgan barliq insonlarning qilmishlarini xotirlaydigan daftarni ko'zda tutgan bo'lishi mumkin. İbn Abbas radhiyallohu anhumaning bu har insonning qilmishlari xotirlangan kitobdir, ya'ni daftardir degan so'zi yuqoridagi oyatga berilgan ma'nolarning ichida eng to'g'risidir. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Aliya, Hasan va Zakhak qatorliqlarmi shundoq dedi. Bu so'zning eng to'g'ri ekanligini tuvandagi oyatlarmi kuchlantirdi. Ularning dunyoda qilgan yaxshi-yomon amallarini va ishlarini xotirlab qo'ymiz. Hamma shayni ro'shan daftarda, ya'ni Lavhul Mahfuzda to'liq xotirlab qo'yganmiz. Yasin surasi 12-oyatning bir qismi. Kishilarning nomi amali o'tirib qo'yiladi. Gunohkorlarning uningdagi xotirlardan qo'rqqanligini ko'rsin. Ular voy bizga, bu nomi amalga cho'ng-kichik gunohning hammasi xotirlanibdi-ku deydi. Ular qilgan etganlarining hammasining nomi amaliga xotirlanganligini ko'rdi. Parvardigoring hech odamga zulm qilmaydi. Kaf surasi 49-oyat. Her ümmetni qo'rqinishning qattiqligidan tizlangan holda ko'rsan. Har ummat o'zining nomi amaliga chaqiriladi. Ularga bugun qilmishinglarga yarasha mukofotga erishsalar yoki jazoga erishsalar deyiladi. Bu bizning kitobimiz, ya'ni nomi amal sizlarga haq bilan so'zlaydi. Biz qilmishinglarni yozdirib turgan edik. Ya'ni farishtalarni amallaringlarni yozib turishga buyurdik. Jasiya surasi 28-29-oyatlar. Bu hergizmi Allah Taala Peygamber aleyhisselamның ümmeti arasida hüküm çıkarganda, ularning Peygamber aleyhisselamның qishiga kelganligidan ibaret amaliyotga zid kelmaydi. Chunki Peygamber aleyhisselam öz ümmetining qilgan ishlariga guvohchi bo'lib bermasa bo'lmaydi. Ammo yuqoridagi oyatdan har bir insonning qilgan qilmishlari xotirlangan daftar, ya'ni nomi amali ko'zda tutiladi. Biz hamma odamni ularning nomi amali bilan chaqiradigan kunni esingda tutgan. Nomi amali o'ng qo'lidan berilganlar o'zining nomi amalini o'qiydi. Ya'ni qilmishlari xotirlangan daftarlari o'ng tarafidan berilganlar daftarida o'zining yaxshi amal ibodatlari xotirlanganligi uchun xushalligidan uni o'qiydi va o'qishni yaxshi ko'rdi. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi. Nomi amali o'ng qo'lga berilgan odam xushalliqdan bu mening nomi amalimni ilib o'qib beqinglar. Men hisobotimga muloqot bo'lganligimga muqarrar ishongan edim deydi. U ko'ngillik turmushda bo'ladi, esil jannatda bo'ladi. Uning mevalari o'rtirgandimi, o'ltirgandimi, yotgandimi qo'lni so'zibla oladigan darajada yaqin bo'ladi. Ularga o'tganki kunlarda, ya'ni dunyodagi chog'larda yaxshi amallarni qilganliginglar uchun xushal-xuram yanglar, ichinglar deyiladi. Nomi amali sol qo'liga berilgan odam aytadiki, menga nomi amalim berilmagan bo'lsa-chi, hisobimning nima bo'lganligini bilmasam edim. Haqqa surasi 19-oyatdan 26-oyatgacha. Ularga qilchi zulm qilinmaydi. Hafiz Abu Bakr Bazzar Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning biz hamma odamni ularning nomi amali bilan chaqiradigan kunni esingda tutgan.
Nama amali o'ng qo'ldan berilganlar o'zlarining nama amalini o'qiydi degan oyatning ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir inson keltirilib, uningga qilmishlari xotirlangan daftar o'ng qo'lidan beriladi. Uning bo'yi egiz, yuzi oq qilindi. Beshiga baqirab turadigan marvoyatdan toj kiydiriladi. Ondan u hamrohlarining qishig'i mangdi. Hamrohlari uni yiroqdan ko'rib, "Ey Alloh, bizga mushundek bersang va bizga mushunga barakat ato qilsang" deydi. U hamrohning qishig'iga kelib, "Xush bishorat elinglar, har biringlar mushunga o'xshashqa erishsizlar" deydi. Ammo kafir bo'lsa yuzi qora, bo'yi uzun qilindi. Hamrohlari uni ko'rib, "Biz Alloh taologa sig'inib buningdan yoki buning yomonligidan panoh tilaymiz. Ey Alloh, buni qishimizga keltirmasang" deydi. U ularning qishig'iga keladi. Ular "Ey Alloh, buni rasvo qilsang" deydi. O Alloh taolo sizlardan rahmatidan yiroq qilinsin. Rahmatimdan yiroq qilinsin. Har biringlar mushunga o'xshashqa erishsizlar deydi. O Alloh taolo sizlarni rahmatimdan yiroq qilsin. Har biringlar mushunga o'xshash erishsizlar deydi. Bu dunyoda dili ko'r bo'lgan odam oxiratda ko'r va texim gumroh bo'ladi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujohid, Qatada va Ibn Zayd qatorliqlar bu oyatning ma'nosi haqida kimki mushu dunyoda Alloh taoloning keltirgan hujjat paketlari va mo'jizalaridan ko'r bo'lsa, oxiratda ko'r va texim gumroh bo'ladi deganlikdir dedi. Biz Alloh taologa sig'inib buningdan panoh tilaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ular seni biz sana vahiy qilgan Qur'onga xiloflik qildirib, bizga Qur'ondan g'ayrini iftiro qildirishga tos qoldi. Ularning ko'nglidagidek qilinganingda, albatta ular seni o'zlariga do'st qilib oladi. Seni biz haqda turishda mustahkam qilmagan bo'lsak, ularga mayil bo'lib ketgili haqiqatan tos qolgan eding. Agar shunda qildigan bo'lsang, albatta sana dunyo va oxiratda hassilab azob bergan bo'lardik. Ondan sen bizga qarshi yordam beradigan hech odam topolmayding. Sura Isro 73, 74, 75-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalom kafirlarning ba'zi vahiyni o'zgartirish talbiga ma'qul bo'lib, ularga ozroq mayil bo'lib qolganida uningga qattiq azobning bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining payg'ambar alayhissalomga yordam qilganligidan, uni haqiqatda turishda mustahkam qilganligidan va uni yomonlarning yomonligidan va eskilarning hiyla mikridan saqlab qolganligidan xabar berdi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomning ishiga va uning yordam berishga ega bo'lg'uchidir. Ham payg'ambar alayhissalomning maxluqotlaridan biror kishining ega bo'lishiga tashlab qo'ymasdan, balki uningga o'zi ega bo'lg'uchidir. Saqlovchi, yordam berguchi va uning elib kelgan dinni mayli zaminning sharqida yoki g'arbida bo'lsin, uningga dushmanlik va qarshilik qilganlarning ustidan g'alaba qildiruvchidir. Payg'ambar alayhissalomga qiyomat kunigacha Alloh taolaning mag'firati va rahmati bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Yahudilar seni Madina zamanidan chiqaritish uchun u yerda seni xotirjam turg'izmaslikka tas qoldi. Shundoq bo'lganda sen chiqib ketgandan keyin ular ozg'ina vaqt tura oladi. Yana ozg'ina vaqtdan keyin halok bo'ladi. Bu sendan ilgari biz avatgan payg'ambarlarimizning tutgan yo'lidir. Ya'ni payg'ambarlarini orsidan haydab chiqargan har qanday ummatni halok qilish Allohning payg'ambarlari haqida tutgan yo'lidir. Tutgan yo'limizda o'zgarish topolmaysan. Sura Isro 76-77-oyat to'g'risida. Bu oyatning nozil bo'lish sababi to'g'risida. Bu oyat Qurayshlar haqida nozil qilindi. Ular payg'ambar alayhissalomni orsidan chiqarib o'tmoqchi bo'lganda, Alloh taolo ularga bu oyat bilan tahdid soldi. Ya'ni agar ular payg'ambar alayhissalomni chiqarib etsa, payg'ambar alayhissalom ularning orsidan chiqib ketgandan keyin ularning Makkada uzun turolmaydiganligi bilan tahdid soldi. Amaliyotda shunday bo'ldi. Payg'ambar alayhissalomga kafirlardan keladigan arziyat nihoyatda qattiq bo'lib, payg'ambar alayhissalom ularni tashlab hijrat qilib chiqib ketgandan keyin oraliqda faqat
bir yarim yil o'tdi-da Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni va ularni Badrida o'zaro urush qilishga kelishim tuzmasdan uchrashtirdi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga ulardan o'chini ilib berdi. Uni ularga hukm chiqarg'uchi qildi va ularga qarshi uningga yordam ato qildi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom ularning hurmatliklarini o'ltirdi va bolalarini asirga oldi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi: Bu sendan ilgari biz avatgan payg'ambarlarimizning tutgan yo'lidir. Ya'ni payg'ambarlarini arsidan haydab chiqargan har qanday ummatni halok qilish Allohning payg'ambarlari haqida tutgan yo'lidir. Agar payg'ambar alayhissalom rahmat payg'ambari bo'lmagan bo'lsa edi, albatta ularga dunyoda hech kimga kelib boqmagan azoblar kelibdi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi: Sen ularning ichida turgan chog'ingda seni hurmatlash yuzidan Alloh ularga azob qilmaydi. Anfal surasi 33-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, kun qayrilgan vaqtdan tortib qorong'i tushgan vaqtga qadar namoz o'qigin. Bomdod namozini o'qigin. Kunduzning va kechining farishtalari cho'qim bomdod namozida hozir bo'ladi. Sana nafli ibodat bo'lishi uchun kechining bir qismida namoz o'qishga, Qur'on o'qishga uyg'ongin. Ey Muhammad, Parvardigoringning seni madinalangan o'ringa, ya'ni buyuk shafaat maqomiga turg'izishi muhaqqaqdir. Sura Isra 78-79-oyat to'g'risida. Namozlarni o'z vaqtida ado qilishning buyurilganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni farz namozlarni o'z vaqtida ado qilishga buyurib mundoq dedi: Ey Muhammad, kun qayrilgan vaqtdan tortib qorong'i tushgan vaqtga qadar namoz o'qigin. Bomdod namozini o'qigin. Bu oyat 5 vaqt namozining vaqtlarini o'z ichiga oldi. Alloh taolo ey Muhammad, kun qayrilgan vaqtdan tortib qorong'i tushgan vaqtga qadar namoz o'qigin degan oyatidan peshin, asr, sham, xubtan namozlarining vaqtlari ilindi. Alloh taolaning bomdod namozini o'qigin degan oyatidan bomdod namozining vaqti ilindi. Payg'ambar alayhissalom o'zining amaliyati va so'zi orqali namozlarning vaqtlarini musulmonlar bugungi kungacha o'qib kelayotganidek tafsiliy bayon qildi. Buni keyingilar ilgirkilardan va bir avlod yana bir avloddan shunda qabul qilib keldi. Farishtalarning bomdod bilan asr namozida to'planganligi to'g'risida. Kunduzning va kechining farishtalari cho'qim bomdod namoziga hozir bo'ladi. Ibn Mas'ud Abu Hurayra radhiyallohu anhudan bu oyatning ma'nosi haqida payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Kecha va kunduzning farishtalari bomdod namoziga keladi. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Jamoat bilan o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 25 daraja ortiqdir. Kecha va kunduzning farishtalari bomdod namozida bir yerga keladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu: Agar xohlasanglar Alloh taolaning bomdod namozini o'qigan, kunduzning va kechining farishtalari cho'qim bomdod namozida hozir bo'ladi degan oyatini o'qinglar dedi. Imom Ahmad Ibn Mas'ud va Abu Hurayra radhiyallohu anhudan bu oyatning ma'nosi haqida payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Kecha va kunduzning farishtalari bomdod namoziga keladi. Bu hadisni Tirmizi, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qildi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Sizlarning ichinglarda kechining va kunduzning farishtalari almashib turdi. Ular bomdod namozi bilan asr namozida bir yerga to'plashadi. Ondan kechida sizlar bilan birga bo'lgan farishtalar ko'tarilib ketadi. Parvardigor sizlarning ahvolinglarni obdan bilsimi, ulardan bandalarimni qanday holda tashlab qo'yib chiqdinglar deb so'raydi. Ular biz ularning qishib borganda, ular namoz o'qiyotgan ekan, ularni tashlab qo'yib qaytib chiqqandimi namoz o'qib qoldi deb javob berdi. Ibn Mas'ud qovdug'ichi farishtalar bomdod namozi bilan asr namozida bir yerga to'plashadi. Ular mushu namozlarda o'rin almashtirdi dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibrohim Naxai, Mujahid, Qatoda va boshqalar shundoq dedi.
kechida qopib namoz o'qishga buyurish to'g'risida. Sana nafli ibodat bo'lish uchun kechining bir qismida namoz o'qishga, Qur'on o'qishga uyg'ong'in. Ya'ni Alloh taolo payg'ambar alayhisalomni farz namozdan boshqa kechida qopib namoz o'qishga buyurdi. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhisalomdan farz namozdan keyin qaysi namozning savobi ortiq deb so'raldi. Payg'ambar alayhisalom kecha qopib o'qigan namoz deb javob berdi. Shun Alloh taolo payg'ambar alayhisalomni farz namozdan boshqa kecha namoz o'qishga buyurdi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma Aisha va boshqa sahobalardan payg'ambar alayhisalomning kechada uxlab qopib namoz o'qiganligi rivoyat qilindi. Alloh taologa shukrlar bo'lsin. Hasan Basri payg'ambar alayhisalom o'qishga buyurilgan namoz bo'lsa, xuftan namozidan keyin o'qiladigan namozdir dedi. Hasan Basrining bu so'zimi, ya'ni payg'ambar alayhisalomning kechada uxlab qopib o'qigan namoziga qartildi. Mujahid payg'ambar alayhisalomning kechada uxlab qopib o'qigan namozi payg'ambar alayhisalom uchun faqat nafli ibodat bo'lish uchundir. Chunki payg'ambar alayhisalomning ilgirki va keyingi gunohlari kechirilib ketgan. Ammo payg'ambar alayhisalomning ummatining kechada qopib namoz o'qishi uning gunohlarini yuydi, dedi. Bu haqda Abu Umama Bahiliya radhiyallohu anhu shundoq dedi. Ey Muhammad, Parvardigoringning seni Madinadan o'ringa, ya'ni buyuk shafaat maqomiga turg'izishi muhaqqaqdir. Ya'ni qiyomat kuni biz seni Madinadan o'ringa turg'izishimiz uchun sen faqat buyurgan ishlarni qilgin. Sen men buyurgan ishlarni qilgin. Barliq kishilar va ularning yaratquchisi bo'lgan Alloh taolo u o'rinda sana madhiyalar o'qiydi. Ibn Jarir mundoq dedi. Ko'plagan ta'vil olimlari u o'rin bo'lsa qiyomat kuni Alloh taolaning kishilarni shu kunning ig'irligidan rohatlantirish uchun payg'ambar alayhisalom kishilarga shafaat qilish uchun turadigan o'rindir deydi. Huzayfa radhiyallohu anhudan mundoq rivoyat qilindi. Barliq kishilar ularni chaqiruvchi ovozini anglatoladigan va qarg'uvchi ko'raoladigan xuddi ular dastlab yaratilgan vaqtdagidek yalang oyoq, kiyimsiz holatda tubtuz bir maydonga to'planib turishdi. Alloh taolaning iznisiz bir odamga gap qilmaydi. Alloh taolo ey Muhammad deb chaqirdi. Payg'ambar alayhisalom chaqirqanga chin dilimdan rozilik bilan kelaman. Yaxshilik sening qo'lingda, yomonlik senga mansub emas. To'g'ri yo'l topgan kishi sen hidoyat qilgan kishidir. Bendang oldingda turibdi. Barliq ishlar sendanmi senga qaytadi. Barliq ishlar sendandir va sen qaytadi. Qutulish va panohlanish o'rni faqat sen tarafdadir. Sen katta va ustundirsan. Ey Ka'baning Parvardigori, seni hamma kamchilikdan pok deb taniymiz deydi. Bu bo'lsa Alloh taolo bayon qilgan madilingan o'rindir. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma madilingan o'rin bo'lsa shafaat qilish o'rnidir dedi. Ibn Abu Nujayh Mujahidning mundoq deganligini rivoyat qildi. Hasan Basri shundoq dedi. Qatada payg'ambar alayhisalom qiyomat kuni zamin tunji yerilib beriladigan, ya'ni qabrdan avval qo'piriladigan va eng dastlabda shafaat qilinadigan kishidir dedi. Olimlar u Alloh taolo ey Muhammad, Parvardigoringning seni Madinadan o'ringa, ya'ni buyuk shafaat maqomiga turg'izishi muhaqqaqdir degan oyatida bayon qilingan Madinadan o'rindir deb qaraydi. Payg'ambar alayhisalomga qiyomat kuni hech qanday odam sherik bo'lmaydigan va hech qanday odam uningda birga bo'lmaydigan nurg'unlagan iltifotlar bor. Payg'ambar alayhisalom zamin tunji yerilib beriladigan, ya'ni qabrdan avval qo'piriladigan kishidir. Payg'ambar alayhisalom to'planish maydoniga uloq bilan bordi. Uning qora bayrog'i bo'lib, kishilar u bayroqning ostida bo'ladi. Odam eng ko'p yig'iladigan ko'l uning shu o'rinda beriladi. Uningga maxluqotlarning ichida hukm chiqarish uchun Alloh taolaning dargohidagi katta shafaat qilish imtiyozi beriladi.
Kishilar dastlabda shafaat qilinishni talab qilib, Odam, Nuh, Ibrohim, Musa, ondan Isa alayhissalomlarning qishig'iga keladi. Ularning har biri men unda qila olmayman deb javob beradi. Oxirida ular Muhammad alayhissalomning qishig'iga keladi. Muhammad alayhissalom ularga men shunda qilaman, men shunda qilaman deb javob berdi. Bu vaqtda Alloh taolo xolsa o'z o'rnida tafsiliy to'xtalamiz. Payg'ambar alayhissalom do'zaxga hukm qilingan bir turkum kishilarga shafaat qilib, ularni do'zaxdan qaytarib oladi. U payg'ambarlardan ummatlari ichidan birinchi bo'lib hukm chiqariladigan payg'ambardir. Payg'ambarlarning ichida uningga ummati bilan ko'rikdan o'tish ruxsati eng boshda berildi. Imom Muslimning qilgan rivoyatida u jannatga kirishga shafaat qilganlarning avvalgisidir. Sur haqida kelgan hadisda mundaq bayon qilindi. Barliq mu'minlar jannatga payg'ambar alayhissalomning shafaat qilish bilan kirdi. U jannatga kirdiganlarning eng avvalidir. Uning ummati boshqa ummatlardan burun jannatga kirdi. Yaxshi amal ibodatlari texi ko'tarilish darajasiga yetmagan bir guruh kishilarning darajalarini ko'tardi. U jannatga faqat payg'ambar alayhissalomga loyiq bo'lgan eng katta martaba bo'lgan vasilaning egasidir. Alloh taolo gunohkorlarga shafaat qilish ruxsatini bergan vaqtda farishtalar, payg'ambarlar va mo'minlarga shafaat qiladi. Payg'ambar alayhissalom sonini Alloh taolodan boshqasi bilmaydigan nurg'ulg'an kishilarga shafaat qiladi. Shafaat qilishda hech kim uningga teng kelolmaydi. Men bu masalani payg'ambar alayhissalomning tarjima holi degan kitobimning oxirisidagi xususiyatlar degan bobda tafsiliy bayon qildim. Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Hozir biz madilinadigan o'rin haqida kelgan hadislarni bayon qilamiz. Alloh taoloning shu yordami bizlarga bo'lsin. Imom Buxoriy Ibn Umarning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kuni barliq kishilar tizlangan holda o'ltirib qoladi. Har bir ummat payg'ambariga ergashadi. Ular paloni shafaat qilgan, paloni shafaat qilgan deydi. Oxiri shafaat qilish payg'ambar alayhissalom keladi. Mana bu Alloh taolaning payg'ambari alayhissalomni madilinadigan o'ringa turg'izadigan o'rin kunidir. Ibn Jarir Ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kuni quyosh nihoyat yaqin qilindi. Hatto tarlardan hosil bo'lgan suvlar quloqlarigacha yetadi. Ular shu holatda turib Odam alayhissalomdan yordam so'raydi. Odam alayhissalom men bu yordamni qila oladigan odam emasman deydi. Ondan ular Musodan yordam so'raydi. Muso shundoq deydi. Ondan ular Muhammad alayhissalomdan yordam so'raydi. Muhammad alayhissalom shafaat qilish uchun berib jannat eshigini halqasini tutadi. Shu kuni Alloh taolo uni madilinadigan o'ringa turg'izdi. Bu hadisni Imom Buxoriy shundoq rivoyat qildi. Lekin shu kuni Alloh taolo uni madilinadigan o'ringa turg'izdi. Uningga shu yerdagi hamma kishilar madhiya aytadi degan so'zni qo'shib qo'ydi. Abu Davud Tayalisi Abdullohning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo shafaat qilishga ruxsat berdi. Ondan Jibril alayhissalom shafaat qilish uchun turdi. Orqadan Ibrohim alayhissalom turdi. Orqadan Isa yoki Musa alayhissalom turdi. Abu Za'ra men u ikkisining qaysini turadiganligini bilolmadim dedi. Ondan to'rtinchisida payg'ambarlar turib shafaat qildi. Undan keyin hech kim u shafaat qilganda ko'p shafaat qila olmaydi. Bu Alloh taolo Muhammad Parvardigoringning seni madilinadigan o'ringa, ya'ni buyuk shafaat maqomiga turg'izishi muhaqqaqdir degan oyatida bayon qilingan madilinadigan o'rindir. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan taklif qilgan ziyofatda birga edik. Payg'ambar alayhissalomning oldiga qo'yning oldi qo'l keltirildi. Payg'ambar alayhissalom qo'lning oldi qo'l go'shtini yeyishga amroq edi. U bir chilam yegandan keyin mundaq dedi: "Qiyomat kuni men insoniyatning yo'l boshchisi bo'laman. Nima shundaq bo'lganligini bilamsizlar? Alloh burun va keyin yashagan barliq insonlarni bir o'ringa yig'di. Ular o'zaro
ko'ralaydi va anglayalaydi. Quyosh insonga nihoyat yaqin qilindi. İnsanni qattiq ham bosqanlikdan bir-biriga sen o'zingning qaysi holga tushib qolganligingga qaramamsan. Sana shafaat qiladigan biror kishini topmamsan deyishidi. Allohning oldida sana shafaat qiladigan biror kishini topmamsan deyishib ketadi. Ba'zi kishilar sizlar Adam alayhissalomga qishiq beranglar deydi. Shun bilan ular shafaat talab qilib, Adam alayhissalomning yeniga kelib, sen bo'lsang insonlarning otasi, Alloh seni o'z qo'li bilan yaratgan, sana o'z jon kirgizgan va farishtalarni sana sajda qildirgan. Shunga sen Parvardigoringning oldida bizga shafaat talab qilgin. Bizga kelgan ig'irchilikni ko'rmayotgansan deydi. Adam alayhissalom haqiqatan Parvardigorim bugun buningdan ilgari va keyinmi ochiqlanmaydigan darajada ochiqlandi. Alloh meni jannatdagi bir daraxtning mevasini yeyishdan to'sgan edi. Men uning mevasini yeb, uning g'asilik qildim. Men o'zimning holi bilan degan gapni 3 qatim deb sizlar Nuhning qishig'i beranglar deydi. Ular Nuhning oldiga kelib, "Ey Nuh, sen zaminga avatilgan payg'ambarlarning tunjisi. Haqiqatan Alloh seni shukr qilg'uch banda" deb otadi. Parvardigoringning oldida bizga shafaat talab qilgan, bizning holimizni ko'rmadingmi deydi. Nuh haqiqatan Parvardigorim bugun buningdan ilgari va keyinmi ochiqlanmaydigan darajada ochiqlandi. Mening ijobat qilingan bir duoyim bor edi. Men u duo bilan qavmimning yo'qolishiga duo qilib bo'ldim. Menmi o'zimning holi bilan degan gapni 3 qatim deb sizlar Ibrohimning qishig'i beranglar deydi. Ular Ibrohim alayhissalomning oldiga kelib, "Ey Alloh taolaning elchisi Ibrohim, sen bo'lsang Allohning payg'ambari va do'sti. Parvardigoringning oldida bizga shafaat talab qilgin, bizning holimizni ko'rmadingmi deydi. Ibrohim alayhissalom haqiqatan Parvardigorim bugun buningdan ilgari va keyin ochiqlanmaydigan darajada ochiqlandi deb ondan o'zining 3 og'iz yolg'on so'z qilganligini bayon qilib, men o'zining holi bilan degan gapni 3 qatim deb sizlar Musa alayhissalomning oldiga beranglar deydi. Ular Musa alayhissalomning oldiga kelib, "Ey Allohning elchisi Musa, sen bo'lsang Alloh bevosita so'z qilgan va Tavrat nozil qilingan payg'ambarsan. Parvardigoringning oldida bizga shafaat talab qilgan, bizning holimizni ko'rmadingmi deydi. Musa alayhissalom haqiqatan Parvardigorim bugun buningdan ilgari va keyinmi ochiqlanmaydigan darajada ochiqlandi. Fuqishmaslikdan nahaq odam o'ltirib qo'yganligim uchun Parvardigorimdan qattiq xijilman. Menmi o'zimning holi bilan degan gapni 3 qatim deb sizlar Isa alayhissalomning oldiga beranglar deydi. Ular Isa alayhissalomning oldiga kelib, "Ey Alloh taolaning elchisi Isa, sen bo'lsang Allohning vujudidan Allohning Hazrati Maryamga tashlagan kalimasidirsan. Ya'ni otining vositasiz Allohning vujudga kel degan so'zdan yaratilgandirsan. Alloh tarafidan kelgan bir ruhdirsan. Bu vaqt chig'inda beshikda so'zlagan payg'ambarsan. Parvardigoringning oldida bizga shafaat talab qilgan, bizning holimizni ko'rmadingmi deydi. İsa alayhissalom haqiqatan Parvardigorim bugun buningdan ilgari va keyin ochiqlanmaydigan darajada ochiqlandi deb bo'lib, o'zining savalliklarini tilga olmay, menmi o'zimning holi bilan degan gapni 3 qatim deb sizlar Muhammad alayhissalomning oldiga beranglar deydi. Shuning bilan ular mening oldimga kelib, "Ey Allohning payg'ambari, sen bo'lsang payg'ambarlarning tuganchisi, ilgariki va keyingi gunohlaringni Alloh kechirgan banda. Parvardigoringning oldida bizga shafaat talab qilgin, bizning holimizni ko'rmadingmi deydi. Shuning bilan men arishning ostiga boraman. Alloh taologa shu yerda sajda qilaman. Alloh menga hech kimga bildirmagan hamd sanolarni bildirdi. Men shular bilan Allohga hamd sano aytaman. Sajdada Alloh xohlagan chaqqicha turaman. Ondan Alloh beshingni ko'targin, so'rg'iningni beraman, shafaatingni qabul qilaman deydi. Beshimni sajdadan ko'tarman. Ondan ey Parvardigorim ummatim deyman. Alloh taolo ey Muhammad, sen ummatingning ishidan savol so'roq qilinmaydiganlarni jannatga o'ng tarafdagi eshikdan kirgizgin, qolgan
eshiklardan kirishga ummatingga boshqa ummatlarmi sherik bo'ldi deydi. Eng oxirida payg'ambar alayhissalom jinim ilkid bo'lgan Alloh bilan qasamki, jannatning ikki eshigining oraliqi Makka bilan Bahrayndagi Hajar degan yerning oralig'ida keladi. Yana bir rivoyatda Makka bilan Suriyadagi Busra degan yerning oralig'ida kengridir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigorim, meni qabrimga o'ngishli kirgizgin, qabrimdan o'ngishli chiqargin, menga dargohingdan haqqa yordam beradigan quvvat ato qilgin degin. Haqiqat ya'ni islom keldi, botil ya'ni kufri yo'qoldi, botil haqiqatan o'ngay yo'qoladi degin. Sura Isro 80-81 oyat to'g'risida. Hijrat qilishga buyurish to'g'risida. İmam Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Makkada edi. Alloh taolo uni hijrat qilishga buyurib, bu oyatni tushirdi. Parvardigorim, meni o'ngishliq kirgizgin, o'ngishliq chiqargin, menga dargohingdan haqqa yordam beradigan quvvat ato qilgin degan. Hasan Basri bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Makkaning kofirlari payg'ambar alayhissalomni o'ldirish yoki uni qo'g'lab chiqarish va yoki uni bog'lab qo'yish uchun plan tuzishganda Alloh taolo ularni o'ltirmoqchi bo'lib payg'ambar alayhissalomni Madinaga chiqib ketishga buyurib bu oyatni tushirdi. Parvardigorim, meni o'ngishliq kirgizgin, o'ngishliq chiqargin, menga dargohingdan haqqa yordam beradigan quvvat ato qilgin degin. Qatada Alloh taolaning Parvardigorim, meni o'ngishliq kirgizgin degan oyatining ma'nosi haqida, ya'ni Madinaga kirgizgin, o'ngishliq chiqargin degan oyatining ma'nosi haqida Makkadan chiqargin degan bo'ladi dedi. Bu vaqtda Abdurrahmon ibn Zayd ibn Aslammo shundoq dedi. Menga dargohingdan haqqa yordam beradigan quvvat ato qilgin degin. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan Basri Alloh taolo bu oyatda payg'ambar alayhissalomga Farisning podshohligini va uning izzatini ilib payg'ambar alayhissalomga berishga, Rumning podshohligini va uning izzatini ilib payg'ambar alayhissalomga berishga va'da qildi dedi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida payg'ambar alayhissalom topshirilgan buyruqni o'rinlash uchun Alloh taolaning dargohidan beriladigan quvvat bo'lmaydigan bo'lsa, o'zida yetarli quvvatning yo'qligini bilgandan keyin Alloh taoladan Qur'onni, Alloh taolaning belgilamalarini, uning farzlarini va uning dinini turg'izish uchun haqqa yordam beradigan quvvat berishni so'raydi. Chunki bu quvvat Alloh taolaning bandalari orasida qilgan rahmatidir. Navoda mushu quvvat bo'lmasa edi, albatta ba'zilarga hujum qiladi va kuchliklar ajizlarni yeb ketgan bo'ladi dedi. Haqiqat bilan yana shuningga dushmanlik qilgan va qarshi chiqqan kishilarga quvvatdanmi ishiltadigan odam bo'lish lozimdir. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Biz haqiqatan payg'ambarlarimizni ro'shan mo'jizalar bilan avatdik va ular bilan billa insonlar adolatni barpo qilsin deb kitobni, qonunni tushirdik. Tömürni yaratdik. Ya'ni Alloh taolo haqiqat va mo'jizalar bilan billa ularni kuch bilan qo'g'dash uchun tömürlarni tushirdi. Qo'lida tömür bo'lmasa, shundoq paket isbotliq, to'g'riliqi quyoshdak ro'shan haqiqat bo'lsa-mu uni da'vo qilib oqtirg'ili bo'lmaydi. Tömürdən urush qurollari yasaldiganligi uchun tömür kuch-quvvatni o'z ichiga olgan. Tömürdə insonlar uchun nurg'un manfaatlar bor. Allohni ko'rmay turib, qurollarni ishiltib, Allohga va payg'ambarga yordam berganlarni bilish, ma'lum qilish uchun tömürni yaratdi. Alloh haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Hadid surasi 25-oyat to'g'risida. Qurayshning kofirlariga qilingan tahdid to'g'risida. Haqiqat ya'ni islom keldi, botil ya'ni kufr yo'qoldi. Botil haqiqatan o'ngay yo'qoladi degin. Bu Qurayshning kofirlariga qilingan tahdiddir. Chunki ularga Alloh taolo tomonidan payg'ambar alayhissalom bilan avatilgan Qur'on, iymon va foydali ilmdan iborat shak bo'lmagan va ularga burun kelib boqmagan haqiqat keldi.
haqsizlik yo'qoldi. Chunki haqsizlik haqiqatning qishida puttirib turolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: biz haq orqali botilga hujum qilamiz. Haq botilni yo'qotadi. Botil nagahon yo'qoladi. Anbiya surasi 18-oyatning bir qismi. İmam Buxoriy ibn Mas'udning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Makka kirganda Ka'baning ichida 360 dona but bor edi. Payg'ambar alayhissalom qo'ldagi tayoq bilan ularni o'qib, haqiqatan, ya'ni islom keldi. Batil, ya'ni kufr yo'qoldi. Batil haqiqatan o'ngay yo'qoldi. Batil biror maxluqni paydo qila olmaydi. Yo'qolgan biror maxluqni asli keltira olmaydi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz müminlərə, yəni onların dillərinə şifa və rəhmət bolduğan Qur'an ayətləri nazil qılımız. Qur'an kafirlərə ziyandan başqanı ziyadə qılalmaydı. Yəni onlar Qur'anı təsdiq qılmağanlıqdan onların küfrü texim aşıdı. Surə İsra 82-ayət doğrusida. Qur'anın şifa və rəhmət ikənligi doğrusida. Allah Taala oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi tarafdan botil yuzlanmaydigan hikmat bilan ish qiluvchi, madiyaga loyiq, Alloh tarafidan tushirilgan Qur'ondan iborat payg'ambari Muhammad alayhissalomga tushirgan kitobidan xabar berib, shaksiz u müminlərə şifa və rəhmət bolğan Qur'andır dedi. Yəni onların dilləridəki şək, munafiqlik, şirk keltiriş və azğınlıqdan ibarət kasallarni saqaytıdı. Qur'an məşə kasallarning hammasi şifadır. O yana içində iman, hikmət, yaxşılıqni izletiş və onunğa rəğbətlendiriş bar bolğan rəhmətdir. Qur'an faqat özüge iman etqan, işengen və əgəşkən kişilər üçün rəhmət və şifadır. Amma o'ziga uvol qilgan kafirlar bo'lsa, Qur'onni ting'igan siri Qur'ondan texim yiroqlashidi va kafirligiga texim yotadi. Kafirning mushundaq bo'lishining sababi kafirligidan chiqqandir. Hargiz Qur'ondan emasdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: u iymon keltirganlarga hidoyatdir va dillardagi shak shubhaga shifodir. İman etmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan eg'irdir. Ya'ni Qur'onning da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari eg'irdir. Qur'on ularning dillariga ko'rliqdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Ana shular yiroqdan nido qilinuvchilardir. Ya'ni ular haqni qabul qilmaslikda İmanğa yiroqdan chaqirilgan, musofining yiroqligidan chaqiriqni anglamagan kishilarga o'xshaydi. Fussilat surasi 44-oyatning bir qismi. Qur'ondan biror sur nazil qilinsa, ular ya'ni munofiqlarning orasida masxara qilish yuzasidan bu ya'ni sura qaysonlarga iymonni kuchaytdi deydiganlar bor. Müminlarga keladigan bo'lsak, har surada yangi dalil isbotlar bo'lganligi uchun bu ya'ni sura ularning iymonini kuchaytdi. Ular surning nazil bo'lishidan xushal bo'ldi. Dillarida kasal borlar, ya'ni munofiqlarga keladigan bo'lsak, bu sura ularning kufriga kufr qo'shdi. Ya'ni ular munofiqlikda texim azbaylidi, texim gumrohlashdi. Ular kafir piti o'ldi. Tavba surasi 124-125-oyatlar. Bu vaqtda kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Biz müminlərə, yəni onların dillariga şifa və rəhmət bolduğan Qur'an ayətlərini nazil qılımız. Qur'an kafirlərə ziyandan başqanı ziyadə qılalmaydı. Yəni ular Qur'anni təsdiq qılmağanlıqdan onların küfrü texim aşıdı. Qatada bu ayətnin mənası haqqında mümin Qur'anni anlasa, onundan faydalandı. Onu yada alıdı və onu düşünüdü. Amma kafir Qur'anni anlasa, onundan faydalanmaydı. Onu yadqa alalmaydı və onu düşünməydi. Çünki Allah Taala bu Qur'anni faqat müminlər üçün şifa və rəhmət qılıb berdi dedi. Bismillahirrahmanirrahim. İnsonga turli ne'matlarni bersak, Parvardigorning ibodatidan yuz o'riydi. Cho'ngchillik qilib Parvardigordan yiroqlashidi.
Onunğa birər köngülsüzlik yetsə, Allah'ın rəhmətindən məyuslanıb ketidi. Hər qandaq hidayət və gumrahlıqda öz yolu boyunca iş qılıdı. Pərverdigarınlar kimnin toğru yolda ikənligini obdan bilidi. Isra 83-84 ayət toğrusida. İnsanın xuşallıq və köngülsüzlikdəki micaz adəti toğrusida. Allah Taala bu ayətdə özü saqlab qalğan Adəmdən başqa İnsanların xuşallığı və köngülsüzlük vaxtlarında görüldiğin kəmçilliklərindən xəbər verdi. Çünki Allah Taala onunğa mal dünya, salametlik, şəhərlərini islah qilish, rızq veriş, yardım veriş və ondan başqa arzu qılğan nərsələrini verişdək nemətlərini versə, o Allah Taalağa boysunuşdan və onunğa ibadət qilishdən yüz öyrüydü və çoğunçuluq qılıb Pərverdigardan yiraqlaşıdı. Allah Taala bu vaxt mundaq dedi: İnsanğa birər ziyan zəhmət yetsə, yatısıdı, oltursudu, tursudu, onu dəfə qilishimizni tilab bizga duo qılıdı. Ularga yetgan ziyan zəhmətni kötürüb etsək, go'yo onu kötürüb etishimizni tilab bizga duo qilmagandek yomon ishni yana davomlashtirdi. Yunus surasi 12 oyatning bir qismi. Allah sizlarni g'arq bo'lishdan qutqizib, aman esen quruqlikqa chiqarganda yuz o'raysizlar. Ya'ni ixlosinglar tugab avval qaltinglarga qaytib olsizlar. Isra surasi 67 oyatning bir qismi. Onunğa birər köngülsüzlik yetsə, Allah'ın rəhmətindən məyuslanıb ketidi. Ya'ni onunğa birər musibət və kelishmaslik kelsə, o mənə bunundan keyin yaxşılıq kelməyəcək deb məyuslanıb ketidi. Allah Taala bu vaxt mundaq dedi: Əgər biz birər insanga rəhmətimizni tetilsaq, ya'ni ne'matimizni bersək, Ondan onundan tartib alsaq, o çoxum Allah'ın rəhmətindən ümidsizlənib ketidi. Küfrani ne'mat qiladi. Əgər biz faqirlik, kasallik, qattiqchilik qatorliq balolarga mubtalo qilgandan keyin onunğa ne'matimizni tetilsaq, o çoxum mendan balolar ko'tarilib ketdi, endi kelmaydi deb shak shubisiz xushallanib, mag'rurlanib ketidi. Faqat baloga uchraganda sabr qilgan, ne'mat yo'liqqanda yaxshi ishlarni qilgan kishilarla yaxshilardir. Ularning gunohi mag'firat qilindi. Ular oxiratda cho'ng mukofotga erishadi. Hud surasi 9-oyatdan 11-oyatgacha. Har odam hidoyat va gumrohlikda o'z yo'li bo'yicha ish qiladi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma bu oyatning ma'nosi haqida har odam hidoyat va gumrohlikda o'z xohishi bo'yicha ish qiladi deganlikdir dedi. Mücahid, hər adam hidayət və gumrahlıqda öz təbiəti boyunca iş qılıcıdır deganlikdir dedi. Qatada, hər adam hidayət və gumrahlıqda öz niyeti boyunca iş qılıdır deganlikdir dedi. İbn Zeyd, hər adam hidayət və gumrahlıqda öz dini boyunca iş qılıdır deganlikdir dedi. Bu ayətə verilgan bu ma'nolar mazmun jihatdan bir-biriga yaqindir. Bu ayət müşriklərə qılınğan təhdiddir. Rastını Allah Taala bilguchidir. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi: İman etmaydiganlarga aytqinki, sizlar öz yo'linglar bo'yicha harakat qilinglar. Biz öz yo'limiz bo'yicha harakat qilaylik. Sizlar ishinglarning oqibatini kutinglar. Biz albatta shuni kutamiz. Hud surasi 121-122 oyatlar. Har odam hidoyat va gumrohlikda o'z yo'li bo'yicha ish qiladi. Parvardigoringlar kimning to'g'ri yo'lda ekanligini obdan biladi. Ya'ni bizning yoki sizlarning to'g'ri yo'lda emasliklarini obdan biladi va har bir kishiga uning qilgan qilmishlariga qarata mukofot yoki jazo berdi. Chunki Alloh taologa hech narsa yoshirin bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular sendan ruhning mohiyati haqida so'rashdi. Ruhning mohiyatini Parvardigorim biladi degan. Sizlarga faqat ozgina ilm berilgan. Sura Isra 85-oyat to'g'risida. Ruh to'g'risida. İmam Buxoriy bu oyatning ma'nosi haqida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men itizda payg'ambar alayhissalom bilan birga ketib o'tdim. Payg'ambar alayhissalom xo'rimining shexiga tayinib olgan edi. Bir guruh Yahudi qishimizdan o'tib ketib, bir-biriga uningdan ruh haqida savol so'ranglar dedi. Ba'zi bu savolni so'rashning nima zaruriyati bor dedi. Ba'zi u sizlar yomon ko'radigan javobni bermaydi dedi. Ba'zi yana uningdan savol so'ranglar deydi. Shuning bilan ular payg'ambar alayhissalomdan ruh haqida savol so'radi. Payg'ambar alayhissalom ularga hech qanday javob bermay jim turdi.
Payg'ambar alayhissalomga vahiy qilinayotganligini bildim. Men o'rnimda jim turaverdim. Vahiy tushib bo'lgandan keyin payg'ambar alayhissalom bu oyatni o'qidi. Ular senden ruhning mohiyati haqida so'rashdi. Ruhning mohiyatini Parvardigorim biladi degin. Sizlarga faqat ozgina ilm berilgan. Gerçi bu surning hammasi Makkada tushgan bo'lsa-mu, bir qarashda bu bayon bu oyatning Madinada tushganligini va yahudiylar payg'ambar alayhissalomdan ruh to'g'risida savol so'raganda tushganligini ko'rsatdi. Buningga berilgan javob shuki, bu oyat xuddi Makkada tushganidek ikkinchi qatim Madinada tushgan bo'lishi mumkin. Yoki payg'ambar alayhissalomga Yahudiylar onundan ruh haqida savol so'raganda tushgan. Vahiy payg'ambar alayhissalomni Yahudiylarning so'ragan savollariga burun Makkada tushgan. Ular senden ruhning mohiyati haqida so'rashdi. Ruhning mohiyatini Parvardigorim biladi degan. Sizlarga faqat ozgina ilm berilgan degan oyat bilan javob berishga buyurib tushgan vahiy bo'lishi mumkin. Ibn Jarir Ikramaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kitob berilganlar payg'ambar alayhissalomdan ruh to'g'risida savol so'radi. Ondan Alloh taolo ular senden ruhning mohiyati haqida so'rashdi. Ruhning mohiyatini Parvardigorim biladi degin. Sizlarga faqat ozgina ilm berilgan degan oyatini tushirdi. Yahudiylar sen bizga ozgina ilm berildi deb o'ylamsan, bizga Tavrat berildi. Tavrat degan hikmatdir. Kimga hikmat berilsa, uningga ko'p yaxshilik berilgan bo'ladi dedi. Ondan Alloh taolo yer yuzidagi daraxtlarning hammasi qalam bo'lgan, dengiz siyah bo'lgan. Uningga yana 7 dengizning siyasi qo'shilgan taqdirdimi Allohning so'zlarini yezib tugatgan bo'lmaydi. Luqman surasi 27-oyatning bir qismi degan oyatini tushirdi va payg'ambar alayhissalom Alloh taolo sababi bilan sizlarni do'zaxdan qutqizadigan sizlarga berilgan ilm nihoyat ko'p va yaxshi bo'lsa-mu, u ilm Alloh taoloning ilmiga qaraganda ozdir dedi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Yahudiylar payg'ambar alayhissalomga sen bizga ruhdan va tendiki ruhning qandoq azoblanganligini deb bergan dedi. Ruh bo'lsa Alloh taolaning ilmidagi ish bo'lib, payg'ambar alayhissalomga ruh haqida vahiy tushmagan edi. Shunga payg'ambar alayhissalom ularga javob qaytarmadi. Ondan Jibril alayhissalom payg'ambar alayhissalomga Alloh taolaning ular senden ruhning mohiyati haqida so'rashdi. Ruhning mohiyatini Parvardigorim biladi degan. Sizlarga faqat ozgina ilm berilgan degan oyatini ilib tushdi. Payg'ambar alayhissalom ularga bu oyatni o'qib berdi. Ular buni sana kim ilib keldi dedi. Payg'ambar alayhissalom menga buni Jibril alayhissalom Alloh taolo tarafidan ilib keldi dedi. Yahudiylar Alloh taolaning nomi bilan qasamki, sen buni bizning dushmanimiz debdi dedi. Shuning bilan Alloh taolo aytganki, Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u yana Jibril Allohning amri bilan o'zidan ilgirkini, ya'ni samaviy kitoblarni tasdiq qiluvchi, to'g'ri yo'l ko'rsatuvchi Müminlarga bisharat berguchi Qur'onni sening qalbingga nozil qildi. Baqara surasi 97-oyat. Ruh bilan jonning bayoni to'g'risida. Suhayl olimlarning orasida bo'lgan ruh jonning o'zimi yoki ruh boshqa jon boshqa bir narsami degan ixtilofini bayon qilib, ruh to'g'risida mundaq dedi. U mayin havoga o'xshash narsadir. U tenda xuddi suv daraxtning yildizlari mangandek mangdi. Farishta kichik bolaga puvlaydigan ruh taniga kirgan hamon jon hisoblandi.
Ruh o'zi mavjud bo'lib turgan tanning qilgan qilmishlariga qarab yaxshi yoki yomon sifat bilan sifatlandi. Ya'ni arom topquchi jon yoki tenini yomonlikqa buyuruvchi jon deb ataladi. Xuddi daraxtning hayotligi suv bilan bo'ladi. Suv daraxtga singandan keyin, ya'ni suv deb atalmay, boshqa ismlar bilan ataladi. Masalan, üzümga yetgan suv, üzümdan siqilgandan keyin mast qiluvchi suv yoki aroq deb ataladi. Hargizmi bu chaqda suv deb atalmaydi. Agar aroqni suv deb atagan taqdirda, aroq bu chaqda o'z ismi bilan emas, ko'chman ismi bilan atalgan bo'ladi. Shuningdek, tandagi jonni ruh degan ism bilan atagan vaqtimizda jonni ko'chma ism bilan atagan bo'lamiz. Ruh tanga kirib bo'lgandan keyin jon deb ataladi. Yuqorida deyilgan so'zlarning xulosasi ruh jonning asli va uning moddasidir. Jon ruhdan va ruhning tanga kirishidan tarkib topgandir. Jon hamma tarafdan emas, faqat bir tarafdanla ruh deb ataladi. Bu ruh haqidagi deyilgan yaxshi ma'nodir. Ruhning mohiyati va uning ahkomi haqida ko'plagan olimlar fikr bayon qildi va kitoblar yozishni. Bularning ichida bu masalada eng yaxshi kitob yozib qoldiruvchi Hafiz ibn Mandah degan kishidir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar biz xohlasak sana vahiy qilgan Qur'onni albatta dillardan va mushaflardan ko'tarib o'tadiq. Ondan uni asliga keltirishga bizga qarshi hech qanday homiy topolmaysan. Faqat Parvardigoring rahmat qilish yo'sidan uni ko'tarib o'tmadi. Allohning marhamati sana haqiqatan cho'ng bo'ldi. Aytganki, agar insonlar, jinlar bu Qur'onni o'qishini maydonga keltirish uchun yig'ilib bir-biriga yordamlashgan taqdirda uni o'qishini maydonga keltirolmaydi. Bu Qur'onda insonlar uchun turli masalalarni xilma-xil shaklda bayon qildik. Ro'shan kitob paketlarning bo'lishiga qaramay, insonlarning to'lisi faqat haqiqatni inkor qiladi. Sura Isra 86, 87, 88, 89-oyat to'g'risida. Agar Alloh taolo xolisa, Qur'onni ko'tarib o'tadiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambar alayhissalomga oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi tarafidan botil yuzlanmaydigan, hikmat bilan ish qiluvchi, madihiga loyiq Alloh tarafidan tushirilgan ulug' Qur'onni vahiy qilish orqali bandisi va payg'ambariga qilgan ne'matini va katta marhamatini eslatadi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu oxir zamon bo'lganda kishilarni Sham tarafdan kelgan qizil shamol urdi dedi. Bir odamning Qur'onida yoki uning dilida birmu oyat qilib qolmaydi deb, ondan Alloh taoloning agar biz xohlasak sana vahiy qilgan Qur'onni albatta dillardan va mushaflardan ko'tarib o'tadiq. Ondan uni asliga keltirishga bizga qarshi hech qanday homiy topolmaysan degan oyatini o'qidi. Alloh taoloning Qur'on bilan jang e'lon qilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda bu katta Qur'onning hurmatiga diqqatni tortib, agar insonlar, jinlar hammasi bir yerga to'planib, payg'ambar alayhissalomga tushirilgan bu Qur'onning o'qishini maydonga keltirish uchun birlikka kelgan taqdirda uni o'qishini maydonga keltirolmaydi. Ular o'zaro yordam berishgan taqdirda Qur'onning o'qishini keltirish mumkin bo'lmaydi. Qandaqmi maxluqotlarning so'zi o'qishi va uning tangdishi yo'q. Alloh taolaning so'ziga o'qishsin degan maqsadni tushundirdi. Bu Qur'onda insonlar uchun turli masalalarni xilma-xil shaklda bayon qildik. Ya'ni biz ularga keskin hujjatlarni va faktlarni bayon qilib berdik va ularga haqiqatni tushuntirib berdik va ro'shanlashtirib berdik. Ro'shan faktlarning bo'lishiga qaramay, insonlarning to'lisi faqat haqiqatni inkor qildi. Ya'ni haqiqatdan tanig'uchi bo'ladi. Haqiqatdan tanig'uchi va to'g'risini qaytaruvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular aytdi: "Taki sen bizga yer ostidan bir buloqni etildirib chiqarmoqcha, sana hargiz ishonmaymiz. Yoki sening xo'rmiliq, talliq va o'ttirisidan o'stanglar eqib turadigan bir beg'ing bo'lsin. Yoki sen aytgandek ustimizga osmonni parcha-parcha qilib tushirgin. Yoki payg'ambarligingga guvohchi qilib Allohni va farishtalarni oldimizga keltirgin.
yoki sening oltindan uying bo'lsin, yoki sen shoti bilan osmonga chiqqin. Taki Allah tarafidan sening uning bandisi va payg'ambari ekanliging yozilgan biz o'qiy oladigan bir kitobni elib tushmaycha sening osmonga chiqqanligingga hargiz ishonmaymiz. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Alloh pokdir. Men faqat bir payg'ambar insonman. Allohning izni bo'lmasa, hech odam biror mo'jiza keltira olmaydi. Sura Isra 90, 91, 92, 93 oyat to'g'risida. Qurayshlarning muayyan mo'jizalarni talab qilganligi va ularga berilgan raddiya to'g'risida. Ibn Jarir Ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Rabi'aning o'g'illaridan Utba va Shayba, Abu Sufyan, Abdudar jamoatidan bir kishi, Abu Buxtari, Aswad ibn Mutallib, Zam'a ibn Asad, Valid ibn Mughira, Abu Jahil, Abdullah ibn Abu Umayya, Umayya ibn Khalab, As ibn Vail, Hajjajning o'g'illaridan Nabiha va Munabbahlar kun o'ltirgandan keyin Ka'baning yuqori tarafiga yig'ilib, bir-biriga sizlar Muhammadga odam avatinglar, toki u bizga o'zir aytquchilik uningga gap qilinglar va uning bilan munozirlashinglar dedi. Shuning bilan ular payg'ambar alayhissalomga qavmning kattalari san gap qilish uchun bir yerga to'plandi deb xabar berishga odam avatdi. Payg'ambar alayhissalom ular to'g'ri yo'lga mangmoqchi bo'lgan o'xshaydi deb ularning qishig'iga oldirib keldi. Payg'ambar alayhissalom ularning iymon etishini bekmi umid qiladi. Ularning to'g'ri yo'l tepishini yaxshi ko'radi va ularning to'g'ri yo'l topmasligi uning ig'ir keladi. Payg'ambar alayhissalom kelib ularning qishida o'ltirdi. Ular: "Ey Muhammad, sening bizga o'zri aytishing uchun sen odam avatdiq. Allohning nomi bilan qasam qilamizki, sen o'z qavminga elib kirgan narsani biz arablarning ichidan bir odamning o'z qavmiga elib kirganligini bilmaymiz. Sen ajdodlarni tillading, dinimizni so'kding, bizni ahmoqqa chiqarding, ilohlarni tillading, birligini buzding. Sen yomon ishlar bo'lsa aramizda paydo qilding. Agar sen mushu gaplaring bilan mol dunyo to'plashni ko'zlamoqchi bo'lsang, sana biz mollarimizdan yig'ish qilib beraylik. Sen ichimizdagi mol dunyosi eng ko'p kishi bo'lgan. Agar sen mushu gaplar bilan ichimizda hurmatli odam bo'lishni ko'zlasang, biz seni o'zimizga boshliq qilaylik. Agar sen mushu gaplar bilan podshoh bo'lishni ko'zlasang, biz seni o'zimizga podshoh qilaylik. Agar bu sana chaplashib olgan jinning ta'siridan bo'lgan ish bo'lsa, shundoq bo'lishi mumkin. Biz pul chiqarib, doktor chaqirtib davolataylik. Sen saqayib qolarsan yoki saqaytolmay biz sana o'zir aytarmiz dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Menda sizlar degandek ish yo'q. Men bu haqiqatni sizlarning mol dunyolaringlarni yoki ichinglarda hurmatli odam bo'lishni va yoki sizlarga podshoh bo'lishni ko'zlab elib kelmadim. Alloh taolo meni sizlarga payg'ambar qilib avatdi. Menga kitobni tushirdi va meni sizlarga xush bishoratchi va ogohlantiruvchi bo'lishimga buyurdi. Men sizlarga Parvardigorimning menga topshirgan vazifasini yetkazaman. Sizlarga nasihat qilaman. Agar sizlar men sizlarga elib kelgan haqiqatni qabul qilsanglar, bu sizlarning dunyo va oxiratdagi nasibanglardir. Agar sizlar uni qabul qilmasanglar, toki Alloh taolo men bilan sizlarning oranglarda hukm chiqarguncha men Alloh taoloning buyrug'iga sabr qilaman dedi. Ondan ular: "Ey Muhammad, agar sen talablarimizni qabul qilmasang, sen bilan biz kishilarning ichida shahri eng tor, mol dunyosi eng oz va turmushda eng qiynalib yashaydigan kishilarmiz. Shunga sen seni mushu haqiqat bilan payg'ambar qilib avatgan Parvardigoringga duo qilsang, bizni qistab turgan bu tog'larni boshqa yerga elib ketsin. Shahrimizni keng qilib bersin. Shaharda Sham va Iroqning daryolaridek daryolarni paydo qilib bersin. Bizga o'lib ketgan ajdodlarimizni tirildirib bersin va tirilganlarning ichida Qusay ibn Kilobmi bo'lsin. Chunki u rasul bo'y edi. Biz ulardan gaplaringning haq yoki emasligini so'rab boqamiz. Agar sen biz degan ishni qilsang, ular san ishonsa, bizmi san ishonamiz. Shuning bilan sening Alloh taolaning oldidagi o'rningni va o'zing degandek Alloh taolaning seni payg'ambar qilib avatganligini e'tirof qilamiz dedi. Payg'ambar alayhissalom ularga: "Men bunda qilish uchun avatilmadim. Men sizlarga Alloh taolo tarafidan u meni payg'ambar qilib avatgan vazifani yetkazish uchun keldim. Men sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan vazifamni yetkazdim. Agar sizlar uni qabul qilsanglar, u sizlarning dunyo va oxiratdagi nasibanglar.
Agar sizlar uni qabul qilmasanglar, toki Alloh taolo men bilan sizlarning oranglarda hukm chiqarguncha men Alloh taolaning buyrug'iga sabr qilaman dedi. Ular agar sen bunim qilmasang, buningga mayli. Sen Parvardigoringga duo qilgin. Sen degan gaplarda sana ishonadigan va sen to'g'riliq biz bilan munozirlashadigan farishta avasun. Sana bog'larni, xazinalarni va oltin kumushdan cho'ng saroylarni qilib bersin. Seni o narsalar bilan biz senda ko'rayotgan hozirgi holatingdan behojat ko'rsin. Chunki xuddi biz bozorlarda tirikchilik qilish yo'lini qilayotgandek, senmi tirikchilik yo'lini qilayotsan. Agar sen o'zing gumon qilganingdek payg'ambar bo'ladigan bo'lsang, Parvardigoringning oldidagi sening hurmatingni bilayli dedi. Payg'ambar alayhissalom ularga men buni qila olmayman. Men Parvardigordan bularni so'raydigan kishilardan emas. Men sizlarga buning uchun avatilmadim. Balki Alloh taolo meni sizlarga xushbeshoratchi va ogohlantiruvchi qilib avatdi. Agar sizlar men sizlarga elib kelgan haqiqatni qabul qilsanglar, o sizlarning dunyo va oxiratdagi nasibanglar. Agar uni qabul qilmasanglar, toki Alloh taolo men bilan sizlarning oranglarda hukm chiqarguncha men Alloh taolaning buyrug'iga sabr qilaman dedi. Ular yana sen o'ylagandek Parvardigoring xohlaganini qildigan bo'lsa, bizga osmonni parcha-parcha qilib tushirgin. Agar sen buni qilmasang, biz sana hargizmi iymon etmaymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom ularga bu Alloh taolaning ilkidagi ish. Alloh taolo xohlasa buni sizlarga qilib berdi dedi. Ular: "Ey Muhammad, Parvardigoring bizning sen bilan o'ltirdiganligimizni, biz hozir sendan so'ragan savollarni sendan so'raydiganligimizni va sen qo'ygan talablarimizni bilmamdi. U qishiga kelib sana biz bilan munozirlashadigan so'zlarni o'rgatib qo'ysa, agar sen bizga elib kelgan haqiqatni qabul qilmagan vaqtimizda bizga qandoq muomalada bo'lishingni bildirib qo'ysa bo'lmamdi. Biz bularni sana Yamamadagi Rahman ismli bir odamning o'rgatib qo'ydiganligini angladik. Allohning nomi bilan qasam qilamizki, biz hargizmi u Rahmonga ishonmaymiz. Ey Muhammad, sana o'zri aytamiz. Bilginki, Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamizki, biz seni va sening bu ishingni hargizmi bo'sh qo'yib etmaymiz. Ya biz seni yo'qitamiz yoki sen bizni yo'qitasan dedi. Ularning ba'zisi bir Alloh taolaning qizlari bo'lgan farishtalarga ibodat qilamiz dedi. Ba'zisi toki sen Allohni va farishtalarni oldimizga keltirmagcha biz sana hargiz ishonmaymiz dedi. Ular bu so'zni qilgan chaqda Payg'ambar alayhissalom ularning qishidan turib ketdi. Payg'ambar alayhissalom bilan uning hammachisining o'g'li Abdullah ibn Abu Umayyamo birga turib: "Ey Muhammad, sen qavmingning talab qilgan talablarini qabul qilmading. Keyin ular sening Alloh taolaning oldidagi o'rningni bilish uchun bir necha xil ishlarni talab qilsa, uni qilmading. Ondan keyin ular sen davomli ularni qo'rqitadigan azobning tezroq kelishini talab qildi. Uni qabul qilmading. Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, men qarab turaman, toki sen osmonga shot qo'yib uning bilan osmonga chiqib Alloh tarafidan bir kitobni olib tushmagcha va gumon qilganingdek uning payg'ambari ekanligiga guvohchi bo'lgan 4 farishta sen bilan birga tushmagcha men hargizmi sana ishonmayman. Alloh taolaning nomi bilan qasam qilmanki, agar sen mushlarni qilsangmi, men o'ylaymanki, yana men sana ishonmayman." deb Payg'ambar alayhissalomning qishidan qaytib ketdi. Payg'ambar alayhissalom qavmi o'zini chaqirtgan vaqtda ulardan kutgan orzusining yo'q chiqqanligidan va qavmining o'zidan yiroqlashib ketganligidan ko'ngli yerim bo'lgan va ular ichingan holda uyga qaytib keldi. Mushriklarning talablarini rad qilishning sabablari to'g'risida. Agar mushriklar payg'ambar alayhissalom bilan bir yerga kelgan shu yig'ilishda haqiqatni tonish maqsadi bilan shu savollarni so'ragan bo'lsa, albatta ular so'ragan savollarining javobiga erishgan bo'ladi. Lekin ular o savollarni kofirlik va tarsoqlik qilish yuzidan so'radi. Payg'ambar alayhissalomga Alloh taolo tarafidan agar xohlasang ularning talab qilgan narsalarini berayli. Agar ular undan keyin yana iymon etmasa, ularni shundoq azoblaymanki, ahli jahannamdan hech kishini bundoq azoblamayman. Agar xohlasang ularga tavba va rahmat ishkini ichib berayli deyildi.
Payg'ambar alayhissalom ularga tavba va rahmat eshigini ochib bergan dedi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Quraysh mushriklari talab qilgan mo'jizalarni maydonga keltirmasligimiz faqat burunqilar, ya'ni ilgirki ummatlarning mo'jizalarini yolg'onga chiqarganligi uchundir. Biz Samudga tish tugini ro'shan mo'jiz qilib berdik. Ular uni inkor qildi. Biz mo'jizalarni faqat bandalarni qo'rqitish uchun avatimiz. Isro surasi 59-oyat. Mushriklar Muhammad alayhissalomni masxara qilib aytdi: Bozorlarda biz tomoq yegandek tomoq yeydigan, biz mangandek mangab yuradigan bu qandoq payg'ambar? Onun bilan billa ogohlantiruvchi bo'lish uchun Alloh uningga nemishqa bir farishta avatmadi, ya uningga bir xazina berilmadi, ya uningga mevalarini yeydigan bir bog' berilmadi. Zalimlar, ya'ni kofirlar, sizlar faqat sehrlangan bir odamga agishyapsizlar dedi. Mushriklarning sening uchun nurg'un misollarni keltirganligiga qarag'in. Ular ozdi, to'g'ri yo'l topolmaydi. Allohning barakati buyukdir. Agar u xohlasa sana ularning aytganlaridan yaxshi ostidan o'stanglar eqib turadigan bog'larni va cho'ng saroylarni ato qiladi. Yo'q, ular qiyomatni inkor qildi. Qiyomatni inkor qilganlarga biz do'zaxni tayyorladik. Furqon surasi 7-oyatdan 11-oyatgacha. Ular aytdi: Taki sen bizga yer ostidan bir buloqni etildirib chiqarmoqcha, sana hargiz ishonmaymiz. Ya'ni ular payg'ambar alayhissalomdan zaminlarining uyar bu yerlarida suv tatliq buloqni oqtirib berishni talab qildi. Agar Alloh taolo qilib berishni xohlagan bo'lsa edi, bunda qilib berish Alloh taologa bekma oson edi va Alloh taolo ularning hamma talablarini o'rindab berdi. Lekin Alloh taolo ularga ularning talablarini o'rindab bergan taqdirdami, yana ularning to'g'ri yo'l topmaydiganligini biladi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: Shubhisizki, Parvardigoringning la'natiga tegishlik bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdami, qattiq azobni ko'rmaguncha iymon etmaydi. Yunus surasi 96-97-oyatlar. Biz ularga, ya'ni kuffarlarga farishtalarni tushirgan, o'liklarni ular bilan so'zlashtirgan. Biz hamma narsani ularning oldiga yig'ib bergan, ya'ni ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan taqdirdami, Alloh xohlamacha ular iymon etmaydi. Lekin ularning to'lisi buni uqmaydi. An'am surasi 111-oyat. Yoki sen aytgandek ustimizga osmonni parcha-parcha qilib tushirgin. Ya'ni sen qiyomat bo'lganda osmon yerildi va uning atrofi tushib ketadi deb va'dalarni qilsan. Sen shuni bizga hozir ko'rsatgin va osmonni parcha-parcha qilib tushirgin. Ularning mushundoq talablarini qo'ydiganligi to'g'risida Alloh taolo mundoq dedi: O'z vaqtida ular agar bu, ya'ni Qur'on sening talablar tarafingdan nozil bo'lgan haqiqat bo'lgan bo'lsa, osmondan ustimizga tosh yog'dirgin yoki bizni qattiq azob bilan jazolag'in dedi. Anfal surasi 32-oyat. Shuningdek, Shuayb alayhissalomning qavmi Shuayb alayhissalomga mushundoq talabni qo'ygan edi. Alloh taolo ularning qo'ygan talabini bayon qilib mundoq dedi: Agar so'zingda rostlardan bo'lsang, bizga osmondan azob tushirgin. Shuara surasi 187-oyat. Shuning bilan Alloh taolo ularni sayi kunining azobi bilan jazoladi. U haqiqatan katta kunning azobi edi. Ammo butkul olamga rahmat qilinib avatilgan rahmat va tavba payg'ambari bo'lgan Muhammad alayhissalom Alloh taolaning ularning pushtidan Alloh taologa sherik keltirmay ibodat qilgan kishilarni chiqarishini arzu qilib, ularga muhlat berishni Alloh taoladan talab qildi. Amaliyotdami shundoq bo'ldi. Yuqorida ismlari kelgan kofirlarning ichidan keyincha yaxshi musulmon bo'lganlarmi bo'ldi. Hatto payg'ambar alayhissalomning oldida o'rnidan turib uningga Allohning nomi bilan qasam qilamanki, agar sen mushu ishlarni qilsangmi, men o'ylaymanki, men yana sana ishonmayman degan so'zni qilgan Hammadining o'g'li Abdullah ibn Abu Umayyamu Alloh taologa tavba qilib, komil musulmon bo'ldi. Yoki sening oltindan uying bo'lsin, yoki sen shoti bilan osmonga chiqqan. Ya'ni biz qarab turamiz, sen shoti bilan osmonga chiqqan, toki Alloh tarafidan sening uning bandisi va payg'ambari ekanliging yozilgan biz o'qiy oladigan bir kitobni ilib tushmakcha sening osmonga chiqqanligingga hargiz ishonmaymiz.
Mujahid bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi. Ular har birimizga bu palonining bolasi paloniga Alloh taolo tarafidan tushirilgan kitobdir deb yozilgan va tongning etishi bilan har birimizning beshiga qo'yilgan kitobni ilib tushmoqcha sening osmonga chiqqanligingga hargizmi ishonmaymiz dedi deganlikdir. Ey Muhammad ularga aytqinki, Alloh pokdir, men faqat bir payg'ambarman. İnsanman. Allah'ın izni bo'lmasa hech odam biror mo'jiz keltira olmaydi. Ya'ni insonning Alloh taolaning hukmronligi va iqtidorchiligi ostidagi ishlarning birarsini qilishga qadam qo'yishidan Alloh taolo kattadir va ustundir. Alloh taolo xohlaganini qilguchidir. Agar xohlasa talablaringlarga javob beradi. Agar xohlasa javob bermaydi. Men faqat sizlarga Parvardigorimning menga topshirgan ulug' vazifasini yetkazaman. Sizlarga nasihat qilaman. Ham shunday qildim. Ammo sizlarning talablaringlarga javob berish Alloh taolaning ishidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni mushriklarning o'zlariga hidoyat, ya'ni payg'ambar bilan Qur'on kelgan chaqda iymon etmasliklari Alloh insonni payg'ambar qilib avatamdi deganliklari uchundir. Ey Muhammad ularga aytqinki, mubodo ziminda, ya'ni zimin ahlidek mangib yuradigan o'ltiraqlashgan farishtalar bo'lsa edi, albatta ularga osmondan farishtani payg'ambar qilib tushirdik. Sura Isra 94-95-oyat to'g'risida. Mushriklarning payg'ambar alayhissalomning insonlarning ishidan bo'lganligi uchun iymon etmaganligi va ularga berilgan raddiya to'g'risida. Ular ya'ni mushriklarning o'zlariga hidoyat, ya'ni payg'ambar bilan Qur'on kelgan chaqda iymon etmasliklari Alloh insonni payg'ambar qilib avatamdi deganliklari uchundir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. İnsanlarning biriga, ya'ni Muhammad alayhissalomga insonlar, ya'ni kofirlarni Allohning azobidan ogohlantirgin. Mu'minlarga Parvardigoringning dargohida qilgan yaxshi amallari uchun yuqori o'ringa erishadiganligi bilan xush xabar bergin deb vahiy qilganligimizdan ular ajablanamdi. Yunus surasi 2-oyatning bir qismi. Bu shuning uchundirki, ularga payg'ambarlari ro'shan mo'jizalar bilan kelgan edi. Ular inson bizni hidoyat qila olamdi dedi. Payg'ambarni inkor qildi. Iymondan yuz o'ridi. Alloh ularning iymoniga muhtoj emasdir. Alloh maxluqotdan behojatdir. Madihiga loyiqdir. Tag'obun surasi 6-oyat. Bizning qulga o'xshash xizmatchilarimizdir deyishdi. Mu'minun surasi 47-oyat. Ilgari ummatlarmi payg'ambarlariga shundoq degan edi. Alloh taolo ularning so'zlarini bayon qilib mundaq dedi. Ular sizlar faqat bizga o'xshash inson, ota-bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan butlarga ibodat qilishimizdan to'smoqchi bo'lasizlar. Rostliqinglar uchun bizga aniq paket ko'rsatinglar dedi. İbrahim surasi 10-oyatning bir qismi. Mushu mazmunda kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Ondan Alloh taolo bandalarining avatilgan payg'ambar bilan so'zlashalsin va uningdan savol so'rab dinni tushunsin va bilsin deb payg'ambarni ularning tipidan avatish orqali bandalariga qilgan rahmati va mehribonligini eslatadi. Agar Alloh taolo payg'ambarni farishtadan avatgan bo'lsa, ular uningga gap qilolmaydi va uningdan foydalanolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Alloh mu'minlarga Allohning oyatlarini tilovat qiladigan, ularni gunohlardan pok qiladigan, ularga kitobni va hikmatni, ya'ni Qur'on bilan sunnatni o'rgatadigan o'zlaridan bo'lgan bir payg'ambar avatib, ularga cho'ng ihson qildi. Halbuki ular burun ochiq gumrohlikda edi. Al-Imron surasi 164-oyat. Ey insonlar, shubhisizki sizlarga o'z oranglardan payg'ambar keldi. Sizlarning kulpat chekishinglarga uningga ig'ir tuyuldi. U sizlarning hidoyat tepishinglarga herisdir. Mu'minlarga amroqdir. Nihoyatda kuyimchandir. Tavba surasi 128-oyat. Shuningdek, ya'ni sizlarga bergan ne'matimni kamolatga yetkazganimdek, o'z ichinglardan sizlarga bizning oyatlarimizni tilovat qilib beradigan, sizlarni mushriklik va gunohidan pok qiladigan, sizlarga kitobni, ya'ni Qur'onni va hikmatni, ya'ni diniy ahkamlarni o'rgatadigan, sizlarga bilmaganlaringlarni bildiradigan bir payg'ambar avatdiq. Meni taat ibodat bilan yod etinglar.
Meni yod etsanglar, men sizlarni savob berish bilan, mag'firat qilish bilan yod etaman. Menga shukr qilinglar, noshukirlik qilmanglar. Baqara surasi 151-152 oyatlar. Şoňa Allah Taala bu ýerde mundaq dedi: "Ey Muhammed, ularga aýtgynki, mubada ziminde, ýani zimin ählidek maňyp ýüreydigan, olturaklaşgan periştler bolsa idi, elbetde ularga asmandan periştini peýgamber kılıp düşüretdik. Yani peygamberni ularning öz tipinden düşüretdik. Sizler insan bolgaçqa biz sizlerge rahmet ve mehribanlyk kılıp peygamberni sizlerning tipinglardan bolgan adamdan äwetdik." Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammed, aýtgynki, Allah men bilen sizlerning araňlarda meniň rastlygymga gowah boluşga ýeterlikdir. Allah hakikaten bendelerining ahwalyny bilip turguçydyr, körüp turguçydyr. Sur Isra 96-njy ayet toğrusida. Allah Taala peýgamberiga özüniň kavmiga elip kelgen hakykatda rastçıl ikenligi toğrusida ularga pakit turguçyny körüstep, Onu Allah Taala maňa we sizlerge gowahçydyr. O men sizlerge elip kelgen hakykatny bilgüçidir. Eger men Allah Taalanyň namydan ýalgan aýtgan bolsam, elbetde Allah Taala menden qattyk öçüni alatdy diýişke buyurdy. Allah Taala bu wagt mundaq dedi: Eger o bizning namymyzdan ýalgany toqydygan bolsa, elbetde onu kudretimiz bilen jazalaydyk. Andan onuň asy qızıl tomuryny kesip taşlaýdyk. Hakka suresi 44-45-46 ayetkiçe. Allah hakikaten bendelerining ahwalyny bilip turguçydyr, körüp turguçydyr. Yani Allah Taala ularning işiden kimning yaxşylykka we hidayetke, kimning azgınlyk we gumrahlykka laýyk boldyganlygyny obdan bilidi. Bismillahirrahmanirrahim. Kimki Allah hidayet kılgan iken, o hidayet tapqıçydyr. Allah gumrah kılgan adamga Allah'tan başka azapdan kutuldurduğan hiç yardımcılarını tapalmaysan. Kıyamet günü onlarını düm yatqızıp sörelgen kor, gaça, gaz halde yığımız. Onlarning joyi cehennem boludu. Cehennemning otu peslab qalsa, ularga otni texim yalqınjitimiz. Sur Isra 97 ayet toğrusida. Toğru yolga başlaş ve azdırıp etişning Allah Taalanyň golda ekenligi toğrusida. Allah Taala özüniň mahlukatlar içinden kıldıgan işleriden ularga hökümni yürgizdiganlygydan ve hökümge hiç kişinin karşı turalmaydyganlygydan haber berip mundaq dedi: Kimki Allah hidayet kılgan iken, o hidayet tapqıçydyr. Allah gumrah kılgan adamga Allah'tan başka azaptan kutuldurduğan hiç yardımcılarını tapalmaysan. Yani ularını doğru yolga başlaydıgan hiç yardımcılarını tapalmaysan. Allah Taala bu wagtda mundaq dedi: Kimki Allah hidayet kıldı iken, o haqiqiy hidayet tapqıçydyr. Kimniki kılgan yaman amali tüpelden Allah azdırdı iken, onunğa yol körsetgüçi dostunu hergiz tapalmaysan. Kahf suresi 17 ayetden bir kısmı. Azgınlıktaki kişilerinin cezası toğrusida. Kıyamet günü onlarını düm yatqızıp söyrelgen, kor, gaça, gaz halde yığımız. İmam Ahmed Anas ibn Malik'den mundaq degenligini rivayet qiladi. Peygamber aleyhisselamdan ey Allah'ın peygamberi, kıyamet günü kişilerine düm yatqızılıp qandaq yığılıdı deb soraldı. Peygamber aleyhisselam ularını putlaricha mang'uzgan zat ularını düm yatqızıp mang'dirishqa qadirdir dedi. Bu hadisni İmam Buxoriy ve Müslim rivayet qildi. Ularning qiyomat günü kor, gacha, gaz halda keltirilişi, ular dünyada hakikatni görüşten kor, onu sözleşten gacha, onu anlaştan gaz bolganlyk üçün ularga berilgen jazadır. Ular hemme kişiler toplangan meydanda közleriga, kulaklarıga ve tilleriga en ihtiyaçlıq bolgan vaqtda muşu jaza bilen jaza beriladi. Ularning joyi cehennem boludu. Cehennemni oti peslab qalsa, İbn Abbas radhiyallahu anhuma köyüşün toxtab qalsa dedi. Mujahid öçüp qalsa dedi. Ularga otni texim yalqınjitimiz. Allah Taala bu wagtda mundaq dedi: Ularga aytimizki, tetanglar, sizlerge faqat azabnyla ziyada qilamiz. Naba suresi 30 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ularning ayetlerimizni inkar qilganliklari ve chirigen so'ngak ve topaga aylanganligimizdan keyin rastlik qaytadan tirilib yangidan adam bo'lamdoq deganliklari uchun ularga berilgan jazo ana shudir.
Osmonlarni, zaminni yaratgan Allohning ularga o'xshash insonlarni yarata oladiganligini ular bilmamdi. Allah ularning o'lishi va tirilishi uchun shak shubhasiz muayyan vaqt belgiladi. Kafirlar faqat kufriga unaydi. Sura Isra 98-99 to'g'risida. Ya'ni ular bizning ularni gaz-gacha ko'r qilib qo'yishdek ularga bergan jazoimizga loyiq bo'lib qolgan edi. Chunki ular bizning hujjat paketlarimizni inkor qildi. Qayta tirilishni yiroq sanab, chirigan so'ngak va to'baga aylanganligimizdan keyin rostla qaytadan tirilib, yangidan odam bo'lamdoq. Ya'ni biz chirib, titma-titma bo'lib to'baga aylanib, yo'qolib ketgandan keyin ikkinchi qaytam qayta tirilamdikanmiz dedi. Ondan Alloh taolo ularga paket keltirdi. Osmonlarni va zaminni yaratgan qudrati bilan ularni qayta tirildirganligini va ularni qayta tirildirish osmonlarni va zaminni yaratishdan oson ekanligini eskartdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Osmonlarni va zaminni yaratish albatta insonlarning yaratishidan ko'p qiyindir. Mo'min surasi 57-oyatning bir qismi. Ular yana o'lgandan keyin tirilishni inkor qilguvchi kuffarlar bilmamdiki, osmonlarni va zaminni yaratgan va ularni yaratishda charchab qolmagan Alloh o'liklarni tirildirishga qodir emasmi? Durust, u haqiqatan har narsa qodirdir. Ahqof surasi 33-oyatda. Osmonlarni va zaminni yaratgan zot ularni o'xshini yaratishga qodir emasmi? U buning qodir. Allah mahir yaratquchidir, hammani bilguchidir. Allah biror shayni yaratishni iroda qilsa, uningga vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Allah pakturki, har bir narsaning egilik huquqi uning qo'lidadir. O'lgandan keyin uning dargohiga qaytarilasizlar. Yasin surasi 81, 82, 83-oyatgacha. Allah taolo bu yerda mundaq dedi: Osmonlarni, zaminni yaratgan Allohning ularga o'xshash insonlarni yarata oladiganligini ular bilmamdi. Ya'ni qiyomat kuni ularning tanlarini qaytara oladiganligini va ularni burun yaratgandek qayta yarata oladiganligini bilmamdi. Allah ularning o'lishi va tirilishini uchun shak shubhasiz muayyan vaqt belgiladi. Ya'ni Alloh taolo ularni qayta yaratib, qabrlaridan chiqarish uchun o'tmasa bo'lmaydigan muayyan vaqt belgiladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Uni, ya'ni qiyomat kunini biz muayyan muddatgacha ta'xir qilamiz. Hud surasi 104-oyat. Kafirlar faqat kufriga unaydi. Ya'ni kafirlar o'zlariga paketlar ko'rsatilib bo'lgandan keyinmi faqat o'zlarining gumrohligida va ozg'unligida cho'nqurlashishga unaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Agar Parvardigorimning rahmat xazinalari sizlarning qo'linglarda bo'lsa, chiqimdan, ya'ni tugab ketishidan qo'rqib cho'qim bexillik qilatdinglar. Inson bexil keladi degan. Sura Isra 100-oyat to'g'risida. Bexillik qilishning insonning tabiati ekanligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambarini kishilarga mundaq deyishga buyurdi: Agar Parvardigorimning rahmat xazinalari sizlarning qo'linglarda bo'lsa, chiqimdan, ya'ni tugab ketishidan qo'rqib cho'qim bexillik qilatdinglar. Ya'ni u mangu tugmaydigan tursimi, sizlar uning tugab ketishidan qo'rqib bexillik qilatdinglar. Chunki bexillik qilish sizlarning tabiatinglardir. Shun Alloh taolo mundaq dedi: Inson bexil keladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Yoki ularning podshohlikdan nasibisi bormi? Hech qanday nasibisi yo'q. Agar bo'ldigan bo'lsa, ziyoda bexillikdan ular kishilarga qilchilik narsa bermaydi. Nisa surasi 53-oyat. Ya'ni agar ularning Alloh taolaning podshohligida nasibisi bo'ldigan bo'lsa, albatta ular qattiq bexillikdan hech kishiga qilchilikmi narsa bermaydi. Alloh taolo insonni insonlik tarafidan sifatlaydi. Chunki bexillik, zararlanish va chidamsizliklar bo'lsa, insonning sifatlaridir. Lekin Alloh taolo futuqliq bergan va to'g'ri yo'lga boshlagan kishi undaq bo'lmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Inson haqiqatan chidamsiz yaratildi. Uningga yo'qsizlik yoki kasallik ya qo'rqinishdek biror ko'ngilsizlik yetgan chaqda zararlanguchidir. Biror yaxshilik yetgan chaqda bexillik qilguchidir. Faqat tövendikilar buningdan mustasno. Ular namozga hamisha rioya qilguchilardir. Ma'arij surasi 19-oyatdan 22-oyatgacha.
Qur'onda mushunga o'xshab ketadigan nurg'unlagan oyatlar bor. Bu Alloh taolaning sehi va ko'p yaxshilik qilg'uchi ekanligi, zot ekanligini ko'rsatib berdi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning bu haqda mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolaning qo'li liq to'shiqdir. Uni maxluqotlariga bergan narsalari azaytolmaydi. Alloh taolo kech-kunduz to'xtamay berguchidir. Alloh taolaning osmonlarni va zaminni yaratgan vaqtidan boshlab bergan narsalariga qarab beqinglar. U hatto Alloh taolaning o'ng qo'ldagi narsani mo azaytolmadi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz Musoga haqiqatan 9 ro'shan mo'jiz ato qildik. Muso Fir'avnga va uning qavmiga kelgan chaqda biz Musoga ulardan Isroil avlodini qo'yitishni so'ragan dedik. Fir'avn uningga: "Ey Muso, seni men cho'qim jadu qilingan deb o'ylayman" dedi. Muso Fir'avn bular, ya'ni 9 mo'jizani faqat osmonlarning va zaminning Parvardigori mening rostligimni isbotlaydigan dalil qilib nozil qilganligini sen garchi tilingda iqror qilmasangmi, tilingda albatta obdan bilasan. Men seni, ey Fir'avn, haqiqatan halok bo'ladi deb o'ylayman dedi. Fir'avn ularni Misr zaminidan chiqarib etmoqchi bo'ldi. Biz Fir'avnni va uning bilan birga bo'lganlarni hammasini dengizga g'arq qilib etdik. Fir'avnni g'arq qilib etgandan keyin biz Isroil avlodiga Misr zaminida turinglar, oxirat va'dasi, ya'ni qiyomat kelgan chaqda sizlarni qabranglardan mashargohga kofirlar bilan mo'minlarni aralash elib kelamiz dedik. Sura Isro 101, 102, 103, 104-oyat to'g'risida. Muso alayhissalomga berilgan 9 mo'jiza to'g'risida. Alloh taolo Muso alayhissalomga 9 mo'jiz berganligidan xabar berdi. O mo'jizlar Muso alayhissalomning haqiqiy payg'ambar ekanligini va uning Fir'avnga payg'ambar qilib avatgan zot to'g'risida bergan xabarlarida rostchil ekanligini ko'rsatib beradigan keskin faktlardir. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma 9 mo'jiz bo'lsa, ro'shan mo'jizlar qilinib avatilgan asa, qo'l, ya'ni Muso alayhissalom qo'lini qo'ynoq silib chiqarganda qo'lining oq bo'lib chiqishi, qahatchilik, dengizning yerilishi, suv ofati, cheketga, pit, paqa va qon ofatlaridir dedi. Muhammad ibn Ka'b 9 mo'jizlar bo'lsa, payg'ambar 9 mo'jiz bo'lsa, Muso alayhissalomning qo'li, asa, suv ofati, cheketga, pit, paqa, qon ofatlari, Yahudilarning surtining o'zgarib ketishi va toshdan suvning chiqishi qatorliqlardir dedi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Mujohid, Ikrama, Sha'bi va Qatada qatorliqlar 9 mo'jizlar bo'lsa, Muso alayhissalomning qo'li, asa, qahatchilik, mevalarning g'usulining kemib ketishi, suv ofati, cheketga, pit, paqa, qon ofatlari dedi. Allohga iymon etgan, ularning gadankeşlikka yo'l qo'ymadi. Ular gunohkor qavm bo'ldi. A'rof surasi 133-oyatning bir qismi. Ya'ni Fir'avn va uning odamlari mushu mo'jizlarni ko'rib turibmi, cho'nglik qilish yuzidan iymon etmadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi. Ular u oyatlarni ichida e'tirof qildi. Lekin ular uni zulm va takabburlik qilish yuzidan inkor qildi. Buzg'unchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qarag'in. Naml surasi 14-oyat. Ya'ni u mo'jizlarni ularga ta'sir qilmadi. Shuningdek, Qurayshlarning sendan talab qilgan narsalarini keltirib bersangmi, ular yana sening da'vatingga Alloh taolaning xohlaganlaridan boshqasi javob qaytarmaydi va sana iymon etmaydi. Fir'avn Muso alayhissalom keltirgan mo'jizlarni ko'rib bo'lgandan keyin mundoq dedi: "Ey Muso, seni men cho'qim jadu qilingan deb o'ylayman." Biz Musoga haqiqatan 9 ro'shan mo'jiza ato qildik. Ya'ni bu oyatdagi mo'jizalardan olimlar yuqorida bayon qilgan 9 mo'jiza ko'zda tutiladi. Bu 9 mo'jiza Alloh taolaning tövendagi oyatlarida bayon qilingan. Asangni tashlag'in. Muso asasining go'yo ejderhodek tez harakatlanganligini ko'rganda orqasiga burilib chekindi.
keyniga, ya'ni qo'rqqanidan ajdahoga qarayolmadi. Alloh aytdi: ey Musa, qo'rqmag'in. Mening huzurimda payg'ambarlar albatta qo'rqmaydi. Lekin kimki o'ziga zulm qilsa, ondan yomon amallarini yaxshi amalga o'zgartsa, men uningga nihoyatda mag'firat qilg'uchidirman. Nihoyatda mehribondurman. Qo'lingni qo'yningga solg'in. U hech qanday illatsiz op-oq bo'lib chiqadi. Bu mening Firavn va uning qavmiga ilib berishim uchun bergan 9 mo'jizamning ishidir. Ular haqiqatan fosiq qavm edi. Naml surasi 10-oyatdan 12-oyatgacha. Alloh taolo bu oyatlarda osi bilan qo'llanillar bayon qildi. Qolgan mo'jizalar bo'lsa A'rof surasida tafsiliy bayon qilindi. Musa alayhissalomga bulardan boshqa yana mo'jizalar berildi. Bular Musa alayhissalom asisi bilan toshni urganda, uningdan suvning etilib chiqishi, bulutlarning soyibon qilinib berilishi, taranjibin bilan bo'donining tushirilib berishi va ulardan boshqa Isroil avlodi Misrdan ayrilib chiqqandan keyin berilgan mo'jizalardir. Lekin bu yerda bayon qilingan 9 bo'lsa, Firavn va uning Misrlikdan bo'lgan qavmidan ko'rganlaridir. Alloh taolo bu mo'jizalarni ularga paket asosida ko'rsatgan edi. Ular mo'jizalarga qarshilik ko'rsatdi, kofirlik qildi va inkor qilish yo'sidan iymon etishdan tarsoqlik qildi. Shunga Musa alayhissalom Firavnga mundoq dedi: ey Firavn, bular ya'ni 9 mo'jizani faqat osmonlarning va zaminning parvardigori mening rostligimni isbotlaydigan dalil qilib nozil qilganligini sen garchi tilingda iqror qilmasangmi, dilingda albatta obdan bilasan. Men seni, ey Firavn, haqiqatan halok bo'ladi deb o'ylayman. Firavn va uning qavmining halok qilinganligi to'g'risida. Firavn ularni Misr zaminidan chiqarib o'tmoqchi bo'ldi. Ya'ni Firavn ularni Misr zaminidan yo'qotmoqchi bo'lgan edi. Biz Firavnni va uning bilan birga bo'lg'uvchilarni hammasini dengizga g'arq qilib etdik. Firavnni g'arq qilib etgandan keyin biz Isroil avlodiga Misr zaminida turinglar dedik. Bu sura hijratdan burun Makkada tushgan bo'lsa-mu, lekin bu oyatda payg'ambar alayhissalomga Makkaning fath qilinib beriladiganligiga bishorat bor. Amaliyotda shunday bo'ldi. Chunki Makkalik kofirlar payg'ambar alayhissalomni Makkadan chiqarib o'tmoqchi bo'lgan edi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: Yahudiylar seni Madina zaminidan chiqarib o'tish uchun u yerda seni xotirjam turg'izmaslikka tas qildi. Shundoq bo'lganda sen chiqib ketgandan keyin ular ozg'in vaqt tura oladi. Ya'ni ozg'in vaqtdan keyin halok bo'ladi. Bu sendan ilgari biz avatgan payg'ambarlarimizning tutgan yo'lidir. Ya'ni payg'ambarlarini orasidan haydab chiqargan har qanday ummatni halok qilish Allohning payg'ambarlari haqida tutgan yo'lidir. Tutgan yo'limizda o'zgarish topolmaysan. Isro surasi 76-77-oyatlar. Shuning uchun Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni Makkaga mirosxo'r qildi. Shunga payg'ambar alayhissalom bir rivoyatga asosan Makkaga kuch bilan kirib, Makkaliklarni kuch bilan bo'ysundirib, ondan eg'ir besiqlik va kang qo'rsaqlik qilish yusidan ularni qo'yib o'tgan. Shuningdek Alloh taolo bo'za qilingan Isroil avlodidan bo'lgan qavmni zaminning sharq taraflariga va g'arb taraflariga mirosxo'r qildi. Hamda ularni Firavnning shahriga, mollariga, ziroatlariga, mevalariga va xazinalariga mirosxo'r qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: shundoq qilib ularni Bani Isroilga miros qilib berdik. Shuara surasi 59-oyat. Firavnni g'arq qilib o'tgandan keyin biz Isroil avlodiga Misr zaminida turinglar. Oxirat va'dasi, ya'ni qiyomat kelgan chaqda sizlarni qabranglardan mashargohga, kofirlar bilan mu'minlarni aralash elib kelamiz dedik. Ya'ni sizlarni va dushmanlarni birga elib kelamiz. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujohid, Qatada va Zakhok qatorliqlar bu oyatning ma'nosi haqida hammanglarni elib kelamiz deganlikdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Qur'onni biz haqiqat asosida nozil qildik. Qur'on mu haqiqatni o'z ichiga olgan holda nozil bo'ldi. Seni biz faqat xushxabar beruvchi, ogohlantiruvchi qilib avatdik. Qur'onni kishilarga dona-dona o'qib berishing uchun uni bo'lib nozil qildik. Uni tadrijiy nozil qildik. Sura Isra 105-106-oyat to'g'risida.
Qur'onning haqiqatni o'z ichiga olgan holda bo'linib tushganligi to'g'risida alloh taolo ulug' kitobi Qur'ondan xabar berib, uning haqiqatni o'z ichiga olgan holda tushirganligini bayon qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Yahudiylar va nasoralar sening payg'ambarligingga guvohlik bermasa, gunohi o'ziga. Lekin Alloh sana nozil qilgan Qur'on orqali payg'ambarligingga guvohlik berdi. Allah Qur'onni boshqalar bilmaydigan o'ziga xos ilmi bilan nozil qildi. Nisa surasi 166-oyatning bir qismi. Ya'ni Qur'on Alloh taolo sana bildirmoqchi bo'lgan hukmlari, buyruqlari va to'sqan cheklanmalaridan iborat Alloh taoloning ilmini o'z ichiga olgan holda tushdi. Qur'on mu haqiqatni o'z ichiga olgan holda nozil bo'ldi. Ya'ni ey Muhammad, Qur'on yaxshi qo'dalganlikdan sana saxta narsa aralashib qolmagan va kim ziyod bo'lmagan holda tushirildi. Ya'ni Qur'on haq asosida sana yetib keldi. Chunki Qur'onni payg'ambar alayhissalomga kuchlik, ishonchlik, martabalik farishtalar, uningga itoat qiladigan farishta, ya'ni Jibril alayhissalom ilib tushdi. Ey Muhammad, seni biz faqat xushxabar beruvchi, ogohlantiruvchi qilib avatdik. Ya'ni sana bo'ysungan mo'minlarga xush bishoratchi va sana osiylik qilgan kofirlarni ogohlantiruvchi qilib avatdik. Qur'onni kishilarga dona o'qib berishing uchun uni bo'lib nozil qildik. Uni tadrijiy nozil qildik. Bu oyatda ikki xil qiroat bo'lib, birinchi xil qiroatga asosan bu oyatning ma'nosi biz Qur'onni hamma narsalar xotirlangan taxtay Lavhul Mahbuzdan ayirib chiqib, uni birinchi osmondagi Baytul Izza degan uyga tushirdik. Ondan Qur'on u yerdan yuz bergan ishlarning jarayoni qarta bo'linib 23 yil ichida payg'ambar alayhissalomga tushdi deganlik bo'ladi. Bu ma'noni Ikrama ibn Abbos radhiyallohu anhu rivoyat qildi. Ikkinchi xil qiroatga asosan bu oyatning ma'nosi Qur'onni kishilarga yetkazishing va o'qib berishing uchun uni bo'lib ma'nosi ochiq oyat qilib tushirdik. Uni birini keynidan parcha qilib tushirdik deganlik bo'ladi. Bu ma'nomi Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Qur'onga ishoninglar yoki ishonmanglar, mayli. Chunki ishonishinglar uningga kamolat, ishonmaslikinglar uningga nuqson elib kelmaydi degan. Shubsizki Qur'on nozil bo'lishidan ilgari ular kitob berilganlar Qur'onni anglagan chog'larida ta'sirlanib, darhol sajdaga bordi. Ular Parvardigorimiz pokdir, Parvardigorimizning va'dasi cho'qim o'rinlandi deydi. Ular yig'ilgan holda sajda qilishga yiqiladi. Qur'onni anglash bilan ular Allohga texmu tazarru qiladi. Sura Isra 107, 108, 109-oyat to'g'risida. Ilgirki ummatlardan bo'lgan ilmli kishilarning Qur'onning haq ekanligini e'tirof qilganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni o'zining mushu katta Qur'onni ilib kelgan kofirlarga mundoq deyishga buyurdi. Qur'onga ishoninglar yoki ishonmanglar, mayli. Chunki ishonishinglar uningga kamolat, ishonmaslikinglar uningga nuqson elib kelmaydi degan. Ya'ni sizlar Qur'onga iymon etinglar yoki etmanglar baribir. U Alloh taolo tushirgan va uning ismini burunqi zamondan boshlab ilgirki payg'ambarlariga tushirgan kitoblarida tunishtirib kelgan haqiqatdir. Shubsizki Qur'on nozil bo'lishidan ilgari kitob berilganlar Qur'onni anglagan chog'larida ta'sirlanib darhol sajdaga bordi. Ya'ni ilgirki kitob berilganlarning ishidan kitoblarini chang tutganlarga kitobning hukmlarini almashtirib etmasdan va o'zgartirib etmasdan amal qilganlarga bu Qur'on o'qib berilsa, ular Alloh taolaning o'zlariga mushu Qur'on tushgan payg'ambarni ko'rish ne'matini berganligiga shukr qilish yusidan darhol Alloh taologa sajda qilishga boradi. Parvardigorimiz pokdir, sen ularni Alloh taolaning kamolatga yetgan qudratini va ilgirki payg'ambarlarning tili orqali Muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib avatishga bergan va'dasiga xiloflik qilmaganligini ulug'lab va hurmatlab mundoq deydi. Parvardigorimiz pokdir, Parvardigorimizning va'dasi cho'qim o'rinlandi. Ular yig'ilgan holda sajda qilishga yiqiladi. Ya'ni ular Alloh taologa yolvorgan, uning kitobiga va payg'ambariga iymon etgan va ishongan holda sajda qilishga yiqiladi.
Qur'onni anglash bilan ular Allohga texmo tazarru qiladi. Ya'ni Qur'onni anglash bilan ularning Allohga bo'lgan iymoni va bo'ysunishi texim oshadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Hidoyat topganlarni Alloh texmo hidoyat qiladi. Ularga taqvodorlikning mukofotini beradi. Muhammad surasi 17-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allah deb atsanglarmı bo'ladi. Rahman deb atsanglarmı bo'ladi. Qaysini atsanglar hammasi yaxshidir. Chunki Allohning nurg'un go'zal ismlari bor degan. Namozingda qiroatni mushriklar anglab qilib, sana arziyat yetkazmasliklar uchun yuqori ovoz bilan o'qimag'in. Mo'minlar anglab qolmasligi uchun past ovoz bilan o'qimag'in. Mo'minlar anglamay qolmasligi uchun past ovoz bilan o'qimag'in. Ularning arsida o'ttir yo'l tutqin. Aytqinki, jami hamdu sana bolasi bo'lishdan pok bo'lgan, saltanatida sheriki bo'lmagan, xorliqdan qutulish uchun do'stga muhtoj bo'lmagan, ya'ni xor bo'lmagan, yordamchiga muhtoj bo'lmagan Allohga xosdir. Allohni mukammal ravishda ulug'lig'in. Sura Isra 110-111-oyat to'g'risida. Alloh taolaning go'zal ismlari bor ekanligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambarini Alloh taolaning rahmat sifatining borligini inkor qilgan va Alloh taoloni Rahman degan ism bilan atashni cheklagan kofirlarga mundaq deyishga buyurdi: Alloh deb atsanglarmi bo'ladi, Rahman deb atsanglarmi bo'ladi. Qaysini atsanglar hammasi yaxshidir. Chunki Allohning nurg'un go'zal ismlari bor degan. Ya'ni Alloh taoloni Alloh degan ism bilan atsanglarmi bo'ladi. Rahman degan ism bilan atsanglarmi bo'ladi. Chunki Alloh taolo chiroyli ismlari bor zotdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U yoshurunni, oshkorni bilguchidir. U nihoyatda shafqatlidir, nihoyatda mehribondir. Ya'ni dunyo va oxiratda keng rahmat egasidir. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U mutlaq podshohdir. Ya'ni butun maxluqotning malikidir. Pokdir. Ya'ni hamma nuqsondan pokdir. Mo'minlarga salomatlik bag'ishlag'uchidir. Do'stlarni qo'rqinishdan, azobdan aman qilg'uchidir. Hammani kuzatib turg'uchidir. G'olibdir. Qahr qilg'uchidir. Ulug'liq egasidir. Mushriklarning shirik keltirgan narsalaridan pokdir. Allah hammani yaratquchidir. Yo'qlikdan paydo qilg'uchidir. Hamma narsaga surat, shakl bag'ishlag'uchidir. Eng chiroyli ismlarga egidir. Osmonlardagi va zamindagi narsalar uningga tasbih aytib turadi. U g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Hashr surasi 22-oyatdan 24-oyatgacha. Makhul mundaq deb rivoyat qildi. Mushriklardan bir kishi payg'ambar alayhissalomning sajdada turib, "Ey Rahman, ey Rahim" deb tilovat qilganligini anglab, bu ikki zotni chaqirib turib, bir zotni chaqirman deb gumon qildi, dedi. Shuning bilan Alloh taolo Alloh deb atsanglarmi bo'ladi, Rahman deb atsanglarmi bo'ladi, qaysini atsanglar hammasi yaxshidir. Chunki Allohning nurg'un go'zal ismlari bor degan oyatini tushirdi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu madinmu bu haqda shundoq rivoyat qilindi. Bu ikki rivoyatni Ibn Jarir rivoyat qildi. Qiroatni o'tirhol ovoz bilan qilish kerakligi to'g'risida. Namozingda qiroatni mushriklar anglab qilib, san arziyat yetkazmasligi uchun yuqori ovoz bilan o'qimag'in. Mo'minlar anglamay qolmasligi uchun past ovoz bilan o'qimag'in. Imom Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhu mana mundaq deganligini rivoyat qildi. Bu oyat payg'ambar alayhissalom Makka da yoshirinib turgan vaqtda tushgan edi. Payg'ambar alayhissalom sahobalariga namoz o'qib berganda Qur'onni yuqori ovozda o'qiydi. Mushriklar Qur'onni anglab qolsa, Qur'onni uni tushirgan zotni va uni ilib kelgan kishini tillaydi. Shuning bilan Alloh taolo payg'ambarga mundaq dedi: Namozingda qiroatni mushriklar anglab qilib, san arziyat yetkazmaslik uchun yuqori ovoz bilan o'qimag'in. Mo'minlar anglamay qolmaslik uchun past ovoz bilan o'qimag'in. Ularning orasida o'tir yo'l tutqan. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qildi. Bu haqda Zakhatmo Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning shundoq deganligini rivoyat qildi va payg'ambar alayhissalom Madinaga hijrat qilib borgandan keyin bu hukm amaldan qoldirildi.
Payg'ambar alayhissalom qiroatni xohlagancha o'qiydigan bo'ldi degan so'zni qo'shib qo'ydi. Muhammad ibn Ishoq ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom namozda turib Qur'onni ovozli o'qisa, kofirlar payg'ambar alayhissalomning qishidan ketishdi va payg'ambar alayhissalomning qiroatini anglashga unmaydi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomning namozda turib o'qigan Qur'onini anglamoqchi bo'lsa, ulardan yoshirin kelib o'g'irlikcha anglaydi. Agar u kishi ularning o'zining Qur'on anglayotganini ko'rib qolganligini bilib qolsa, ularning yomonlik qilishidan qo'rqib Qur'onni tanishmay ketib qoladi. Agar payg'ambar alayhissalom ovozini past qilib olsa, payg'ambar alayhissalomning qiroatini tanishmoqchi bo'lganlar anglay olmay qoladi. Shuning bilan Alloh taolo namozingda qiroatingni yuqori ovoz bilan o'qimag'in. Ya'ni undaq qilsang, mushriklar anglab qilib qishingdan ketib qolmasin. Past ovoz bilan o'qimag'in. Ya'ni undaq qilsang, ulardan qiroatingni o'g'irlikcha tanishmoqchi bo'lganlar anglay olmay qolmasin. Past ovoz bilan o'qimaganligining sababini ular Qur'onni tinglab, ba'zi gunohlariga pushaymon qilib, undan yenishi mumkin. Ularning orasida o'tir yo'l tutgan Ikrama va Hasan Basri bu vaqtda shundoq dedi. Qatada bu oyat namoz o'qiganda qilinadigan qiroat to'g'risida tushgan dedi. Ibn Mas'ud past ovoz bilan o'qimagan degan oyatning ma'nosi tanishmoqchi bo'lgan kishi uchun Qur'onni past ovoz bilan o'qimagan deganlikdir dedi. Alloh taolani bir deb bilish aqidasining bayoni to'g'risida Alloh taolo yuqorida o'zining chiroyli ismlari borligini bayon qilib o'tgan edi. Bu yerda o'zining hamda kamchiliklardan paklab mundoq dedi. Aytqinki, jimi hamd sana balisi bo'lishdan pok bo'lgan, saltanatida sheriki bo'lmagan Allohga xosdir. Alloh taolo mundoq zotdir. U birdir, hamma uningga muhtojdir. U bol topqanmi emas, tug'ilganmi emas, hech kishi uningga tangdosh bo'la olmaydi. Jimi hamdu sana xorliqdan qutulish uchun do'stga muhtoj bo'lmagan, ya'ni xormi bo'lmagan, yordamchiga muhtoj bo'lmagan Allohga xosdir. Ya'ni Alloh taolo do'stga yoki vazirga va yoki maslahatchiga ehtiyoji tushib qolgan hojatman emasdir. Aksicha Alloh taolo hamma narsalarni sheriksiz o'zi yolg'izla yaratgan, ularni o'rinlashtirgan va sheriksiz o'zining yolg'iz xohishi bilan taqdir qilib bekitgan zotdir. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida Alloh taolo hech kishi bilan ahd tuzishmadi va hech kishining yordamini talab qilmadi deganlikdir dedi. Allohning mukammal ravishda ulug'lig'in, ya'ni o'zlariga uvol qiluvchilar va haqdan xalqib ketguchilarning degan so'zlaridan Alloh taolaning mukammal ravishda ulug'lig'in va katta bilgin. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida Qurazaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Yahudi va xristianlar Alloh taolaning bolasi bor deydi. Arablar chaqirqinga chin dilimdan rozilik bilan keliman. Ey Alloh, sen uningga va uning igdorchiligidagi narsaga igdorchilik qildigan bir sherikingdan boshqa sheriking yo'qdir deydi. Farishtalarga, yulduzlarga, cho'qinuvchilar va o'tparastlar agar Alloh taolaning do'stlari bo'lmagan bo'lsa, albatta Alloh taolo xor bo'ladi deydi. Shuning bilan Alloh taolo aytganki, jimi hamd sana balasi bo'lishdan pok bo'lgan, saltanatida sheriki bo'lmagan, xorliqdan qutulish uchun do'stga muhtoj bo'lmagan, ya'ni xor bo'lmagan, yordamchiga muhtoj bo'lmagan Allohga xosdir. Allohni mukammal ravishda ulug'lig'in degan oyatini tushirdi. Alloh taologa minglar shukrlar bo'lsin. Isro surasining tafsiri tugdi. Bismillahirrohmanirrohim. Kaf surasi Makka nazil bo'lgan 110 oyat. Kaf surasining fazilati, uning 5-dagi 10 oyat, oyog'idagi 10 oyatning fazilati va bu suraning Dajjaldan saqlaydiganligi to'g'risida. İmam Ahmad Baraining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi surkafni o'qiyotdi. U chaqda uning qo'rosidagi uloq urkishga boshladi. U kishi qarog'dek bo'lsa, bulut o'zini o'ribdi. U kishi bu ishni payg'ambar alayhissalomga deb berganda, payg'ambar alayhissalom unga "Ey paloni, Qur'onni o'qiyvergan bo'lsang bo'ladi, chunki u bulut Qur'on o'qilganda tushadigan huzuriy xotirjamlikdir" dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qildi. Qur'on o'qigan kishining ismi
Usayd ibn Hazirdir. Qur'on o'qigan kishining shu odam ekanligi Baqara surasining tafsirida bayon qilindi. İmam Ahmad Abu Dardadin Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki Kahf surasining 5dan 10 oyat yozilsa, Dajjalning fitnasidan saqlanib qoladi. Bu hadisda bu hadisni İmam Muslim, Abu Davud, Nasai va Tirmizilar rivoyat qildi. Tirmizining rivoyatida kimki Kahf surasining 5dan 3 oyat yozilsa deb keldi. İmam Ahmad Abu Dardadin Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki Kahf surasining oyatidan 10 oyat o'qisa, Dajjalning fitnasidan saqlanib qoladi. Bu hadisni İmam Muslim rivoyat qildi. Hakim Abu Said radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki juma kuni Kahf surasini o'qisa, o sura yana bir juma kuni bo'lg'uchi oraliqda o kishi uchun nur bo'ladi. Bu hadisni Hafiz Abu Bakr Bayhaqi va Hakimdan shunday rivoyat qildi. İmam Bayhaqi Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki Kahf surasini o'zgartib etmay, xuddi u tushgandagidek o'qisa, qiyomat kuni o kishi uchun nur bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Jami hamd sana Alloh xosdir. Allah insonlarni o'z tarafidan bo'lgan qattiq azobdan ogohlantirish, yaxshi amallarni qilgan mu'minlarga obdan mukofot, ya'ni jannat beradiganligi bilan xush xabar berish uchun bandisi, ya'ni payg'ambari Muhammadga to'g'ri, hech qanday qing'irlik, ya'ni ixtilof, ziddiyat bo'lmagan Qur'onni nazil qildi. Ular, ya'ni yaxshi amallarni qilgan mu'minlar jannatda mangu qoladi. Allohning bolasi bor deguvchilarni ogohlantirdi. Ular va ularning ota-bobollari bu bo'xtonlardan hech qanday ma'lumotga ega emas. Ularning og'izlaridan chiqqan so'z nima degan cho'ng. Ular faqat yolg'onlar aytadi. Sura Kahf 1, 2, 3, 4, 5 oyat to'g'risida. Qur'onning xushbisharatchi va ogohlantiruvchi qilinib tushirilganligi to'g'risida. Yuqorida Alloh taolo ishlarning beshida va oyog'ida o'zining ulug' zotiga hamd sana aytadiganligi bayon qilinib o'tildi. Alloh taolo hamma vaqtda madiylanguchidir. Dunyo va oxiratdagi hamd sanolar Alloh taologa xosdir. Shunga Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga ulug' kitobi bo'lgan Qur'onni tushirganligi uchun o'z zotiga hamd sana aytdi. Chunki Qur'on yer yuzidagi kishilarga Alloh taolo bergan cho'ng ne'matdir. Chunki Qur'on kishilarni kufrning qorong'uliklaridan iymonning yorug'ligiga chiqardi. Alloh taolo Qur'onni hech qanday qing'irligi va egri to'qoyligi yo'q, to'g'ri kitob qildi. Qur'on kofirlarni ogohlantiruvchi va mu'minlarga xushbisharat beruvchi bo'lgan holda nihoyat to'g'ri ro'shan yo'lga boshlaydi. Alloh taolo Qur'onni o'ziga qarshi qilgan, o'zini inkor qilgan va ishonmaganlarni ularga dunyo va oxiratda keladi. Hech kim o'zi jazolagandek jazolamaydigan va o'z bog'lagandek bog'lay olmaydigan, o'z tarafidan bo'lgan qattiq azobdan ogohlantirish mushu Qur'onga iymon etib, iymonini yaxshi amallar bilan isbotlagan mu'minlarga o'zining dargohidagi uningda turish mangu bo'lgan jannatdan iborat uldan mukofot beradiganligi bilan xush xabar berish uchun uningda hech qing'irlik va egri to'qayliq bor kitob bo'lmasdan, balki hidoyat va to'g'ri yo'l bor kitob qilib tushirilganligini bayon qilib mundoq dedi. Jami hamd sana Alloh taolo xosdir. Allah insonlarni o'z tarafidan bo'lgan qattiq azobdan ogohlantirdi. Yaxshi amallarni qilgan mu'minlarga obdan mukofot, ya'ni jannat beradiganligi bilan xush xabar berish uchun bandisi, ya'ni payg'ambari Muhammadga to'g'ri, hech qanday qing'irlik, ya'ni ixtilof, ziddiyat bo'lmagan Qur'onni nazil qildi.
Allah'ın balası bağır degüçilerini agahlandırdı. Muhammed İbni İshak mundaq dedi. Bular Ərəblərinin içidəki müşriklərdir. Ular biz Allah Taala'nın qızları bolğan pəristlərə ibadət qılmaz deydi. Ular və onların ata-boboları bu boxtalları da heç qandaq məlumatğa ega emas. Allah Taala ularning bu boxtallarini ayblab və onun çoğ boxtan ekanligini bayon qilib mundaq dedi. Ularning eg'izlaridan chiqqan so'z nima degan çoğ? Yani bu hech qandaq asosga ega emasdir. Bu faqat yolg'on va bo'xtondan iboratdir. Shunga Alloh taolo mundaq dedi. Ular faqat yolg'onla aytadi. Bu suraning nozil bo'lish sababi to'g'risida Muhammed ibn Ishaq bu suraning nozil bo'lish sababi to'g'risida Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Onunda hech qanday qing'irlik yo'q va agri to'qayliq bar kitob qilinmasdan balki hidoyat va to'g'ri yo'l bar qilib tushirilganligini bayon qilib mundaq dedi. Jami hamsana Allohga xosdir. Alloh insonlarni o'z tarafidan bo'lgan qattiq azobdan ogohlantirish, yaxshi amallarni qilgan mo'minlarga obdan mukofot, ya'ni jannat beradiganligi bilan xush xabar berish uchun bandisi, ya'ni Payg'ambari Muhammadga to'g'ri hech qanday qing'irlik, ya'ni ixtilof, ziddiyat bo'lmagan Qur'onni nazil qildi. Allohning balasi bor deguvchilarni ogohlantirdi. Muhammad ibn Ishaq mundaq dedi. Bular arablarning ichidagi mushriklardir. Ular biz Alloh taolaning qizlari bo'lgan farishtalarga ibodat qilamiz deydi. Ular va ularning ota-bobolari bu bo'xtonlarida hech qanday ma'lumotga ega emas. Ya'ni bular va bularning ota-bobolari to'qigan bu bo'xtonlarida hech qanday ma'lumotga ega emas. Bu faqat yolg'on va bo'xtondan iboratdir. Shunga Alloh taolo mundaq dedi. Ular faqat yolg'onni aytadi. Bu suraning nozil bo'lish sababi to'g'risida Muhammad ibn Ishaq bu suraning nozil bo'lish sababi to'g'risida Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qurayshliklar Nazir ibn Haris bilan Uqba ibn Abu Mu'aytni Madinadagi yahudiylarning olimlarini qishiq avatmoqchi bo'lib, ularga sizlar berib u olimlardan Muhammad to'g'risida savol so'ranglar. Muhammadning sifatlarini ularga deb beranglar va uning degan gaplarini ularga so'zlab beranglar. Chunki ular kitob berilgan kishilardir. Payg'ambarlar to'g'risida biz bilmagan bilimlarni ular biladi dedi. Shuning bilan u ikkisi Madinaga kelib, yahudiylarning olimlaridan payg'ambar alayhisalom to'g'risida savol so'radi. Ular payg'ambar alayhisalomning ba'zi sifatlarini va degan ba'zi so'zlarini so'zlab berib, ularga sizlar Tavrat berilgan kishilar, sizlarning bizga hamrohimiz, ya'ni payg'ambar Muhammad alayhisalomni demoqchi. To'g'risida bir narsa deb berishinglar uchun qishinglar keldi dedi. Yahudiylar sizlar uningdan tuvandagi 3 ishni, ya'ni burungi zamonda g'arga kirgan yigitlarning ishini oxiri qandoq bo'lganligini so'ranglar. Chunki ular to'g'risida qiziqarli so'z cho'chaklar bor. Zaminning sharq va g'arb taraflariga borgan kishining xabarini qandoq bo'lganligi va ruh to'g'risida so'ranglar. Agar u sizlarga uni bayon qilib bera olsa, u haqiqiy payg'ambardir. Uning agishinglar. Agar bayon qilib bera olmasa, u Alloh taolaning nomidan gap to'qigan kishi bo'ladi. Unda uni qanday qilay desanglar, shunday qilsanglar bo'ladi dedi. Nazir ibn Haris bilan Uqba ibn Abu Mu'ayt Qurayshlarning qishig'iga qaytib kelib, "Ey Qurayshlar guruhi, biz sizlarning Muhammad haqida keskin hukm chiqarishinglar uchun dalil bo'ladigan narsalarni ilib keldik.
Yahudilarning olimlari bizga uningdan ma'lum ishlarni so'rashimizga buyurdi dedi. Shuning bilan Qurayshliklar payg'ambar alayhissalomga qishiq kelib, "Ey Muhammad, bizga ma'lum ishlardan xabar bergin" deb payg'ambar alayhissalomdan Yahudilarning olimlari so'rashga buyurgan narsalarni so'radi. Payg'ambar alayhissalom ularga, "Sizlarning bu savollaringizga ati javob beray" dedi. Ammo Alloh taolo xolisa demadi. Qurayshliklar qaytib ketdi. Payg'ambar alayhissalom 15 kun saqladi. Alloh taolo vahiy tushirmadi va Jibril alayhissalom kelmadi. Hatto Makkaliklar Muhammad bizga ati javob beray deb va'da qilgan edi. Bugun 15 kun to'shdi. Savollarimizning birisiga javob qaytarmadi deb gap tarqat qilib turdi. Vahiyna tushmaganligi payg'ambar alayhissalomni andishiga soldi. Makkaliklarning degan so'zlari payg'ambar alayhissalomga ig'ir keldi. Ondan ketganligiga qayg'anligini va ular so'ragan yigitlarning va zaminning sharq va g'arb taraflariga borgan kishining xabarlarini o'z ichiga olgan Kaf surasini va Alloh taolaning ular sendan ruhning mohiyati haqida so'raydi. Ruhning mohiyatini Parvardigorim biladi degan. Sizlarga faqat ozg'in ilm berilgan. Isro surasi 85-oyat degan oyatini payg'ambar alayhissalomga ilib tushdi. Bismillahirrohmanirrohim. Agar ular Qur'onga iymon etmasa, afsuslanib ularning iymondan yuz o'rganligini, din o'zini halok qilib o'tishi mumkin. İnsanlarning qaysilarining amali eng yaxshi ekanligini sanash uchun biz haqiqatan yer yuzidagi shaylarning hammasini yer yuzining zinati qildik. Biz cho'qim yer yuzidagi dal-daraxt, tog' va bino qatorliq narsalarning hammasini yo'q qilib, yer yuzini tub-tuz bayavonga aylantiramiz. Surkaf 6-7-8-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning mushriklarning iymon etmaganligiga qarata afsuslanmaslikka buyurilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda payg'ambar alayhissalomning mushriklarning iymon etmaganligi va ularning iymondan yiroqlashib ketganligi uchun qayg'urib ketganligiga tasalli berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Alloh haqiqatan xohlagan kishini gumroh qiladi, xohlagan kishini hidoyat qiladi. Shunga sen ular uchun, ya'ni iymon etmaganliklari uchun qayg'urib o'zingni halok qilib olmagin. Fatr surasi 8-oyatdan bir qismi. Ey Muhammad, sen ularning iymon etmaganligidan qayg'urmagin. Naml surasi 80-oyatdan bir qismi. Ey Muhammad, ularning iymon etmaganligidan o'zini halok qilib o'tishing mumkin. Shuara surasi 3-oyat. Ya'ni sen ularning iymon etmaganligiga qayg'urib o'zini halok qilib o'tishing mumkin. Agar ular Qur'onga iymon etmasa, afsuslanib ularning iymondan yuz o'rganligidan o'zini halok qilib o'tishing mumkin. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Sen ularning iymondan yuz o'rganligiga achchiqlab va qayg'urib o'zini halok qilib o'tishing mumkin deganlikdir. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Sen ularning iymondan yuz o'rganligiga bearam bo'lib o'zini halok qilib o'tishi mumkin deganlikdir. Bu ikki xil ko'z qarashning ifodalab beradigan mazmuni o'zaro yaqindir. Ya'ni sen ularga qayg'urmasdan, balki Alloh taolaning sana topshirgan vazifasini ularga yetkazgin. Kimki to'g'ri yo'lni topsa, o'zining foydasi uchun bu topdi. Kimki ezib ketsa, uning ziyni o'ziga bo'ladi. Shunga sen ular uchun, ya'ni iymon etmaganliklar uchun qayg'urib o'zingni halok qilib olmagin. Bu dunyoning sinoq maydoni ekanligi to'g'risida Alloh taolo o'zining dunyoni yo'qolib ketadigan joy va tugaydigan zinnat bo'yma bilan zinnatliga o'rin qilganligidan xabar beradi. Ya'ni Alloh taolo dunyoni mangulik turish o'rni qilmay, faqat sinoq o'rni qilganligidan xabar berib mundaq dedi: İnsanlarning qaysilarining amal eng yaxshi ekanligini sinash uchun biz haqiqatan yer yuzidagi shaylarning hammasini yer yuzining zinnati qildik. Abu Saiddan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi: Shak shubasizki, dunyo shirin va rangarangdir.
Şek şübhisizki Allah Taala sizlarni uningda o'rinbosar qildi. Sizlarning uningda nima ish qilishinglarga qarab turg'uchidir. Shunga sizlar dunyoga bek berilib ketishdan saqlaninglar va ayollar to'g'risida Allah Taoladan qo'rqinglar. Chunki Isroil avlodi ichida birinchi bo'lib yuz bergan fitna ayollar to'g'risida edi. Andan Allah Taala dunyoning yo'qolib ketadiganligidan va uning mangu qolmay tugab xarob bo'lib ketadiganligidan xabar berib mundaq dedi. Biz cho'qim yer yuzidagi dal daraxt, tog' va bino qatorliq narsalarning hammasini yo'q qilib, yer yuzini tub-tuz bayabonga aylantiramiz. Ya'ni yer yuzini mushundaq rengarlikdan xaroblikqa va vayronlikqa aylantiramiz. Uning ustiga hamma narsalarni yo'qotib, uni narsa unmaydigan va foydalanadigan bo'lmaydigan tub-tuz bayabonga aylantiramiz. Avfi bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Zamonning ustidagi hamma narsa yo'qoladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ashabul Kahfni va Raqim, ya'ni Ashabul Kahfning ismlari yozilgan taxtini bizning qudratimizni ko'rsatib beradigan alomatlarimiz ichidagi eng qiziqi deb qaradingmi? O'z vaqtida bir qancha yigit g'orni panohjoy qilib oldi. Ular Parvardigorimiz bizga rahmat xazinalarini ato qilgan, bizning ishlarimizni tuzab, bizni hidoyat topquchilardan qilgan dedi. Ularni biz g'orda uzun yillar uxlatib qo'ydik. Ondan ikki guruh, ya'ni Ashabul Kahf ichidagi qanchalik uxlaganliklari haqida xitob qilishgan ikki guruhdan qaysining g'orda qanchalik uzun turishganliklarini inchga hisoblaydiganligini sinash uchun ularni uyg'otdik. Sura Kahf 9, 10, 11, 12 oyat to'g'risida. Önkirga kirib olganlarning qissasi to'g'risida. Allah Taala önkirga kirib olganlarning qissasini dastlabda yig'inchoq va qisqa bayon qilib, undan tafsiliy bayon qiladi. Allah Taala ularning qissasini bayon qilib undaq dedi. Ashabul Kahfni va Raqim, ya'ni Ashabul Kahfning ismlari yozilgan taxtini bizning qudratimizni ko'rsatib beradigan alomatlarimiz ichidagi eng qiziqi deb qaradingmi? Ya'ni ularning ishi bizning qudratimizga va hukmronligimizga qaraganda hayron qilarlik emas. Chunki osmonlarni va zaminlarni kecha va kunduzdan almashib turadiganligini yaratish, quyosh, oy va yulduzlarni aylantirish, bulardan boshqa Alloh taolaning qudratini, uning hamma narsalarni yaratishga qodir ekanligini va uni hech narsa ojiz qila olmaydiganligini ko'rsatadigan narsalarni yaratish önkürge kirib olganlarning xabarlaridan hayron qolarlikdir. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida Mujohidning bizning qudratimizni ko'rsatadigan alomatlarimizning ichida bularning ishlaridan hayron qolarligi bordir deganligini rivoyat qiladi. Avfi bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning "Men sana bergan ilm va hadis, Qur'on önkürge kirib olganlarning xabarlaridan va ularning ismlari yozilgan taxtidan ortiqdir deganligini rivoyat qiladi. Muhammad ibn Ishaq bu oyatning ma'nosi haqida "Mening bandalarimga ko'rsatgan hujjat paketlarim önkürge kirib olganlarning xabarlaridan hayron qolarlikdir deganlik bo'ladi" dedi. Kahf bo'lsa, hiliq yigitlar kirib olgan tog'dagi önkürdir. Raqimning nima ekanligi to'g'risida olimlar ixtilof qilishib qoldi. Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhuma mundaq deganligini rivoyat qiladi. U aylaga yaqin yerdagi jilg'ining ismidir. Bu vaqtda Atiya, Avfi va Qatada qatorliqlarmi shundaq dedi. Zakhak Kahf jilg'idagi önkürning ismi, raqam bo'lsa jilg'ining ismidir dedi. Mujohid u önkürge kirib olganlarning önkürning atrofiga salgan temining ismidir dedi. Ba'zi olimlar u ularning önkürü bar jilg'ining ismidir dedi. Abdurazzaq ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu vaqtda Kab uni bir kentning ismi deb gumon qiladi deganligini rivoyat qildi. Ibn Jarir ibn Abbos radhiyallohu anhumaning u bo'lsa önkür bar tog'ning ismidir deganlikni rivoyat qildi. Said ibn Musayyib u bo'lsa önkürge kirib olganlarning qissasi yozilib, önkürning ishga oldi qo'yib qo'ygan tosh taxtidir dedi.
Öz vaqtida bir qancha yigit g'arni panohjoy qilib oldi. Ular Parvardigorimiz bizga rahmat xazinalarini ato qilgan, bizning ishlarimizni tuzab, bizni hidoyat topquchilardan qilgan dedi. Ya'ni Alloh taolo qavmining o'zlarini dinda azruvotmasin deb dinni saqlash uchun ulardan qochib va ulardan yoshirinib turish uchun tog'ning o'nkiriga kirib olgan yigitlardan xabar berdi. Ular Alloh taolodan uning rahmatini va marhamatini so'raganda mundoq dedi: Parvardigorimiz bizga rahmat xazinalarini ato qilgin. Ya'ni sen bizga o'z rahmating bilan rahmat qilsang va bizni qavmimizdan saqlasang, bizning ishlarimizni tuzab, bizni hidoyat topquchilardan qilgin. Ya'ni sen bizning ishlarimizning oqibatini hidoyatli qilsang. Bu haqda Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda mundoq keldi: bizga bekitgan ishning oqibatini hidoyatli qilsang. Ularni biz g'arda uzun yillar uxlatib qo'ydik. Ya'ni ular o'nkir kirganda ularga uyqu berdik. Shuning bilan ular uzun yillar uxladi. Ondan Alloh taolo ularni uyqulardan uyg'otdi. Ularning yeyishlari uchun ularning ishidan biri tomoq olib kirishga sirtqa chiqdi. Bu haqda to'yin tafsili bayon qilindi. Alloh taolo mundoq dedi: Ondan ikki guruh, ya'ni Ashabul Kahf ishidagi qanchalik uxlaganliklari haqida ixtilof qilishgan ikki guruhdan qaysining g'arda qanchalik uzun turishganliklarini inchik hisoblaydiganligini sinash uchun ularni uyg'otdik. Bismillahirrohmanirrohim. Biz sana ularning hikoyasini rosti bilan aytib beramiz. Ular haqiqatan Parvardigoriga iymon etgan, biz hidoyatni ziyoda qilgan yigitlardir. Ularning dillarini, ya'ni irodasini mustahkam qildik. O'z vaqtida ular iymonsiz zolim podshoh oldida dast turib aytdi: Bizning Parvardigorimiz osmonlarning va zaminning Parvardigoridir. Biz uni qo'yib, hargizmi boshqa ilohga ibodat qilmaymiz. Agar biz Allohning shirk bor deydigan bo'lsak, bu chog'da haqiqatdan to'limi yiroqlashgan bo'lamiz. Bizning qavmimiz Allohni qo'yib butlarni iloh qilib oldi. Ular o'zlarining ilohlariga ibodat qilishga tegishli ekanligiga nemishqa aniq dalil keltirmaydi. Allohga yolg'onni choplagan odamdanmi zolim kim bor? Ey yigitlar, sizlar ulardan va ularning Allohdan boshqa ibodat qiladigan butlaridan ayrilgan ekansizlar, g'arni panohjoy qilinglar. Parvardigoringlar sizlarga keng rahmat qiladi. Alloh sizlarning ishlaringlarni osonlashtirib beradi. Sura Kahf 13, 14, 15, 16 oyat to'g'risida. Ularning Alloh taologa iymon etganligi va qavmidan ayrilib chiqib ketganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerdan boshlab o'nkirga kirib olganlarning qissasini tafsiliy bayon qilishga boshlab, ular xato dinga cho'kib ketgan qirlarning ichidan haqqa yuzlangan va to'g'ri yo'lga mangan yigitlardir dedi. Shunga Qurayshliklarning ichidanmi Alloh taologa va uning payg'ambariga iymon etganlarning ko'p qismi yigitlar bo'ldi. Ammo Qurayshliklarning qirlarining oz qismidan boshqasining hammasi islomga kirmay, o'zlarining dinlarida qoldi. Alloh taolo bu yerdami o'nkirga kirib olganlarning yosh yigitlar ekanligidan xabar berdi. Mujohid mundoq dedi: Men ularning quloqlarida munchoq bor ekan deb anglagan edim. Ondan Alloh taolo ularning dillariga hidoyat berib, ularga taqvolik ato qildi. Shuning bilan ular Alloh taoloning bir va borligini e'tirof qilib va Alloh taolodan boshqa ilohning yo'qligiga guvohlik berib iymon etdi. Ular haqiqatan Parvardigorga iymon etgan, biz hidoyatni ziyoda qilgan yigitlardir. Imom Buxoriy va boshqa olimlar bu oyatni va buningdan boshqa mushu mazmundagi oyatlarni iymonning kam va ortiq bo'lganligiga dalil qilib keltirdi. Shuna Alloh taolo mundoq dedi: Biz hidoyatni ziyoda qilgan yigitlardir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Hidoyat topganlarni Alloh texim hidoyat qiladi. Ularga taqvodorlikning mukofotini beradi. Muhammad surasi 17-oyat. Mo'minlarga keladigan bo'lsak, har surada yangi dalil, isbotlar bo'lganligi uchun bu ya'ni sura ularning iymonini kuchaytirdi. Ular suraning nozil bo'lishidan xushal bo'ladi. Tavba surasi 124-oyatning bir qismi. Mo'minlarning iymoniga iymon qo'shilishi uchun Alloh ularning dillariga tamkinlikni tushirdi. Fatih surasi 4-oyatning bir qismi. Bu mazmun to'g'risida bulardan boshqa oyatlarmi bor? Ular
İsa aleyhisselamның dinida ide deb rivoyat qilindi. Rostini Alloh taolo bilguchidir. Lekin bu yerda aniq bo'lgani ularning vaqaligi İsa aleyhisselam payg'ambar bo'lib kelishdan burun bo'lgan. Chunki agar ular xristian dinida, ya'ni İsa aleyhisselamning dinida bo'lgan bo'lsa edi, Yahudiylar bilan xristianlarning orasida ixtilof bo'lganligi uchun Yahudiylarning olimlari ularning xabarlarini yoda olmaydi va ularning ishlariga hargiz ko'ngil bermaydi. İbn Abbas radhiyallohu anhu'ning yuqoridagi rivoyatida Qurayshlarning payg'ambar alayhissalomdan so'raydigan bir narsa talab qilib, Madinadagi Yahudiylarning olimlarining qishig'i odam avatganligi. Yahudiylarning olimlarining ularni payg'ambar alayhissalomdan ashu yigitlarning xabarlari, zaminning sharq va g'arb taraflarigacha borgan kishining xabari va ruh to'g'risida savol so'rashga buyurilganligi rivoyat qilindi. Bu rivoyat ularning xabarlarining Yahudiylarning kitoblarida borligini va bularning vaqaligining xristian diniga kelishdan burun bo'lganligini ko'rsatib berdi. Rostini Alloh taolo bilguchidir. Ularning dillarini, ya'ni irodasini mustahkam qildik. O'z vaqtida ular iymonsiz zolim podshoh oldida dast turib aytdi: Bizning Parvardigorimiz osmonlarning va zaminning Parvardigoridir. Ya'ni biz ularga qavmlaridan, shaharlaridan va o'zlari yashayotgan bayashat, baxt, saodatlik turmushdan va noz-ne'matlardan ayrilib yashashga sabr ato qildik. Ko'plagan salaf va xalaf tafsirsunos olimlari mundaq bayon qiladi. Ular Rumning podshohlarining va katta davlatman kishilarining bolalari edi. Ular bir kuni qavmning bayramlarining biriga qatnashish uchun chiqdi. Ularning shahar sirtida har yili to'planadigan maydon bor edi. Ular shu maydonda butlarga ibodat qiladi va butlarga atab mollarni bo'g'izlashatdi. Ularning Daqyanus ismli zolim tarsa bir podshoh bor bo'lib, bu podshoh kishilarni butlarga ibodat qilishga va ular atab mollarni bo'g'izlashga buyurdi va da'vat qiladi. Kishilarning hammasi maydonga chiqib bo'lgandan keyin u yigitlar dadillari bilan maydonga keldi. Yigitlar qavmining nima ishlarni qilayotganligini o'z ko'zi bilan ko'rib, ularning butlarga bosh urayotgan va ular atab mollarni bo'g'izlayotgan bu ishlarining faqat osmonlarni va zaminni yaratgan Alloh taologa loyiq bo'lgan ishlar ekanligini to'nib yetib, qavmlarining ishidan bir-birlab sug'urilib chiqib, bir tarafga ayrildi. Yigitlarning ishidan qavmidan birinchi bo'lib ayrilib chiqqan biri kelib, bir daraxtning soya ostida o'ltirdi. Ondan ikkinchisi daraxtning soyasi ostiga kelib, uning qishida o'ltirdi. Ondan ularning qishiga uchinchisi kelib o'ltirdi. To'rtinchisi, beshinchisi, oltinchisi, ondan yettinchisi kelib o'ltirdi. Yigitlar bir-birining nima uchun bu yerga kelib o'ltirganligini bilmaydi. Yigitlarning faqat ularning dillarini iymonga to'plagan narsalar bu yerga to'plagan edi. İmam Buxoriy Aisha radhiyallohu anhadan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ruhlar ruhiy dunyoda turi bilan edi. Ularning shu chaqda tanishganlari bu dunyodami ulfatlashib, chiqishib birga o'tadi. Ruhlardan shu chaqda chiqishmaganlari bu dunyodami qarshilashib o'tadi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Ammo kishilarning bir-biri bilan chiqishib bir yerga to'plashib yashayishining sababi bir irqdan bo'lishi deb qaraydi. Lekin amaliyotda bo'lsa, hadisda bayon qilinganidekdir. Ya'ni yigitlarning har biri qishidikining o'ziga o'xshash ekanligini bilmay, hamrohidan qo'rqib, o'zining maqsadini yo'shirdi va oxirida yigitlarning ishidan biri: "Yigitlar, Allohning nomi bilan qasam qilamanki, sizlarning qavminglardan faqat bir narsalar ayrilib bilib chiqdi. Har birimiz shu narsani oshkorlaylik" dedi. Yigitlar biri: "Menga kelsak, Alloh taolaning nomi bilan qasamki, men qavmimning qilayotgan ishlarini ko'rib, bu ishning xato ekanligini to'nib yetdim. Aslida osmonlarni, zaminni va ulardagi barliq narsalarni yaratgan Alloh taolo sherik keltirmay ibodat qilishga loyiq edi" dedi. Yana biri: "Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, men shundoq to'nib yetgan edim" dedi. Yana birisi shundoq dedi. Oxirida ularning hammasining maqsadi bir yerdan chiqdi. Shuning bilan ular rasul qarindoshlarga aylandi. O'zlariga Alloh taologa ibodat qilish uchun ibodatxon tayyorladi. Buni yigitlarning qavmi bilib, yigitlarning ishlarini podshoh yetkazdi. Podshoh yigitlarni oldiga chaqirib,
ularning nima ishlarni qilayotganligini so'radi. Yigitlar podshohga rostini aytib, podshohni Alloh taologa iymon etishga chaqirdi. Shun Alloh taolo yigitlardan xabar berib mundaq dedi: ularning dillarini, ya'ni irodasini mustahkam qildik. O'z vaqtida ular iymonsiz zolim podshoh oldida dast turib aytdi: bizning Parvardigorimiz osmonlarning va zaminning Parvardigoridir. Biz uni qo'yib hargizmi boshqa ilohga ibodat qilmaymiz. Ya'ni agar biz shunday qilsak, o chaqda xatolashgan bo'lamiz. Shun Alloh taolo mundaq dedi: agar biz Allohning shirki bor deydigan bo'lsak, bu chaqda haqiqatdan to'lim yiroqlashgan bo'lamiz. Bizning qavmimiz Allohni qo'yib butlarni iloh qilib oldi. Ular o'zlarining ilohlarga ibodat qilishga tegishli ekanligiga nemishqa aniq dalil keltirmaydi. Allohga yolg'onni chaplagan odamdan zolim kim bor? Ya'ni balki bu zolimlardir va yolg'onchilardir. Rivoyat qilinishicha, yigitlar podshohni Alloh taologa iymon etishga chaqirgan vaqtida podshoh buning unumay yigitlarga tahdid soladi. Ularning ustidagi kiyimlarini soldirib o'tishga buyurdi va ularni dinlaridan qaytib qolarda bir necha kun muhlat berdi. Bu Alloh taoloning ular qilgan marhamatidir. Chunki ular muhlat berilgan bu muddat ichida dinlarini fitnadan saqlab qolish uchun chiqib ketib oladi. Kishilar ichida fitna yuz berganda dinni saqlay olmasdan qo'rqqan musulmon kishining ularning ichidan qochib chiqib ketishi durust ishdir. Hadisda bundoq keldi: birovlarning eng yaxshi meli qo'y bo'lib qilishi mumkin. U kishini diniy fitnalardan ilib qochib, qo'ylarni haydab tog'larning cho'qqilariga va suv bor yerlarga ketadi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Abu Davud, Nasaviy, Ahmad va Abu Ya'la qatorliqlar rivoyat qildi. Kishilar orasida fitna yuz bergan chaqda ulardan ayrilib chiqish durust bo'ldi. Ammo bundan boshqa chaqlar chiqib ketish umumiy ayrilish va birlikni parchalash bo'lganligi uchun unda qilish durust bo'lmaydi. Yigitlar qavmidan qochib chiqib boshqa yerlarga ketmoqchi bo'lgan edi. Alloh taolo ularning shunday qilishini tanladi. Ey yigitlar, sizlar ulardan va ularning Allohdan boshqa ibodat qiladigan butlaridan ayrilgan ekansizlar. Ya'ni sizlar o'zlaringlarning dini bilan ularning Allohdan boshqa ibodat qiladigan butlaridan ayrilgan ekansizlar. Ulardan yana tanlaringlarning bilan ayrilib, g'orni panohjoy qilinglar. Parvardigoringlar sizlarga keng rahmat qiladi. Ya'ni Alloh taolo sizlarga rahmatini keng yeb, sizlarni qavminglardan saqlab qoladi. Alloh sizlarning ishlaringlarni osonlashtirib beradi. Ya'ni Alloh taolo ularga ishlarini osonlashtirib bergan vaqtida qavmning ichidan qochib chiqib, o'nkirga kirib oldi. Qavmi yigitlarning o'zlarining ichidan yo'qolganligini bildi. Podshoh ularni izladi. Rivoyatlar qaraganda podshoh ularni topolmagan. Alloh taolo podshohga ularning xabarlarini bildirmagan. Alloh taolo payg'ambar Muhammad alayhissalom va hamrohi bo'lgan Abu Bakr Siddiqlar Savr o'nkirga kirib olgandimi, Alloh taolo bularni qo'g'lab kelgan Qurayshning mushriklariga bildirmagan. Shu mushriklar Savr o'nkirning atrofini qancha qaytim aylangan bo'lsa-mu, bular bor yerini topolmadi. Mushriklar o'nkirning atrofini aylanib yurgan vaqtida Abu Bakr andish qilib: "Ey Alloh taolaning payg'ambari, ulardan bir navoda dastlab turgan yeriga qarab qolsa, albatta bizni ko'rib qoladi" dedi. Payg'ambar alayhissalom Abu Bakrga: "Ey Abu Bakr, Alloh taolo ularning uchinchisi bo'lgan ikki kishiga qarta qanday qaraysan?" dedi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: "Agar sizlar Allohning payg'ambariga yordam qilsanglar, Alloh yordam qiladi. Alloh haqiqatan uning yordam qilgan edi." O'z vaqtida kofirlar uni Makka dan haydab chiqargan edi. Uningga faqat bir kishi, ya'ni Abu Bakr Siddiq hamroh edi. Ayni zamonda u ikkisi g'orda edi. Rasululloh hamrohiga: "G'am qilmag'in, Alloh haqiqatan biz bilan birga" dedi. Alloh uningga, ya'ni payg'ambariga xotirjamlik bag'ishladi. Uningga farishtalardan bo'lgan qo'shinlar bilan madad berdi. Ularni sizlar ko'rmadinglar. Kofirlarning so'zini, ya'ni shirik kalimasini past qildi. Allohning so'zi, ya'ni kalima tavhid ustundir. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Tavba surasi 40-oyat. Payg'ambar alayhissalomning o'nkirga kirib olganligi haqidagi qissasi o'nkirga kirib olgan yigitlarning qissasidan katta, sharafli va hayron qolarliqdir.
Bismillahirrohmanirrohim. Kun chiqqan chaqda ularning g'orning o'ng tarafiga o'tib ketganligini, kun patgan chaqda ularning g'orning shimol tarafiga o'tib ketganligini ko'rsin. Ya'ni g'orning ishki shimol tarafda bo'lganlikdan kunning nuri g'orning ikki tarafiga tushib turdi. Alloh ularni hurmatlaganlikdan kun chiqqandimi, patqandimi, uning nuri ularning ustiga tushmaydi. Ular bo'lsa g'orning o'ttirisidagi bo'shliqdadir. Bu Allohning qudratini ko'rsatib beradigan alomatlardandir. Kimki Alloh hidoyat qiladigan, u haqiqiy hidoyat topquchidir. Kimniki qilgan yomon amal tufaylidan Alloh ozdirdigan, uning yo'l ko'rsatkichi do'stni hargiz topolmaysan. Sura Kaf 17-oyat to'g'risida. O'nkirning o'rni to'g'risida. Bu oyatda o'nkirning ishkining shimol tarafda ekanligiga dalil pokit bordir. Chunki Alloh taolo mundaq dedi: Kun chiqqan chaqda ularning g'orning o'ng tarafiga o'tib ketganligini, kun patgan chaqda ularning g'orning shimol tarafiga o'tib ketganligini ko'rsin. Ya'ni kun chiqib egizga ko'tarilgan sari kunning nuri yig'ilib, o'nkirning o'ng tarafiga o'tib ketadi. Tush bo'lganda o'nkirda kunning hech nuri qolmaydi. Kun patganda o'nkirdan sharq tarafda bo'lib, kun o'nkirning ichiga, uning ishkining shimol tarafidan kirdi. Bundaq bo'lgan ekan, biz yuqorida o'nkirning ishki shimol tarafda degan so'zimizning to'g'ri ekanligiga pokitdir. Bu gapning to'g'ri ekanligidagi quyosh, oy, yulduzlar va boshqa osmon jismlarining aylanish ishlarini biladigan va bu to'g'rida bilim bor kishilar uchun nihoyat oydindir. Ya'ni agar o'nkirning ishki sharq tarafda bo'ladigan bo'lsa, uningga kun nuri kun o'ltirganda kirmaydi. Agar o'nkirning ishki janub tarafda bo'ladigan bo'lsa, uningga kun nuri kun chiqqanda va kun o'ltirganda kirmaydi. Va kunning soyasi o'ng va so'l tarafga egilmaydi. Agar o'nkirning ishki g'arb tarafda bo'ladigan bo'lsa, uning kun nuri kun chiqqanda emas, balki kun egilganda kirib, kun kirib ketguchilar davomlashadi. Amaliyotda ahvol bundaq bo'lmagandan keyin bizning yuqorida degan gapimizning to'g'ri ekanligini isbotlandi. Alloh taolo hamd sanolar bo'lsin. Alloh taolo bizni tushunsin va o'ylansin deb faqat mushu ishlarni xabar berdi. Bu o'nkirning o'rnining qaysi shaharda ekanligini xabar bermadi. Chunki buning o'rnining qaysi shaharda ekanligini bilish bizga hech qanday diniy manfaat olib kelmaydi. Navoda buni bilish dinda manfaat bor ish bo'lgan bo'lsa, Alloh taolo va uning payg'ambari albatta buni bizga bildirdi. Payg'ambar alayhisalom mundaq dedi: "Men sizlarni jannatga yaqinlashtirib va do'zaxdan yiroqlashtirgan kichikgina narsani qo'ymay, uni sizlarga cho'qim o'rgatdim." Alloh taolo bizlarga o'nkirning qanday ekanligini bildirib, qayerda ekanligini bildirmay mundaq dedi: Kun chiqqan chaqda ularning g'orning o'ng tarafiga o'tib ketganligini, kun patgan chaqda ularning g'orning shimol tarafiga o'tib ketganligini ko'rsin. Ular bo'lsa g'orning o'ttirisidagi bo'shliqdadir. Ibn Abbos radhiyallohu anhu bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Ular o'nkirning ichidagi kun nuri tushmaydigan bo'shliqdadir. Agar kun nuri ularga tushib qolsa, albatta kun nuri ularni va ularning kiyimlarini qizitib, ko'ydirib o'tgan bo'ladi. Alloh taolaning ularni mushu o'nkirga boshlab, ularni u yerda necha 100 yil tirik saqlaganligi, ularning tanlarining sog'-salomat turishi uchun kun nuri va shamolning ularning qishillaridan o'tib turadigan qilganligi bo'lsa, Alloh taolaning qudratini ko'rsatib beradigan alomatlardandir. Shun Alloh taolo mundaq dedi: Bu Allohning qudratini ko'rsatib beradigan alomatlardandir. Kimniki Alloh hidoyat qiladigan, u haqiqiy hidoyat topquchidir. Kimniki qilgan yomon amal tufaylidan Alloh ozdirdigan, uning yo'l ko'rsatkichi do'stni hargiz topolmaysan. Ya'ni Alloh taolo o'sha yigitlarni qavmlari ichidan hidoyatga boshildi. Chunki kimniki Alloh taolo hidoyatga ega qiladigan, u haqiqiy hidoyat topquchidir. Kimniki Alloh ozdirdigan, uni hidoyatga boshlovchi bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Mubada ularni ko'radigan bo'lsang, ko'zlarining ochiqligi va o'rilib turadiganligidan ularni uyg'oq deb o'ylaysan. Halbuki ular uyqudadir. Ularni biz o'ng va so'l tarafga o'rib turamiz. Ularning iti g'orning bo'sog'isiga 2 futdan so'zib yotadi. Agar ularni ko'radigan bo'lsang, albatta ulardan qattiq qo'rqib
yüz örüp çoxum qaçqan bo'ladidan. Sura Kaf 18-oyat to'g'risida. Yigitlarning uyquda yotganligi to'g'risida. Ba'zi olimlar Alloh taolo ularning quloqlariga uyquni solganda tezla chirib ketmaslik uchun ko'zlari yumilmadi. Ko'zlari yumilmay havo o'tish tursa, ko'zlari chirib ketmay saqlanib qoladi dedi. Sho'ng Alloh taolo mundaq dedi: Mubada ularni ko'radigan bo'lsang, ko'zlarining ochiqligi va o'rilib turadiganlikdan ularni uyg'oq deb o'ylaysan. Albuki ular uyqudadir. Bir asrda tulkining bir ko'zini yumib, bir ko'zini ichib uxlaydiganligi, undan uxlab turib yumuqliq ko'zini ochadiganligi va ichiqliq ko'zini yumadiganligi bayon qilingan. Ularni biz o'ng va so'l tarafga o'rib turamiz. Ibn Abbas radhiyallohu anhu bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Agar ular o'ng va so'l tarafga o'rilib turmasa, zamin ularning yerga besib yotgan tarafini sesitib o'tgan bo'ladi. Ularning iti g'arning bu so'g'isiga 2 futdan so'zib yotadi. Yana ularning itimi odatda itlar yotadiganidek g'arning bu so'g'isiga 2 futdan so'zib yotadi. Ibn Jarir it ularga unkurning ishkini saqlab beradi dedi. Itning xuddi ularni saqlayotgandek g'arning bu so'g'isiga 2 futdan so'zib yetishi itning tabiatidir. Itning turgan o'rni unkurning ishkining teshi deydi. Chunki hadisda bayon qilingandek farishtalar it, surat, junub kishi va kafir bar uyga kirmaydi. Ularning barakatimi itga yetdi. Itnimi ularni bosgan uyqu bosdi. Itmi shu holat bilan uxladi. Mana bu yaxshi kishilarga hamroh bo'lganlikning xosiyatidir. Chunki it to'g'risida xabar va bayonlar bayon qilinib keldi. It u yigitlarning birining o'v ishlaydi degan ko'z qarashmi bor. Podshohning oshpazining iti bo'lib, oshpazmi yigitlarning diniga kirgan. Shuning bilan itmi uning agishmagan degan ko'z qarashmi bor. Rostini Alloh taolo bilguchidir. Agar ularni ko'rgan bo'lsang, albatta ulardan qattiq qo'rqib, yuz o'rib cho'qim qochgan bo'larding. Ya'ni taki ularning o'nkurda turish muddati tugaganga qadar, ya'ni Alloh taolo ularga xalqan uyqu oyoqlashgan qadar biror qo'lini ularni tutib solmasin va biror kishi ularga yaqinlashmasin deb Alloh taolo ularga qaragan kishi qo'rqqidek darajada haybat ato qildi. Bunda qilishda Alloh taolaning cho'ng hikmati va keng rahmati bor. Bismillahirrohmanirrohim. Ularni uxlatganimizdek g'arda qanchalik turganliklarini o'zaro so'rasin deb o'limga o'xshash uzoq uyqudan ularni uyg'otdik. Ularning biri bu g'arda qancha uzun turdinglar dedi. Ular bir kun yoki bir kundan oz turdik deydi. Ularning ba'zi dediki qancha uzoq turganliklarini Parvardigarlar obdan biladi. Buni surishtirishning foydasi yo'q. Biz hozir och. Biringlarni buyuringlar. Bu tengilarni shaharga ilib berib, kimning tamaqi eng pokiz bo'lsa, uningdan sizlarga setib ilib kelsin. O shaharga kirishda va tamoq setib olishda ehtiyot qilsin. Sizlarni hech kishiga to'ydirmasin. Agar shahardagi kishilar sizlarni tutib olsa, sizlarni chalma-kesak qilib o'ldiradi. Yoki sizlarni o'zlarining diniga kirishga majburlaydi. Bundaqda hargizmi maqsadinglarga erisha olmaysizlar. Sura Kaf 19-20 oyat to'g'risida. Yigitlarning uyg'onganligi va tamoq setib olish uchun birini avatganligi to'g'risida. Ya'ni biz yigitlarni uxlatganimizdek ularni tanlari, tuklari va terilari sog'-salomat holda uyg'otdik. Yigitlar 309 yildan keyin uyg'onibmi o'zlarining asldagi holatidan va shaklidan ozroq o'zgarmagan edi. Shunga ular bir-biridan bu yer qanchalik turishganligini so'rashdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Ularni uxlatganimizdek g'orda qanchalik turganligini o'zaro so'rasin deb o'limga o'xshash uzoq uyqudan ularni uyg'otdik. Ularning biri bu g'orda qancha uzun turdinglar dedi. Chunki ularning o'nkirga kirgan vaqti tushdan burun bo'lib, uyg'ongan vaqti tushdan keyin edi. Shunga ular mundaq dedi: Ular bir kun yoki bir kundan oz turdik deydi. Ularning ba'zi dediki qancha uzoq turganliklarini Parvardigarlar obdan biladi. Buni surishtirishning foydasi yo'q.
Yani sizlarning ishinglarni Alloh taolo obdan biladi. Yigitlar jiq uxlaganlikdan qanchalik uxlaganligiga bir narsa deyishga bir oz ikkilanish paydo bo'ldi. So'ng ular qanchalik uxlaganliklarini Parvardigoringlar obdan biladi dedi. Ondan ular shu chog'da eng muhim masalaga o'tdi. U ularning yeydigan va ichadigan narsaga bo'lgan ehtiyoj edi. Ular o'zlari bilan birga uylaridan tengilarni ilib olgan bo'lib, tengilardan bir qismini sadiqa qilgan, oz bir qismini ilib qolgan edi. Ular birini shu tengini ilib berib tomoq ilib kelishga, tomoqni olganda pokisini tanlab ilishga, chiqib ketgandan keyin va tomoq setib olganda bak ehtiyot qilishga buyurib mundaq dedi. Biz hozir och, biringlarni buyuringlar. Bu tengilarni ilib berib, kimning tomoqi eng pokiz bo'lsa, uningdan sizlarga setilib ilib kelsin. O shaharga kirishda va tomoq setilishda ehtiyot qilsin. Sizlarni hech kishi to'ydirmasin. Agar shahardagi kishilar sizlarni tutib olsa, ya'ni ular sizlarning o'rninglarni bilib qolsa, sizlarni chalma-kesak qilib o'ltiradi. Yoki agar ular yigitlarning o'rnini bilib qolsa, yigitlarni o'zlarining diniga qaytarganga qadar yoki o'ltirib tugatganga qadar azoblaydi. Agar yigitlar ularning diniga qaytishga qo'shilsa, ular dunyo va oxiratda nijot topolmaydi. Shunga ular mundaq dedi. Mundaqda hargizmi maqsadlarga erisha olmaysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ularni xultib uyg'otganimizda kishilarga Allohning qayta tirildirish to'g'risidagi va'dasining haqliqini va qiyomatning bo'lganligida shak shubha yo'q ekanligini bildirish uchun kishilarni ularning ahvolidan xabardor qildik. O'z vaqtida ular Ashabul Kahf qabziruh qilingandan keyin Ashabul Kahfning ishi ustida datalash qilishdi. Ba'zi kishilar ularning yiniga hech kishining kirmaslik uchun Ashabul Kahfning atrofiga, ya'ni g'orning ishkiga bir tom etinglar dedi. Alloh Ashabul Kahfning ahvolini hammadan obdan biladi. Gepi o'tadigan boshliqlar, ya'ni podshoh va shahar kattaboshlari g'orning atrofiga, ya'ni g'orning ishki oldiga albatta bir masjid salayli dedi. Sura Kahf 21-oyat to'g'risida. Shahar kishilarining ularni topganligi va aslimi yusidan o'nkirning oldiga bir narsa salganligi to'g'risida. Ularni xultib uyg'otganimizdek kishilarga Allohning qayta tirildirish to'g'risidagi va'dasining haqliqini va qiyomatning bo'lganligida shak shubha yo'q ekanligini bildirish uchun kishilarni ularning ahvolidan xabardor qildik. Ko'plagan tafsirshunos olimlar shu zamonning odamlarida qayta tirilish va qiyomatning qoyim bo'lish ishlariga shak qilish paydo bo'lgan edi deydi. Ikrama mundaq deydi. Bir guruh kishilar ruhlar qayta turg'iziladi, ammo tanlar qayta tirildirilmaydi deydi. Shuning bilan Alloh taolo tanlarni qayta tirildirganligiga dalil pakit va hujjat qilib o'nkirga kirib olganlarni bir necha 100 yildan keyin uyqusidan uyg'otib qayta turg'izdi. Olimlar mundaq deydi. Ularning ichidan biri yeyish uchun tomoq setib olmoqchi bo'lib, shaharga qarab yo'lga chiqqanda shaklini o'zgartdi. Toki Daxsus ismli shaharga kirguncha rasmiy cho'ng yo'lda ma'mudi. U o'zini shaharni yaxshi taniyman deb o'ylaydi. Lekin kishilar avloddan avlod o'zgargan, shahar va shahardagi kishilarning hammasi o'zgargan bo'lib, u shaharning burun taniydigan yerlaridan birini topolmag'il turdi. Shaharning odamlaridan hech bir kishi uni tanimadi. U hech bir kishini tanimadi. U hayron qilib ichida men ilishib qoldimmi yoki jin chaplashib oldimmi va yoki men tush ko'ryotamman dedi. Ondan menga bir ish bo'lgan yo'q. Men tunugun kech bu shaharda bo'lgan vaqtimda bu shahar bundaq emas edi. Mening bu yerdan tezroq chiqib ketganim yaxshidek qiladi dedi-da, tomoq sotadigan birisini qishig'iga berib, yendiki tangini uning tanlab tomoq setib berishni so'radi. Tomoq sotadigan kishi tangini ko'rib, uning va uning qaysi vaqtda so'qilgan tang ekanligini bilolmadi. Ondan u tangini qishit kishiga berdi. Kishilar tangini qo'ldan qo'lga ilishib, bu kishi xazina tepib olibdi deyishdi. Shuning bilan ular uning biror xazina tepib olmaganligidan gumonlanib, uning nima ish qilganligini, bu tangining uningga qayerdan kelganligini va o'zining kimligini so'radi. U men bu shaharni toki tunugun oqshomgacha biletdim. Bu shaharda Daqyanus bor edi
dedi. Kishilar uni sarang bo'lib qolibdi deb u shu yerga mas'ul kishining qishig'i ilib bordi. Mas'ul uningdan kimligini va ahvolini so'radi. U kishilarga barliq ishlarni so'zlab berdi. Mas'ul uningga va uning sarguzashtlariga hayron qoldi. U kishilarga o'zining barliq ahvolini bildirgandan keyin shu vaqtdagi shaharning podshohi va xalqlar uning bilan birga o'nkirga qarab mangdi. Ular o'nkirga yetib borganda u kishilarga sizlar turib turinglar, men sizlardan ilgari kirib hamrohlarimga xabar qilay dedi-da kirib ketdi. Yana bir qism ba'zi rivoyatlarda kishilar uning qandoq ketib qolganligini bilolmay qolgan. Alloh taolo kishilarga yigitlarning xabarlarini bildirmagan deb bayon qildi. Yana bir rivoyatda kishilar yigitlarning qishig'iga kirib ularni ko'rgan. Podshoh ularga salom qilgan va ularni o'zining bag'riga bosgan. Podshoh musulmon bo'lib, uning ismi Yendosis edi. Shuning bilan yigitlar podshohdan qattiq xursand bo'lgan va uning bilan so'zlashib o'ltirgan. Ondan uning salom berib xo'shlashgandan keyin o'zlarining o'rinlariga qaytib kelib o'ltirishgan va Alloh taolo ularning jonlarini olgan deb bayon qilindi. Rastini Alloh taolo bilguchidir. Ularni uxultib uyg'otganimizdek kishilarga Alloh taolaning qayta tirildirish to'g'risidagi va'dasining haqligini va qiyomatning bo'lganligida shak shubha yo'q ekanligini bildirish uchun kishilarni ularning ahvolidan xabardor qildik. O'z vaqtida ular Ashabul Kahf qabzruh qilingandan keyin Ashabul Kahfning ishi ustida datalash qilishdi. Ya'ni qiyomat kuni to'g'risida datalash qilishadi. Kishilarning ichida qiyomatning bo'ladi deydiganlarmi, bo'lmaydi deydiganlarmi bor edi. Ondan Alloh taolo kishilarga o'nkirga kirib olganlarning ahvolidan xabardor qilganligini, kishilar uchun qiyomatning bo'lganligiga dalil paket qildi. Ba'zi kishilar ularning yiniga hech kishining kirmasligi uchun Ashabul Kahfning atrofiga, ya'ni g'orning ishkiga bir tam etinglar dedi. Allah Ashabul Kahfning ahvolini hammadan obdan biladi. Ya'ni ularning qishig'iga birarsining kirolmasligi uchun o'nkirning ishkini tam so'qib etib etinglar va ularni o'z holi bilan qo'yib qo'yinglar. Gibi o'tadigan boshliqlar, ya'ni podshoh va shahar kattiboshlari g'orning atrofiga, ya'ni g'orning ishki oldiga albatta bir masjid salayli dedi. Bularni bu qilmishlari uchun maqtashga tegishlikmi yoki undaq emasmi? Keskin bir narsa degil bo'lmaydi. Chunki payg'ambar alayhissalom Alloh taolo Yahudi va xristianlarga la'nat qilsin. Ular payg'ambarlarining va yaxshi kishilarining qabrlarini masjid qilib oldi deb ularning qilmishlaridan ogohlantirdi. Müminlarning boshlig'i Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Iroqda Daniyal alayhissalomning qabrisini topganda uni kishilarga bildirmay maxfiy tutishga, Daniyal bilan birga tepib olgan qissa va shuningdek boshqa narsalar yozilgan teri parchasini ko'mitishga buyurganligi rivoyat qilindi. Umar radhiyallohu anhuning bu ishlarni qilishi kishilarni qabriga berib sherik ishlarni qilishidan qo'rqqanligidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni payg'ambar alayhissalomning zamonidagi nasaralar, ular ya'ni Ashabul Kahf 3 bo'lib, 4-inchisi ularning itidir deydi. Ba'zilar ular 5 bo'lib, 6-inchi ularning itidir deydi. Bu butunlay asossiz qarsiq aytilgan so'zdir. Ya'ni ba'zilar ular 7 bo'lib, 8-inchi ularning itidir deydi. Aytqanki, ularning sonini Parvardigorim obdan biladi. Undan boshqa ozg'in kishilar biladi. Ular to'g'risida nasaralar bilan faqat yuzakina munozirlashgan. Ya'ni bu vaqtda munozirlashuvchilarni tasdiqmi qilmaydigan, yolg'onmi chiqarmaydigan darajada munozirlashgan. Ularning hech biridan Ashabul Kahf qissasini so'rmagan. Sura Kahf 22-oyat to'g'risida. Yigitlarning soni to'g'risida. Alloh taolo bu oyatida kishilarning o'nkirga kirib olganlarning soni to'g'risida ixtilof qilishib qolganligidan xabar berib, kishilarning bu vaqtda 3 xil qarash ekanligini, 4-xil qarashning yo'qligini ko'rsatdi. Alloh taolo o'zining bu butunlay asossiz, qarsiq aytilgan so'zdir degan oyati bilan 1 va 2 xil qarashni ojiz qarashga chiqardi. Ondan 3-chi qarashni bayon qilib, o'zining 8-chi va ularning itidir deydi degan oyatiga kelganda to'xtadi.
Birinchi ve ikinci xil qarashni bayon qilib kelgan oyatlarda Alloh taolaning to'rtinchisi ularning itidir deydi. Oltinchisi ularning itidir deydi. Degan oyatlar bilan uning oldida kelgan oyatlar orliqida va yo'qdir. Ammo Alloh taolo uchinchi xil qarashni bayon qilib kelgan sakkizinchisi ularning itidir deydi. Degan oyati bilan ularning oldiga kelgan oyatning orliqida va bordir. To'xtadi deganlik shu va keldi deganlikdir. Bu qarashning to'g'ri ekanligini ko'rsatadi. Amaliyotda ish shundoq. Aytqinki, ularning sonini Parvardigorim obdan biladi. Alloh taolaning bu oyati mushundoq o'rinda bu ishni Alloh taolaning bilmiga topshirishning yaxshi ekanligiga boshlaydi. Chunki mushuningdek asossiz masalalarga cho'kishning hech qanday zaruriyati yo'qdir. Alloh taolo bizlarga biror masalani bildirgan bo'lsa, u to'g'risida so'z ochamiz. Agar bildirmagan bo'lsa, u to'g'risida so'z ochmaymiz. Aytqanki, ularning sonini Parvardigorim obdan biladi. Undan boshqa ozg'in kishilar biladi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning "Men Alloh taolo undan boshqa ozg'in kishilar biladi" deb bayon qilgan. Ularning sonini bildigan ashu ozg'in kishilarning qatoridandir. Men yigitlarning soni 7 dir deganligini rivoyat qiladi. İbn Jurayjmi bu oyatning ma'nosi haqida Atoi Xurosoniydan Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning "Men Alloh taolo undan boshqa ozg'in kishilar biladi" deb bayon qilgan. Ularning sonini bildigan ozg'in kishilarning qatoridanman. Yigitlarning soni 7 dir deganlikni rivoyat qiladi. İbn Jarirmi bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning shundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu rivoyatlarning hammasi Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning ularning soni 7 deganligini ko'rsatadi. Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu so'zi bizning yuqorida degan so'zimizga uyg'un keladi. Ular to'g'risida nasoralar bilan faqat yuzakina munozirlashgan. Ya'ni bu vaqtda munozirlashuvchilarni tasdiqmi qilmaydigan, yolg'on chiqarmaydigan darajada munozirlashgan. Chunki ularning sonining qancha ekanligini bilish uchun qilishgan munoziraning hech bir ahamiyati yo'qdir. Ularning hech biridan Ashabul Kahf qissasini so'rmagan. Chunki xristianlarda o'nkirga kirib olgan to'g'riliq hech qanday bilim yo'qdir. Ular bu vaqtda hech qanday asosga tayanmasdilla ishidan chiqarib so'zlaydi. Ey Muhammad, Alloh taolo sana hech shak va shubhi yo'q haqiqatni berdi. Bu haqiqat burun tushgan kitoblardan va deyilgan so'zlardan oldingi o'ringa qo'yiladi va ularning ustidan hukmronlik qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Sen biror ishni qilmoqchi bo'lsang, ati o ishni cho'qim qilaman demay, Xudo xolisa degan so'zni qo'shib degin. Ya'ni Xudo xolisa qilaman degin. Xudo xolisa degan so'zni unutib qolsang, Parvardigorini tilga olgin. Ya'ni Xudo xolisini esingga olib kelganda aytqin. Hamda Parvardigorimning meni buningdanmi yaqin to'g'ri yo'lga boshlashini, ya'ni dinim, dunyoyimda meni eng tuzuk ishlarga muvaffaq qilishini umid qilaman degin. Sura Kahf 23-24 oyat to'g'risida. Biror ishni qilmoqchi bo'lganda Alloh taolo xolisa deyish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambariga adab o'rgatadi. Biror ishni qilmoqchi bo'lganda u ishning burun bo'lganini, kelgusida bo'ldig'ini, bo'lmaydig'ini, bo'lsa qandoq bo'lganligini bildigan Alloh taoloning xolishiga topshirib, Alloh taolo xolisa deyishga buyurdi. İmam Buxoriy va Muslim Abu Hurayraning bu haqda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Davud alayhissalomning o'g'li Sulaymon alayhissalom men kechicha 70, yana bir rivoyatda 90, yana bir rivoyatda 100 ayol bilan birga bo'lmanki, bularning har biri Alloh taolaning yo'lida urush qilgan birdan yigit tug'di dedi. Farishta uning Alloh taolo xolisa degan dedi. Sulaymon alayhissalom undaq demadi. Ondan Sulaymon alayhissalom kechasi ayollar bilan bir yerda bo'ldi. Ularning hech qaysi tug'may, faqat birsila naka bo'ldim birini tug'di dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom jinim uning ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, agar Sulaymon Alloh taolo xolisa degan bo'lsa, murodiga yetgan va maqsadiga erishgan bo'ladi. Yana bir rivoyatda tug'ilgan hamma bolalar Alloh taoloning yo'lida botirlarcha urush qilgan bo'ladi dedi.
Biz bu surening nazil bo'lishi sababini bayon qilgan vaqtimizda Qurayshlarning payg'ambar alayhissalomdan o'nkirga kirib olganlarning qissasi haqida so'raganda payg'ambar alayhissalom ata javob beray deb Alloh taolo xolisa demaganlik uchun vahiyning 15 kun kechikib qolganligini so'zlab o'tgan edik. Shunga bu yerda qayta so'zlab o'ltirmaymiz. Xudo xolisa degan so'zni unutib qolsang, Parvardigoringni tilga olgin. Ya'ni Xudo xolisani esingga kelganda aytqin. Huşeym A'mesh Mujohiddan İbn Abbos radhiyallohu anhumaning qasam ichgan kishi to'g'risida agar qasam ichgan vaqtida Alloh taolo xolisa deyishni unutib qolsa, bir yildan keyin bo'lsa-mu Alloh taolo xolisa deyishni lozimdir deb buningga pakat qilib, Alloh taolaning Xudo xolisa degan so'zini unutib qolsang, Parvardigoringni tilga olgin. Ya'ni Xudo xolisani esingga kelganda aytqin degan oyatini o'qiganligini rivoyat qildi. A'meshdan sen buni Mujohiddan rost anglaganmi deb so'ralganda u menga buni Lays ibn Abu Sulaym deb bergan edi. Zahab Kisaimo shunda qaraydi ekan dedi. İbn Abbos radhiyallohu anhumaning bir yildan keyin bo'lsa-mu Alloh taolo xolisa deyishi lozimdir degan so'zining ma'nosi qasam ichgan yoki biror ishni qilmoqchi bo'lgan kishi Alloh taolo xolisa degan so'zni unutib qilib, uni bir yil o'tgandan keyin esiga olgan bo'lsa-mu, u kishining Alloh taolo xolisa deyishi sunnatdir. Agar qasam ichgan kishi qasamni buzib o'tgan bo'lsa-mu, yana uning Alloh taolo xolisa deyishi sunnatdir deganlik bo'ladi. Biror ishni qilmoqchi bo'lgan va qasam ichgan odamning qasam ichganda Alloh taolo xolisa degan so'zni unutib qilib, ondan uni esiga olgan vaqtida Alloh taolo xolisa deyishi qasamni buzib o'tganlikni amaldan qoldirish va qasamni buzganlik uchun to'laydigan ustidagi kafaratni bekor qilish uchun bo'lmasdan, balki biror ishni qilmoqchi bo'lganda Alloh taolo xolisa deyish sunnatini ado qilish uchundir. İbn Abbos radhiyallohu anhumaning so'ziga berilgan bu izohatni Ibn Jarir bergan va o'zimo shuni tekst qilib yozib qoldirgan. Ibn Jarirning bu so'zi to'g'ri so'zdir va Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning so'ziga berilgan eng munosib izohatdir. Tabrani Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning sen biror ishni qilmoqchi bo'lsang, ati u ishni cho'qim qilaman demay, Xudo xolisa degan so'zni qo'shib degin. Ya'ni Xudo xolisa qilaman degin. Xudo xolisa degan so'zni unutib qolsang, Parvardigoringni tilga olgin. Ya'ni Xudo xolisani esingga kelganda aytqin degan oyatning ma'nosi haqida esingga kelganda Alloh taolo xolisa deganni deganlikni va hamda Parvardigorimning meni buningdanmi yaqin to'g'ri yo'lga boshlashini, ya'ni dinim dunyoyimda meni eng tuzuk ishlarga muvaffaq qilishini umid qilaman degan oyatning ma'nosi haqida sen bilmaydigan biror narsa haqida so'ralsang, uni Alloh taoladan so'rag'in. Alloh taolaning seni shu narsada to'g'risini va haqni tepishga utuqliq ato qilishiga Alloh taologa duo qilish bilan yuzlangan deganligini rivoyat qildi. Rostini Alloh taolo bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular o'z g'arida 309 yil turdi. Aytqinki, ularning turgan vaqtini Alloh obdan biladi. Osmonlardagi, zamindagi g'aybni bilish Allohga xosdir. Allohning ko'rishi nima degan mukammal. Allohning anglashi nima degan mukammal. Ularga Allohdan bo'lak hech qanday yordamchi bo'lmaydi. Alloh o'z hukmida hech kishini sharik qilmaydi. Sura Kaf 25-26 oyat to'g'risida. Yigitlarning o'nkirda turgan vaqti to'g'risida. Alloh taolo bu oyatida payg'ambariga o'nkirga kirib olganlarning ularni Alloh taolo o'nkirda uxlatib qo'ygandan boshlab uyg'onqonga va ularning ahvolini kishilarga bildirganga qadar o'nkirda turgan vaqtidan xabar berib, ularning o'nkirda turgan vaqti qamariya yili bo'yicha 309 yildir deydi. Bu shamsiya yili bo'yicha 300 yilga barobar keladi. Chunki qamariya yili shamsiya yilining oralig'ida har 100 yilda 3 yil farq bor. Shunga Alloh taolo mundoq dedi. Ular o'z g'arida 309 yil turdi. Aytqinki, ularning turgan vaqtini Alloh obdan biladi. Ya'ni senda ularning o'nkirda qanchalik
turganligi to'g'risida ma'lumot va Alloh taolaning bu vaqtda san ko'rsatmasi bo'lmaganda sen ularning o'nkirda qanchalik turganligidan so'ralsang, buningga hech qanday javob qaytarmasdan mundaq degan: ularning turgan vaqtini Alloh obdan biladi. Osmonlardagi, zimindagi g'aybni bilish Allohga xosdir. Ya'ni buni Alloh taolaning o'zi va maxluqotlari ichidan buni bildirgan kishilar biladi. Bu oyatning ma'nosini mushundoq bo'lganligi Mujohid va boshqalarga o'xshash ko'plagan salaf va xalaf tafsirsunaslari olimlari bayon qildi. Qatada Alloh taolaning ular o'z g'orida 300 yil turdi degan oyatining ma'nosi haqida bu Yahudiy va xristianlarda kitob berilganlarning degan so'z bo'lib, Alloh taolo ularga o'zining aytqinki ularga turgan vaqtni Alloh obdan biladi degan oyati bilan raddiya bergan. Abdullah ibn Mas'ud bu oyatni kishilar ular o'z g'orida 309 yil turdi deydi degan ma'nini beradigan qiraat bilan o'qigan. Bu haqda Mutarrib ibn Abdullahmo bu so'zni kishilar degan deydi. Ya'ni bu so'zni aslida kishilar degan bo'lib, Alloh taolo uni kishilar mushundoq deydi deb hikoya qilib kelgan. Bu oyatning ma'nosini shundoq bo'lganligini Abdullah ibn Mas'udning bu oyatni o'qigan qiroatini kuchlantirdi dedi. Qatadaning bu so'zi to'g'riliq izlanib beqishga to'g'ri keladi. Chunki agar kitob berilganlarning qo'ldagi kitoblarda qo'ldagi kitoblarda 9 yil bo'lmay ular o'z g'orida 309 yil turdi deilgan bo'lsa, ular buningdan shamsiya yilni ko'z tutgandir. Agar Alloh taolo ularning degan so'zlarini hikoya qilib keltirgan bo'lsa, kitob berilganlar ularni 300 yil turdi degan bo'lg'achqa, kitob berilganlar ularni 300 yil turdi dedi debla keltirdi. Hargizmi uningga 9 yilni qo'shib qo'ymaydi. To'g'risi Alloh taolaning kitob berilganlarning degan so'zlarini hikoya qilish bo'lmasdan, balki ularning o'nkirda turgan vaqtidan xabar berishidir. Ibn Jarirmo bu oyatning ma'nosining shundoq bo'lganligini to'g'ri deb qaradi. Rostini Alloh taolo bilguchidir. Allohning ko'rishi nima degan mukammal, Allohning anglashi nima degan mukammal. Ya'ni Alloh taolo ularning qilmishlarini ko'rib turuvchidir va ularning so'zlarini anglab turuvchidir. Ibn Jarir bu oyat Alloh taolaning eng yuksak darajada madiylash ma'nosidir. Bu oyat Alloh taolo nima degan ko'rguchi va nima degan anglovchi degan ma'nidadir. Ya'ni Alloh taolaning barliq mavjudotlarni ko'rishi nima degan mukammal va barliq anglanadigan narsalarni anglashi nima degan mukammal. Bulardan kichikgina narsami Alloh taologa yoshirin emas deganlikdir. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida hech bir kishi Alloh taoladan bek ko'rguchi va bek anglovchi emas dedi. Ularga Allohdan bilak hech qanday yordamchi bo'lmaydi. Alloh o'z hukmida hech kishini sherik qilmaydi. Ya'ni yaratish va buyurish, ya'ni koinotni tasarruf qilish rostilla Allohning ilkidir. Alloh taolo chiqargan hukmga hech bir qarshi turuvchi yo'qdir. Alloh taolaning vaziri, yordamchisi, sheriki va maslahatchisi yo'qdir. Alloh taolo kattadir va pokdir. Bismillahirrohmanirrohim. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga keladigan bo'lsak, biz ularning qilgan yaxshi amallarining savobini haqiqatan yo'q chiqarib etmaymiz. Ana shular ostidan o'stanglari eqib turadigan, ular doim turadigan jannatlardan mahrum bo'ladi. Jannatda ular oltin bilezaklarni soladi. Nepiz va qilin ipakdan ishlangan yeshil kiyimlarni kiydi. Oltin va esl raqtlar bilan qoplangan taxtlarga yo'linib o'ltiradi. Bu nima degan yaxshi mukofot? Jannat nima degan go'zal joy? Sura Kaf 30-31 to'g'risida. Iymon etgan va yaxshi amal ibodat qilganlarning mukofoti to'g'risida. Alloh taolo yuqorida badbaxtlarning ahvolini bayon qilib o'tgan edi. Uningga agashtiribla bu yerda Alloh taologa iymon etgan, payg'ambarlar ilib kelgan haqiqatga ishongan va ular buyurgan yaxshi amal ibodatlarni qilgan baxt saodatli kishilarning ahvolini bayon qildi. Ularga tayyorlangan mukofotni bayon qilib mundaq dedi: ana shular ostidan o'stanlar eqib turadigan,
Ular daim turadigan jannatlardan bahramand bo'ladi. Ya'ni ular turgan uylarining ostidan o'stanglar eqib turadigan, ular daim turadigan jannatlardan bahramand bo'ladi. Jannatda ular oltin bileziklarni soladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Ular jannatlarda oltin bileziklarni va marvoyitlarni ziynat buyumlar qiladi. Ularning kiyimi yipakdan bo'ladi. Haj surasi 23-oyat. Alloh taolo bu yipakning qanday yipak ekanligini bu oyatida tafsiliy bayon qilib mundaq dedi. Nefis va qilin yipakdan ishlangan yeshil kiyimlarni kiydi. Oltin va isli raxtlar bilan qoplangan taxtlarga yo'linib o'ltirdi. Bu oyatning ma'nosi haqida ikki xil ko'z qarash bor bo'lib, biri ularning taxtlarga yo'linib o'ltirdi degan ko'z qarashdir. Yana biri ular taxtlarda badashqan qurib o'ltirdi degan ko'z qarashdir. Bu nima degan yaxshi mukofot, jannat nima degan go'zal joy. Ya'ni jannat ularning qilgan yaxshi amal ibodatlar uchun berilgan nima degan yaxshi mukofot, nima degan yaxshi o'rin va yaxshi joy. Alloh taolo do'zaxga kirganlarning holini bayon qilganda, ularga tayyorlangan jazoni bayon qilib, bu nima degan yomon sharob, jahannam nima degan yomon joy. Kaf surasi 29-oyatning bir qismi. Deganidek, yaxshi amal ibodatlarni qilganlarning ahvolini bayonidan keyin ularga tayyorlangan mukofotni bayon qilib mundaq dedi. Bu nima degan yaxshi mukofot, jannat nima degan go'zal joy. Alloh taolo yana bir o'rinda do'zax bilan jannatning oraliqida mushundaq selishtirma qilib mundaq dedi. Jahannam haqiqatan yomon qarorgoh, yomon joydir. Furqon surasi 66-oyat. Ondan jannat to'g'risida mundaq dedi. Shular sabrlik bo'lganligi uchun jannat bilan mukofotlandi. Ular jannatda farishtalar tarafidan qilingan duo va salom bilan qarshilandi. Ular jannatda mangu qoladi. Jannat nima degan go'zal qarorgoh, nima degan go'zal joy. Furqon surasi 75-76-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni kambag'allarni inondan qovlab o'tishni talab qilgan kofirlarga mundaq bir mu'min, biri kofir bo'lgan ikki odamning misol qilib keltirgan. Ularning biriga ya'ni kofirga bir atrofi xo'rmizorliq ikki bog'ning o'ttirisi ekinzorliq bo'lgan talliq ikki bog' ato qildik. Har ikkisi kam kutisiz to'liq meva beradigan bog'lar bo'lib, ularning orasidan eqib turadigan o'stangni barpo qildik. U ya'ni bog' egisi nurg'un mol-mulkka ega edi. U birodarga faxrlanib, men sendan boy, odamlarim ya'ni xizmatchilarim, bolalarim, yordamchilarim seninkidan ko'p dedi. U mo'min birodarini yetlab beg'iga kirib kufrlik qilish bilan o'ziga zulm qilgan holda aytdi. Bu bog' menga yo'qolmaydi deb o'ylayman. Shuningdek qiyomat bo'lmaydi deb o'ylayman. Agar men Parvardigorimga qaytarilgandimi, ya'ni qiyomat bo'lgandimi, albatta bu bog'dan yaxshiroq joyni topaman. Sura Kaf 32, 33, 34, 35, 36-oyat to'g'risida. Boy kofir bilan faqir musulmonning misoli to'g'risida. Alloh taolo musulmonlarning ojizligi va faqirligi bilan birga o'ltirishdan cho'nglik qilgan, ularga o'zlarining mol-mulki va nasabi bilan faxrlangan mushriklarning ahvolini bayon qilib bo'lgandan keyin Alloh taolo mushriklarga biriga, ya'ni kofirga atrofi xo'rmizorliq ikki bog'ning atrofi va o'ttirisi ekinzorliq bo'lgan bog'lardagi har bir tub meva daraxti va ziroatlar kam kutisiz to'liq meva beradigan talliq ikki bog' qilib bergan ikki kishining misolini keltirib berdi. Bog'lardagi har bir tub meva daraxti va ziroatlarning kam kutisiz to'liq meva beradiganligi haqida Alloh taolo mundaq dedi. Har ikkisi kam kutisiz to'liq meva beradigan bog'lar bo'lib, ularning orasidan eqib turadigan o'stangni barpo qildik. Ya'ni bog'larning orasida o'stanglar u bu yerlarga eqib turadi. U ya'ni bog' egisi nurg'un mol-mulkka ega edi. Bu oyatning ma'nosi haqida ikki xil ko'z qarash bo'lib, biri bog' egisi nurg'unlagan mol-mulk ega edi degan qarashdir. Ya'ni biri bog' egisi nurg'unlagan mevalarga ega edi degan qarashdir. Bu yerda ikkinchi qarash kuchliroqdir. Bu qarashni ham bu oyatning yana bir xil qiroatini kuchlantirdi.
U birodarga faxrlanib, ya'ni u birodar bilan jidallashib, munozirlashib, faxrlanib va o'zini boy hisoblab, men sendan boy, odamlarim, ya'ni xizmatchilarim, bolalarim, yordamchilarim senikidan ko'p dedi. Qatada mol dunyosining ko'p bo'lishi va odamlarining jiq bo'lishi kofirlarning orzusidir dedi. U mo'min birodarni yetilib beg'aga kirib, kufrlik qilish bilan o'ziga zulm qilgan holda aytdi. Ya'ni u kofirlik, o'zbeshimchilik, cho'ngchilik va qiyomat kuni inkor qilish pozitsiyasi bilan aytdi. Bu bog' menga yo'qolmaydi deb o'ylayman. Ya'ni u bog'lardagi ziroatlarni, mevalarni, daraxtlarni va bog'larning ichida uyoq-buyoq eqiyotgan o'stanglarni ko'rib, ko'llanib ketib, bog'larni yo'qolmaydi, quruqlanib qolmaydi va biror obat uchirmaydi deb gumon qildi. Bu uning aqlining kamligidan, Alloh taologa bo'lgan ishonchning ojizligi, dunyoga va uning soxta zinatlariga qo'llanib ketganligi va oxiratga ishonmaganligidan bo'lgandir. Shunga u mundoq dedi: shuningdek qiyomat bo'lmaydi deb o'ylayman. Agar men Parvardigorimga qaytarilgandimi, ya'ni qiyomat bo'lgandimi, albatta bu bog'dan yaxshiroq joyini topaman. Ya'ni agar qiyomat qoyim bo'ladi va Alloh taolaning dargohiga qaytish bo'ldi degan taqdirdami, u yerdan, ya'ni Parvardigorimning yonida menga bu nasib yaxshiroq nasib bordir. Men Alloh taolaning oldida hurmatlik bo'lmaydigan bo'lsam, Alloh taolo menga bularni bermaydi dedi. Alloh taolo mushkildagi kishilarning deydigan so'zini boshqa bir yerda bayon qilib mundoq dedi: Mubodo qiyomat kuni qiyomat bo'lib men Parvardigorimga qaytarilgandimi, uning dargohida cho'qim jannatga erishiman deydi. Fussilat surasi 50-oyatning bir qismi. Bizning oyatlarimizni inkor qilgan va menga oxiratda albatta mol-mulk, avlod berildi degan odamni ko'rdingmi? Maryam surasi 77-oyat. Ya'ni Alloh taolo oxiratda albatta menga mol-mulk, avlod berdi deb ching turgan odamni ko'rdingmi? Bu oyat As ibn Vail to'g'risida tushgan. Buning tafsiloti Alloh taolo xolisa Maryam surasida keladi. Alloh taolo bizning ishonch bog'laydigan va hamma ishlarimizda yo'linadigan egimizdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, sen Parvardigoringning kitobidan sana vahiy qilinganini o'qigin. Allohning so'zlarini hech kishi o'zgartirmaydi. Sen hargizmi Allohdan bo'lak iltijoga topolmaysan. Sen Parvardigoringning roziligini tilab, atigan oqshomda uningga ibodat qildiganlar, ya'ni ojiz, kambag'al musulmonlar bilan sabrchan bo'lgan holda billa bo'lgan. Hayoti dunyoning zibi sunnatini, ya'ni mushriklarning cho'nglarining suhbatini deb ularni ko'zga ilmay qolmagan. Biz dilini zikrimizdan g'aflatda qoldirgan, nafs xoshiga agashgan, ishi haddidan oshgan odamning so'ziga agashmagan. Sura Kaf 27-28-oyat to'g'risida. Qur'onni o'qishga va mu'minlar bilan sabrchan holda billa bo'lishning buyurilishi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambarini o'zining ulug' kitobini o'qishga va uni kishilarga yetkazishga buyurib mundoq dedi: Ey Muhammad, sen Parvardigoringning kitobidan sana vahiy qilinganini o'qigin. Allohning so'zlarini hech kishi o'zgartirmaydi. Ya'ni Alloh taolaning so'zlarini hech kishi o'zgartirib o'tolmaydi va munosib kelmaydigan boshqa ma'noga almashtirib o'tolmaydi. Sen hargizmi Allohdan bo'lak iltijoga topolmaysan. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida sen Alloh taoladan boshqa sana ega bo'lg'uchi va yaqin birini topolmaysan deganlikdir dedi. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida: Ey Muhammad, agar sen sana vahiy qilingan Parvardigoringning kitobini o'qimasang, Alloh taoladan o'zingga panohga topolmaysan deganlikdir dedi. Alloh taolo bu vaqtda yana mundoq dedi: Ey payg'ambar, Parvardigoring tarafidan sana nozil qilingan ahkomlarning hammasini yetkazgin. Agar to'liq yetkazmasang, Alloh topshirgan vazifani ado qilmagan bo'lasan. Alloh seni kishilarning ziyonkashligidan saqlaydi. Maida surasi 67-oyatning bir qismi. Sana Qur'onni, ya'ni uni tabliq qilishni va uning ahkomiga amal qilishni faraz qilgan zot seni albatta qaytadigan yerga, ya'ni Makkaga qaytaradi. Qasas surasi 85-oyatning bir qismi. Ya'ni sana yetkazishni faraz qilgan vazifadan albatta so'raydi.
Sen Parvardigarının razılıqını tilab, etigen akşamda onunğa ibadet qıldıqallar. Yani aciz, kembag'al musulmonlar bilan savrchan bo'lgan holda birga bo'lgan. Yani mayli ular faqir yoki boy bo'lsin, kuchlik yoki aciz bo'lsin. Sen Alloh taologa la ilaha illalloh deb zikr, hamdu sana, tasbih etib va etigen kechda Alloh taolodan tilaklarini tilab turadigan bandalari bilan birga bo'lgan. Rivayet qilinishicha, bu oyat Qurayshning cho'nglari to'g'risida tushgan. Ular payg'ambar alayhissalomdan uning o'zlari bilan ayrim o'ltirishni, ular bilan birga o'ltirgan vaqtida so'rinlariga Bilal, Ammar, Suhayl, Habbob va Ibn Mas'udlardek sahobalarning ajizlarini qo'shmaslikni va bu ajiz sahobalarga ayrim so'rin tuzib berishni talab qilgan edi. Alloh taolo Payg'ambar alayhissalomni mundaq qilishdan to'sib, Allohning roziliqini deb atigan oqshomda Parvardigorga ibodat qildiganlarni yiningdan qo'g'lab etmagan dedi. An'am surasi 52-oyatning bir qismi. Alloh taolo Payg'ambar alayhissalomni savrchanlik bilan ular bilan birga bo'lishga buyurib mundaq dedi. Sen Parvardigoringning roziliqini tilab, atigan oqshomda uningga ibodat qildiganlar, ya'ni aciz, kambag'al musulmonlar bilan savrchan bo'lgan holda birga bo'lgan. Imom Muslim Said ibn Waqqasning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Ibn Mas'ud Huzayl qabilasidan bir kishi Bilal va ikki odam bo'lib, ularning ismini unutib qolibman. Payg'ambar alayhissalomning qishida edik. Mushriklar Payg'ambar alayhissalomga sen bularni qishanda qo'g'lab etsang, bular biz bu yerga kelmasa dedi. Shuning bilan Payg'ambar alayhissalomning ko'ngliga Alloh taolo xohlagan narsalarni kechdi va mushunda qilishni ichida o'ylab qoldi bo'lg'ay. Alloh taolo Allohning roziliqini deb atiganda oqshomda Parvardigorga ibodat qilganlarni yiningdan qo'g'lab etmagan degan oyatini tushirdi. An'am surasi 52-oyatning bir qismi. Hayati dunyoning zibu-zinnatini, ya'ni mushriklarning cho'nglarining suhbatini deb ularni ko'zga ilmay qolmagan. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Sen ularni tashlab boshqasi bilan bo'lib ketmagan deganlikdir. Ya'ni ularning o'rniga hurmatga sazovor va boy kishilarni izlamagin. Biz dilini zikrimizdan g'aflatda qoldirgan, nafs xohishiga ergashgan, ishi haddidan oshgan odamning so'ziga ergashmagin. Ya'ni sen dunyo bilan bo'lib ketib, dindan va Parvardigorga ibodat qilishdan bexud yurgan, qilgan qilmishlariga ahmoqlik qilib, haddidan oshgan va foydasiz odamlarga bo'ysunmagin. Ularning tutgan yo'llarini e'tiborga olma va ularning bayashat holiga ko'z qarangni solma. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Biz kuffarlardan turli jamoani bahramon qilgan dunyoning ne'matlari va zibu-zinnatlariga ko'z solmagin. Buning bilan ularni sinaymiz. Parvardigoringning rizqi, ya'ni savobi bu fani ne'matdan yaxshidir va eng boqiydir. Sura Taha 131-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, bu haq Qur'on Parvardigoringlar tarafidan nozil bo'ldi. Xohlagan odam iymon etsin. Xohlagan odam kafir bo'lsin degin. Biz haqiqatan kafirlar uchun tutun pardalari, ularni o'rib oladigan o'tni tayyorladik. Ular tashnalikdan suv talab qilsa, ularga madan eritmasiga o'xshash yuzlarini kuydirib o'tadigan nihoyatda qiziq suv beriladi. Bu nemagan yomon sharob? Jahannam nemagan yomon joy? Sura Kaf 29-oyat to'g'risida. Haq Qur'onning Alloh taolo tarafidan nozil qilinganligi va uningga ishonmaganlarning jazosi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomning kishilarga, men sizlarga Parvardigoringlar tarafidan elib kelgan bu Qur'on bo'lsa, shak shubhasi yo'q bo'lgan haqdir deyishni buyurib mundaq dedi. Bu haq Qur'on Parvardigoringlar tarafidan nozil bo'ldi. Xohlagan odam iymon etsin, xohlagan odam kafir bo'lsin. Bu Alloh taoloning qattiq tahdididir. Shunga Alloh taolo mundaq dedi. Biz haqiqatan kafirlar uchun, ya'ni Alloh taoloning payg'ambarlariga va kitoblariga ishonmaganlar uchun tutun pardalari, ularni o'rib oladigan o'tni tayyorladik. Ibn Jurayj Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi.
Tütünleri ularni o'rib olgan o'tni tayyorladik deganlikdir. Ular tashnalikdan suv talab qilsa, ularga madan eritmasiga o'xshash yuzlarini kuydirib o'tadigan nihoyatda qiziq suv beriladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Ularga rangi mayning liyiga o'xshash yuzlarini kuydirib o'tadigan nihoyatda qiziq quyuq suyuqlik beriladi deganlikdir. Mujahid bu oyatning ma'nosi haqida ularga qon va yiranglarga o'xshash yuzlarini kuydirib o'tadigan nihoyat qiziq suyuqlik beriladi dedi. Ikrama bu oyatning ma'nosi haqida ularga qiziqlik darajasi eng yuqoriga chiqqan suv beriladi dedi. Ibn Mas'ud va boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida ularga to'mir va oltinga o'xshash narsalardan eritilgan qiziq suyuqlik beriladi dedi. Zakhak bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Jahannamning suyi qoridir. Jahannammo qoridir va uning kirgan odamlarmo qoridir. Bu oyatga berilgan bu ma'nolar bir-biriga qarshi kelmaydi. Chunki ularga beriladigan suyuqlik qora, sesiq, quyuq va yuzlarni kuydirib o'tadigan darajada qiziqdir. Ya'ni kafir uni ichmoqchi bo'lib og'ziga yaqin elib kelganda, u uning yuzini chavartib o'tadi. Hatto yuzining terisi so'yilib suyuqlikqa tushadi. Said ibn Jubayr do'zaxga kirganlar qo'soqlari ochganda yegidek narsa talab qiladi. Ularga zaqqum daraxining mevasi beriladi. Ular uningdan yeydi-da yuzlarining terilari so'yilib tushadi. Navoda ularni taniydigan birisi do'zaxda ularning yenidan o'tib qolsa, ularning yuzlarining terilarini tonib oladi. Ondan ularga ussizlik yetadi. Ular ichkidek narsa talab qiladi. Ularga qiziqlik darajasi eng yuqoriga chiqqan suv berildi. Ular suv ichaydi deb og'ziga yaqin elib kelganda, suvning qiziqligidan terisi tushib ketib, yuzlarida qolgan go'sht qo'rilib ketadi dedi. Shunga Alloh taolo ularga beriladigan suvni shundoq sifatlar bilan sifatlab bo'lgandan keyin mundaq dedi. Bu nima degan yomon sharob? Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Mundaq taqvodorlar do'zaxga mangu qoladigan qaynoq suv bilan sug'urilib, qiziqligidan uchaylar par-par qilinganlar bilan o'xshashmi? Muhammad surasi 15-oyatning bir qismi. Suvlari qaynab turgan buloqdan sug'uriladi. G'ashiya surasi 5-oyat. Ular do'zax bilan qaynoq suv orasida berib kelib turadi. Ya'ni gohida o't bilan, gohida qaynoq suv bilan azoblandi. Rahmon surasi 44-oyat. Jahannam nima degan yomon joy, ya'ni do'zax nima degan yomon o'rin va qarorgoh. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Jahannam haqiqatan yomon qarorgohdir, yomon joydir. Furqon surasi 66-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Onunğa mümin birodari munozirlashgan holda aytdi. Seni aslida tuproqdan, ondan abi ma'nidan yaratib, ondan seni ravus inson qilgan zotni inkor qilamsan. Lekin men Parvardigorim bo'lgan u Allohni e'tirof qilaman. Parvardigorimga hech ahdini shirk keltirmayman. Sen beg'inga kirgan chig'ingda Allohning xolig'in bo'ladi. Allohning yordami bo'lmasa, qo'limdan hech ish kelmaydi desangchi. Sening qarashingcha, mening melim va avladim seninkidan oz bo'lsinmi? Umidki, Parvardigorim menga sening beg'ingdan yaxshiroq narsa ato qilg'ay. Beg'inga osmondan bir ofat yuzlantirish bilan beg'ing tub-tuz qaqas yerga aylanib qolg'ay. Yoki uning suyi singib ketib, uni izlash, ya'ni eslik keltirish sening qo'lingdan kelmaydi. Sura Kaf 37, 38, 39, 40, 41-oyat to'g'risida. Faqir musulmonning javobi to'g'risida. Alloh taolo kafirning hamrohi bo'lgan faqir musulmonning uningga nasihat qilgan, uni Alloh taologa ishonmaganligidan va dunyoga qo'llanib ketganligidan to'sqan asosda kafirga bergan javobini bayon qilib mundaq dedi. Seni aslida tuproqdan, ondan abi ma'nida yaratib, ondan seni ravus inson qilgan zotni inkor qilamsan. Ya'ni bu mu'minning kafirning o'zini insonlarning otasi bo'lgan Adam alayhissalomdan laydan yaratib, ondan uning naslini abi ma'nidan yaratgan Parvardigorga qilgan inkorini qattiq tanqid qilishidir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Allohni qandoq inkor qilasizlarki, jonsiz edinglar, Alloh sizlarga jon berdi.
Ya'ni atanglarning pushtida, ananglarning qarnida abi ma'ni edinglar. Keyin ajlinglar to'shqanda Alloh jinonlarni oladi. Undan keyin tirildirdi. Baqara surasi 28-oyatning bir qismi. Ya'ni sizlar Parvardigoringlarni qandoqmi inkor qilasizlar? Sizlarga uning borlig'ini ko'rsatib turadigan alomatlar nihoyat ochiqdir. Har bir inson ko'nglida har bir maxluqotning aslida yo'q ekanligini, ondan uning borliqqa keltirilganligini, uning o'zini paydo qilmaganligini yoki uni o'ziga o'xshash maxluqotlarning birarsi paydo qilmaganligini obdan biladi. Shundoq bo'lgan ekan, u o'zining uningdan boshqa iloh yo'q bo'lgan zot, o'zini va barliq narsalarni yaratquchi bo'lgan Alloh taolo tarafidan barliqqa keltirilganligini bilib yetadi. Shunga mo'min mundoq dedi: lekin men Parvardigorim bo'lgan u Allohni e'tirof qilaman. Ya'ni men sen degandek demayman. Men Alloh taolaning bor va birligini, uning Parvardigor ekanligini e'tirof qilaman. Parvardigorimga hech ahdini sherik keltirmayman. Ya'ni u bo'lsa sherik keltirmay ibodat qilinadigan Alloh taolodir. Sen beg'inga kirgan chag'ingda Allohning xolig'ini bo'ladi. Allohning yordami bo'lmasa qo'limdan hech ish kelmaydi desangchi. Sening qarshingcha mening milim va avladim seninkidan oz bo'lsimi? Ya'ni bu uni shundoq deyishga rag'batlantirishdir. Ya'ni sen beg'inga kirgan va uningga qaraganda u sana yaqinlik ko'ringan vaqtida Alloh taolaning sana ato qilgan ne'matlari sana boshqa birisiga bermagan mol dunyo va balchaqalarni berganligi uchun uningga hamd etsangchi. Va Alloh taolaning yordami bo'lmasa qo'limdan hech ish kelmaydi desangchi. Shunga ba'zi salaf olimlari kimga o'zining holi yoki mol mulki va yoki bol chaqalari yaxshi ko'rinib, uni xursand qildirsa, u Allohning yordami bo'lmasa qo'limda hech ish kelmaydi desin. Bu Alloh taolaning sen beg'inga kirgan chag'ingda Allohning xolig'in bo'ladi. Allohning yordami bo'lmasa qo'limda hech ish kelmaydi desangchi degan oyatidan chiqarilgan hukmdir. İmam Buxoriy va Muslim Abu Musaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom menga: "Men seni jannatning xazinalaridan biriga boshlab qo'yaymi? U bo'lsa-mu Allohning yordami bo'lmasa qo'limdan hech ish va hech narsa kelmaydi deyishdir" dedi. Ya'ni la havla va la quvvata illa billahini deyishdir. Umidki Parvardigorim menga sening beg'ingdan yaxshiroq narsa ato qilg'ay. Ya'ni oxiratda Parvardigorim menga beg'ingdan yaxshiroq narsa ato qilg'ay. Sen menga yo'q bo'lib ketmaydi deb o'ylagan dunyodagi beg'ingga osmondan bir ofat yuzlantirish bilan beg'ing tub-tuz qog'oz yerga aylanib qolg'ay. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Zakhok, Qatada qatorliqlar va Malikning rivoyat qilishicha Zuhri osmondan bir azobni yuzlantirish bilan dedi: "To'g'risi osmondan tushgani bog'ning mevalarini va daraxtlarini yo'lib tashlaydigan qattiq yomg'irdir." Shunga u mundoq dedi: "Beg'ing tub-tuz qog'oz yerga aylanib qolg'ay." Ya'ni odamning izimi tushmaydigan seliq tub-tuz qog'oz to'proqliq yerga aylanib qolg'ay. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bu oyatning ma'nosi haqida hech nima undirmaydigan giyohsiz zaminga aylanib qolg'ay deganlikdir dedi. Yoki uning suyi singib ketib, uni izlash, ya'ni asliga keltirish sening qo'lingdan kelmaydi. Ya'ni uning suyi zaminga singib ketib, uni qayta chiqarib olish qo'lingdan kelmaydi. Alloh taolo bu vaqtda undoq dedi: "Ularga aytib beqinglarchi, suyinglar yer ostiga singib ketsa, sizlarga kim yaqin suv keltirib beradi degin." Bismillahirrohmanirrohim. Uning mevalari, ya'ni beg'i vayron bo'ldi. Tilining bedishlari yerga yiqildi. U boqqa sarf qilgan chiqimlariga hasrat chekib, ikki olqinini uvlig'il turdi. Hamda u: "Men Parvardigorimga hech ahdini sherik keltirmasam-chu" dedi. Uningga Allohdan boshqa yordam qiladigan, ya'ni uningdan bu baloni dafi qiladigan hech jamoa bo'lmadi. O'zigimi yo o'zi yordam qilolmadi. Ya'ni baloni o'zidan dafi qilolmadi. Bu yerda, ya'ni mundaq holatda madadkor bo'lish faqat barhaq Allohga xosdir. Alloh o'ziga iymon etuvchilarga dunyo va oxiratda yaxshi mukofot berguchidir. Uningga yo'langan va uni umid qilganlarning oqibatini yaxshi qilguchidir.
Sura Kaf 42, 43, 44 oyat to'g'risida. Kafirlikning yomon oqibati to'g'risida. Uning mevalari yana beg'ayvayron bo'ldi. Ya'ni uning mol dunyosi, yana bir rivoyatga asosan uning mevalari vayron bo'ldi. Ya'ni kafirning o'zini go'llagan va Alloh taoloni tonishdan to'sqan beg'iyga mu'min hamrohi qo'rqitgan va o'zini ensirgan azob keldi. Telining bedishlari yerga yiqildi. U boqqa sarf qilgan chiqimlariga hasrat chekib, ikki olqinini ulug'il turdi. Hamda u men Parvardigorimga hech ahdini sherik keltirmasam-chu dedi. Uningga Allohdan boshqa yordam qiladigan, ya'ni uningdan bu baloni dafi qiladigan hech jamoa bo'lmadi. O'zigimi o'zi yordam qila olmadi. Ya'ni baloni o'zidan dafi qila olmadi. Ya'ni u faxrlangandek uning urug' tuqqanlari va balchaqlari bo'lmadi. Bu yerda yana mundaq holatda madadkor bo'lish faqat barhaq Allohga xosdir. Bu oyatda ikki xil qiroat bo'lib, birinchi xil qiroatga asosan bu oyatning ma'nosi mundaq holatda yaqinlashish Alloh taolo xosdir deganlik bo'ladi. Ya'ni azob kelganda mu'min yoki kofir bo'lsin, har bir kishi Alloh taolo tarafiga qaytadi. Uningga yaqinlashidi va uningga bosh egidi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: ular bizning azobimizni ko'rgan chaqda biz bir Allohga iymon etdik. Biz burun Allohga sherik qilgan butlarni inkor qildik dedi. Mu'min surasi 84-oyat. Alloh taolo Fir'avndan xabar berib mundaq dedi: Fir'avn g'arq bo'lgan vaqtda iymon etdimki, Isroil avlodi iymon etgan ilohdan g'ayri iloh yo'qdir. Men musulmonlardanman dedi. Onunğa deyildi ki, hayatdan ümid üzgünündə, əmdə iman etamsan, ilgiri Allah'a asilik qılğan və buzğunçılıq qılğanlardan bolğan idin. Yunus suresi 90-91 ayetler. İkinci xil qiraatga asasen bu ayetning ma'nosi mushundaq holatda hukm chiqarish, madadkor bo'lish marhaq Alloh taolo xosdir deganlik bo'ladi. Allah o'ziga iymon etuvchilarga dunyo va oxiratda yaxshi mukofot berguchidir. Onunğa yo'langan va uni umid qilganlarning oqibatini yaxshi qilguchidir. Bu oyatning arab tilida ikki xil grammatik tahlil usuli bo'lib, bir xil grammatik usulga asosan tafsir qilinganda oyatning ma'nosi Alloh taolaning roziligi uchun bo'lgan ishlarning mukofoti yaxshidir. Oqibati madihlanguchidir va yaxshidir deganlik bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularga, ya'ni kishilarga dunyo tirikchiligi haqida mundaq bir misolni keltirgin. U shuningga o'xshaydi-ki, biz osmondan yomg'ir yog'dirdik. Shu suv bilan zaminning o'simliklari bir-biriga chirmishib bo'lib o'sdi. Keyin u qurib to'kildi. Shamollar uni taraf-tarafga uchirib ketdi. Alloh har narsaga qodirdir. Mollar va bolalar dunyo tirikchiligining zinnatidir. Boqiy qoladigan yaxshi amallarning savobi Parvardigoringning nazarida texim yaxshidir. Umid texim cho'ngdir. Sura Kaf 44-45 oyat to'g'risida. Bu dunyoning misoli to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni kishilarga dunyo haqida misol keltirib berishga buyurib mundaq dedi: Ey Muhammad, ularga, ya'ni kishilarga dunyo tirikchiligi haqida mundaq misolni keltirgin. U yo'qolib ketishda va tugab ketishda shuningga o'xshaydi-ki, biz osmondan yomg'ir yog'dirdik. Shu suv bilan zaminning o'simliklari bir-biriga chirmishib bo'lib o'sdi. Ya'ni zaminning o'simliklari chiroyli o'sdi. O'simliklarni chechaklar va yeşilchiliklar qoplab ketdi. Keyin u qurib to'kildi. Shamollar uni taraf-taraf uchirib ketdi. Alloh har narsaga qodirdir. Ya'ni Alloh taolo ko'kartishga va uni quritishga qodirdir. Alloh taolo ko'p hollarda dunyoga mushu misolni keltirdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: hayoti dunyoning misoli tez o'zgarishida, ne'matlarning baqosizligida, kishilarning uning bilan mag'rur bo'lishida. Biz osmondan tushirgan yomg'ir suyiga o'xshaydi-ki, uning bilan zaminning insonlar, hayvonlar yeydigan turli o'simliklari unib chiqib, bir-biri bilan giralishib ketgan. Hatto zamin go'zal tusga kirgan. Chiroyli yasangan zamin ilgari undan molosul ilishqa jazmi qilib turgan chaqda nagahan kechisi yoki kunduzi uningga qazoyimiz yetdi-da, ziroatlarni tunugun, ya'ni ilgari yo'qdek butunlay o'rib tashlangandek qilib etdik.
ya'ni nobud qilib yo'q qildik. Fikr yuritadigan qavm uchun oyatlarni mushundoq tafsiliy bayon qilamiz. Yunus surasi 24-oyat. Sen bilmamsanki, Allah bulutdan yağmur yağdırıdı. Ondan onu yerga singdirib, buloqni paydo qiladi. Ondan Allah onun bilan rangi xilma-xil ziroatlarni undiradi. Ondan u quriydi. Onun sarg'ib ketganligini ko'rsan. Ondan Allah onu shox-shumbaga aylantirdi. Uningda haqiqatan aql egillari uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan ibrat bor. Zumar surasi 21-oyat. Bilanglarki, dunyo tirikchiligi o'yindan, kishini oxiratda g'aflat qoldiradigan mashg'ulotdan, zib-zinnatdan, o'zaro faxrlanishdan, pul-mol farzand ko'paytirib faxrlanishdan iboratdir. Biror yig'ish bilan o'stirgan o'simlik dehqonlarni xursand qilgan yomg'irga o'xshaydi. Ondan u o'simlik qurib qoladi. Uning sarg'ib qolganligini ko'rsan. Ondan u yenchilgan cho'pga aylandi. Oxiratda kuffarlar uchun qattiq azob bor. Yaxshi bandalar uchun Allohning mag'firati va roziligi bor. Dunyo tirikchiligi faqat g'ofil odam oldindan bahramandir. Hadid surasi 20-oyat. Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: Dunyo shirin va rangarangdir. Alloh taologa ibodat qilishning mol dunyo to'plagandan va bola-chaqalardan yaxshi ekanligi to'g'risida. Mallar va bolalar dunyo tirikchiligining zinnatidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Ayollar, o'g'illar oltin kumushdan to'plangan ko'p mollar, arg'umoqlar, charovlar va ekinlardan iborat ko'ngil tortadigan narsalarning muhabbati insonlarga chiroyli ko'rsatildi. Ular dunyo tirikchiligida manfaatlanadigan baqasi yo'q shaylardir. Allohning dargohida bo'lsa qaytadigan go'zal joy, ya'ni jannat bordir. Shuning uchun boshqaga emas, jannatga qiziqish kerak. Al-Imron surasi 14-oyat. Sizlarning mollaringlar, bolaringlar sizlarga Alloh taologa yuzlanishinglar va uning ibodat qilishinglar, bola vaqanglar bilan ularga mol dunyo sizlarning mollaringlar, bolaringlar sizlarga Alloh taolo tarafidan bir turli sinoqdir. Allohning dargohida katta savob bor. Tag'obun surasi 15-oyat. Ya'ni sizlarning Alloh taologa yuzlanishinglar va uning ibodat qilishinglar, bola vaqanglar bilan ularga mol dunyo to'plash va ularga haddidan ortiq ko'yinib ketishinglardan yaxshidir. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Baqiy qildigan yaxshi amallarning savobi Parvardigorimning nazarida texim yaxshidir. Umid teximi cho'ngdir. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Said ibn Jubayr va ko'plagan salaf olimlari yaqi qoladigan yaxshi amallardan 5 vaqt namoz ko'z tutadi dedi. Ata ibn Abu Ribaha va Said ibn Jubayr qatorliqlar Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning baqiy qoldigan yaxshi amallardan subhanalloh, alhamdulillah, la ilaha illalloh, Allohu akbar ko'z tutiladi deganligini rivoyat qildi. Müminlərinin başlığı bolğan Osman ibn Affan radhiyallohu anhudan baqiy qoldigan yaxshi amallar qaysilar deb so'ralganda, u baqiy qoldigan yaxshi amallar bo'lsa, la ilaha illalloh, subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar, la havla va la quvvata illa billahil aliyyil azim lardir deb javob bergan. Buni Imom Ahmad rivoyat qilgan. Imom Ahmad payg'ambar alayhissalomning bir azodgardisidan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Tarazida eng ig'ir o'ltiradigan la ilaha illalloh, Allah, la ilaha illalloh, Allohu akbar, subhanalloh, alhamdulillah va yaxshi bolasi o'lib ketganda uningda ajr kutib qilingan savrdan iborat 5 ish nima degan yaxshi? Alloh taologa, oxirat kuniga, jannat va do'zaxning borligiga, o'lgandan keyin tirilishning haq ekanligiga va hisobning borligiga chin qalbidan ishongan holda o'lib ketib, Alloh taolo bilan uchrashgan kishi kirdigan yuqoridagi ishlar nima degan yaxshi? Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning baqiy qoldigan yaxshi amallar degan oyatdan Alloh taoloni zikr qilish, la ilaha illalloh, Allohu akbar, subhanalloh, alhamdulillah, tabarakalloh, la havla va la quvvata illa billah, astag'firullah deyish. Payg'ambar alayhissalomga dur to'qish, ro'za tutish, namoz o'qish, haj qilish, sadiqa berish, qul ozod qilish, Alloh taoloning yo'lida urush qilish, urug' tuqqanchilik munosabat o'rnatish va bulardan boshqa barliq yaxshi ishlar ko'zda tutiladi. Bular bo'lsa baqiy qoladigan yaxshi amallardirki, osmon zaminli bo'ldikan, egziga jannatda
baqiy qilinib saqlanib turdi deganlikni rivoyat qiladi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhuning baqiy qoldigan yaxshi amallar bo'lsa, yaxshi so'zdir deganligini rivoyat qiladi. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslama baqiy qoldigan yaxshi amallardan barliq yaxshi amallar ko'zda tutildi dedi. Bu qarashni Ibn Jarir to'g'ri deb qaradi. Bismillahirrohmanirrohim. O kunda, ya'ni qiyomat kunida biz tog'larni yo'q qilamiz. Zaminni ochiq, tubtuz ko'rsin. Ya'ni uni to'sib turadigan tog', daraxt, binolar bo'lmaydi. Ularni, ya'ni insonlarni mashargohga yig'amiz. Ulardan bir kishini qoldirib qo'ymaymiz. Ular, ya'ni jami xaloyiq sab-sab bo'lishib Parvardigoriga to'g'rilandi. Kafirlarga, sizlar bizning oldimizga sizlarni dastlabda qanday yaratgan bo'lsak, shu holatda malsiz, balasiz, yalang'och keldinglar. Balki sizlarga va'da qilingan chaqni bekitmaydi deb o'ylagansizlar. Ya'ni o'lgandan keyin tirilish, hisob berish, jazoga tortilish yo'q deb o'ylagansizlar deymiz. Kishilarning namamali o'tirib qo'yiladi. Gunohkorlarning uningdagi xotirlardan qo'rqqanligini ko'rsin. Ular voy bizga, bu namamalga cho'ng-kichik gunohning hammasi xotirlanibdi deydi. Ular qilgan etganlarining hammasining namamaliga xotirlanganligini ko'rdi. Parvardigoring hech odamga zulm qilmaydi. Sura Kaf 47, 48, 49-oyat to'g'risida. Qiyomat bo'lganda yuz beradigan qo'rqinchli cho'ng ishlar to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda qiyomatning qo'rqinchli ishlaridan va qiyomat bo'lganda bo'ladigan katta ishlardan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "O kunda osmon qattiq tavraydi, tog'lar qattiq sayr qiladi, ya'ni zaminning ustidan to'zib yo'qolib ketadi." Tur surasi 9-10-oyatlar. Ya'ni tog'lar o'z o'rinlaridan boshqa tarafga elib ketiladi va to'zitib. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Tog'larni turg'un holatda gumon qilasizlar. Halbuki ular bulutdek cho'gilib turadi." Naml surasi 88-oyatning bir qismi. Tog'lar itilgan yo'ngdek bo'lib ketadi. Qariya surasi 5-oyat. Ular sendan tog'lar to'g'riliq, ya'ni tog'ning oqibatining qandoq bo'lganligi to'g'riliq so'raydi. Aytqinki, Parvardigorim ularni hukm talqon qilib, andin shamolni avatib uni so'raydi. Ularni tuzlanlikka aylantiradi. U yerlarda na cho'nqurlikni, na egizlikni ko'rmaysan. Taha surasi 105, 106, 107-oyat. Oyatlar. Ya'ni Alloh taolo o'zining tog'larni elib ketib yo'qotadiganligidan, zamin yuzining taptakshi bo'lganligidan va zaminning ustida na cho'nqurlikdagi jilg'a, na egizlikdagi tog' qolmay tubtuz bo'lganligidan xabar berdi. Zaminni ochiq, tubtuz ko'rsin. Ya'ni uni to'sib turadigan tog', daraxt, binolar bo'lmaydi. Ya'ni zaminni hech kishiga nishon bo'lmagan va kishini to'sib oladigan biror yer bo'lmagan, o'ch qoldi ko'rsin. O kunda barliq maxluqotlar Parvardigoriga o'p-ochiq holda ko'rindi. Ularning ichida Alloh taolo yo'shirin bo'lib qoldigidan yo'qdir. Mujohid va Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Zaminda kishilarni ko'rishdan to'salg'i bo'lib oladigan to'salg'i va kishilarni yo'shirib oladigan narsa qolmaydi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida zaminda kishilarni ko'rishdan to'salg'i bo'lg'idek bino va dal-daraxtlarmi qolmaydi dedi. Ularni, ya'ni insonlarni mashargohga yig'amiz. Ulardan bir kishini qoldirib qo'ymaymiz. Ya'ni ilgarikilarni va keyingilarni bir yerga to'playmiz. Ulardan mayli cho'ng yoki kichik bo'lsin, bir kishini qoldirib qo'ymaymiz. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Aytqinki, ilgarikilar va keyingilar ma'lum kunning muayyan vaqtida, ya'ni qiyomatda to'plandi. Voqea surasi 49-50-oyatlar. Ana shu kun butun xaloyiq hisob berish uchun yig'iladigan kundir. Ana shu kun hamma hozir bo'ladigan kundir. Hud surasi 103-oyatning bir qismi. Ular, ya'ni jami xaloyiq sab-sab bo'lishib Parvardigoriga to'g'rilandi.
Bu oyatning ma'nosi haqida ikki xil ko'z qarash bor. Uning biri barliq kishilar Alloh taolaning oldida bir saf bo'lib turdi degan ko'z qarashdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Jibril va farishtalar saf bo'lib turib ketadigan kunda, ya'ni qiyomatda, ularning orasida mehribon Allohning izniga erishgan va to'g'ri so'zni qilganlardan boshqa hech ahdining so'z qilishiga bo'lmaydi. Naba surasi 38-oyat. Yana bir bo'lsa, kishilar Alloh taolaning oldida saf-saf bo'lib turadi degan ko'z qarashdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Parvardigoring kelgan va farishtalar saf-saf bo'lib kelgan chaqda. Fajr surasi 22-oyat. Kafirlarga, sizlar bizning oldimizga sizlarni dastlabda qanday yaratgan bo'lsak, shu holatda molsiz, bolasiz, yalang'och keldinglar deymiz. Ya'ni bu qiyomat kunini inkor qilganlarga qilingan qattiq tanqid va ularni guvohchilarning qishida mat qilishdir. Shunga Alloh taolo ularga mundaq dedi: Balki sizlarga va'da qilingan chaqni bekitmaydi deb o'ylagansizlar. Ya'ni o'lgandan keyin tirilish, hisob berish, jazoga tortilish yo'q deb o'ylagansizlar. Ya'ni sizlar qiyomat yuz beradi, u cho'qim bo'ladi deb o'ylamagan bo'lg'aytinglar. Kishilarning amali o'tirg'i qo'yiladi. Ya'ni kishilarning katta yoki oddiy, kichik yoki cho'ng bo'lsin, hamma ishlari xotirlangan daftar o'tirg'i qo'yiladi. Gunohkorlarning uningdagi xotirlardan qo'rqqanligini ko'rsin. Ya'ni gunohkorlarning uningdagi xotirlangan gunoh ishlaridan va yomon qilmishlaridan qo'rqqanligini ko'rsin. Ular dunyoda hayotiga sal qarab behuda o'tkazib o'tganligiga hasratlanib mundaq deydi: Voy bizga, bu namam amalga cho'ng-kichik gunohning hammasi xotirlanibdi-ku. Ular qilgan etganlarining hammasining nam amaliga xotirlanganligini ko'rdi. Ya'ni ular yaxshi yoki yomon bo'lsin, hamma qilmishlarini daftarda ko'rdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: U kunda, ya'ni qiyomat kunida, har odamning qilgan yaxshi ishlari, yomon ishlari o'zlarining oldida ayon bo'ladi. Ular yomon ishlarini ko'rmaslikni, o'zi bilan yomon ishlarining orasida mashriq bilan mag'ribning orasidek uzun musofa bo'lishini orzu qiladi. Al-Imron surasi 30-oyatning bir qismi. Bu kunda insonga cho'ng bo'lsin, kichik bo'lsin, yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin, ilgari oxir qilgan amallari uqtiriladi. Qiyomat surasi 13-oyat. Sirlar oshkora qilinadigan kunda, ya'ni qiyomatda, ya'ni qiyomat kunida yoshirin sirlar va maxfiyatliklarning hammasi oshkora bo'ladi. Imom Ahmad Anas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Qiyomat kuni har bir xiyonatchi uchun uning xiyonatchi ekanligi bilinib turish uchun bayroq tiklindi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda mundaq deb keldi: Qiyomat kuni xiyonat qilgan insonlarning qilgan xiyonatiga qarab sag'risiga bir bayroq tiklanib, bu palonning o'g'li palonning xiyonatidir deyiladi. Parvardigoring hech odamga zulm qilmaydi. Ya'ni Alloh taolo bandalari ichida ularning barliq qilmishlariga hukm chiqaradi. Ulardan birarsiga val qilmaydi. Aksicha Alloh taolo ularni kechiradi va rahim qiladi. Xalqan kishini qudrati, hikmati va adilligi bilan azoblaydi. Do'zaxni kafirlar va gunohkorlar bilan to'shqizadi. Ondan do'zaxdan gunohkorlarni qutuldirib chiqib, do'zaxda faqat kafirlarni mangu qo'yib qo'ydi. Alloh taolo hech kishiga uvol qilmay hukm chiqaruvchi zotdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Alloh haqiqatan zarracha zulm qilmaydi. Agar kishining zarracha yaxshiligi bo'lsa, Alloh uni assilab ziyoda qiladi. O'z dargohidan buyuk ajr, ya'ni jannat ato qiladi. Nisa surasi 40-oyat. Qiyomat kuni biz amallar tortiladigan adolat tarosini o'rnatamiz. Hech odamga qilchi uvol qilinmaydi. Ya'ni yaxshi odamning yaxshiligi kamaytirib etilmaydi. Yomon odamning yomonligi oshirib etilmaydi. Agar uning qishchaqlik amali bo'lsa-mu, uni hozir qilamiz. Bandalarning amallaridan hisob olishga biz yetarlikmiz. Anbiya surasi 47-oyat. Bu vaqt kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Imom Ahmad Abdullah ibn Uqayldan Jabir ibn Abdullahning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Menga payg'ambar alayhissalomdan hadis anglagan bir kishining xabari yetdi. Men o kishidan shu hadisni anglamoqchi bo'lib, uning qishig'i berish uchun bir to'g setib olib, uningga yuk taqlarimni ortib safarga chiqdim.
Bir oycha yo'l yurgandan keyin Shamga, ya'ni uning qishig'iga keldim. U kishi bo'lsa Abdullah ibn Unays ekan. Men ishik baqarga uningga Jabir ishik oldida qoldi degan dedim. U uyda turib, Jabir ibn Abdullahmi dedi. Men ha dedim. Shuning bilan u chopinni so'raguncha chiqib meni quchoqladi. Menmi uni quchoqladim. Ya'ni biz quchoqlashib ko'rishdik. Men menga sening payg'ambar alayhissalomning qissasi haqida bir hadis anglaganliging xabari yetdi. Men u hadisni anglashdan burun ya sening o'lib ketishingdan yoki mening o'lib ketishimdan qo'rqqan edim dedim. U men payg'ambar alayhissalomning Alloh taolo qiyomat kuni kishilarni yalang'och, xatnisiz va ular bilan birga hech narsa bo'lmagan holda bir yerga to'playdi. Ondan ularni yiroqdagi odamni xuddi yaqindagi odam anglagandek anglaydigan ovoz bilan chaqirib, men podshohdurman, men hisob olg'uchidurman. Jannati bo'lgan bir kishi, do'zaxiy bo'lgan bir kishining oddiysi bir qachat salg'anchilik haqqi bor bo'lsa, men jannati bo'lgan kishidan uning shu haqqini elib bermaguncha u do'zaxga kirib ketmaydi. Do'zaxiy bo'lgan bir kishi, men jannati bo'lgan bir kishining oddiysi bir qachat salg'anchilik haqqi bor bo'lsa, men do'zaxiy bo'lgan kishidan uning shu haqqini elib bermaguncha u jannatga kirib ketmaydi deydi. Deganligini angladim. Biz Alloh taolaning payg'ambari, u chaqda biz Alloh taolaning oldiga yalang'och, xatnisiz va o'zlarimizni bilan hech narsa bo'lmagan holda kelgan tursak, bir-birimizning haqqini qaysi usulda elib berdi dedik. Payg'ambar alayhissalom birining yaxshi amalini elib berish yoki yomon amalni yuklab qo'yish orqali elib berdi dedi. Ya'ni yaxshi amal ibodatlar bor kishilarning yaxshi amallari haqqi bor kishiga elib berdi. Agar uning yaxshi amallari bo'lmasa, haqqi bor kishining gunohlarini uning ustiga ortib qo'ydi. Shu'ba Osman ibn Affan radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kuni mungiz yo'q hayvonlarga mungiz bor hayvonlardan qisos elib berdi. Bu hadisni Imom Ahmadning bolasi Abdulloh rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida biz farishtalarga odamga sajda qilinglar dedik. Iblisdan boshqa hammasi sajda qildi. Iblis jinlardan edi. Shunga u Parvardigorning itoatidan chiqdi. Meni qo'yib iblisni va uning avlodini do'st qilib olamsizlar, holbuki ular sizlarga dushmandir. Iblis zolimlar uchun nima degan yomon badal. Ya'ni Allohga ibodat qilishning o'rniga shaytonga cho'qinish nima degan yomon. Surkaf 50-oyat to'g'risida. Adam alayhissalom bilan iblisning qissasi to'g'risida. Alloh taolo iblisning insonlarga bo'lgan dushmanligini va burun ularning dadasi Adam alayhissalomga bo'lgan dushmanligini ularga eskartib, insonlarning ichidan iblisga agashgan, yo'q yerdan paydo qilib yaratgan, mehribonlik yusidan rizq va oziqlik bergan yaratquchisi va egisi bo'lgan Alloh taologa qarshilik qilib, iblis bilan do'st bo'lgan va Alloh taolo bilan dushmanlashgan kishini tanqiqlab mundoq dedi. O'z vaqtida biz farishtalarga odamga sajda qilinglar dedik. Ya'ni Baqara surasida bayon qilgandek Adam alayhissalomga sajda qilishga kelgan buyruq hamma farishtalarga kelgandir. Bu Adam alayhissalomni hurmatlash va uni cho'ng bilish uchun qilingan sajda edi. Alloh taolo farishtalarni Adam alayhissalomga sajda qilishga buyurganligini bayon qilib mundoq dedi. Parvardigoring o'z vaqtida farishtalarga aytdi: Men haqiqatan qarilaydan yasalib shaklga kirgizilgan, cheksiz jaranglaydigan, quruqlaydan inson, ya'ni Adam alayhissalomni yaratdim. Men uni to'liq yaratgan, ya'ni uni yaratib suratga kirgizib, a'zolari to'liq va mukammal inson holatiga keltirgan va uningga jon kirgizgan chig'imda sizlar uningga sajda qilinglar. Hijr surasi 28-29-oyatlar. Iblisdan boshqa hammasi sajda qildi. Iblis jinlardan edi. Ya'ni iblisni uning asli moddasi xiyonat qildirdi. Chunki u o'tning yolqinida yaratilgan edi. Farishtalarning asli yaratilishi moddasi nurdir. Imom Muslim bu vaqtda Aysha radhiyallohu anhodan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Farishtalar nurdan yaratildi. Iblis o'tning yolqinidan yaratildi va odam sizlarga sifatlab berilgan narsadan yaratildi. Halqiliq paytda hamma narsa o'z tabiatini oshkorlaydi. Halqiliq chaqda iblisni uning tabiati xoinlik qildirdi.
Aslida iblismo farislarning amallarini qilib, ularga o'xshash Alloh taologa toat ibodat qilgan edi. Shunga u farislar bilan billa Adam alayhissalomga sajda qilishga buyurildi. Lekin u qarshilik ko'rsatish bilan osiylik qildi. Ondan Alloh taolo uning jindan ekanligini, ya'ni uning o'tning yolqinda yaratilganligini eskartdi. Ya'ni uning tabiati boshqa bo'lg'achqa, tabiatining uningga xoinlik qildirganligini eskartdi. Alloh taolo iblisning bu vaqtda degan so'zini bayon qilib mundaq dedi: Iblis, men uningdan ortiq, meni o'tdan yaratding, uni loydan yaratding dedi. Sat surasi 76-oyat. Hasan Basri: Iblis ozgina vaqtmi farishtalardan bo'lgan emas. Xuddi Adam alayhissalom insonlarning asli bo'lganidek, iblismo jinlarning aslidir dedi. Buni Ibn Jarir rivoyat qildi. Shunga u Parvardigorning itoatidan chiqdi. Ondan Alloh taolo iblisga ergashgan va uning bo'ysungan kishilarni tanqid qilib mundaq dedi: Meni qo'yib iblisni va uning avlodini do'st qila olamsizlar? Holbuki ular sizlarga dushmandir. Ya'ni menga bo'ysunishning o'rniga uningga bo'ysunamsizlar. Iblis zolimlar uchun nima degan yomon badal. Ya'ni Allohga ibodat qilishning o'rniga shaytonga cho'qinish nima degan yomon. Bu xuddi Alloh taolaning Yasin surasida qiyomat kuni bo'ladigan qo'rqinchli ahvollarni baxtlik va badbaxtlardan iborat ikki guruhning birlagan joyini bayon qilib bo'lgandan keyin mundaq deganga o'xshaydi: gunohkorlarga ey gunohkorlar, bugun bir tarafga ayrilinglar deyildi. Sizlarga payg'ambarlarim orqali ey odam bolalari, shaytonga cho'qinmanglar. U haqiqatan sizlarga oshkor dushmandir. Menga ibodat qilinglar, bu to'g'ri yo'ldir deb tavsiya qilmadimmi? Shubhisizki, shayton sizlardan nurg'un kishilarni ozdirdi. Buni tushunmamsizlar. Yasin surasi 59-oyatdan 62-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni shaytonlarga osmonlarning va zaminning yaratilishini va ularning o'zlarining yaratilishini ko'rsatganim yo'q. Ya'ni mazkurlarni xalq etgan chig'imda ularni hozir qilganim yo'q. Kishilarni ozdiruvchilarni yordamchi qilib olganim yo'q. Sura Kaf 51-oyat to'g'risida. Mushriklarning ilohlarining biror narsaning yaratilganligini va hatto o'zlarining yaratilganligini ko'rmaganligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Sizlar meni qo'yib do'st tutgan ilohlaringlar bo'lsa, ularmi sizlarga o'xshash hech narsaga ega emas maxluqotlardir. Men ularga osmonlarning va zaminlarning yaratilganligini ko'rsatmadim, chunki ular u vaqtlarda yo'q edi. Men bo'lsam hamma narsalarni yolg'iz yaratgan, ularni boshqarib turadigan va ularning vazifalarini o'rinlashtirgan zotdirman. Bu ishlarda mening sherikim, vazirim, maslahatchim yoki tangtushim yo'qdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Aytqinki, sizlar Allohni qo'yib ma'bud deb qaraganlarni chaqiranglar. Ular osmonlarda va zaminda zarra chog'liq narsaga ega bo'la olmaydi. Ularning osmon zaminning yaratilishi va boshqarilishida Allohga hech sherikchilik yo'q. Ularning ichida Allohga osmon zaminni idora qilishda yordamlashadigan hech shafoatchim yo'q. Alloh izni bergan odamdan boshqa Alloh taoloning dargohida shafoat paydo bermaydi. Saba surasi 22-23-oyat. Shunga Alloh taolo bu oyat mundaq dedi: Ozdiruvchilarni yordamchi qilib olganim yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Shu kunda Alloh ularga aytadi: Sizlar mening sheriklarim deb o'ylaganlarni chaqiranglar. Ular chaqiradi, lekin ularning sheriklari ijobat qilmaydi. Biz ularning orasida ular o'tolmaydigan halokatli joyni paydo qildik. Gunohkorlarni do'zaxni ko'rib, uningga kirdiganligiga jazm qiladi. Do'zaxdan qochadigan joy topolmaydi. Sura Kaf 52-53-oyat to'g'risida. Alloh taolaning sheriklari deb qaralganlarning javob qaytara olmaydiganligi va gunohkorlarning do'zaxga keltirilganligi to'g'risida.
Allah Taala qiyomat kuni guvohchilarning beshida mushriklarni tanqid va mat qilish yuzidan ularga mundoq deydi: sizlar mening sheriklarim deb o'ylaganlarni chaqiranglar. Ya'ni sizlar dunyoda Alloh Taolaning sheriklari deb o'ylaganlarni bugun chaqiranglar. Ular sizlarni bu holdan qutqizsin. Alloh Taolo bu vaqt mundoq dedi: biz dastlabda sizlarni qandoq xalq etgan bo'lsak, dargohimizga shundoq tanho keldinglar. Sizlarga biz ato qilgan narsalarni orqanglarda, ya'ni dunyoda qo'yib keldinglar. Ibodat qilinishga tegishli bo'lishda Allohning sheriklari deb gumon qilgan shafaatchilarni sizlar bilan birga ko'rmaymiz-ku. Ular bilan sizlarning oranglardagi munosabat haqiqatan uzildi. Sizlar shafaat qiladi deb gumon qilgan butlar barbod bo'ldi. An'am surasi 94-oyat. Ular chaqirdi, lekin ularning sheriklari ijobat qilmaydi. Alloh Taolo bu vaqt mundoq dedi: ularga sherik keltirgan ma'budlaringlarni chaqiranglar deyilgan hamon ular sherik keltirgan ma'budlarini chaqirdi. Ulardan javob kelmaydi. Ular azobni ko'rgan chaqda kafir bo'lganliklariga nadomat qilib, dunyodagi vaqtida hidoyat topgan bo'lishlarini orzu qiladi. Qasas surasi 64-oyat. Allohni qo'yib qiyomatgacha duoni ijobat qilishga qodir bo'lolmaydigan butlarga cho'qinadigan odamdanmi gumroh odam bormi? Butlar ularning duosidan g'ofildir. Qiyomat kuni insonlar hisob berish uchun to'plangan chaqda butlar ularga, ya'ni butparastlarga dushman bo'ladi. Ular tarafidan ibodat qilinganligini inkor qiladi. Ahqof surasi 5-6-oyatlar. Ular, ya'ni mushriklar izzatga erishish uchun, ya'ni butlarining shafaati bilan Allohning oldida izzatli bo'lishlari uchun Allohni qo'yib ilohlar, ya'ni butlarga cho'qindi. Ish ularning gumon qilganidek emas. Ya'ni butlari ularning Alloh Taolo oldida izzat tepishlarining sababi bo'la olmaydi. Ularning, ya'ni mushriklarning cho'qinishini inkor qiladi. Ular, ya'ni mushriklarning dushmaniga aylandi. Maryam surasi 81-82-oyat. Biz ularning orasida ular o'talmaydigan halokatli joyni paydo qildik. Ya'ni u mushriklar dunyoda ilohlarimizni o'ylaganlarining qishiga berishga yo'l topolmaydi va ularning qishiga bora olmaydi. Alloh Taolo mushriklar bilan ularning ilohlarining orasini ayirdi. Biri-birining qishiga yetolmaydi. Ikkisining orasida halokatli joy, qattiq quruq va katta bir ishlar bordir. Ammo Alloh Taoloning biz ularning orasida degan oyatidan Abdullah ibn Amr degandek mu'minlar bilan kofirlar ko'zda tutilsa, u chaqda bu oyatning ma'nosi Alloh mu'minlar bilan kofirlarning orasini ayirdi deganlik bo'ladi. Alloh Taolo bu vaqtda bunday dedi: qiyomat kuni bo'lgan kunda mu'minlar bilan kofirlar bir-biridan ayriladi. Rum surasi 14-oyat. Alloh tarafidan keladigan qarshi to'g'ri bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kelishidan ilgari to'g'ri dinga yuzlangan. Bu kunda ularning bir qismi jannatga, bir qismi jahannamga ayriladi. Rum surasi 43-oyat. Gunohkorlarga: ey gunohkorlar, bugun bir tarafga ayrilinglar deyiladi. Yasin surasi 59-oyat. Shu kun, ya'ni qiyomat kunida mu'minlarni, kofirlarning hammasini yig'imiz. Andan mushriklarga: sizlar Allohga sherik keltirgan butlaringlar bilan birga o'rninglarda midirlamay turinglar deymiz. Ularning orasini ayiramiz. Ularning sherik keltirgan butlari aytadi: sizlar bilan bizning oramizda guvoh bo'lishga Alloh kifoyiki, sizlarning bizga cho'qinishinglardan biz g'ofil edik. Ya'ni biz ko'rmaydigan, anglamaydigan, his qilmaydigan jonsiz edik. Bu chaqda har odam ilgirki qilgan amallari ustida siniladi. Ya'ni yaxshimi, yomonmi, uning natijasi ne ko'rdi. Ular haq egisi Alloh Taolaning dargohiga qaytariladi. Ularning shafaat qiladi deb da'vo qilgan butlari ulardan o'zlarini chetga oladi. Yunus surasi 28-29-30-oyat. Gunohkorlarning
Günahkarlar dozaqni ko'rib, uning kirdiganligi jazm qiladi. Ya'ni jahannam 70 ming arg'amchisining har birini 70 ming farishta tutib so'ragan holda ularning oldiga ilib kelingandek va ular uni o'z ko'zlari bilan ko'rgandek, gunohkorlar o'zining jahannamga kirdiganligini jazm qiladi. Alloh taolo ularga hammani jahannamni ko'rsatishi, ularni g'am qayg'uga boldiroq selish uchundir. Chunki azobning tushishini kutish va undan qo'rqishning o'zimi azobdir. Do'zaxdan qochadigan joy topolmaydi. Ya'ni ularga jahannamdan qutuldiradigan yo'l yo'qdir. Ularning jahannamga kirishi cho'qimdir. Bismillahirrohmanirrohim. Bu Qur'onda insonlarga turli misollarni bayon qildik. Inson ko'p talash qiladi. Ya'ni ko'p talash qilish insonning tabiatidir. Surkaf 54-oyat to'g'risida. Qur'onda turli misollarning bayon qilinganligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: kishilarning haqdan ezib ketmasligi va to'g'ri yo'ldan chetnab ketmasligi uchun bu Qur'onda biz kishilarga turli misollarni va ularga lozimli hukmlarni tafsiliy bayon qilib berdik. Shundoq tursimi Alloh taolo to'g'ri yo'lga boshlagan va nijotlik yo'lini ko'rsatgan kishilardan boshqalari, ya'ni ko'p jidallashidi. Nahaqni deb haqqa qarshi chiqadi va nahaq tarafda turib davolashidi. Imom Ahmad Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom kechada ishni qiqib, meni va qizi Fatimani uyg'otib, namoz o'qimamsizlar dedi. Men ey Allohning payg'ambari, bizning jinimiz Alloh taolaning qo'lida. Alloh taolo avatishni xohlaganda avatido dedim. Ya'ni Alloh taolo xohlagan vaqtda bizga jinimizni avatido. Biz shu chaq uyg'onib qolib namoz o'qiymiz demoqchi. Odam uxlab qolganda uning jini Alloh taolaning qo'lida bo'ladi. Men shu gapni qilgan vaqtimda payg'ambar alayhissalom qaytib kelmadi. Men payg'ambar alayhissalomning qaytib ketib deb yotsa urg'ach Alloh taolaning inson ko'p talash qiladi, ya'ni ko'p jidallashish insonning tabiatidir degan oyatni o'qiganligini angladim. Bismillahirrohmanirrohim. İnsanlarga hidayet kelgan chaqda ularning iymon etmasliklari va Parvardigoridan mag'firat talab qilmasliklari faqat Allohning burunqilarga tutgan yo'lini, ya'ni halok qilishni kutadiganliklari yoki o'zlariga kelgan azobni ko'zlari bilan ko'rishni kutadiganliklari uchundir. Biz payg'ambarlarni faqat iymon etuvchilarga xushxabar berguchi, asila qiluvchilarni ogohlantiruvchi qilib avatimiz. Kafirlar payg'ambar ilib kelgan haqiqatni yo'q chiqarish uchun behuda so'zlarni qilib munozirlashidi. Ular mening oyatlarimni va ularga berilgan ogohlantirishlarni masxara, ya'ni o'yinchoq qilib oldi. Sura Kaf 55-56-oyat to'g'risida. Kafirlarning haddidan oshganligining bayoni to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda burunmu va hozirmi kafirlarning haddidan oshganligidan, ularning ro'shan faktlarni va mo'jizalarni ko'rib turibmi, ochiq haqiqatni inkor qilganligidan va ularning shu haqiqatga ergashmasliklarining o'zlariga va'da qilingan azobni ko'zlari bilan ko'rishni talab qilishlari uchun ekanligidan xabar berdi. Alloh taolo kafirlarning o'zlariga avatilgan payg'ambariga degan so'zlaridan xabar berib mundaq dedi: Agar so'zingda rostlardan bo'lsang, bizga osmondan azob tushirgin. Shuara surasi 187-oyat. Uning qavmining javobi: agar sen rasullardan bo'lsang, bizga Allohning azobini keltirgin deyishdan iborat bo'ldi. Ankabut surasi 29-oyatning bir qismi. Alloh taolo Qurayshliklarning degan so'zlarini bayon qilib mundaq dedi: o'z vaqtida ular agar bu, ya'ni Qur'on sening yoki bizning qattiq azob bilan agar bu Qur'on sening tarafingdan nozil bo'lgan haqiqat bo'lgan bo'lsa, osmondan ustimizga tosh yog'dirgin yoki bizni qattiq azob bilan jazolagin dedi. Anfal surasi 32-oyat. Ular aytdi: ey Qur'on nozil qilingan odam,
sen haqiqatan Mecnunsen. Eğer sen men Resulullah degan sözüngde rastçılardan bolsang, payg'ambarligingga guvohlik beradigan farzlarni oldimizga elib kelsangcho. Hicr surasi 6-7 oyatlar. Bu vaqtda buningdan boshqa yana nurg'unlagan oyatlar bor. İnsanlarga hidayet kelgan chaqda ularning iymon etmasliklari va Parvardigoridan mag'firat talab qilmasliklari faqat Allohning burunqilarga tutgan yo'lini, ya'ni halok qilishni kutadiganliklari yoki o'zlariga keladigan azobni ko'zlari bilan ko'rishni kutadiganliklari uchundir. Biz payg'ambarlarni faqat iymon etquchilarga xushxabar berguchi, asiylik qilg'uchilarni ogohlantirguchi qilib avatimiz. Ya'ni biz payg'ambarlarni azob kelishdan burun ularga ishongan va iymon etganlarga xushbishoratchi, o'zlarini inkor qilgan va o'zlariga qarshilik qilg'uchilarga ogohlantirguchi qilib avatimiz. Ondan Alloh taolo kofirlarning munozirlashadiganligidan xabar berib mundaq dedi: Kafirlar payg'ambar elib kelgan haqiqatni yo'qqa chiqarish uchun behuda so'zlarni qilib munozirlashidi. Ya'ni ular payg'ambarlar elib kelgan haqiqatni ajizlashtirish maqsadida munozirlashidi. Lekin ular bu maqsadiga erisholmaydi. Ular mening oyatlarimni va ularga berilgan ogohlantirishlarni masxara, ya'ni o'yinchoq qilib oldi. Ya'ni ular payg'ambarlarning elib kelgan hujjat paketlarini, mo'jizalarini, payg'ambarlarning ularni ogohlantirishlarini va azobning kelishidan qo'rqitishlarini mazoq qilishdi. Bu ularning payg'ambarlarni qattiq inkor qilganligidir. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoringning oyatlari bilan nasihat qilingan, u oyatlardan yuz o'rgan va o'zining qilgan gunohlarini unutgan kishidanmi zolim kishi bormi? Shubhasizki biz ularning dillariga Qur'onni tushunishga to'sqinlik qiladigan pardalarni tortdik, quloqlarini eg'ir qildik. Agar ularni hidoyatga da'vat qilsang, ular hargiz hidoyat topmaydi. Ya'ni ularni iymonga, Qur'onga da'vat qilsang, ular da'vatingni hargiz qabul qilmaydi. Parvardigoring nihoyat mag'firat qiluvchidir va rahim qiluvchidir. Agar Alloh ularni qilmishiga qarab jazolaydigan bo'lsa, albatta ularga qilinadigan azobni tezlatgan bo'ladi. Lekin ularga belgilangan bir vaqt bor. U vaqt kelganda ular Allohdan bo'lak hech panohga topolmaydi. Shu shaharlarning aholilari, ya'ni Hud, Salih, Lut, Shuayb payg'ambarlarning qavmlariga o'xshash o'tgangi ummatlar zulm qilinganliklari uchun ularni halok qildik. Ularning halok bo'lishiga muayyan vaqtni belgiladik. Sura Kaf 57, 58, 59 oyat to'g'risida. Alloh taolaning oyatlari bilan nasihat qilingandan keyin uningdan yuz o'rgan kishining o'ziga o'zi qattiq uvol qilgan kishi bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolaning oyatlari bilan pand nasihat qilgan, uningdan yuz o'rgan, uningga quloq solmagan, ko'ngil qo'ymagan va o'zining yomon qilmishlarini unutgan kishining bandalar ichida o'ziga o'zi qattiq uvol qilgan kishi ekanligini bayon qilib mundaq deydi. Parvardigoringning oyatlari bilan pand nasihat qilingan, u oyatlardan yuz o'rgan va o'zining qilgan gunohlarini unutgan kishidanmi zolim kishi bormi? Shubhasizki biz ularning dillariga Qur'onni tushunishga to'sqinlik qiladigan pardalarni tortdik, quloqlarini eg'ir qildik. Ya'ni quloqlarida haqiqatni tingshmaydigan ma'naviy eg'irlikni qildik. Agar ularni hidoyatga da'vat qilsang, ular hargiz hidoyat topmaydi. Ya'ni ularni iymonga, Qur'onga da'vat qilsang, ular da'vatingni hargiz qabul qilmaydi. Parvardigoring nihoyat mag'firat qiluvchidir va rahim qiluvchidir. Ya'ni ey Muhammad, Parvardigoring nihoyat mag'firat qiluvchi va katta rahmat qiluvchidir. Agar Alloh ularni qilmishiga qarab jazolaydigan bo'lsa, albatta ularga qilinadigan azobni tezlatgan bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Agar insonlarni ularning qilmishlari tufaylidan jazolaydigan bo'lsa, yer yuzida hech bir jon eksini qo'ymagan bo'ladi. Fatir surasi 45-oyatning bir qismi. Parvardigoring haqiqatan ularni mag'firat qiladi.
Parvardigoring gunohlarga cho'mib tavba qilmaganlarni shak shubisiz qattiq jazolaydi. Ra'd surasi 6-oyatning bir qismi. Bu vaqt kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Ondan Alloh taolo o'zining gunohkorlarni aldirib azoblamaydiganligi, gunohlarni yo'shirdiganligi va kechirdiganligidan xabar berdi. Alloh taolo kofirlarning ba'zisini gumrohlikdan to'g'ri yo'lga boshlash mumkin. Ularning ichidan kimki ozg'unligida davomlashaversa, u jazosini ig'irligidan bolalarning chechi oqirib ketadigan va har bir homildor ayolning bo'yidan ajrab ketadigan kunda, ya'ni qiyomat kunida tartidi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi: lekin ularning belgilangan bir vaqti bor. U vaqt kelganda ular Allohdan bo'lak hech panohga topolmaydi. Ya'ni boshqa panohlanadigan yer topolmaydi. Shu shaharlarning aholilari, ya'ni Hud, Salih, Lut, Shuayb payg'ambarlarning qavmlariga o'xshash o'tgangi ummatlar zulm qilganliklari uchun ularni halok qildik. Ya'ni ilgari o'tgan ummatlar va shahar kishilari Alloh taologa kofirlik qilishi bilan o'zlari uvol qilgan edi. Biz ularning kofir bo'lganligi va tarsanlik qilganligi uchun ularni halok qildik. Ularning halok bo'lishiga muayyan vaqtni belgiladik. Ya'ni biz ularning halok bo'lishiga ozroq ilgari yoki keyin bo'lib qolmaydigan ma'lum muayyan bir vaqtni belgiladik. Ey Quraysh mushriklari, sizlarmi ularga kelgan azobning sizlarga kelib qilishidan saqlaninglar. Chunki sizlar eng hurmatli va eng katta payg'ambarni inkor qilyapsizlar. Sizlar bizga ilgari halok qilinib ketgan ummatlardan e'tiborliroq emassizlar. Undaq bo'lgan ekan, azobimdan va ogohlantirishimdan qo'rqinglar. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Musa yosh xodimga, ya'ni Yusha ibn Nunga, ikki daryoning qo'shiladigan joyiga yetmaguncha mangishni to'xtatmayman, shu joyga yetganga qadar uzoqcha mengaverman dedi. Ular ikki daryoning qo'shiladigan joyiga yetib borganda beliqni unutib qoldi. Beliq daryoga yo'l olib ketdi. Ular ikki daryoning qo'shiladigan joyidan o'tganda Musa yosh xodimga "Atiganlik tamoqimizni olib kelgin. Bu safarimizda haqiqatan charchab ketdik" dedi. Yosh xodim biz cho'ng tosh ostida aram olayotganda yuz bergan ishdan, ya'ni pishirilgan beliqning terilib sivetdan sakrab chiqib daryoga kirib ketganligidan iborat qiziqishni ishdan xabaring bormi? Men rostla beliqni unutibdiman. Beliqning ajoyib voqeasini sana aytishdan faqat shayton menga unutildiribdi. Beliq daryoga ajoyib yo'l olgan edi dedi. Musa bizning izlaydiganimiz dal mushu edi dedi. Ikkisi kelgan iz bo'yicha keyniga yenishdi. O ikkisi beliqni unutgan cho'ng toshning yenida bizning bandalarimizdan cho'ng marhamatimizga erishgan va bizning o'zimizga xos ilmimizni, ya'ni ilmiy g'aybni biz bildirgan bir bandini, ya'ni Xizr alayhissalomni uchratdi. Sura Kaf 60, 61, 62, 63, 64, 65-oyat to'g'risida. Musa alayhissalom bilan Xizr alayhissalomning qissasi to'g'risida. Musa alayhissalomning o'zining yosh xodimi Yusha ibn Nunga bu so'zni qilishining sababi shuki, Musa alayhissalom ikki daryoning qo'shiladigan yerida Alloh taolaning bandalari edi. Musa alayhissalom yo'q ilm berilgan bir banda bor ekan degan bir xabar anglagan edi. Shuning bilan Musa alayhissalom shu yerga bormoqchi bo'lib, yosh xodimga mundoq dedi: "Ikki daryoning qo'shiladigan joyiga yetmagcha mangishni to'xtatmayman. Shu joyga yetganga qadar uzoqcha mengayveraman." Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi haqida shu joyga yetganga qadar to'xtamay mengayveraman deganligini rivoyat qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada va Ibn Zaydmi shundoq dedi. Ular ikki daryoning qo'shiladigan joyiga yetib borganda beliqni unutib qoldi. Ya'ni Musa alayhissalom tuzlangan beliq ilivlishga buyurilgan bo'lib, uningga sen beliqni qayerda yo'qotib qo'ysang, sen izlagan odamni shu yerda topsan deyilgan edi. Musa alayhissalom va uning yosh xodimi daryoning qo'shiladigan yeriga yetib kelgan qadar mangdi. Shu yerda hayot buloqi deb ataladigan bir buloq bor edi. Ular shu yerda uxladi. Beliq Yusha ibn Nunning qo'l sevitida edi. Buloqdan chiqqan suv beliqqa chachirib ketdi. Da beliq bir silkinibla o'zini sivetdan dengizga otdi. Yusha alayhissalomni uyg'ondi.
Lekin bu chaqda beliq suvning ichiga kirib ketib bo'lgan edi. Suv bir-biriga qo'shilmay ikki tarafiga bo'lingancha o beliqning uzgan izi qoldi. Shu Alloh taolo mundaq dedi: Beliq daryoga yo'l olib ketdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jarir Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning beliqning suvdagi izi xuddi suvga tosh tushgandek kavak qoldi deganligini rivoyat qiladi. Muhammad ibn Ishaq Ubay ibn Ka'bdan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda so'z qilib mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kishilar yoritilib toki shu kungacha suv shu beliqdan boshqasiga yerilib boqmagan edi. Suvda beliq tushgan yer shu pit qoldi. Suv beliqqa havodanchidek ichilib qoldi. Musa alayhissalom qaytib kelib, uning tushib ketgan yerini ko'rib mundaq dedi: Bizning izlaydiganimiz del mush edi. Ular ikki daryoning qo'shiladigan joyidan o'tganda, ya'ni ular beliqni unutgan yerdan birer chaqirim yo'l yurib bo'lgandan keyin Musa yosh xodimga "Adiganlik tamoqimizni ilib kelgin. Bu safarimizda haqiqatan charchab ketdik" dedi. Yosh xodim biz cho'ng tosh ostida aram ilayotganda yuz bergan ishdan, ya'ni pishirilgan beliqning terilib sivetdan sakrab chiqib daryoga kirib ketgandan iborat qiziq ishdan xabaring bormi? Men Rasululloh beliqni unutibdiman. Beliqning ajoyib voqeasini san aytishdi. Faqat shayton men unuttiribdi dedi. Shunga u mundaq dedi: Beliq daryoga ajoyib yo'l olgan edi. Musa bizning izlaydiganimiz dal mush edi dedi. Da ikkisi kelgan iz bo'yicha keyniga inishdi. Ya'ni kelgan izini bo'ylab keyniga qaytishdi. O ikkisi beliqning unutgan cho'ng toshning yonida bizning bandimizdan cho'ng marhamatimizga erishgan va bizning o'zimizga xos ilmimizni, ya'ni ilmiy g'ayb biz bildirgan bir bandini, ya'ni Xizr alayhissalomni uchratdi. O kishi Xizr alayhissalom edi. O kishining Xizr alayhissalom ekanligi hadislarda bayon qilingan. İmam Buxoriy Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Ibn Abbos radhiyallohu anhumaga Nawfal Bukali Xizr alayhissalom bilan uchrashgan Musa ni Bani Isroilga payg'ambar bo'lib kelgan Musa alayhissalom emas deb gumon qilar ekan dedim. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma mundaq dedi: Alloh taolaning dushmani bo'lgan Nawfal Bukali yolg'on so'zlabdi. Bizga Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini so'zlab bergan edi. Musa alayhissalom bir kuni Isroil avlodiga tabliq qildi. Undan kishilarning ichida kim eng bilimli degan bir savol so'raldi. Musa alayhissalom men deb javob berdi. Alloh taolo unga kishilarning ichida kim eng bilimli ekanligini Alloh taolo o'zi biladi deganlik uchun koyib unga ikki daryoning qo'shiladigan yerida mening sendan bakrak bilimlik bandam bor, uning qishig'i borgan deb vahiy qildi. Musa alayhissalom Parvardigorim men uni qandoq topa olayman dedi. Alloh taolo o'zing bilan birga bir beliqni qo'l sivetga silib ilib olgin. Beliqni qayerda yo'qitib qo'ysang shu yerda dedi. Shuning bilan Musa alayhissalom beliqni sivetga silib o'zi bilan ilib oldi. Musa alayhissalom va uning yosh xodimi Yusha ibn Nun alayhissalom toki Quram toshning yeniga kelgichilik yo'l yurdi. Ular Quram toshning qishig'iga kelib, boshlarini qo'yib uyquga ketdi. Beliq sivetdan bir silkinib chiqibla daryoga yo'l olib ketdi. Alloh taolo beliq tushgan yerning suyini yepishtirmay qoldirdi. Suv yepishmay ikki tarafga bo'linib turdi. Ular uyg'ondi. Hamrohi Yusha ibn Nun alayhissalom Musa alayhissalomning beliqning ishidan xabar berishni unutdi. Da shu kunning qolganini va bir kecha yurdi. Atsi Musa alayhissalom yosh xodimga "Atiganlik tamoqimizni ilib kelgin. Bu safarimizda haqiqatan charchab ketdik" dedi. Musa alayhissalom Alloh taolo uni Xizr bilan uchrashishga buyurgan yerda o'tib ketganiga qadar charchamagan edi. Yosh xodim biz cho'ng tosh ostida aram ilayotganda yuz bergan ishdan, ya'ni pishirilgan beliqning terilib sivetdan sakrab chiqib daryoga kirib ketganligidan iborat qiziq ishdan xabaring bormi? Men Rasululloh beliqni unutibdiman. Beliqning ajoyib voqeasini san aytishni faqat shayton men unuttiribdi. Beliq daryoga ajoyib yo'l olgan edi dedi. Beliq daryoga yo'l olgan edi. Musa alayhissalom bilan uning yosh xodimi undan hayron bo'ldi.
Musa bizning izlaydiganimiz dal mush edi dedi. Da ikkisi kelgan izi bo'yicha keyinga yenishdi. Ya'ni ular kelgan izini bo'ylab keyinga qaytib, Quram tashning yoniga keldi. Bu yerda kiyimga yo'ginib olgan bir kishi bor edi. Musa alayhissalom unga salom qildi. Xizr, "Sening bu zamoningda nada salom qilish bor?" dedi. Musa alayhissalom "Men Musadurman" dedi. Xizr alayhissalom "İsrail avlodining Musasimi?" dedi. Musa alayhissalom "Ha, men Alloh sana bildirgan to'g'ri ilmni men o'rgatib qo'yishing uchun qishingga keldim" dedi. O aytdi: "Sen men bilan birga bo'lishga sabr taqat qilib tura olmaysan." Kehf surasi 67-oyat. Ya'ni: "Ey Musa, men sen bilmaydigan Alloh taolo menga bildirgan bilimni bilaman. Sen Alloh taolo sana bildirgan men bilmaydigan bilimni bilasan" dedi. Musa aytdi: "Alloh xolsa meni sabr qilg'ich ko'rsan. Sening buyrug'ingga xiloflik qilmayman." Xizr aytdi: "Agar sen menga erketsang, yo'liqqan ish to'g'risida men uni sana so'zlab bergicha undan so'rama. Ya'ni o'zim so'zlab bermagcha qilgan ishlarimdan so'rama." Kehf surasi 69-70-oyatlar. Shuning bilan u ikkisi birlikda dengizning bo'yida mangdi. Bir kema ularning yonidan o'tdi. Ular kemadagilarni o'zlarini kemaga ilib olishni so'radi. Kemadagilar Xizr alayhissalomni tonib, ularni haqsiz ilib oldi. Ular kemaga chiqish bilan Musa alayhissalom Xizr alayhissalomning kemaning bir tal shilini palti bilan qo'mirib o'tganligini ko'rdi. Musa alayhissalom uningga "Bular bizni haqsiz ilib olgan tursa, sen kemadagilarni g'arq bo'lib ketsin deb kemani teshish uchun kemaga chiqqanmiding? Sen haqiqatan qo'rqinchli cho'ng bir ishni qilding" dedi. Xizr: "Sen haqiqatan men bilan birga bo'lishga sabr taqat qilib tura olmaysan demidimmi?" dedi. Musa aytdi: "Ahdimni unutilib qolganligimga meni ayblama. Sen bilan birga bo'lishda meni qiyin holga tushirib qo'yma." Kehf surasi 72-73-oyatlar. Bu Musa alayhissalomning so'zini birinchi qatim unutib qilishi edi. Bir qushqoch kelib kiyimining bir tarafiga qo'nib, dengizdan bir yoki ikki qatim suv cho'qib oldi. Xizr alayhissalom Musa alayhissalomga "Mening bilimim va sening biliming Alloh taoloning bilimi oldida mushu qo'sh dengizdan olgan shu suvning miqdorchilikla bilimdir" dedi. Ondan ular kiyimidan tushdi. U ikkisi birlikda dengizning bo'yida mangib ketib Xizr alayhissalom bolalar bilan o'ynayotgan bir bolani ko'rdi. Xizr alayhissalom bolaning beshigini tutib, qo'li bilan uzib, bolani o'ldirib qo'ydi. Musa alayhissalom uningga "Sen bir begunoh jonni nahaq o'ldirding. Sen haqiqatan yovuz ishni qilding" dedi. Xizr aytdi: "Sana men haqiqatan men bilan birga bo'lishga sabr taqat qilib tura olmaysan demidimmi?" Kehf surasi 74-75-oyatlar. Musa alayhissalomning bu qitimga e'tirozi burunqidan qattiqroq edi. Musa alayhissalom aytdi: "Bundan keyin, ya'ni sendan biror ish to'g'riliq so'rasam, ya'ni sen qilgan ishingga e'tiroz bildirsam, meni o'zingga hamroh qilmag'in. Sana bergan va'damga 3 qatim xiloflik qilganligim uchun meni oldimda menga hamroh bo'lmaslikqa majbursan." U ikkisi yana birga mengib bir shaharga yetib keldi. Shahar aholisidan tomoq so'radi. Shahar aholisi ularni mehmon qilishdan bosh tortdi. Ular bu shaharda o'rilib tushay deb qolgan bir tomni uchratdi. Uni Xizr qo'li bilan silab tuzlab qo'ydi. Kehf surasi 76-77-oyatlar. Musa alayhissalom uningga "Biz yeniga kelgan kishilar bizga tomoq bermaydigan va bizni mehmon qilmaydigan kishilar bo'lgan ekan, agar xohlasang bu ish uchun albatta ish haqi olgan bo'larding" dedi. Xizr aytdi: "Bu sen bilan mening ayrilish vaqtimiz. Sen sabr taqat qilib tura olmagan yuqorqi 3 ishning haqiqatini sana tushuntirib beray." Kehf surasi 78-oyat. Ondan payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Kashki Musa sabr qilgan bo'lsa, chunki Alloh taoloning bizga u ikkisining xabarlarini ko'proq bayon qilib beradi." Imom Buxoriy bu hadisga o'xshash yana bir hadis rivoyat qildi. Bu hadisda mundaq deb bayon qilindi: Musa alayhissalom bilan uning yosh xodimi Yusha ibn Nun o'zlari bilan baliq ilib yo'lga chiqdi. Ular Quramtashning qishiga yetib kelib, uning qishida o'ltirdi. Musa alayhissalom beshigini qo'yib uxlab qoldi. Quramtashning tagida hayot deb atalgan buloq bo'lib, uning suvi tekkanligi narsa tirilib yashiratdi. Baliqqa shu buloqning suvidan chachrab ketdi. Shuning bilan baliq harakatga kelib, qo'l suvitidan dengizga kirib ketdi.
Musa aleyhisselam uyg'onib xodimga atiganlik tamoqimizni ilib kelgan dedi. Hadisning davomini yuqoridagi hadisdek bayon qildi. Quchqach kelib kiyimning bir tarafiga qo'nib tumshug'ini dengizga cho'kirdi. Xizr aleyhisselam Musa aleyhisselamga mening bilimim, sening biliming va barliq kishilarning bilimi Alloh taolaning bilimi oldida faqat mush quchqachingizdan tumshug'i bilan olgan suning miqdorchilikla keladi dedi. Hadisning davomi yuqoridagi hadisga o'xshaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Musa uningga Allah sana bildirgan to'g'ri ilmni men o'rgatishing uchun sana agishaymi, ya'ni suhbatingda bo'laymi dedi. O aytdi: "Sen men bilan birga bo'lishga sabr taqat qilib tura olmaysan. Sen cho'nqur tunib yetmagan, ya'ni qarmoqqa yomon, ammo nihoyatda sen tushunmagan ishqa qandoqmi sabr taqat qilib tura olaysan?" Musa aytdi: "Alloh xolisa meni sabr qilg'uvchi, sening buyrug'ingga sabr qilg'uvchi ko'rasan. Sening buyrug'ingga xiloflik qilmayman." Xizr aytdi: "Agar sen menga agitsang, yo'liqqan ish to'g'risida men uni san so'zlab bergicha undan so'rama. Ya'ni o'zim so'zlab bermagicha qilgan ishlarimdan so'rama." Sura Kaf 66, 67, 68, 69, 70 oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning Xizr alayhissalom bilan uchrashishi va uningga hamroh bo'lib minishi to'g'risida. Xuddi Alloh taolo Xizr alayhissalomga bermagan bilimni Musa alayhissalomga berganidek, Musa alayhissalomga berilmagan bilim berilgan olim kishi Xizr alayhissalomga Musa alayhissalomning degan so'zlaridan xabar berib mundaq deydi: "Musa uningga Alloh sana bildirgan to'g'ri ilmni men o'rgatishing uchun sana agishaymi, ya'ni suhbatingda bo'laymi" dedi. Ya'ni bu Musa alayhissalomning Xizr alayhissalomga hurmat bilan qo'ygan talbi bo'lib, hargiz Xizr alayhissalom ni shunday qilishga majburlaganlik emasdir. Shogird ustozdan savol so'raganda mushunday hurmat bilan so'rash lozim. Ya'ni men yetersizliklarimni o'ngshab to'liqlab bilishim uchun Alloh taolo sana bildirgan foydali bilim va yaxshi amal ibodatlarni men o'rgatib qo'yishim uchun sana hamroh bo'laymi. Bu chaqda Xizr alayhissalom Musa alayhissalomga sen men bilan birga bo'lishga sabr taqat qilib tura olmaysan dedi. Ya'ni men Alloh taolo sana bildirmagan bilimni bildigan, senmi Alloh taolo menga bildirmagan bilimni bildigan. Har birimiz Alloh taolo tarafidan ayrim ishlarga buyurilgan bo'lg'achqa sen mening shariatimga to'g'ri kelmaydigan ishlarni qilganligimni ko'rsan. Shunga sen menga hamroh bo'lib yurishga va men bilan birga bo'lishga sabr taqat qila olmaysan. Sen cho'nqur tunib yetmagan, ya'ni qarmoqqa yomon, ammo nihoyatda sen tushunmagan ishqa qandoqmi sabr taqat qilib tura olaysan? Ya'ni men bilamanki, sen e'tiroz bildirishing, o'zirlik bo'lgan ishlarga e'tiroz bildirsan. Lekin sen u ishlarning men bilgan hikmatini va haqiqatini bilmaysan. Musa aytdi: "Alloh xolisa meni sabr qiluvchi ko'rsan. Ya'ni sen meni sendan ko'rilgan ishlarga sabr qilg'uchi ko'rsan. Sening buyrug'ingga xiloflik qilmayman. Ya'ni men sen biror ishda qarshilik ko'rsatmayman." Bu chaqda Xizr alayhissalom Musa alayhissalomga bu shartni qo'ydi: "Agar sen menga agitsang, yo'liqqan ish to'g'risida men uni sana so'zlab bergicha uningdan so'rama. Ya'ni o'zim so'zlab bermagicha qilgan ishlarimdan so'rama." Bismillahirrohmanirrohim. Shuning bilan o'sha ikkisi birlikda minib kelib bir kiyimiga chiqishdi. Xizr kiyimini teshib etdi. Ya'ni kiyimining bir taxtasini sug'urib etdi. Musa uningga kiyimidagilarni g'arq bo'lib ketsin deb kiyimini tashdimi? Sen haqiqatan qo'rqinchli cho'ng bir ishni qilding dedi. Xizr: "Sen haqiqatan men bilan birga bo'lishda sabr taqat qilib tura olmaysan demadimmi?" dedi. Musa aytdi: "Ahdini unutib qolganligimga meni ayblama. Sen bilan birga bo'lishda meni qiyin holga tushirib qo'yma." Sura Kaf 71, 72, 73 oyat to'g'risida. Kiyimini teshitishning bayoni to'g'risida. Alloh taolo bu yerda Musa bilan hamrohi Xizr alayhissalom o'zaro yuqoridagidek putish bo'lgandan keyin va Xizr alayhissalom Musa alayhissalomga toki o'zi ishni haqiqatini tushuntirib bayon qilib bermagicha uning bilmagan narsasini so'ramaslikni shart qilgandan keyin birlikda yo'lga chiqib kiyimiga chiqqanligidan xabar berdi. Yuqorida keltirilgan hadisda kiyimidagilarning Xizr alayhissalomni tonib, uningga bo'lgan hurmati yuzasidan ularni haqsiz elib olganligi bayon qilindi. Ular kiyimiga chiqdi.
kema ularni elib mangib do'lqinliq yeriga borganda Xizr alayhissalom qopib kemaning bir tal taxtasini chiqarib o'tib, ondan u yerni o'xshab qo'ydi. Musa alayhissalom o'zini tutib ololmay, uni ayblab mundoq dedi: "Kemadagilarni g'arq bo'lib ketsin deb kemani tashdingmi? Sen haqiqatan qo'rqinchli cho'ng bir ishni qilding." Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida sen odamning aqli qabul qilolmaydigan bir ishni qilding deganlik bo'ladi, dedi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida sen haqiqatan hayron qararliq bir ishni qilding deganlik bo'ladi, dedi. Bu vaqtda Xizr alayhissalom ilgari Musa alayhissalomga qo'ygan shartini eslatib mundoq dedi: "Sen haqiqatan men bilan birga bo'lishda sabr taqat qilib tura olmaysan, demidimmi? Ya'ni men qasddan qilayotgan bu ish sening menga e'tiroz bildirmasligingga shart qo'yilgan ishlarning qatoridandir. Chunki sen bu ishning haqiqatini bilmaysan. Bu ishda sen bilmaydigan foyda bordir." Musa aytdi: "Ahdini unutib qolganligimga meni ayblama. Sen bilan birga bo'lishda meni qiyin holga tushirib qo'yma." Shunga yuqorida keltirilgan hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: Birinchi qitimliqi Musa unutib qilib yuz bergandir. Bismillahirrohmanirrohim. U ikkisi yana birlikda mangdi. Ular bir balni uchratdi. Xizr uni o'ldirib qo'ydi. Musa: "Sen bir begunoh jonni nahaq o'ldirding. Sen haqiqatan yovuz ishni qilding", dedi. Xizr aytdi: "Sana men haqiqatan men bilan birga bo'lishga sabr taqat qilib tura olmaysan demidimmi?" Musa aytdi: "Bundan keyin, ya'ni sendan biror ish to'g'riliq so'rasam, ya'ni qilgan ishingga e'tiroz bildirsam, meni o'zingga hamroh qilmagin. Sana bergan va'damga 3 qitim xiloflik qilganligim uchun mening oldimda menga hamroh bo'lmaslikka majbursan." Surkaf 74, 75, 76 oyat to'g'risida. Balani o'ltirib o'tishning bayoni to'g'risida. O ikkisi yana birlikda mangdi. Ular bir balani uchratdi. Xizr uni o'ldirib qo'ydi. Yuqorida bu balaning shaharda kichik balalar bilan o'ynayotganligi bayon qilindi. U balalarning ichidagi eng chiroyli va chiroyi eng nurli edi. Xizr alayhissalom balalarning ichida shuni tanlab o'ldirib o'tdi. Buni ko'rgan Musa alayhissalom ilgarigidan qattiqroq ayblab mundoq dedi: "Sen bir begunoh jonni nahaq o'ldirding. Ya'ni sen tahi hech yomon va gunoh ish qilmagan bir kichik bolani nahaq o'ldirding. Sen haqiqatan yovuz ishni qilding." Xizr aytdi: "Sana men haqiqatan men bilan birga bo'lishga sabr taqat qilib tura olmaysan demidimmi?" Ya'ni Xizr alayhissalom ilgari qo'ygan shartini yana bir qatim ta'kidladi. Musa aytdi: "Bundan keyin, ya'ni sendan biror ish to'g'riliq so'rasam, ya'ni qilgan ishingga e'tiroz bildirsam, meni o'zingga hamroh qilmagin. Sana bergan va'damga 3 qitim xiloflik qilganligim uchun mening oldimda menga hamroh bo'lmaslikka majbursan. Ya'ni sen meni hamroh qilmaslikka haqlisan." Ibn Jarir Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan Ubay ibn Ka'bning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom birarsin eslab uningga duo qilmoqchi bo'lganda duoni o'zidan boshlaydi. Bir kuni payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: "Alloh taolaning rahmati bizga va Musoga bo'lsin. Agar u sabr qilib hamrohi bilan turgan bo'lsa, albatta ajoyib ishlarni ko'rgan bo'ladi. Lekin u bundan keyin yana sendan biror ish to'g'riliq so'rasam, ya'ni qilgan ishingga e'tiroz bildirsam, meni o'zingga hamroh qilmagin. Sana bergan va'damga 3 qitim xiloflik qilganligim uchun mening oldimda menga hamroh bo'lmaslikka majbursan", dedi. Bismillahirrohmanirrohim. U ikkisi yana birga mangib bir shaharga yetib keldi. Shahar aholisidan tomoq so'radi. Shahar aholisi ularni mehmon qilishdan bosh tortdi. Ular bu shaharda o'rilib tushay deb qolgan bir tomni uchratdi. Uni Xizr qo'li bilan silab tuzlab qo'ydi. Musa aytdi: "Agar xohlasang, bu ish uchun albatta ish haqi olgan bo'larding." Xizr aytdi: "Bu sen bilan mening ayrilish vaqtimiz. Sen sabr taqat qilib tura olmagan yuqoriq 3 ishning haqiqatini sana tushuntirib beray." Surkaf 77-78 oyat to'g'risida. Tomni tuzlab qo'yishning bayoni to'g'risida. Alloh taolo u ikkisining Musa alayhissalom Xizr alayhissalomga 2 qitim e'tiroz bildirib bo'lgandan keyinmi yana birga mang'alliqidan xabar berib mundoq dedi: "U ikkisi yana birga mangib bir shaharga yetib keldi. Ibn Jarir ibn Sirinning u shahar bo'lsa Ayla shahridir deganligini rivoyat qildi. Hadisda mundoq deb keldi: "O ikkisi odamlar bexil bir shaharga yetib keldi.
Shahar aholisidan tamoq so'rdi. Shahar aholisi ularni mehmon qilishdan bosh tortdi. Ular bu shaharda o'rilib tushay deb qolgan bir tomni uchratdi. Uni Xizr qo'l bilan siylab tuzlab qo'ydi. Ya'ni uni burun holatiga keltirib qo'ydi. Yuqorida o'tgan hadisda Xizr alayhissalomning tomni qo'li bilan yo'lab tuzlab qo'yganligi bayon qilindi. Bu bir mo'jiz xarakterli ishdir. Bu vaqtda Musa alayhissalom Xizr alayhissalomga mundoq dedi: "Agar xohlasang bu ish uchun albatta ish haqi olgan bo'larding. Ya'ni ular bizni mehmon qilmagandan keyin ularga bekordan ishlab berishing loyiq bo'lmaydi." Xizr aytdi: "Bu sen bilan mening ayrilish vaqtimiz." Ya'ni Xizr alayhissalom Musa alayhissalomga: "Sen men balani o'ltirib o'tgan vaqtimda, buningdan keyin yana sendan biror ish to'g'riliq so'rasam, ya'ni qilgan ishingga e'tiroz bildirsam, meni o'zingga hamroh qilmag'in degan shartni qo'ygan eding. Mana bu sen bilan mening ayrilish vaqtimiz. Sen sabr toqat qilib tura olmagan yuqorqi 3 ishning haqiqatini sana tushuntirib beray." Bismillahirrohmanirrohim. Kemaga kelsak, u dengizda ishlaydigan bir qancha nafar kambag'alning kemasi edi. Men uni teshib aybnak qilmoqchi bo'ldim, chunki ularning oldida yana boradigan yo'llar edi. Har qanday saq kemani egasidan zo'rlik bilan tortib olgan bir podshoh bor edi. Surkaf 79-oyat to'g'risida. Kemani teshib o'tishning sababi to'g'risida. Bu Xizr alayhissalomning Alloh taolaning uning tegadigan hikmatlarini bildirgan. Ular uning tegidagi hikmatlarini bildirgan. Lekin Musa alayhissalom bilolmay qolgan va tashqi ko'rinishiga qarab ayblagan ishlarning haqiqatini bayon qilishidir. Xizr alayhissalom bu ishni bayon qilib mundoq dedi: "Men kemani aybli qilishim uchun uni teshib etdim. Chunki ular har qanday saq kemani egasidan zo'rlik bilan tortib oladigan zolim bir podshohning qishidan o'tdi. Podshoh kemining aybli ekanligini ko'rib uni tortib olmasa, kemidan boshqa foydalanadigan narsasi yo'q miskinlar uningdan davomli foydalansin deb uni aybli qildim." Ba'zi rivoyatda kemining egilari yetim bolalar edi deyilgan. Bismillahirrohmanirrohim. O'ltirilgan baliq kelsak, uning ota-onasi mu'min edi. U aslida kofir yoritilganlikdan cho'ng bo'lganda uning gumrohlik bilan kufrni ota-onasining tengshidan qo'rqdik. Shuning uchun biz ularning Parvardigorining ularga u baliqqa qaraganda pok va kuyimlik farzand ato qilishini iroda qildik. Sura Kaf 80-81-oyat to'g'risida. Balani o'ltirib o'tishning sababi to'g'risida. İbn Abbas radhiyallohu anhuma Ubay ibn Ka'bdan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Xizr o'ltirib o'tgan bola uning qilmishlari edi, putilgan kundala kofirlikqa putib o'tilgan edi. Bu hadisni Ibn Jarir va Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan rivoyat qildi. Shunga Xizr alayhissalom mundoq dedi: "Uning ota-onasi mu'min edi. U aslida kofir yoritilganlikdan cho'ng bo'lganda uning gumrohlik bilan kufrni ota-onasiga tengshidan qo'rqdik." Ya'ni ota-onasining uningga bo'lgan amroqligining uning kofirlikda davomlashaverishiga sababchi bo'lib qilishdan qo'rqdik. Qatarda bu bola tug'ilgan vaqtida ota-onasi bek xushal bo'lgan edi. O'ltirilganda bek qayg'urib ketdi. Mubodo u bola hayot qolgan bo'lsa, ota-onasining halok bo'lishi u bolaning sababi bilan bo'ladi. Shunga har qanday inson Alloh taolaning hukmiga rozi bo'lishi lozimdir. Chunki Alloh taolaning mu'min kishini yoqtirmaydigan biror narsada chiqargan hukmi u yoqtiradigan narsada chiqargan hukmidan foydali bo'lishi mumkin dedi. Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda mundoq deb keldi: Alloh taolaning mu'minga chiqargan har qanday hukmi uning uchun yaxshilikdir. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: "Sizlar biror narsani yoqtirmasligingiz mumkin, ammo u sizlar uchun foydalidir." Baqara surasi 216-oyatning bir qismi. Shuning uchun biz ularning Parvardigorining ularga u baliq qaraganda pok va kuyimlik farzand ato qilishini iroda qildik. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida ularga u baliq qaraganda bek kuyinadigan pok farzand ato qilishni iroda qildik deganlikdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Tomga kelsak, u shahardagi 2 yetim bolaning edi. Tom ostida ularning haqqi bo'lgan xazinasi bor edi. Tam o'rilib ketsa, xazinasi ochilib qilib, kishilar uni ilib ketadi. Ularning ota-onasi yaxshi odam edi. Parvardigoring ularning cho'ng bo'lganda tam ostidagi xazinasini chiqarib olishni iroda qildi. Bu Parvardigoringning ularga qilgan rahmatidir. Uni ya'ni yuqoridagi 3 ishni
Men öz xohishim bo'yicha qilganim yo'q, balki uni Allohning amri va ilhomi bilan qildim. Sen sabr taqat qilib tura olmagan narsalarning haqiqati ana shudir. Sura Kahf 82-oyat to'g'risida. Tomni haqsiz tuzab qo'yishning sababi to'g'risida. Men bu tomni tuzab qo'ydim, chunki u shahardagi 2 yetim bolaning temi edi. Tom ostida ularning xazinasi bor edi. Ikrama, Qatada va boshqalar tom ostida ularning ko'mib qo'ygan mol dunyosi bor edi dedi. Bu qarash oyatning oshkora ma'nosidir. Ibn Jarir bu Alloh taolo uningga rahmat qilsin, to'g'ri deb qaradi. Ularning ota-onasi yaxshi odam edi. Ya'ni bu oyatda yaxshi kishilarning qilgan ibodatining barakati ularning balchaqalariga yetadiganligiga dalil pokit bor. Shuning bilan ularning balchaqalari dunyoda xatarlardan saqlanib qoladi. Oxiratda dadasi ularga shafaat qila oladi va dadalarini xursand bo'lsin deb jannatda ularning darajalari eng oliy darajaga ko'tariladi. Bu vaqt kelgan oyat hadislar bor. Said ibn Jubayr ibn Abbas raziyallohu anhumaning Alloh taolo 2 yetimning mol-mulkini u ikkisining dadasining yaxshilik sababidan saqlab qoldi. Chunki Alloh taolo u ikkisini yaxshi deb bayon qilmadi deganligini rivoyat qiladi. Parvardigoring ularning cho'ng bo'lganda tom ostidagi xazinasini chiqarib olishni iroda qildi. Ya'ni Xizr alayhissalom balani o'ltirib o'tganda farzand ato qilishni iroda qildik va kimin teshib o'tganda ayibni qilmoqchi bo'ldim deb irodani o'ziga nisbat bergan edi. Ammo bu yerda Parvardigoring iroda qildi deb iroda qilishni Alloh taologa nisbat berdi. Chunki bolalarni Alloh taolodan boshqasi cho'ng qila olmaydi. Rostini Alloh taolo bilguchidir. Xizrning payg'ambar yoki emasligi to'g'risida. Alloh taoloning Xizr alayhissalomning degan so'zini bayon qilib kelgan bu Parvardigoringning ular qilgan rahmatidir. U ya'ni yuqoridagi 3 ishni men o'z xohishim bo'yicha qilganim yo'q, balki uni Allohning amri va ilhomi bilan qildim. Sen sabr taqat qilib tura olmagan narsalarning haqiqati ana shu degan va u ikkisi beliqni unutgan cho'ng tashning yinida bizning bandalarimizdan cho'ng marhamatimizga erishgan va bizning o'zimizga xos ilmimiz, ya'ni ilmiy g'aybni biz bildirgan bir bandini, ya'ni Xizr alayhissalomni uchratdi. Kahf surasi 65-oyat. Degan oyatida uni payg'ambar deydigan kishilar uchun dalil pokit bordir. Xizr alayhissalomning Xizr, ya'ni yeshil deb atilishining sababi to'g'risida. Imom Ahmad Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning Xizr to'g'risida mundaq deganligini rivoyat qildi. Xizr yeshil deb atiladi. Xizr arab tilidagi lafz bo'yicha yeshil degan ma'noni bildirdi. Chunki u quruq o't cho'plarning ustida o'tirganda o't cho'plar uning ostidan yop-yeshil bo'lib o'nib chiqishga boshladi. Bu hadisni Abdurrazzoq rivoyat qildi. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Xizr yeshil deb ataldi, chunki u quruq o't cho'plarning ustida o'tirganda o't cho'plar uning ostidan yop-yeshil bo'lib o'nib chiqishga boshladi. Xizrni quruq o't cho'plarning ustida emas, tuproqda o'ltirdi deydigan ko'z qarashim bor. Sen sabr taqat qilib tura olmagan narsalarning haqiqati ana shu. Mana bu men haqida san xabar berib bo'lguncha sen sabr qila olmay tit bo'lib ketgan ishlarning bayonidir. Qissining beshida Musa alayhissalom bilan birga kelgan yosh xodimning gapining qissining oxirida yo'q bo'lib ketganligi haqidagi savolning javobi mundaq. Bu qissining bayon qilinishdagi maqsad Musa alayhissalom bilan Xizr alayhissalom va ularning oralig'ida bo'lgan ishlardir. Musa alayhissalom bilan birga kelgan yosh xodimning gapi chiqmasimi Musa alayhissalom bilan birga bordir. Hadislarda uning ismining Yusha ibn Nun ekanligi va uning Musa alayhissalomdan keyin Isroil avlodining ishiga mas'ul bo'lganligi bayon qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni Yahudilar sendan Zulqarnayn to'g'riliq so'rashidi. Sizlarga men uning qissasini vahiy asosida bayon qilaman degin. Uningga biz zaminda haqiqatan kuch-quvvat ato qildik. Uningga o'z maqsadiga yetishning butun yo'llarini osonlashtirib berdik. Sura Kahf 83-84-oyat to'g'risida. Zulqarnaynning qissasi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambariga mundaq deydi: Ular, ya'ni Yahudilar sendan Zulqarnayn to'g'riliq so'rashidi. Sizlarga men uning qissasini vahiy asosida bayon qilaman degin.
Biz yuqorida Makkaning kafirlarining Yahudiylarga ulardan payg'ambar alayhissalomdan so'raydigan bir narsa so'rab odam avatganligini, Yahudiylarning sizlar uningdan zaminni kezib yurgan kishidan qilmishlari bilinmagan yigitlardan va ruhdan so'ranglar deganligini va shuning bilan Kaf surasining tushganligini bayon qilib o'tdik. Zulqarnaynning katta podshoh ekanligi to'g'risida. Onunğa biz zaminda haqiqatan kuch-quvvat ato qildik. Ya'ni biz onunğa padişahlarda bo'lgan qudrat, askar va urush va qo'rshash saymonlari to'liq bo'lgan katta podshohlikni ato qildik. Shunga u zaminning sharq va g'arblarigacha podshoh bo'ldi. Onunğa barliq shaharlar bo'ysundi. Hamma podshohlar bosh egdi. Mayli arab yoki boshqa bir millat bo'lsin, hammasi uning xizmatida bo'ldi. Şuna ba'zi olimlar o Zulqarnayn, ya'ni qo'sh munguzlik deb ataldi. Chunki u quyoshning ikki munguzi bo'lgan sharq bilan g'arbga borgan dedi. Onunğa o'z maqsadiga yetishning butun yo'llarini osonlashtirib berdik. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Said ibn Jubayr, Ikrama, Sudi, Qatada, Zakhak va boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida onunğa o'z maqsadiga yetish uchun butun ishlarda ilm berdik deganlikdir. dedi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida uningga zaminning yo'llarini va uning belgilarini berdik deganlikdir dedi. Alloh taolo Bilqis to'g'risida mundaq dedi. Uningga o'ziga va saltanatiga keraklik hamma narsa berilgan ekan. Naml surasi 23-oyatning bir qismi. Ya'ni uningga podshohlarga kerakli bo'lgan hamma narsalar berilgan ekan. Shuningdek, Alloh taolo Zulqarnaynga iqlimlarni, yeziq qishloqlarni, shaharlarni va zaminlarni fatih qilishga yo'llarni va sabablarni osonlashtirib berdi. Dushmanlarning hayvasini sundirdi, podshohlarni bosh egdirdi va mushriklarni bo'ysundirdi. Uningga o'z maqsadiga yetishning podshohlarga kerakli bo'lgan butun yo'llarini osonlashtirib berildi. Rostini bilguchi Alloh taolodir. Bismillahirrohmanirrohim. Zulqarnayn Allah onun asallashtirib bergan yo'lga mangdi. U kun petish tarafga yetib borganda kunning qarilaylıq buloqqa bitib ketayotganligini his qildi. O buloqning yonida bir turli qavmni uchratdi. Biz Zulqarnayn, sen ularni jazolagan yoki ularga yaxshi muomalada bo'lgan dedik. Zulqarnayn aytdi, kimki zulm qilgan bo'lsa, biz uni jazolaymiz. Ondan u Parvardigorning dargohiga qaytariladi. Parvardigori uni qattiq jazolaydi. Kimki iymon etsa va yaxshi amal qilsa, uningga eng yaxshi mukofot beriladi. Uni qulay ishga buyuramiz. Sura Kaf 85, 86, 87, 88-oyat to'g'risida. Zulqarnaynning g'arbga borganligi to'g'risida. Zulqarnayn Alloh uningga osonlashtirib bergan yo'lga mangdi. Mujahid bu oyatning ma'nosi haqida u sharq bilan g'arbning orasidagi yo'lda mangdi dedi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida u zaminning yo'llarida va uning nishonlarida mangdi dedi. U kun petish tarafga yetib borganda, ya'ni u yo'l yurib g'arb tarafda zaminning eng yiroq yerlarigacha bordi. U bo'lsa-mu zaminning g'arbidir, ammo osmon tarafdan kunning g'arbiga yetmak mumkin emas. Qissachilar Zulqarnayn zaminda bir mezgil mang'andan keyin kunning kirib ketish o'rni uning orqasida qolgan deb bayon qiladi. Bu asosiy yo'q so'zdir. Bunun ko'pinchisi Yahudi, Xristianlar va ularning ichidagi yolg'onchilarining to'qib chiqqan o'ydirmalaridir. Kunning qarilaylıq buloqqa bitib ketayotganligini his qildi. Ya'ni u quyoshning dengiz okeanga kirib ketganligini ko'rdi. Dengizning bo'ylariga borgan har qanday kishi quyoshni xuddi dengizga kirib ketganda ko'rdi. Amaliyotda bo'lsa, quyosh o'zining 4-mingish orbitasidan ayrilmaydi. U buloqning yonida bir turli qavmni uchratdi. Ya'ni bu qavm insonlarning ichidagi katta bir qavm edi deb bayon qilindi. Biz Zulqarnayn, sen ularni jazolagan yoki ularga yaxshi muomalada bo'lgan dedik. Ya'ni Alloh taolo Zulqarnaynni ularga hukmron qildi. Ular to'g'risida hukm chiqardigan qildi. Ularga qarshi uningga g'alaba berdi. Alloh taolo uningga agar xolasa ularni o'ltirib bola chaqalarini asir elish yoki xolasa yaxshi qilish yuzidan ularni qo'yib berish yoki fidya elib qo'yib berish ixtiyorini berdi. U o'zining mu'minligi va odilligi chiqib turadigan so'zini qilib mundaq dedi. Kimki zulm qilgan bo'lsa, ya'ni kimki kofirligida va shirkligida davom qilsa, biz uni jazolaymiz.
Qatada bu oyatning ma'nosi haqida biz uni o'ltiramiz dedi. Ondan u Parvardigorining dargohiga qaytarildi. Parvardigor uni qattiq jazolaydi. Bu oyatda qiyomatning bo'lganligiga va u yerda mukofot va jazoning borligiga dalil pakit bordir. Kimki iymon etsa va yaxshi amal qilsa, ya'ni kimki bizning sheriki yo'q bir Alloh taologa ibodat qilishdan iborat chaqiriqimizga ergashsa, uningga eng yaxshi mukofot beriladi. Ya'ni uningga oxiratda Alloh taoloning dargohida eng yaxshi mukofot beriladi. Uni qulay ishga buyuramiz. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida uni yaxshi ishga buyuramiz deganlikdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ondan Zulqarnayn Alloh uning qulaylik qilib bergan yo'lga mangdi. Zulqarnayn kun chiqish tarafga borganda kunning shundoq bir qavmning ustiga tushayotganligini ko'rdiki, u qavmga biz kunning haroratidan saqlanadigan kiyim, imorat qatorliq narsalarni ato qilmadik. Ahvol shundoq bo'ldi. Ya'ni Zulqarnayn kun chiqish tarafdagi kishilarga kun petish tarafdagi kishilarga qilgan muomalani qildi. Biz uning qo'lidagi narsalardan to'liq xabardor edik. Surkaf 89-90-91 oyat to'g'risida. Zulqarnaynning sharq tarafga borganligi to'g'risida. Ya'ni u kun petishdan kun chiqishga yo'l oldi. U har qanday qavmning qishdan o'tsa, ularni mag'lub qilib, o'ziga bo'ysundirdi va ularni Alloh taologa iymon etishga chaqirdi. Agar ular uningga o'z ixtiyorligi bilan bo'ysunsa, bo'ysundi. Agar unda qilmasa, ulardan kuch bilan bo'ysundirdi. Ularning mol dunyosini oldi va har qavmdan qo'shni iqlimdagilar bilan bo'lgan urushda askarlariga yordamlashib beradigan kishilarni oldi. U zaminning kun chiqish yeriga borganda kundan saqlanadigan hech narsa yo'q qavmni ko'rdi. Zulqarnayn kun chiqish tarafga borganda kunning shundoq bir qavmning ustiga tushayotganligini ko'rdiki, u qavmga biz kunning haroratidan saqlanadigan kiyim, imorat qatorliq narsalarni ato qilmadik. Ya'ni ularning o'zlarini kunning haroratida saqlaydigan binosi va yoki daldarxi yo'qdir. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida rivoyat qilinishicha, ular hech narsa unmaydigan yer sharida yashaydigan odamlarmish. Ular kun chiqqan chaqda yer ostiga kirib oldi ekan. Kun egilgandan keyin kirib olgan yerlaridan chiqib, etizliklariga va turmush yo'llariga mangdi dedi. Ahvol shundoq bo'ldi. Ya'ni Zulqarnayn kun chiqish tarafdagi kishilarga kun petish tarafdagi kishilarga qilgan muomalani qildi. Biz uning qo'lidagi narsalardan to'liq xabardor edik. Mujohid va sudiylar bu oyatning ma'nosi haqida biz uning va askarlarining barliq ahvollarini bilib turamiz. Ularning qavmlari boshqa yerlarga bo'linib ketgan bo'lsa-mu va ular bilan yer yerildigan bo'lsa-mu, bizga ularning ahvolidan hech narsa yoshirin emas. Chunki Alloh taolo shubsizki osmon va zamindagi hech narsa maxfiy emas bo'lgan zotdir. Ali Imron surasi 5-oyat. Bo'lgan zotdir deganlikdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ondan Alloh uningga qulay qilib bergan yo'lga mangdi. Zulqarnayn ikki tog' orasiga yetib borganda, ikki tog' oldida hech qanday so'zni tushunmaydigan, ya'ni o'zining tilidan g'ayri tilini bilmaydigan bir qavmni uchratdi. Ular ey Zulqarnayn, Yajuj bilan Majuj yer yuzida haqiqatan buzg'unchilik qilg'uchilardir. Biz bilan ularning orasiga bir to'sma silib berishing uchun sen bir qism melimizni bajaga o'xshash to'lasak bo'lamdi dedi. Zulqarnayn aytdi: Allohning menga bergan narsalari, ya'ni kuch-quvvat va podshohlik sizlarning menga beradigan melinglardan ortiqdir. Menga odam kuchi yordam qilinglar. Ular bilan sizlarning oranglarga mustahkam bir to'sma silib beray. Menga temir parchalarini elib kelinglar. Temir parchalari dövünüb ikki tog'ning orasi tekishib bo'lganda kuyiklarni besinglar. Temir parchalari qizib o'tdek bo'lganda u menga eritilgan misni beringlar. Ustiga to'kay dedi. Surkaf 92, 93, 94, 95, 96 oyat to'g'risida. Zulqarnaynning Yajuj Majujlarning zaminiga borganligi va u yerda to'sma salganligi to'g'risida. Alloh taolo Zulqarnayndan xabar berib mundaq deydi: Ondan u Alloh uningga qulaylik qilib bergan yo'lga mangdi. Ondan sharqdan yo'lga chiqib ikki tog' orasiga yetib keldi. Bu oraliqda azroq arach, ya'ni yo'chiq bor ikki tog'dir. Ikki tog' orasidagi shu arachdan Yajuj Majujlar turklarning zaminiga chiqib, u yerda buzg'unchilik elib bordi.
ziroatlarni xonavayron qilib o'tadi va oldiga uchirgan hayvonlarni yeb tugitib, hayvonlarning naslini quritib o'tadi. Yajuj Majujlarmi Adam naslidandir. Bu haqda Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo qiyomat kuni ey Adam deydi. Adam alayhissalom xo'sh parvardigorim deydi. Alloh taolo bolalaringni do'zaxga avatiladigan bir bo'lakni do'zaxga avatgan deydi. Adam alayhissalom ey parvardigorim, do'zaxga avatiladigan odamlarning miqdori qanchalik deydi. Alloh taolo har 1000 kishidan 999 do'zax avatiladi deydi. Buni anglab har bir homildor ayolning bo'yidan ajrab ketadi va yoshlar qirib ketadi. Ondan payg'ambar alayhissalom sizlar Yajuj Majujdan iborat 2 millat bilan birga bo'lasizlar. Bu 2 millat qitilgan tarafning soni bek ko'payib ketadi dedi. Ikki tog' oldida hech qanday so'zni tushunmaydigan, ya'ni o'zining tilidan g'ayri tilini bilmaydigan bir qavmni uchratdi. Ya'ni ularning so'zlarini tushungil bo'lmasligi, ularning so'zlarining yot bo'lganligi va kishilardan yiroq yashaganligi uchundir. Ular Zulqarnayn, Yajuj bilan Majuj yer yuzida haqiqatan buzg'unchilik qiluvchilardir. Biz bilan ularning orasiga bir to'sma silib berishing uchun sana bir qism melimizni bajga o'xshash to'lasak bo'lamdi dedi. Ibn Jurayj ata ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi haqida ular biz sana bir qism melimizni haqqinga to'lasak bo'lamdi dedi deganlikni rivoyat qildi. Ya'ni ular mollarini to'plab Zulqarnaynning o'zlari bilan Yajuj Majuj orasiga bir to'sma silib berish uchun uningga erishmoqchi bo'ldi. Ammo Zulqarnayn iffatligi, diyonatligi, o'ng'liqligi va yaxshilikni ko'zlaydiganligi bilan mundaq dedi. Allohning menga bergan narsalari, ya'ni kuch-quvvat va podshohligi sizlarning menga beradigan melanglardan ortiqdir. Sulaymon alayhissalom shundaq degan. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Elchi Sulaymonning oldiga yetib kelganda Sulaymon aytdi: "Sizlar menga mol bilan yordam qilmoqchimi? Allohning menga berganlari sizlarning berganlaringlardan yaxshidir. Balki sizlar sovg'onlar bilan ko'ranglab ketisizlar." Ya'ni bu 2 millatning soni bekchiq bo'lg'achqa do'zax kirdigan har 1000dan 999 ni egallaydi. Jannatga kiradigan 1% bilan sizlar jannatga kirsizlar deganlikdir. Ya'ni Zulqarnayn Alloh taolo menga bergan podshohlik va kuch-qudrat sizlar bermoqchi bo'lgan mol dunyodan yaxshidir. Sizlar menga yordamlashinglar dedi. Menga odam kuchi yordam qilinglar. Ular bilan sizlarning oranglarga mustahkam bir to'sma silib beray. Menga temir parchalarini elib kelinglar. Ya'ni temirlarning har bir parchasi kesakdek keladi. Temir parchalari dövünlüb 2 tağının arası tekşif olganda, ya'ni tegidan boshlab birini yana birining ustiga qo'yib, uzunligi va to'g'riligi 2 tağının cho'qqisi bilan tekshif bo'lganda kuyiklarni besanglar. Temir parchalari qizib o'tdek bo'lganda, ya'ni u temirning ustiga o't yiqib, temir go'yo o'tdek qiziganda, men eritilgan misni beranglar, ustiga to'kay dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni Yajuj Majuj uning ustiga chiqishqimi, uni teshishqimi qodir bo'lolmadi. Zulqarnayn aytdi: "Bu ya'ni to'smaning barpo qilinishi Parvardigorimning ne'matidir. Parvardigorimning va'dasi ish ochganda uni tub-tuz qilib o'tadi. Parvardigorimning va'dasi haqdir. O kunda, ya'ni qiyomat kunida qistonchilikdan kishilarni bir-biriga giralashtirib o'tamiz. Sur chinlandi. Ularni hisob uchun yig'imiz." Sur Kaf 97, 98, 99 oyat to'g'risida. To'smaning Yajuj Majujlarning chiqishini to'sadiganligi va uning qiyomatga yaqin tub-tuz qilinib ketadiganligi to'g'risida. Alloh taolo Yajuj Majujlarning to'smaning ustiga ortilib chiqolmaydiganligi yoki uning ostini teshalmaydiganligidan xabar berib mundaq dedi: "Ular ya'ni Yajuj Majuj uning ustiga chiqishqimi, uni teshishqimi qodir bo'lolmadi. Bu oyatda ularning to'smini teshishdek ishlarni qilolmaydiganligiga dalil pokit bordir." Imom Ahmad payg'ambar alayhissalomning ayoli Zaynab bintni Jahshining undaq deganligini rivoyat qildi. Bir kuni payg'ambar alayhissalom uyqusidan yuzi qip-qizil holda uyg'onib, La ilaha illalloh yaqinlashib kelayotgan yomonlikdan arabga voy. Bugun Yajuj Majujlarning to'smasidan mushunchalik ichildi deb
cho'ng barmoqi bilan ko'rsatkich barmoqini halq shaklida qilib ko'rsatdi. Men ey Alloh taolaning payg'ambari, ichimizda yaxshi kishilar bo'lsa-mu, hammamiz halok qilinib ketamdoq dedim. Payg'ambar alayhissalom agar yomonlik ko'payib ketsa shunday bo'ladi dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Zulqarnayn to'smini silib bo'lib mundaq dedi. Bu ya'ni to'smining barpo qilinishi Parvardigorimning ne'matidir. Ya'ni ular bilan Yajuj Majujlarning orasida Yajuj Majujlarning zaminda buzg'unchilik elib berishidan to'sib turadigan to'smining barpo qilinishi Parvardigorimning ularga bo'lgan ne'matidir. Parvardigorimning va'dasi ishga oshganda, ya'ni Parvardigorimning haq va'dasi yaqinlashganda, u uni tubtiz qilib o'tadi. Ya'ni Alloh taolo uni zamin bilan teng bo'lgan holda tubtiz qilib o'tadi. Parvardigorimning va'dasi haqdir. U sheksiz shundoq bo'lguchidir. Bu kunda, ya'ni qiyomat kunida qistonchilikdan kishilarni bir-biriga giralashtirib o'tamiz. Bu Yajuj Majujlar kishilarning orasiga chiqqanda shundoq bo'ladi. Ularning hammasi qiyomat bo'lishdan burun va Dajjal chiqib bo'lgandan keyin bo'ladi. Buning tafsiloti Alloh xolisa Anbiya surasining 96-97-oyatlarining tafsirida keladi. Sur chilindi. Bu Isrofil alayhissalom chaldigan surdir. Bu haqda ko'plagan hadislar bayon qilindi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma va Abu Said qatorliqlar payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men qandoqmi xushollanaman. Surning egisi surni eg'iziga ilib bo'lgan. Beshini ekkan, qulqini dang tutgan holda buyruqning kelishini kutayotgan tursa dedi. Sahobalar biz nima deymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom bizga Alloh taolo yetarlikdir. Alloh taolo nima degan yaxshi kepil, biz o'zimizni Alloh taologa topshirdik danglar dedi. Ularni hisob uchun yig'imiz. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Aytqinki, ilgarikilar va keyingilar ma'lum kunning muayyan vaqtida, ya'ni qiyomatda to'plandi. Naml surasi 36-oyat. Ularni, ya'ni insonlarni meshargohga yig'imiz. Ulardan bir kishini qoldirib qo'ymaymiz. Voqea surasi 49-50-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. O kunda kafirlarga jahannamni oshkora ko'rsatamiz. Ularning bu dunyodagi chog'larida dillarining ko'zlari meni yod qilishdan pardalangan edi. Ularning dillarini zulmat bosganligi uchun kalamullohni anglashga qodir emas edi. Kafirlar meni qo'yib, bandalarimni ma'bud qilishga bo'ladi deb o'ylamdi. Biz jahannamni kafirlarga haqiqatan manzilgoh qilib tayyorladik. Sura Kaf 100, 101, 102 oyat to'g'risida. Qiyomat kuni jahannamdan kafirlarga oshkora ko'rsatilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda kafirlarning jahannamga kirishdan burun uning ichidagi azob va qiyin qistoqlarni ko'rib, baldirroq g'am andishaga tushsin deb qiyomat kuni jahannamni ularga oshkora ko'rsatganligidan xabar berdi. Imom Muslim ibn Mas'uddan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kuni jahannam 70 ming arg'amchisining har birini 70 ming farishta tutgan holda so'rab kelindi. Ularning bu dunyodagi chog'larida dillarining ko'zlari meni yod qilishdan pardalangan edi. Ya'ni ular hidoyatni qabul qilishdan va haqiqatga ergashishdan bexud va ko'r edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Kimki mehribon Allohni yod etishdan, ya'ni Qur'ondan yuz o'raydigan, biz uningga shaytonni musallat qilamiz. Shayton uni vasvas qiladi. Shayton uningga hamisha hamroh bo'ladi. Kaf surasi 47-oyatning bir qismi. Ularning dillarini zulmat bosganligi uchun kalamullohni anglashga qodir emas edi. Ya'ni ular Alloh taolaning buyurgan va to'sgan ishlarini tushunolmaydi. Kafirlar meni qo'yib, bandalarimni ma'bud qilishsa bo'ladi deb o'ylamdi. Ya'ni ular bandalarni shunday qilishga arziydi va ulardan foyda keladi deb o'ylaydi. Ish ularning gumon qilgandek emas. Ya'ni butlari ularning Alloh oldida izzat tepishlarining sababi bo'lolmaydi. Ularning, ya'ni mushriklarning cho'qinishini inkor qiladi. Ular, ya'ni mushriklarning dushmaniga aylandi.
Maryam suresi 82. ayet. Şuna Allah Teala mundaq dedi. Biz cehennemni kafirlarga haqiqatan manzilgah qilib tayyorladik. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarga amallari jihatdan eng ziyon tortquchilarni aytib beraymi? Ular hayoti dunyoda qilgan amallari yo'qqa chiqqan, ammo o'zlari obdan ish qildik deb o'ylagan odamlardir. Ana shular Parvardigorning oyatlarini va uningga muloqot bo'lishni inkor qilgan, natijada qilgan amallari bekor bo'lib ketgan kishilardir. Qiyomat kuni ularni, ya'ni mundaq kishilarni qilcha e'tiborga olmaymiz. Kafir bo'lganliklari, mening oyatlarimni va payg'ambarlarimni masxara qilganliklari uchun ularning jazosi jahannamdir. Sura Kaf 103, 104, 105, 106 oyat to'g'risida. Amallari jihatdan eng ziyon tortquchilar va ularning jazosining bayoni to'g'risida. Imom Buxoriy Amirdan Mus'abning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Said ibn Abu Waqqasdan sizlarga amallari jihatdan eng ziyon tortquchilarni aytib beraymi degan oyatda bayon qilingan ziyon tortquchilardan harroylar ko'zda tutilamdi. Bular xavorijlarning bir qismidir deb so'radim. Said ibn Abu Waqqas, yo'q, ular yahudiylar va xristianlardir. Yahudiylar Muhammad alayhissalomga iymon etmadi. Xristianlar bo'lsa jannatning borligiga ishonmadi. Ular jannatda tamoq va sharob yo'q dedi. Haruriylar bo'lsa Alloh taologa va'da berib bo'lgandan keyin va'dasini buzdi. Said radhiyallohu anhu ularni fasiq deb ataydi dedi. Ali ibn Abu Talib, Zakhok va boshqalar bu oyatda bayon qilingan kishilardan haruriylar ko'zda tutiladi dedi. Haruriylar ko'zda tutiladi dedi. Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhuning demoqchi bo'lgani shuki, bu oyat xuddi Yahudi va xristianlarni o'z ichiga olgandek, haruriylarni o'z ichiga oladi. Bu oyat ya faqat Yahudi va xristianlarga xos yoki haruriylarga xos tushgan emas. Bu oyat amallari jihatdan eng ziyon tortquchi kishilarning hammasiga umumiydir. Chunki bu oyat Qur'on Yahudi va xristianlarning ustida to'xtalishdan va xavorijlar paydo bo'lishdan maydonga chiqishdan burun Makkada tushgan ekan. Bu oyat o'zi xato yo'lda va qilgan ibodati qabul qilinmagan bo'lsa-mu, o'zini to'g'ri yo'lda va qilgan ibodatini qabul qilindi deb o'ylab, Alloh taolo rozi bo'lmaydigan yo'llar bilan Alloh taologa ibodat qilgan hamma kishilarni o'z ichiga oladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: bu kunda nurg'un odamlar xor bo'lg'uchidir. Ular dunyoda gunoh qilg'uchilardir, oxiratda jafo tortquchilardir. Ular harorati qattiq do'zaxga kiradi. G'ashiya surasi 2, 3, 4 oyat. Biz ularning qilgan yaxshi amallarini bir taraf qilib, uni uchib yurgan to'zonda qilibdimiz. Ya'ni ular iymonsiz bo'lganlikdan qilgan eng yaxshi amallarini yo'qqa chiqaramiz. Furqon surasi 23 oyat. Kafirlarning yaxshi amal deb o'ylagan amallari bayovandagi sarrobga o'xshaydi. Tashna odam uni suv deb gumon qiladi. Uning yiniga kelsa hech narsa ko'rinmaydi. Ya'ni suv ko'rmaydi. U Allohning o'z amalining yinida kuzatib turuvchi ekanligini bayqaydi. Alloh uning qilmishiga tegishli jazo berdi. Alloh tez hisob olg'uchidir. Nur surasi 39 oyat. Alloh taolo bu oyatda mundaq dedi: sizlarga amallari jihatdan eng ziyon tortquchilarni aytib beraymi? Ondan bu kishilarning qanday kishilar ekanligini tafsiliy bayon qilib mundaq dedi: ular hayoti dunyoda qilgan amallari yo'qqa chiqqan, ya'ni ular xato ishlarni qilgan, amal ibodatlarni xato va Alloh taolo rozi bo'lmaydigan yo'llar bilan qilgan, ammo o'zlari obdan ish qildik deb o'ylagan odamlardir. Ya'ni ular o'zlarini to'g'ri yo'l ustida va qilgan amal ibodatlarimiz qabul qilindi, Alloh taolo bizni yaxshi ko'rdi deb o'ylagan odamlardir. Ana shular Parvardigorning oyatlarini va uningga muloqot bo'lishni inkor qilgan. Ya'ni ular dunyoda Alloh taolaning oyatlarini, Alloh taolaning bor va birligini va uning payg'ambarlarining rasul ekanligini bildiradigan pokit hujjatlarini inkor qilgan va oxirat kuniga ishonmagan. Natijada qilgan amallari bekor bo'lib ketgan kishilardir.
Qiyomat kuni ularni, ya'ni mundaq kishilarni qilch e'tiborga olmaymiz. Ya'ni biz ularning tarozilarini eg'ir qila olmaymiz. Chunki ularning tarozilari yaxshilikdan quruqdir. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom qiyomat kuni qovul, semiz bir odam keladi-da, Alloh taolaning oldida pashining qanchalikmi eg'irlikda o'ltirmaydi. Xohlasanglar Alloh taolaning qiyomat kuni ularni, ya'ni mundaq kishilarni qilcha e'tiborga olmaymiz degan oyatini o'qinglar dedi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Kafir bo'lganliklari, mening oyatlarimni va payg'ambarlarimni inkor qilgan, masxara qilganliklari uchun ularning jazosi jahannamdir. Ya'ni bizning ularga mushundaq jazoni berishimiz ularning kafir bo'lganligi, Alloh taolaning oyatlarini va uning payg'ambarlarini masxara qilganligi uchundir. Ya'ni ular Alloh taolaning oyatlarini va uning payg'ambarlarini masxara qildi va ularni eng qattiq ravishda inkor qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarning manzilgohi Firdavs jannatlarida bo'ladi. Ular Firdavs jannatlarida mangu qoladi. Uningdan yo'tkilishni xohlamaydi. Sura Kahf 107-108 oyat to'g'risida. Yaxshi mu'minlarning mukofoti to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Alloh taologa va uning payg'ambariga iymon etgan va payg'ambarlar ilib kelgan haqiqatga ishongan baxtli kishilarga Firdavs jannatining borligidan xabar berdi. Abu Umama Firdavs jannati jannatning oliysidir dedi. Qatada Firdavs jannati jannatning yaxshisidir. Uning eng isli va oliysidir dedi. Ibn Jarir Samuraddin payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Firdavs jannati jannatning yaxshisi, uning isli va oliysidir. Ibn Jarir yana Qatadadan Anas ibn Malikning shundaq deganligini rivoyat qildi. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar Alloh taoladan jannat so'rasanglar, Firdavs jannatini so'ranglar. Chunki Firdavs jannati jannatning eng oliysi va eng islidir. Jannatlarning ustanglari Firdavs jannatidan itilib chiqadi. Ular Firdavs jannatlarida mangu qoladi. Uningdan yo'tkilishni xohlamaydi. Ya'ni ular Firdavs jannatida mangu qoladi. U yerdan boshqa yerga ko'chib ketmaydi. Firdavs jannatidan boshqasini tanlamaydi va xohlamaydi. Bir yerda davomli turavergan kishining u yerdan zerikib qolishi mumkin bo'lsa-mu, bu oyatda Firdavs jannatiga ularning ishtiyoqining borligiga va ularning uni yaxshi ko'radiganligiga ishorat bordir. Şoň Allah taala ular Firdavs jannatida mushundaq mangu turuqluq, ya'ni ular Firdavs jannatidan boshqa yerga yo'tkilishni, ko'chishni va almashishni xohlamaydi deb xabar berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, Parvardigorimning so'zlarini yezish uchun agar dengiz suyi siyah bo'lib ketsa, Parvardigorimning so'zlari tugmay turib, dengiz suyi cho'qim tugib ketgan bo'ladi. Mubada yana shunchalik dengiz suyini keltirsakmi? Sura Kahf 109-oyat to'g'risida. Alloh taolaning so'zlarining tugmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambariga: "Ey Muhammad, aytqinki, agar dengiz suyi Alloh taolaning so'zlarini, hikmatlarini va uning bir va borligini bildiradigan alomatlarini yozadigan qalamga siyah bo'lib bersa, bular yezilib bo'lolmay turib, dengiz suyi cho'qim tugib ketgan bo'ladi. Ya'ni shunchalik dengiz suyidan bir nechasi keltirilgan taqdirdami, yana bularni yozadigan qalamga siyah bo'lib bergan dengizning suyi tugib ketib, Alloh taolaning so'zlari tugamaydi. Alloh taolo bu haqda mundaq dedi: "Agar yer yuzidagi daraxtlarning hammasi qalam bo'lgan, dengiz siyah bo'lgan, uningga yana 7 dengizning siyasi qo'shilgan taqdirdami, Allohning so'zlarini yezib tugatgan bo'lmaydi. Alloh haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir." Luqman surasi 27-oyat. Rabi'a ibn Anas mundaq dedi: "Barliq bandalarning bilimi Alloh taolaning bilim oldida xuddi butun dengizlarning suvi oldida turgan bir tomchi suvga o'xshaydi." Alloh taolo bu oyatini tushirdi.
Aytqinki, Parvardigorimning so'zlarini yezish uchun agar dengiz suvi siyoh bo'lib ketsa, Parvardigorimning so'zlari tugmay turib, dengiz suvi cho'qim tugab ketgan bo'ladi. Mubodo yana shunchalik dengiz suyini keltirsakmi? Ya'ni mubodo Alloh taolaning so'zlarini yezish uchun barliq dengiz suvi siyoh va barliq dal-daraxt qalam bo'lsa, Alloh taolaning so'zlarini yezib bo'lolmay, qalamlar sunib va dengiz suvi tugab ketadi. Ya'ni Alloh taolaning so'zlari tugmay qilib qoladi. Uning so'zlarini hech narsa yezib tugtalmaydi. Chunki hech kim Alloh taolaning qadrini mo'ltirlayolmaydi. Taki Alloh taolo o'zini o'zi madhiylamaguncha hech kim Alloh taoloni uningga loyiq ravishda madhiylolmaydi. Shak shubhasizki, Parvardigorim o'zini sifatlagandekdir va bizning sifatlagan sifatlarimizdan ustundir. Oxiratning ne'matlarining oldida dunyoning barliq ne'matlarining misoli xuddi yerga tushib ketgan bir tal qichig'iga o'xshaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, aytqinki, men faqat sizlarga o'xshash bir insonman. Menga vahiy qilindiki, sizlarning ilohinglar yolg'iz bir ilohdir. Kimki Parvardigoriga muloqot bo'lishni umid qiladi ekan, ya'ni savobini umid qilib, azobidan qo'rqadi ekan, yaxshi ish qilsin. Parvardigoriga qilgan ibodatga hech kimni sherik keltirmasin. Sura Kaf 110-oyat to'g'risida. Muhammad alayhissalomning inson va payg'ambar ekanligini, Alloh taolaning yolg'iz bir iloh ekanligini bayoni to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni payg'ambar alayhissalomning ilib kelgan ulug' vazifasini inkor qilgan mushriklarga mundoq deyishga buyurdi. Ey Muhammad, aytqinki, men faqat sizlarga o'xshash bir insonman. Ya'ni kimki meni yolg'onchi deb gumon qiladi ekan, u men ilib kelgan narsasini o'xshini keltirib baqsin. Chunki Alloh taolo menga bildirmagan bo'lsa, men sizlarga xabar bergan, sizlar mendan so'ragan, o'tmishda bo'lgan o'nkirib kirib olgan yigitlarning qissasini va Zulqarnaynning qissasini amaliyotga uyg'un holda bayon qilishni bilmaydim. Men sizlarga mundoq deb xabar beraman. Menga vahiy qilindiki, sizlarning ilohinglar yolg'iz bir ilohdir. Ya'ni men sizlarni ibodat qilishga chaqirgan iloh bo'lsa, sheriki yo'q bir ilohdir. Kimki Parvardigoriga muloqot bo'lishni umid qiladi ekan, ya'ni savobini umid qilib, azobidan qo'rqadi ekan, yaxshi ish qilsin. Ya'ni Alloh taolaning shariatiga uyg'un kelgan ishlarni qilsin. Parvardigoriga qilgan ibodatga hech kimni sherik keltirmasin. Ya'ni mushunda qilgandala sheriki yo'q, yolg'iz Alloh taolaning roziligi izlangan bo'ladi. Ibodatning Alloh taologa xolis bo'lishi va payg'ambar alayhissalomning shariatiga uyg'un bo'lishidan iborat. Bu ikki ish bo'lsa, qilingan amal ibodatlarning qabul qilinishi uchun ikki asosdir. Imom Ahmad Mahmud ibn Lubaydning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom, men sizlar uchun eng ansiraydigan ish kichik shirikdir dedi. Sahobalar, ey Alloh taolaning payg'ambari, kichik shirik degan nima dedi. Payg'ambar alayhissalom, kichik shirik bo'lsa riyodir. Alloh taolo qiyomat kuni hamma kishilarning amal ibodatlariga mukofot bergan vaqtida riyo qilganlarga, sizlar dunyoda amallaringlarni riyo qilib ko'ziga ko'rsatgan kishilarning qishig'iga beringlar. Ularning qishillarida sizlarga bergidek mukofot bormikin, qarab boqinglar dedi. Imom Ahmad Ansariylik Abu Said ibn Abu Zubala radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo shak yo'q bo'lgan kun qiyomat kuniga ilgirgilarni va keyingilarni to'plagan chog'da biri kimki Alloh taolo uchun qilgan amal ibodatlaridan boshqasini sherik qilgan bo'lsa, u mukofotini Alloh taoloning boshqasidan so'rsin. Chunki Alloh taolo shirikchilikdan behojatdir deb vaqiraydi. Bu hadisni Tirmiziy va Ibn Majahlar rivoyat qilgan. Shuning bilan Kaf surasining tafsiri tugdi. Alloh taologa minglarcha hamd sano va shukrlar bo'lsin. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambar alayhissalom rengi nihoyat qizil va ko'zi nihoyat ko'k bir kishini ko'rib, "Ey Jibril, bu kim?" dedi. Jibril alayhissalom, "Bu Salih alayhissalomning to'gisini bo'g'izlagan kishidir" dedi.
Payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga kelgan vaqtida payg'ambarlarga imom bo'lib namoz o'qib berdi. Payg'ambar alayhissalom namozni o'qib bo'lgandan keyin uni oldiga biri o'ng tarafidan, yana biri so'l tarafidan bo'lib ikki dona qoch keltirildi. Qochining birida sut, yana birida asal bor edi. Payg'ambar alayhissalom sutni olib ichdi. Qochini tutib turg'ini islomning nishonini tanlading dedi. İmam Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhu mana mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga kelib berildi. Shu kechasi qaytib keldi. Ondan Payg'ambar alayhissalom o'zining u yerga borganligini, Aqsa masjidining alomatlarini va u yerdagi to'galarni Qurayshlarga so'zlab berdi. Ularning ichidan bir turgan kishilar biz Muhammadning bu vaqtda gaplariga ishonmaymiz deb kufrlik qaytdi. Ondan Alloh taolo ularni Abu Jahl bilan qo'shib Badr kuni musulmonlarning qilishlari bilan adbin berdi. Abu Jahl Muhammad bizni zaqqum daraxti bilan qo'rqitamdi. Bu ochiq sat puroq chiqadigan meva mevasi do'zaxga kirgan kishi yeydigan do'zaxdagi daraxtdir. Xurmo bilan suzma elib kelib zaqqum daraxining mevasi qilib yanglar dedi. Payg'ambar alayhissalom Dajjalni tushida emas, o'ngida ko'rdi. Ham Isa va Musa alayhissalomlarni ko'rdi. Payg'ambar alayhissalomdan Dajjal to'g'risida savol so'ralganda, Payg'ambar alayhissalom men Dajjalning qovul, oq yuzlik, bir ko'zi xuddi nurliq yulduzdek poltiyib chiqib qolgan, chochlari xuddi daraxtning shoxlariga o'xshash qolgan kishi ekanligini ko'rdim. Men Isa alayhissalomning rangi oqish qizil, chechi ozroq budra, ko'zi o'tkir, o'ttir bo'y bir yosh ekanligini ko'rdim. Musa alayhissalomning puxta chechi qo'yiq, ustixini qatqan bir kishi ekanligini ko'rdim. Ibrohim alayhissalomni ko'rdim. Uni har bir a'zolariga qarab xuddi o'z a'zolarimga qaragandek bo'ldim. Hatto u sizlarning hamrohinglarga, ya'ni payg'ambar alayhissalom o'zini demakchi o'xshaydi ekan. Jibril menga dadangga salom qil dedi. Men uning salom qildim deb javob berdi. Bu hadisni Nasa'iy Abu Zayd Sabitdan rivoyat qildi. Bayhaqi ibn Abbas radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning men Aqsa masjidiga ilib berilgan kechasi Imron o'g'li Musa alayhissalomning egiz bo'y ekanligini ko'rdim. Isa alayhissalomning bo'lsa o'ttir bo'y, rangi oqish qizil, chechi ozroq budri bo'lgan bir yosh ekanligini ko'rdim deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga mo'jizalar bilan billa jahannamga mas'ul farishtalar va Dajjalni ko'rsatdi. Shak shubsizki biz Musoga kitob, ya'ni Tavratni ato qildik. Muhammad sen Miraj kechasida ya qiyomat kunida Musoga muloqot bo'lishdan cheklanmagin. Biz Tavratni Isroil avlodiga yetakchi qildik. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida payg'ambar alayhissalom Musa alayhissalomga uchrashdi. Payg'ambar alayhissalom Isroil avlodiga yetakchi qildi dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qildi. İmam Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'na mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom men Aqsa masjidiga ilib berilgan kechasi tong otganda Makka ga qaytib kelib bo'ldim. Men kishilarning menga bu vaqtda ishonmaydiganligini tunib yetdim va qo'rqdim. Dedim, shuning bilan payg'ambar alayhissalom o'zi yolg'iz g'amkin holda o'ltirdi. Alloh taolo dushmani Abu Jahl shu yerdan o'tib ketdi. Payg'ambar alayhissalomni ko'rib, payg'ambar alayhissalomning qishiq kelib o'ltirdi va payg'ambar alayhissalomni mazoq qilgandek qilib yangilik bormi dedi. Payg'ambar alayhissalom bor dedi. O qandoq yangilik dedi. Payg'ambar alayhissalom men kechada ilib mangildim dedi. O qayerga dedi. Payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga dedi. O tong otguncha qaytib qishimizga kelib bo'ldingmi dedi. Payg'ambar alayhissalom ha dedi. Abu Jahl qavmini payg'ambar alayhissalomni qishiq chaqirsa, uning yelinroq degan so'zlaridan tinivishdan qo'rqib, payg'ambar alayhissalomni shu vaqtda o'zida inkor qilmay uningga men qavmingni chaqirsam, menga so'zlab bergan gaplaringni so'zlab beramsan dedi. Payg'ambar alayhissalom shunday qilay dedi. O Ka'b ibn Lu'ay jamoatining guruhi deb vaqirdi. O'ltirishqanlar shu hamon o'rnida turib uning qishiq kelib o'ltirishdi. Abu Jahl payg'ambar alayhissalomga menga so'zlab bergan so'zlarni qavming so'zlab bergan dedi. Payg'ambar alayhissalom men kecha ilib mangildim dedi. Ular tong otguncha qishimiz qaytib kelib bo'ldingmi dedi. Payg'ambar alayhissalom ha dedi. Payg'ambar alayhissalomning yolg'on aytganiga hayron qolgan kishilarning ba'zilari chavakchilishib ketdi va ba'zilari qo'llari bilan boshlarini tutdi. Ular bizga Aqsa masjidini sifatlab bera olamsan dedi. Ularning ichida Falastinga borgan va Aqsa masjidini ko'rgan kishilar bor edi. Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi. Shuning bilan men Aqsa masjidini
Süpetlep bergili turdim. Men uning ba'zi süpetler aniq bo'lmay qoldi. Shuning bilan Aqsa masjidini ko'z oldimga keltirilib, Uqayl yoki Iqoilning qurusining tuvan tiripiga qo'yildi. Andan men uning qarab turib süpetlep berdim. Shundoq bo'lsa-mu, yana men yada ilib olmagan süpetlar bor edi. Kishilar Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamizki, u to'g'ri süpetlep berdi dedi. Bu hadisni Nasa'iy va Bayhaqiy rivoyat qilgan. Hafiz Abu Bakr Bayhaqi Abdullah ibn Mas'udning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga elib berilgan kechasi Sidratul Muntahaning qishig'iga kelib to'xtadi. Bu Sidratul Muntaha 6-osmonga o'rnashtirilgan daraxt bo'lib, ostingi osmondan o'rlagan yoki ustungi osmondan tushgan narsalar shu yerga kelib to'xtaydi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomning u daraxtni ko'rganligini bayon qilib mundaq dedi. U Sidratul Muntahani olamlarning Parvardigorining nuri qoplagan chog'da ko'rdi. Najm surasi 16-oyat. Ya'ni u oltin yopiq bilan qoplanganda ko'rdi. Bu yerda payg'ambar alayhissalomga 5 vaqt namoz farz qilindi. Baqara surasining oxiridagi 2 oyat va Alloh taologa hech narsani shirik qilmagan kishining cho'ng gunohlarining kechirilganligidan iborat ne'matlar berildi. İmam Ahmad mundaq rivoyat qiladi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Jabiya degan yerda edi. Uning Falastinni fath qilganligi haqida gap tarqaldi. Bu vaqtda Abu Salama Abu Sinandan Ubayda ibn Adamning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Kabiga seningcha men qaysi taraf qarab namoz o'qisam bo'lar dedi. U agar mendek o'qay desang men namozni toshning keyinda o'qidim. Shunda qilsang Aqsa masjidi oldi tarafdan bo'ladi dedi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu sen Yahudilar o'qishib qolsan, men namozni payg'ambar alayhisalom o'qigan yerda o'qiyman dedi. Da namozni qibla tarafga berib o'qidi. Ondan aqlatlarni to'niga yig'di. Kishilarni supurdi. Umar radhiyallohu anhu Yahudilarning olim bo'lgan Kab ko'rsatgan toshni ulug'lab, oldini shu tarafga qilib turib namoz o'qimadi. Kab bo'lsa toshni ulug'lab, uni o'zlarining qiblasi qilib olgan kishilardan edi. Alloh taolo uningga islom ne'matini berib, to'g'ri yo'lga boshlagan edi. Shuning bilan Umar ibn Xattobga uning tosh tarafga qarab namoz o'qishini ko'rsatgan vaqtida Umar roziyallohu anhu uningga Yahudilarga o'xshab qolsan dedi. Umar roziyallohu anhu Aqsa masjidini uning Yahudilarning qiblasi bo'lganligi uchun bu yerni ahli chavaxona qilib olgan xristianlardek haqoratlamadi. Balki uningdagi ahli chavalarni to'ni bilan supurib tozildi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Aqsa masjidiga elib mangilgan kechasi Musa alayhissalom bilan uchrashdim. U uruq chechi budra emas, xuddi Yamandagi Shanua qabilasining odamlariga o'xshaydi. Men Isa alayhissalom bilan uchrashdim. U o'ttirbo'y, xuddi munchidan hozir chiqqandek. O'ngi oq qizil ekan. Men Ibrohim alayhissalom bilan uchrashdim. Uning bolalarining ichida men uning bek o'xshaydi ekanman. Oldimga birida sut, birida aroq bor. 2 qoch keltirilib, menga bu ikkisining qaysini xohlasang shuni olgan dedi. Men sutni elib ichdim. Men islomning nishonini tanladim, bilginki, agar sen aroqni olgan bo'lsang, ummating ezib ketadi deyildi. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men o'zimni hatimning qishida ko'rdim. Qurayshlar mendan meni Aqsa masjidiga yerib berilganligini to'g'riliq so'raydi. Ular mendan Aqsa masjidi to'g'riliq, men obdan ko'ra olmagan narsalardan savol so'radi. Men o'sal ahvolga tushib qoldim. Men bundan burun undaq o'sal ahvolga tushib boqmagan edim. Ondan Alloh taolo ko'z oldimga Aqsa masjidini keltirib berdi. Ular qandoq bir narsa to'g'riliq savol so'rasa, men uning qarab javob berdim. Men o'zimni bir guruh payg'ambarlarning ishida ko'rdim. Musa namozda o'qib turayotgan ekan, u xuddi Shanua qabilasining odamlaridek uruq ekan. Maryamning o'g'li Isa namozda turayotgan ekan. Kishilarning ichida uningga Urva ibn Mas'udni Saqafi o'xshaydi. Ibrohim namozda turayotgan ekan. Kishilarning ichida uningga sizlarning hamrohinglar, ya'ni payg'ambar alayhissalom o'zini demoqchi o'xshaydi. Anda namozning vaqti bo'ldi. Men ularga imom bo'lib berdim. Namozni o'qib bo'lgandan keyin biri Muhammad bu jahannamga mas'ul farishtadir, uning salom qilgan dedi. Men uning qarsam, u menga salom qildi. Bayhaqi Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga elib berilgan
edi. Kishilar mushu to'g'risida so'zlashadigan bo'ldi. Payg'ambar alayhissalomga iymon keltirib bo'lgan va uningdan ishonib bo'lgan kishilarning ishidan ba'zilari iymondan yenilib, Abu Bakrning qishiga kelib, uningga "Seni hamrohing yana payg'ambar alayhissalom demoqchi. To'g'risi qanday qaraysan? O bir kechining ichida Makkadan Al-Aqsa masjidiga berib kelganligini deydi-g'o" dedi. Abu Bakr "O shundoq dedimi?" dedi. "O shundoq dedi." Abu Bakr "Mubada o shundoq degan bo'lsa, o rost aytibdi" dedi. Ular o oqshom Aqsa masjidiga mengib tong otishdan burun Makkaga qaytib kelganligini da'vosa, sen yana uning ishonamsan dedi. Abu Bakr "Ha, men texi uningdirmi bek sizlarni aqlinglarni qabul qilolmaydigan yaxshi ishlarni qilsimi, uning ishinaman. Men uni atigan yoki kechda osmondan ilib kelgan xabarlarga ishonaman dedi. Shuning bilan Abu Bakr Siddiq, ya'ni ishonguchi degan nom bilan ataldi. Bismillahirrohmanirrohim. Isra surasi Makkada nazil bo'lgan 111 oyat. Isra surasining fazilati to'g'risida. İmam Buxoriy Abdullah ibn Mas'udning Isra, Kaf va Maryam suralari to'g'risida haqiqatan bu surlar eng ulug' surlar va men eng avval o'rgangan surlardir deganligini rivoyat qiladi. İmam Ahmad Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom nafl ro'za tutqili tursa, biz payg'ambar alayhissalom endi ro'zasizlikni xolimg'udek deb qolatdiq. Payg'ambar alayhissalom ro'za tutmasa, biz endi payg'ambar alayhissalom ro'za tutmag'idek deb qolatdiq. Payg'ambar alayhissalom har kecha Isra surasini va Zumar surasini o'qiydi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah barcha nuqsondan pokdir va u Muhammad alayhissalomga qudratimizning dalillarini ko'rsatish uchun bandisi, ya'ni Muhammad alayhissalomni bir kechada Masjidi Haromdan atrofini bereketli qilgan Masjidi Aqsoga ilib keldi. Haqiqatan Allah hammani anglab turg'uchidir, hammani ko'rib turg'uchidir. Sura Isra 1-oyat to'g'risida. Allah Taalaning payg'ambar alayhissalomni o'z qudrati bilan Haram masjididan Aqsa masjidiga ilib kelganligining bayoni to'g'risida. Allah Taala boshqa birisining qudrati yetmagan ishqa o'zining qudrati yetganligi uchun Allah barcha nuqsondan pokdir deb o'zini o'zi ulug'ildi. Allah Taoladan boshqa ibodatga loyiq zot va parvardigor yo'qdir. U Muhammad alayhissalomga qudratimizning dalillarini ko'rsatish uchun bandisini, ya'ni Muhammad alayhissalomni bir kechada Masjidi Haromdan atrofini bereketli qilgan Aqsa masjidiga ilib keldi. Aqsa masjidi bo'lsa Ibrohim alayhissalomdan tortib kelgan payg'ambarlarning makoni bo'lgan Aliyadagi bir masjiddir. Falastin shahrining grekcha atilishi. Şuna Allah Taala payg'ambar alayhissalomni shu masjidga ilib kelganda barliq payg'ambarlar shu yerga to'plandi va payg'ambar alayhissalom ularga namozda imom bo'lib berdi. Bu payg'ambar alayhissalomning katta bir yo'l boshlovchi va ulug' bir payg'ambar ekanligining pokitidir. Allah Taala Aqsa masjidining atrofidagi barakatni uning atrofidagi ziroat va mevalarda qildi. Allah Taala payg'ambar alayhissalomni Aqsa masjidiga ilib kelishi o'z qudratiga dalolat qiladigan katta alomatlar uningga ko'rsatish uchundir. Allah Taala payg'ambar alayhissalomga shu alomatlarni ko'rsatganligini bayon qilib mundaq dedi. Shubhisizki u Parvardigoringning qudratini ko'rsatadigan buyuk alomatlarni ko'rdi. Sur Najm surasi 18-oyat. Haqiqatan Allah hammani anglab turg'uchidir, hammani ko'rib turg'uchidir. Ya'ni Allah Taala mümin bo'lsin, kafir bo'lsin, Allah Taala ishongini bo'lsin, ishonmagini bo'lsin, hamma bandasining so'zini anglab turg'uchidir va ularni ko'rib turg'uchidir. Shunga Allah Taala bandalariga mayli dunyo yoki oxiratda bo'lsin, ular haqli bo'lgan narsalarini bergichidir. Payg'ambar alayhissalomning Aqsa masjidiga ilib kelinganligini bayon qilib kelgan hadislar to'g'risida. İmam Ahmad Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala meni Aqsa masjidiga ilib bormoqchi bo'lgan kechasi qishimga eshikdan cho'ngroq, qachirdan kichikroq bir uloq keltirdi. U uloq har bir qadamini ko'z yetgan yergacha bosatdi. Men uningga minib Aqsa masjidiga keldim. Uni payg'ambarlar uloqlarini bog'lab qo'ydigan mum yog'ochga bog'lab qo'yib, masjidga kirib 2 rakat namoz o'qib chiqdim.
Masjiddan chiqqan vaqtimda Jibril alayhissalom oldimga bir qacha haroq bilan bir qacha sut elib keldi. Men sutni tanladim. Jibril alayhissalom menga islomning nishonini tanlading dedi. Shuning bilan birinchi osmonga elib chiqildim. Jibril alayhissalom osmonning eshikning ochilishini talab qildi. Farishta Jibril alayhissalomga "Sen kim?" dedi. Jibril alayhissalom "Men Jibril" dedi. U "Sen bilan kim bor?" dedi. Jibril alayhissalom "Men bilan Muhammad alayhissalom bor" dedi. U Muhammad alayhissalom osmonga elib chiqildimi dedi. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalom osmonga elib chiqildi dedi. Shik ichildi. Men birinchi osmonda Adam alayhissalom bilan uchrashdim. Adam alayhissalom meni qarshi oldi va yaxshi duolarni qildi. Ondan ikkinchi osmonga elib chiqildim. Jibril alayhissalom osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Farishta Jibril alayhissalomga "Sen kim?" dedi. Jibril alayhissalom "Men Jibril" dedi. U "Sen bilan kim bor?" dedi. Jibril alayhissalom "Men bilan Muhammad alayhissalom bor" dedi. U Muhammad alayhissalom osmonga elib chiqildimi dedi. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalom osmonga elib chiqildi dedi. Ishikmi ichildi. Men ikkinchi osmonda ona tarafdan bo'lgan tuqqanlarning o'g'illari Yahyo va Isa alayhissalomlar bilan uchrashdim. Ular meni qarshi oldi va yaxshi duolarni qildi. Ondan 3-chi osmonga elib chiqildim. Jibril alayhissalom osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Farishta Jibril alayhissalomga "Sen kim?" dedi. Jibril alayhissalom "Men Jibril" dedi. U "Sen bilan kim bor?" dedi. Jibril alayhissalom "Men bilan Muhammad alayhissalom bor" dedi. U Muhammad alayhissalom osmonga elib chiqildimi dedi. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalom osmonga elib chiqildi dedi. Ishik ochildi. Men 3-chi osmonda Yusuf alayhissalom bilan uchrashdim. Uningga dunyodagi go'zallikning yerimi berilgan ekan. U meni qarshi oldi va yaxshi duolarni qildi. Ondan 4-chi osmonga elib chiqildim. Jibril alayhissalom osmonning eshigini ochilishini talab qildi. Farishta Jibril alayhissalomga "Sen kim?" dedi. Jibril alayhissalom "Men Jibril" dedi. U "Sen bilan kim bor?" dedi. Jibril alayhissalom "Men bilan Muhammad alayhissalom bor" dedi. U Muhammad alayhissalom osmonga elib chiqildimi dedi. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalom osmonga elib chiqildi dedi. Ishik ochildi. Men 4-chi osmonda Idris alayhissalom bilan uchrashdim. U meni qarshi oldi va yaxshi duolar qildi. Alloh taolo payg'ambari Idris haqida "Uni biz yuqori o'ringa ko'tardik" dedi. Maryam surasi 59-oyat. Ondan 5-chi osmonga elib chiqildim. Jibril alayhissalom osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Farishta Jibril alayhissalom "Sen kim?" dedi. Jibril alayhissalom "Men Jibril" dedi. U "Sen bilan kim bor?" dedi. Jibril alayhissalom "Men bilan Muhammad alayhissalom bor" dedi. U Muhammad alayhissalom osmonga elib chiqildimi dedi. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalom osmonga elib chiqildi dedi. Ishik ochildi. Men 5-chi osmonda Harun alayhissalom bilan uchrashdim. U meni qarshi oldi va yaxshi duolarni qildi. Ondan 6-chi osmonga elib chiqildim. Jibril alayhissalom osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Farishta Jibril alayhissalomga "Sen kim?" dedi. Jibril alayhissalom "Men Jibril" dedi. U "Sen bilan kim bor?" dedi. Jibril alayhissalom "Men bilan Muhammad alayhissalom bor" dedi. U Muhammad alayhissalom osmonga elib chiqildimi dedi. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalom osmonga elib chiqildi dedi. Ishikmi ochildi. Men 6-chi osmonda Musa alayhissalom bilan uchrashdim. U meni qarshi oldi va yaxshi duolarni qildi. Ondan 7-chi osmonga elib chiqildim. Jibril alayhissalom osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Farishta Jibril alayhissalomga "Sen kim?" dedi. Jibril alayhissalom "Men Jibril" dedi. U "Sen bilan kim bor?" dedi. Jibril alayhissalom "Men bilan Muhammad alayhissalom bor" dedi. U Muhammad alayhissalom osmonga elib chiqildimi dedi. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalom osmonga elib chiqildi dedi. Shik ichildi. Men 7-chi osmonda Ibrohim alayhissalom bilan uchrashdim. U meni qarshi oldi va yaxshi duolarni qildi. İbrahim alayhissalom Baytul Ma'murga yo'linib turgan ekan. Baytul Ma'muraga har kuni 70 ming farishta kirdi ekan. Bir qatim kirib chiqqan farishta uningga qayta kirmaydi ekan. Ondan Jibril meni Sidratul Muntaha degan daraxtning yoniga olib keldi. U daraxtning yaproqlari pilning quloqlaridek, mevalari ko'pdek cho'nglik ekan. Daraxtga Alloh taolo tarafidan bir buyruq kelsa, daraxt o'zgardi ekan.
Birər məxluqның o dərəxtin gözəlligini isbatlab berishi mumkin emasdır. Ondan Allah Taala mənə vahiy qılmaqçı bolğanlıqlarını vahiy qıldı. Mənə bir keç gündüzünün içində 50 vaxt namoz o'qishni farz qildi. Men qaytib tushdim va qaytib tushgach Musa alayhissalom bilan ko'rishdim. Musa Parvardigoring ummatingga nimani farz qildi? Dedi. Men bir kecha kunduzning ichida 50 vaqt namoz o'qishni farz qildi dedim. Musa qaytib chiqib Parvardigoringdan ummatingga namozni yengiltib berishni so'ragan. Ummating bu namozlarni ado qilib bo'la olmaydi, chunki men Isroil avlodini sinab boqqan dedi. Men Parvardigorimning qishiga chiqib, "Ey Parvardigorim, ummatimdan namozni yengiltib bersang" dedim. Parvardigorim 5 vaqt namozni yengiltib berdi. Ondan men qaytib tushib Musa alayhissalom bilan ko'rishdim. Musa qandoq bo'ldi dedi. Men Parvardigorim 5 vaqt namoz yengiltib berdi dedim. Musa alayhissalom ummatdan qolganini qilib bo'la olmaydi. Qaytib chiqib Parvardigoringdan ummatingga namozni yengiltib berishni talab qilgan dedi. Shunday qilib men Parvardigorim bilan Musa alayhissalomning oraliqida bir necha qitim chiqib tushib, har qitim chiqqanimda Alloh taolo 5 vaqt namozimni yengiltib berib, eng oxirgi qitimda "Ey Muhammad, bir kech kunduz ichida o'qiladigan mana bu 5 vaqt namozdir. Har bir vaqt namoz 10 vaqt namozga barobar bo'lib, bu 5 vaqt namoz 50 vaqt namoz barobardir. Ya'ni kimki bu 5 vaqt namoz o'qisa, 50 vaqt namozning savobiga erishadi. Kimki bir yaxshilik ishni niyat qilib, uni qilmasa, uningga bir savob yoziladi. Namoda uni qilgan bo'lsa, 10 savob yoziladi. Kimki bir yomon ishni qilishga niyat qilib, uni qilmagan bo'lsa, uning hech gunoh yozilmaydi. Namoda uni qilgan bo'lsa, faqat birli gunoh yoziladi dedi. Ondan Musa alayhissalomning qishiga tushib, namozning 5 vaqtga tushirilganligini aytdim. Musa alayhissalom qaytib chiqib Parvardigoringdan ummatingga namozni yengiltib berishni so'ragan. Ummating buni qilib bo'la olmaydi dedi. Men Parvardigorimning qishiga qaytib chiqib, buningdan bekrak yengiltib berishni so'rashdan hayo qilib, Parvardigorimning qishiga chiqmay qaytib tushdim. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Imom Ahmad Anas radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Haram masjididan Aqsa masjidiga kelib mangmoqchi bo'lgan kechasi Payg'ambar alayhissalomning minish uchun jabduqlari to'qilgan va yuganlarga bir uloq keltirildi. U uloq chopchib Payg'ambar alayhissalom mingil qo'ymaganda Jibril alayhissalom "Sana nima bo'ldi? Allohning nomi bilan qasam qilamanki, sen Alloh taolaning nazarida buningdan hurmatli bo'lgan birsi minib boqmagan" dedi. Shuning bilan u uloqdan chipildab ter to'kilib ketdi. Imom Ahmad Anas radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Parvardigorim meni osmonga olib chiqqanda men qo'g'ishimdan bo'lgan tirnoqlar bilan yuzlarini va maydalarni tatlayotgan bir turkum kishilarning qishidan o'tdim. Men "Ey Jibril, ular kimlar?" dedim. Jibril ular kishilarning go'shtlarini yeydigan, ya'ni kishilarning g'iybatlarini qildigan va ularning yuz obro'ylariga til tekkizadigan kishilardir dedi. Imom Ahmad Anas radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men osmonga ilib chiqilgan kechasi Musa alayhissalomning qishidan o'tgan vaqtimda Musa alayhissalom qabrida turib namoz o'qiyotgan ekan. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Imom Ahmad Anas ibn Malikdan Malik ibn Sa'idning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom sahobalariga o'zining masjidi Haramdagi masjiddan Aqsa masjidiga ilib kelinganligi kechasi to'g'riliq so'zlab berib mundaq dedi. Men hatimning yenicha yotgan edim. Bu Ka'baning qishidagi odam bo'yi qilinib silingan tomdir. Birisi kelib yonimda turgan, birisiga 3 kishining o'ttirisida yotganni shu dedi. Aslida Payg'ambar alayhissalom Ka'baning qishidagi Ummu Hani'aning uyida tog'illari Ja'far bilan Hamza radhiyallohu anhuning o'tirida uxlayotgan edi. Farislar Payg'ambar alayhissalomni tog'illarining orasidan qo'qqizib uyning darasidan qor tashning yeniga ilib chiqdi. Payg'ambar alayhissalomning uyqusi texicha ichilmagan bo'lg'achqa qor tashning yenida yenicha yotgan edi. Ondan birisi uning mening bu yerimdan bu yerimga yana kelimdan tortib kindikimning ostigacha yerib
Payg'ambar alayhissalomning ko'ksini yerish ishi 3 qetim yuz bergan. Birinchisi Payg'ambar alayhissalom kichik vaqtida, ikkinchisi Payg'ambar alayhissalom payg'ambarlik berilgan vaqtda, uchinchisi Payg'ambar alayhissalom osmonga chiqarilmoqchi bo'lgan vaqtda bo'lgan. Yuragimni chiqarib oldi. Ondan iymon va hikmat bilan liq to'shqan oltin bir qoch keltirildi. Yuragim zamzam suvi bilan yuyilib, iymon bilan va hikmat bilan to'shqizilib, qaytadan o'rniga serib qo'yildi. Ondan Keçirdən kiçik və eşəkdən çoğ rengi aq qədimi közü yetkin yerə yetadigan bir ulaq keltirildi. O ulaqqa mindirildim. Ondan Cibril alayhissalom meni birinchi osmonga elib kelib, osmonning eshiginin ochilishini talab qildi. Eshikka qaraydigan farishta bu kim dedi. Cibril alayhissalom Cibril dedi. Farishta sen bilan kim bor dedi. Cibril alayhissalom Muhammad bor dedi. Farishta Muhammad osmonga elib chiqildimi dedi. Cibril ha dedi. Farishta qarshi olamiz bu yerga ajabmi yaxshi kelibdi dedi. Bizga eshik ochildi. Men eshikdan kirib bo'lib qarsam u yerda Adam alayhissalom bor ekan. Cibril menga bu otang Adam alayhissalomdir, uning salom ber dedi. Men uning salom berdim. U menga salomni qaytarib, qarshi olamiz yaxshi o'g'lim va yaxshi payg'ambar dedi. Ondan Cibril meni ikkinchi osmonga olib kelib, osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Eshikka qaraydigan farishta bu kim dedi. Cibril alayhissalom men Cibril dedi. Farishta sen bilan kim bor dedi. Cibril Muhammad bor dedi. Farishta Muhammad osmonga olib chiqildimi dedi. Farishta Cibril ha dedi. Farishta qarshi olamiz bu yerga ajabmi yaxshi kishi kelibdi dedi. Cibril ha dedi. Bizga eshik ochildi. Men eshikdan kirib qarasam u yerda Yahya va Isa alayhissalom bor ekan. O ikkisi ana tarafdan bo'lgan tuqqanlarning bolalari edi. Cibril bu Yahya va Isa alayhissalomdir. Ular salom ber dedi. Men ularga salom berdim. Ular menga salomni qaytarib qarshi olamiz yaxshi o'g'il va yaxshi payg'ambar dedi. Ondan Cibril meni 3-chi osmonga olib kelib, osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Eshikka qaraydigan farishta bu kim dedi. Cibril dedi. Sen bilan kim bor dedi. Cibril Muhammad bor dedi. Farishta Muhammad osmonga olib chiqildimi dedi. Cibril ha dedi. Farishta qarshi olamiz bu yerga ajabmi yaxshi kishi kelibdi dedi. Bizga eshik ochildi. Men eshikdan kirib qarasam, u yerda Yusuf alayhissalom bor ekan. Cibril bu Yusuf alayhissalom uning salom ber dedi. Men uning salom berdim. U menga salom qaytardi. Qarshi olamiz yaxshi o'g'il va yaxshi payg'ambar dedi. Ondan Cibril meni 4-chi osmonga olib kelib, osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Eshikka qaraydigan farishta bu kim dedi. Cibril alayhissalom Cibril dedi. Farishta sen bilan kim bor dedi. Cibril Muhammad bor dedi. Farishta Muhammad osmonga olib chiqildimi dedi. Cibril ha dedi. Farishta qarshi olamiz bu yerga ajabmi yaxshi kishi kelibdi dedi. Bizga eshik ochildi. Men eshikdan kirib qarsam, u yerda İdris alayhissalom bor ekan. Cibril bu İdris alayhissalomdir. Uning salom ber dedi. Men uning salom berdim. O menga salomni qaytarib qarshi olamiz yaxshi o'g'il va yaxshi payg'ambar dedi. Ondan Cibril meni 5-chi osmonga olib kelib, osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Eshikka qaraydigan farishta bu kim dedi. Cibril alayhissalom Cibril dedi. Farishta sen bilan kim bor dedi. Cibril Muhammad bor dedi. Farishta Muhammad osmonga olib chiqildimi dedi. Cibril ha dedi. Farishta qarshi olamiz bu yerga ajabmi yaxshi kishi kelibdi dedi. Bizga eshik ochildi. Men eshikdan kirib qarsam u yerda Harun alayhissalom bor ekan. Cibril bu Harun alayhissalomdir. Uning salom ber dedi. Men uning salom berdim. U menga salomni qaytarib qarshi olamiz yaxshi o'g'il va yaxshi payg'ambar dedi. Ondan Cibril meni 6-chi osmonga olib kelib, osmonning eshigining ochilishini talab qildi. Eshikka qaraydigan farishta bu kim dedi. Cibril alayhissalom Cibril dedi. Farishta sen bilan kim bor dedi. Cibril Muhammad bor dedi. Farishta Muhammad osmonga olib chiqildimi dedi. Cibril ha dedi. Farishta qarshi olamiz bu yerga ajabmi yaxshi kishi kelibdi dedi. Bizga eshik ochildi. Men eshikdan kirib qarasam u yerda Musa alayhissalom bor ekan. Cibril bu Musa alayhissalomdir. Uning salom ber dedi. Men uningga salom berdim. U menga salomni qaytarib qarshi olamiz yaxshi o'g'il va yaxshi payg'ambar dedi.
Men Musa alayhissalom bilan ko'rishib bo'lib mangan vaqtimda u yig'lab ketdi. Uningda nimaga yig'laysan deb so'ralganda u jannatga mendan keyin payg'ambar bo'lib kelgan bir yoshning ummati mening ummatimdan jiq kirganlik uchun yig'layman dedi. Ondan Jibril meni 7-chi osmonga olib kelib, osmonning eshigini ochilishini talab qildi. Eshikka qaraydigan farishta bu kim dedi. Jibril alayhissalom Jibril dedi. Farishta sen bilan kim bor dedi. Jibril Muhammad bor dedi. Farishta Muhammad osmonga olib chiqildimi dedi. Jibril ha dedi. Farishta qarshi olamiz, bu yerga ajabmi yaxshi kishi kelibdi dedi. Bizga eshik ochildi. Men eshikdan kirib bo'lib qarsam u yerda Ibrohim alayhissalom bor ekan. Jibril bu İbrahim aleyhisselamdır. Onun salam ber dedi. Men onun salam berdim. O bana salamını qaytırıp qarşı alamaz, yaxşı oğul ve yaxşı peygamber dedi. Ondan bana Sidratul Muntaha degan daraxt ko'rildi. O daraxtning mevasi Hajar kentining küpödak. Badendagi bir kanat. Yaproqqa pilning quloqlaridek ekan. Jibril alayhissalom bu Sidratul Muntaha daraxidir dedi. U yerda 4 daryo bor bo'lib, ikkisi teshig'i, ikkisi ichiga oqadi ekan. Men Jibril bu nima dedim. Jibril ichiga oqqani jannatga 2 daryo, teshig'i oqqani Nil daryosi bilan Fırat daryosidir dedi. Ondan menga Baytul Ma'mur ko'rildi. Qatada Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning Baytul Ma'murga har kuni 70 ming farishta kirdi ekan. Bir qatim kirib chiqqan farishta uningga qaytib kirmaydi ekan deganligini rivoyat qildi. Ondan payg'ambar alayhissalom burunqi so'zini davom qilib mundaq dedi. Ondan oldin bir qacha aroq, bir qacha sut va bir qancha hasal keltirildi. Men sutni tanladim. Jibril alayhissalom menga islomning nishonini tanlading dedi. Ondan menga har kuni 50 vaqt namoz o'qishni farz qilindi. Men Parvardigorimning yenidan qaytib tushib, Musa alayhissalomning qishig'iga keldim. O Parvardigoring ummatingga nimani farz qildi dedi. Men har kuni 50 vaqt namoz o'qishni farz qildi dedim. Musa alayhissalom ummatning har kuni 50 vaqt namozni hargiz o'qiy olmaydi. Chunki men sendan burun Isroil avlodini sinab ko'rgan va ularga ko'p amallarni qilgan. Shunga sen Parvardigoringning qishig'iga chiqib, uningdan ummatingga yengillik berishini so'ragan dedi. Men Parvardigorimning qishig'i qayta chiqib, uningdan yengillik berishini so'radim. Parvardigorim mendan 10 vaqt namoz yengiltib berdi. Men Musa alayhissalom yana tushdim. O nimaga buyurildi dedi. Men har kuni 40 vaqt namoz o'qishga buyurildim dedim. Musa alayhissalom ummatdan har kuni 40 vaqt namozni hargiz o'qiy olmaydi. Chunki men sendan burun Isroil avlodini sinab boqqan va ular ko'p amallarni qilgan. Shunga sen Parvardigoringning qishig'iga chiqib, uningdan ummatingga yengiltib berishni so'ragan dedi. Men Parvardigorimning qishig'iga qayta chiqib, uningdan yengiltib berishni so'radim. Parvardigorim mendan yana 10 vaqt namoz yengiltib berdi. Men Musa alayhissalomning yoniga tushdim. O nimaga buyurildi deb so'radi. Men har kuni 30 vaqt namoz o'qishga buyurildim dedi. Musa alayhissalom ummatdan har kun 30 vaqt namoz o'qishni o'qiy olmaydi. Chunki men sendan burun Isroil avlodini sinab ko'rgan, ularga ko'p amal qilgan. Shunga sen Parvardigoringning qishig'iga chiqib, uningdan ummatingga yengiltib berishni so'ragan dedi. Men Parvardigorim qishig'iga qayta chiqib, uningdan yengiltib berishni so'radim. Parvardigorim mendan yana 10 vaqt namozni yengiltib berdi. Men Musa alayhissalomning yoniga tushdim. O nimaga buyurildi dedi. Men har kuni 20 vaqt namoz o'qishga buyurildim dedim. Musa alayhissalom ummatdan har kuni 20 vaqt namozni hargiz o'qiy olmaydi. Chunki men sendan burun Isroil avlodini sinab ko'rgan va ularga ko'p amallarni qilgan. Shunga sen Parvardigoringning qishig'iga chiqib, uningdan ummatingga yengiltib berishni so'ragan dedi. Men Parvardigorimning qishig'iga qayta chiqib, uningdan yengiltib berishni so'radim. Parvardigorim mendan yana 10 vaqt namozni yengiltib berdi. Men Musa alayhissalomning yoniga tushdim. O nimaga buyurildi dedi. deb so'radi. Men har kuni 10 vaqt namoz o'qishga buyurildim dedi. Musa alayhissalom ummatdan har kuni 10 vaqt namozni hargiz o'qiy olmaydi. Chunki men sendan burun Isroil avlodini sinab ko'rgan va ularga ko'p amallarni qilgan. Shunga sen Parvardigoringning qishig'iga chiqib, uningdan ummatingga yengiltib berishni so'ragan dedi.
Men Parvardigarning qishiga qayta chiqib, uningda yengiltib berishni so'radim. Shuning bilan Parvardigarim meni har kun 5 vaqt namoz o'qishga buyurdi. Men Musa alayhisalom yana tushdim. U nima buyurildi dedi. Men har kun 5 vaqt namoz o'qishga buyurildim dedim. Musa alayhisalom ummating har kuni 5 vaqt namozni hargiz o'qiy olmaydi. Chunki men sendan burun Isroil avlodini sinab ko'rgan va ularga yengiltib berishni so'ra ko'p amallarni qilgan. Shunga sen Parvardigoringning qishiga chiqib, uningdan ummatingga yengiltib berishni so'ragan dedi. Men Parvardigorimdan namozni yengiltib berishni jiq so'radim. Bu qitim men so'rashdan hayo qilaman. Men buningga rozi bo'laman va uni qabul qilaman dedi. Ondan men Musaning qishidan ayrilib mangan edim. Men haqiqatan men farzlarimni belgiladim va bandamdan yengiltib berdim deyildi. İmam Buxoriy Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abu Zar bizga payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini so'zlab berdi. Men Makkada Ummu Hani'aning uyida yotgan edim. Men yotgan uyning o'g'isi ichildi. Ondan Jibril tushib ko'ksimni yerib, uni zamzam suvi bilan yuvgandan keyin hikmat va iymonga liq to'shqizilgan bir oltin qochin ilib kelib, qochidagi hikmat bilan iymonni ko'ksimga qo'ydi. Keyin ko'ksimni etib o'tdi. Ondan qo'limni tutib birinchi osmonga ilib chiqdi. Birinchi osmonga kelganda Jibril alayhissalom osmonning ishkiga qaraydigan farishtaga ishkini och dedi. Farishta bu kim dedi. Jibril men dedi. Farishta sen bilan birisi bormi dedi. Jibril ha men bilan Muhammad bor dedi. Farishta Muhammad osmonga ilib chiqildim dedi. Jibril ha dedi. Farishta ishkini ichib bergandan keyin birinchi osmonning ichiga kirdik. Birinchi osmonda o'ng va so'l tarafida bir muncha kishilar bilan o'ltirgan bir kishini uchratdik. O kishi o'ng tarafidagi kishilarga qarasa kulaydi, so'l tarafidagi kishilarga qarasa yig'laydi. U kishi qarshi olamiz, yaxshi o'g'lim va yaxshi payg'ambar dedi. Men Jibrilga bu kim dedim. Jibril bu Odam alayhissalomdir. Uning o'ng va so'l tarafidagi kishilar uning pushtidan bo'lgan bolalardir. O'ng tarafidagi jannatga kiradiganlar, so'l tarafidagi esa do'zaxga kiradiganlardir. Shunga o'ng tarafidagi kishilar qarasa kuladi, so'l tarafidagi kishilar qarasa yig'laydi dedi. Andir Jibril meni ikkinchi qavat osmonga olib chiqdi. Ondan payg'ambar alayhissalom har bir osmonda bir payg'ambar ko'rishib, 6-chi osmonga chiqdi. Bu yerda Ibrohim alayhissalomni uchratdi. Payg'ambar alayhissalom so'zni bu yerdan davom qilib mundaq deydi. Ondan Ibrohim alayhissalomning qishidan o'tdim. U qarshi olamiz, yaxshi o'g'il va yaxshi payg'ambar dedi. Men Jibrilga bu kim dedim. Jibril bu Ibrohim alayhissalomdir dedi. Zuhri ibn Abbas radhiyallohu anhuma va Abu Habbatil Ansariydan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men yuqori tarafga ko'tarilib toki Alloh taolaning hukmlarini yozayotgan qalamlarning ovozi anglanagudek yergacha ilib chiqildim. Ibn Hazami va Anas ibn Malik radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo ummatimga 50 vaqt namozni farz qildi. Men uni ilib qaytib tushishda Musa alayhissalomning qishidan o'tdim. U Alloh taolo ummatingga nimani farz qildi dedi. Men 50 vaqt namoz o'qishni farz qildi dedim. Musa alayhissalom Parvardigoringning qishiga chiqib, uningdan ummatingga yengillatib berishni so'ragan, chunki ummating 50 vaqt namozni hargiz o'qiy olmaydi dedi. Men Alloh taolaning qishiga chiqdim. Alloh taolo namozning yerimini yengillatib berdi. Ondan men Musa alayhissalomning qishiga qaytib tushib, uningga Alloh taolaning namozining yerimini yengillatib berdi dedi. Musa alayhissalom Parvardigorning qishiga chiqib, uningdan ummating yana yengillatib berishni so'ragan, chunki ummating bu namozlarni hargiz o'qiy olmaydi dedi.
Ondan yana Alloh taoloning qishig'i chiqdim. Alloh taolo namozning yerini yengiltib berdi. Ondan men Musa alayhissalomning qishig'i qaytib tushib, uningga Alloh taolo namozning yerini yengiltib berdi dedim. Musa alayhissalom Parvardigorining qishig'i chiqib, uningdan ummatingga yengiltib berishni so'ragan. Chunki ummating bu namozlarni hargiz o'qiy olmaydi dedi. Men Alloh taolaning qishig'i chiqib, Alloh taoladan yengiltib berishni so'radim. Alloh taolo mana bu 5 vaqt namoz 50 vaqt namozga barobardir. Mening so'zim o'zgarmaydi dedi. Ondan men Musa alayhissalom qishig'i qaytib tushdim. Musa alayhissalom Parvardigorining qishig'i chiqib, uningdan ummatingga yana yengiltib berishni so'ragan dedi. Men Musa alayhissalomga men Parvardigorimdan buningdanmi bek yengiltib berishni so'rashdan hayo qilaman dedim. Ondan keyin Jibril meni ilib menga Sidratul Muntaha degan daraxtning qishig'i ilib keldi. U daraxtni xilma-xil ranglar qoplab ketdi. Uning nima ekanligini bilmadim. Ondan jannatga kirgizildim. Jannatda marvoyatlardan yasalgan bulablar bor ekan. Jannatning to'pisi ipardan ekan. İmam Ahmad Abdullah ibn Shaqiqning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Abu Zarga agar men payg'ambar alayhisalomni ko'rsam, undan so'raydigan bir savolim bor edi, dedim. Abu Zar payg'ambar alayhisalomdan nima so'rayding dedi. Men payg'ambar alayhisalomdan uning Parvardigorini ko'rganlikka yoki ko'rmaganlikni so'raydim dedim. Abu Zar u mundoq dedi. Ben payg'ambar alayhisalomni bu ish to'g'riliq so'ragan edim. Payg'ambar alayhisalom men faqat bu nurni ko'rdim. Alloh taoloni qandoqni ko'ra olmayman dedi. Ya'ni Alloh taolaning uning nurdan bo'lgan pardasi to'sib olgan tursa, uni qandoqni ko'ra olmayman. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. İmam Ahmad Jabir ibn Abdullahdan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Meni Aqsa masjidiga elib berilganligimga Qurayshliklar ishonmay turayotgan chaqda men hatimning qishida turdim. Alloh taolo mening dilimga Aqsa masjidini ochiqlashtirib berdi. Shuning bilan men ularga uning alomatlarini xuddi men uni ko'rib turgandek tasvirlab berishga boshladim. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. İmam Bayhaqi İbn Shihabdin Abu Salama İbn Abdurrahmanning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir turkum Qurayshliklar Abu Bakrning qishig'iga kelib, uningga sen hamrohing, ya'ni payg'ambar alayhissalomni demoqchi. To'g'risida qanday qaraysan? U bir kechining ichida Makkadan Aqsa masjidiga berib keldim deydi-ku dedi. Abu Bakr o shundoq dedimi dedi. Ular shundoq dedi. Abu Bakr mubad o shundoq degan bo'lsa, men uning rost aytganligiga guvohlik beraman dedi. Ular o oqshimi Shamga, ya'ni Aqsa masjidiga mengib tong otishdan burun Makka qaytib keldin da'vatsa, sen yana uning ishonamsan dedi. Abu Bakr ha, o tek uningdanmi baksizlarning aqlonlarini qabul qila olmaydigan yot ishlarni qilsimi, men uning ishonaman. Men uning osmondan ilib kelgan xabarlardanmi ishonaman dedi. Shuning bilan Abu Bakr Siddiq, ya'ni ishonguchi deb ataldi. İmam Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhu maning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga elib berildi. U yerda osmonga elib chiqilgan ketsa jannatga kirdi. O jannatning bir tarafida past bir ovoz angladi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Jibril, bu kimning ovozi?" dedi. Jibril muazzin Bilalning dedi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarning qishi qaytib kelganda shak shubsizki Bilal nijot tepibdi. Men uning haqida mundoq ishlarni ko'rdim dedi. Musa alayhissalom payg'ambar alayhissalomni qarshi olib, savodsiz bo'lgan payg'ambarni savodsiz bo'lgan payg'ambarni qarshi olamiz dedi. Payg'ambar alayhissalom Musa alayhissalom uzun cheche qulqi yoki qulqining ustigacha tushgan bir kishi ekan dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Jibril, bu kim?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Bu Musadir" dedi. Payg'ambar alayhissalom ozroq mang'andan keyin uning surlik yashangan bir kishi uchrab, uni qarshi olib, uning salom qildi. Payg'ambar alayhissalom hammasi payg'ambar alayhissalomga salom qildi. Payg'ambarlarning hammasi payg'ambar alayhissalom salom qildi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Jibril, bu kim?" dedi. Jibril alayhissalom: "Bu dadang Ibrohim alayhissalomdir" dedi. Payg'ambar alayhissalom do'zax qardi. Uningda bir turkum kishilarning tamoq yeyotganligini ko'rdi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Jibril, bular kimlar?" dedi. Jibril alayhissalom: "Bular kishilarning go'shtini yeydigan, ya'ni g'iybat qilgan kishilardir" dedi. Bismillahirrohmanirrohim.
Aqsa masjidiga elib berilgan ishning vaqti va uning tushida emas, balki tan va ruh bilan uyg'oq holatida bo'lganligi to'g'risida. Musa ibn Uqba Zuhriyning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu voqelik hijratdan 1 yil burun bo'lgan. Bu vaqtda Urvamo shundaq dedi. Sudi bu vaqtda bu voqelik hijratdan 16 oy burun bo'lgan dedi. To'g'risi payg'ambar alayhissalom Makkadan Aqsa masjidiga tushida emas, balki uyg'oq holatida ularning ustida keltirildi. Payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidining ishkining oldiga kelganda, ularni ishkining qishig'iga bog'lab qo'yib, Aqsa masjidining ichiga kirdi. Payg'ambar alayhissalom o'zining namoz o'qiganda yuzlangan qiblasiga qarab 2 rakat masjid naqi namozi o'qidi. Ondan sho'ta o'xshaydigan peshtoqliq bir narsaning qishig'iga keldi. Onun bilan birinchi osmonga, ondan qolgan osmonlarga chiqdi. Har bir osmonda payg'ambar alayhissalomni osmonning hurmatli zotlari kutib oldi va o'zlarining o'rinlari va darajalari bilan osmonlardan o'rin olgan payg'ambarlarga salom qildi. 6-chi osmonda Alloh taolo bilan so'zlashgan Musa alayhissalomning yenidan va 7-chi osmonda İbrahim alayhissalomning yenidan o'tdi. O ikki payg'ambar va boshqa payg'ambarlarning qishidan o'tib, toki barliq bo'ldigan narsalarni yozadigan qalamning xat yozgan ovozi anglanadigan yerga yetganga qadar mangdi. Sidratul Muntahani ko'rdi. Uni Alloh taolaning xolishi bilan bo'lgan katta bir ish, ya'ni oltindan bo'lgan yopiq va xilma-xil ranglar qoplagan edi. Farishtalar bo'lsa uni qo'rishib olgan edi. Payg'ambar alayhissalom Jibril alayhissalomni o'z surati bilan ko'rdi. Onun 600 qanoti bor edi. Etrafini hamma yerini to'sib turgan bir yeshil pardani ko'rdi. Baytul Ma'murni ko'rdi. Zimindagi Ka'bani quruvchi İbrahim alayhissalom Baytul Ma'murga yo'linib o'ltiratdi. Chunki Baytul Ma'mur osmonning Ka'basi bo'lib, uningga har kuni 70 ming farishta kirib, uningga ibodat qiladi. Onunğa kirdigan farishtalarning ko'pligidan bir qitim kirgan farishtalar qiyomat kuni qadar qayta kirolmaydi. Jannat va do'zaxni ko'rdi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga u yerda 50 vaqt namozni farz qildi. Ondan bandalariga rahmat qilib 5 vaqt namozga yengillatib berdi. Bu namozning ulug' va kattaligiga qattiq ko'ngil bo'lganligini ko'rsatib berdi. Ondan payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga tushdi. Payg'ambarlarmi uning bilan birga tushdi. Payg'ambar alayhissalom namozning vaqti bo'lganda ularga imom bo'lib berdi. Bu namoz shu kunning bomdod namozi bo'lishi mumkin. Ba'zi olimlar payg'ambar alayhissalom ularga osmonda imom bo'lib bergan deydi. Hamma rivoyatlar payg'ambar alayhissalomning Aqsa masjidida imom bo'lib berganligini isbotlaydi. Lekin bu rivoyatlarning ba'zisida payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidiga Makkadan borgan vaqtida imom bo'lib bergan deb bayon qilingan. To'g'risi payg'ambar alayhissalom osmonga chiqib qaytish vaqtida imom bo'lib bergandir. Chunki payg'ambar alayhissalom osmonda payg'ambarlarning qishidan o'tgan vaqtida ularni Jibril alayhissalomdan bir-birlab so'rab mangdi. Jibril alayhissalom payg'ambar alayhissalomga ularni tanishtirib mangdi. Aslida to'g'risi mana bu. Chunki payg'ambar alayhissalom Alloh taolaning qishiga Alloh taolaning o'z irodasi bo'yicha payg'ambar alayhissalom va uning ummatlariga belgilangan farzlarni topshirib olish uchun chiqishi lozimdir. Payg'ambar alayhissalomning osmonga ilib chiqilishidagi maqsad o'rinlanib bo'lgandan keyin payg'ambar alayhissalom va boshqa qarindoshlari bir yerga to'plandi. Ondan Alloh taolo Muhammad alayhissalomni boshqa payg'ambarlarga imom qilish orqali ulardan texim hurmatli va fazilatli ekanligini oshkorladi. Payg'ambar alayhissalom Jibril alayhissalomning ishorat qilishi bilan imom bo'lgan edi. Ondan payg'ambar alayhissalom Aqsa masjididan chiqib, uliqiga mingan holda tun qorong'isida Makka ga keldi. Rostini Alloh taolo bilguchidir. Ammo payg'ambar alayhissalomning oldiga sut va asal, sut va haroq yoki sut va suv mushlarning hammasi bir qachalar keltirilgan ish ba'zi rivoyatlarda Aqsa masjidida bo'lgan deb kelsa, ba'zi rivoyatlarda osmonda bo'lgan deb keldi. Bu har ikki yerda bo'lgan bo'lishi mumkin. Chunki bular kelguchining oldiga uni mehmon qilganning o'rnida keltirilgan narsalardir. Rostini Alloh taolo bilguchidir. Payg'ambar alayhissalom uyqusida emas, uyg'oq holatida teni va ruhi bilan Makkadan Aqsa masjidiga ilib kelingan bo'lib,
Allah Taala'nın tövendeki ayeti bunun delilidir. Allah barcha nuqsondan pokdir. O Muhammed aleyhisselamga kudretimizin delillerini ko'rsatish uchun bandisini, ya'ni Muhammed aleyhisselamni bir kechada Masjid-i Haramdan atrofini bereketli qilgan Aqsa masjidiga elib keldi. Isra surasi 1-oyatning bir qismi. Allah Taala'ni paklash cho'ng ishlar yuz berganda bo'ladi. Agar bu voqea tushida bo'lgan bo'lsa, bu bir cho'ng ish bo'lmagan bo'ladi. Qurayshning kafirlari payg'ambar alayhissalomni inkor qilmagan va payg'ambar alayhissalomga iymon etib bo'lganlarmi iymonidan yenib olmagan bo'ladi. Hamda banda degan so'z tan bilan ruhning birikmasidan hosil bo'lgan gavdaga berilgan atalg'idir. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi: Allah barcha nuqsondan pokdir. U Muhammad alayhissalomga qudratimizning dalillerini ko'rsatish uchun bandisini, ya'ni Muhammad alayhissalomni bir kechada Masjid-i Haramdan atrofini bereketli qilgan Aqsa masjidiga elib keldi. Isra surasi 1-oyatning bir qismi. Biz sana Miraj kechasi osmon zimindagi ajoyibotlardan ko'rsatgan ko'rinishni, Qur'ondagi la'nat qilgan daraxtni, ya'ni Qur'onda zikr qilingan zaqqum daraxtini faqat kishilar uchun sinab qildik. Isra surasi 60-oyatning bir qismi. Bu oyatning ma'nosi haqida Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu payg'ambar alayhissalom Makkadan Aqsa masjidiga elib kelingan kechasi uningga ko'rsatilgan narsalardir. U daraxt zaqqum daraxtidir. Payg'ambarning ko'zi o'ng so'lga burilmadi. Ko'zlangan narsadan o'tib ketmadi. Najm surasi 17-oyat. Ko'z degan ruhning emas, tanning a'zosidir. Hamda payg'ambar alayhissalom paqirab turadigan oq uloqqa mindirildi. Uloqqa minish ruh bilan emas, tan bilan o'rinlanadigan harakatdir. Chunki ruhning harakatlanishi uchun uloqqa ehtiyoj tushmaydi. Haqiqatini Alloh taolo biluvchidir. Foydali bir nuqta. Hafiz Abu Naim Isbahani payg'ambarlikning pokit isbotlari degan kitobida Muhammad ibn Umar Vaqidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mana Malik ibn Abu Rijal Muhammad ibn Ka'b Qurayzining mundaq deganligini rivoyat qilib berdi. Payg'ambar alayhissalom Dahiya ibn Xalifani Herakliga elchi qilib avatdi. Uning Heraklining qishga kelganligi bayon qilindi. Bu rivoyat bayon qilingan ba'zi ishlarga qaraganda Heraklining bir aqlli odam ekanligi chiqib turdi. Herakli Shamda tijorat qilayotgan Makkalik kishilarni chaqirdi. Shuning bilan Abu Sufyan va uning hamrohlari keltirildi. Herakli bulardan nurg'unlagan masalalarni so'raydi. Bu masalalarni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qildi. Allah Taala xolisa oldimizda bu vaqtda yana to'xtalamiz. Abu Sufyan payg'ambar alayhissalomning payg'ambarligiga oid ishlarni Heraklining oldiga to'van ko'rsatishga urinib boqdi. Abu Sufyan bu vaqtda mundaq dedi: Allohning nomi bilan qasam qilamanki, men Muhammadning ustidan bir eg'iz gapni qilibla uni Heraklining nazaridan tushirib etmoqchi bo'ldim. Ammo Heraklining oldida yolg'on gap qilib bilan tutilib qilib, uningga men qayta ishonmas bo'lib qilishdan enzirganligim uchun bu niyatimdan yondim. Ondan men Muhammadning Makkadan Aqsa masjidiga elib kelingan kechisidagi so'zini Herakliga so'zlab bermoqchi bo'lib, ey podshoh, men sen uning yolg'onchiligi mana men deb chiqib turgan bir ishni deb beraymi dedi. Herakli u nima ish dedi. Men u o'zining bizning haram zaminimizdan bir kechining ishida sizlarning Aliyadagi bu masjidlarga kelib, ya'ni shu kechida tong etishdan burun haramga qaytganligini deb yuriydi dedim. Heraklining qishib turgan Aliyaning shayxi men u bu yerga kelgan shu kechini bilaman dedi. Herakli uning qarab sen uni qandoq bilasan dedi. U men bir kechimi masjidning eshiklarini taqib etmay uxlamaydim. Shu kechasi men hamma eshiklarni taqab bir eshikni qancha qilsammi taqay olmadim. Shuning bilan men xizmatkorlarim va shu yerda bor kishilarni yordamga chaqirdim. Biz yana taqay olmadik. Biz xuddi bir tog' bilan apilishayotgandek uni mindiriltishga kuchimiz yetmadi. Keyin men yog'ochchilarni chaqirdim. Ular ishga qarab yiqib, bu ishga uning lampasi besilib qolibdi. Tong otmoqcha buni midirlatib bo'lmaydi. Tong otganda chatoqning qayerda ekanligini qarab boqayli dedi. Shuning bilan ishni ochiq qo'yib qaytib keldim. Tong otgan berib qarsam masjidning bir burchagidagi tosh to'shib turdi. Uningda uloq bog'laganning izimi turdi.
Mana hamrohimga tuni kecha bu eshik birab payg'ambar uchun yepilmay turib olgan ekan dedim. Payg'ambar shu kechasi bizning masjidimizda namoz o'qidi dedi. Yana bir nuqta. Hafiz Abu Xitob Umar ibn Dahiya yoritquchi chiroq qilinib avatilgan payg'ambarning tug'ilgan kechasini yoritish degan kitobida payg'ambar alayhissalomning Makkadan Aqsa masjidiga elib kelingan voqelikni bayon qilib kelgan hadisni Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilib, bu voqelikning to'g'risida to'xtalib nihoyat yaxshi manfaatlarni yetkazdi. Bu voqelikning bayon qilinib kelgan rivoyatlarda Umar ibn Xattob, Ali ibn Abu Talib, ibn Mas'ud, Abu Zar, Malik ibn Sa'sa, Abu Hurayra, Abu Sa'id ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Ansariylardan Shaddad ibn Avis, Ubay ibn Ka'ab, Abdurrahman ibn Qurayzi, Abu Hubba, Abu Layla qatorliqlar, Abdullah ibn Amir, Jabir, Huzayfa, Burayda, Abu Ubay, Abu Umama, Samari ibn Jundub, Abu Hamra, Suhayb Rumi, Ummu Hani'a, Abu Bakrning qizi bo'lgan Aisha va Asma qatorliqlardan rivoyat qilindi. Alloh taolo bulardan rozi bo'lsin. Bularning ba'zi hadisni asli bo'yicha bayon qildi va ba'zilari qisqartib bayon qildi. Bularning ichida ba'zilarining qilgan rivoyatida hadisning to'g'riliq darajasiga yetish sharti tepilmasmi? Lekin barliq musulmonlar bu voqelikning haqiqiy yuz berganligida birdek fikrdadir. Buningdan faqat dinsizlarla yuz o'riydi. Bularning ahvoli ular Allohning nurini, ya'ni Allohning dinini va nurliq shariatini eg'izlari bilan o'chirib o'tmoqchi bo'ladi. Kofirlar yomon ko'rgan taqdiridimi, Alloh o'zining nurini mukammal qilguchidir. Ya'ni o'zining dinini oshkorlaguchidir. Saf surasi 8-oyat degan oyatida bayon qilingandek bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Musoga kitobni, ya'ni Tavratni ato qildik. Kitobni Isroil avlodiga yetakchi qildik. Ularga mendan g'ayrini hami, ya'ni parvardigor qilib olmanglar dedik. Biz Nuh bilan birga kemaga tushirganlarning avlodlari, ajdodlarni g'arq bo'lib ketishdan qutqizdik. Allohning ne'matiga shukr qilinglar. Bu Nuh haqiqatan shukr qiluvchi banda edi. Sura Isra 2-3-oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning qissasi va uningdan Tavratning berilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yuqorida o'zining bandasi Muhammad alayhissalomni Makkadan Aqsa masjidiga elib kelganligini bayon qildi. Uning orqasida bandasi payg'ambari va o'zi Alloh taolo ko'plagan o'rinlarda Musa alayhissalom bilan Muhammad alayhissalomning qissasini va Tavrat bilan Qur'onning bayonini bir yerda keltirdi. Shu Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni Makkadan Aqsa masjidiga elib kelgan voqelikni bayon qilib bo'lgandan keyin mundoq dedi. Musoga kitobni, ya'ni Tavratni ato qildik. Kitobni Isroil avlodiga yetakchi qildik. Ularga mendan g'ayrini hami, qilib tushirishimizdagi maqsad ularning mendan boshqani o'ziga yordamchi va iloh qilib olmasligi uchundir. Chunki Alloh taolo avatgan barliq payg'ambarlarga shirki yo'q, yolg'iz zot bo'lgan o'ziga ibodat qilish vazifasini topshirdi. Biz Nuh bilan birga kema tushirganlarning avlodlari, ajdodlarni g'arq bo'lib ketishdan qutqizdik. Allohning ne'matiga shukr qilinglar. Nuh haqiqatan ko'p shukr qiluvchi edi. Banda edi. Alloh taolo bu oyatda o'zining ularga ato qilgan ne'matini eslatib bunday deydi. Suv cho'ktirib o'tishdan qo'rqib Nuh bilan birga kemaga tushirganlarning avlodlari, sizlarmi otanglardek shukr qilinglar.
va mening sizlarga Muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib avatib berishi bilan bergan ne'matimni eslanglar. İmam Ahmed Enes ibn Malik radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shubhisizki Alloh taolo tamoq yeb yoki suv ichib bo'lib o'ziga, ya'ni Alloh taologa hamda aytgan bandadan rozi bo'ladi. Bu hadisni Imom Muslim va Tirmiziy, Nasa'iy qatorliqlar shundoq rivoyat qildi. Malik Zayd ibn Aslamning Alloh taologa tamoq yeb yoki suv ichib bo'lib o'ziga, ya'ni Alloh taologa hamda aytgan bandalaridan rozi bo'ladi. Bu hadisni Imom Muslim va Tirmiziy va Nasa'iy qatorliqlar shundoq rivoyat qildi. Malik Zayd ibn Aslamning Alloh taologa har vaqtda hamda aytib turdi deganligini rivoyat qildi. Malik Zayd ibn Aslamning Alloh taologa har vaqtda hamda aytib turdi deganligini rivoyat qildi. İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kunida men odam bolasining kattasidirman. Bu bir uzun hadis bo'lib, hadisning oxirida mundoq deb keldi. Ondan kishilar Nuhning qishiga kelib, "Ey Nuh, sen yer yuziga avatilgan payg'ambarlarning tunjisidirsan. Seni Alloh taolo ko'p shukr qiluvchi banda deb atadi. Shundoq bo'lgan ekan, sen Parvardigoringdan bizga shafaat so'rab bersang" deydi. Bismillahirrohmanirrohim. İsrail avlodiga kitobda, ya'ni Tavratda, Falastin zaminida cho'qim 2 qitim buzg'unchilik qilishlar va zulm qilish bilan, Alloh cheklagan ishlarni qilish bilan to'lim haddinglardan eshib ketishlar deb vahiy qildik. Birinchi qitimli buzg'unchilikning jazosi va va'da qilgan vaqt kelganda sizlarni jazolash uchun sizlarga kuchli bandalarimizni avatdik. Ular sizlarni o'ldirish, bilan-talan qilish uchun uylarni oqtirdi. Sizlarga dushmanni musallat qilish cho'qim ishga oshirgan va'da edi. Ondan, ya'ni tavba qilganlardan keyin sizlarning ulardan ustunliklarini esliga keltirdik. Ya'ni dushmanlarni halok qildik. Sizlarni uning ustidan g'olib qildik. Sizlarga nurg'un mol va avlodlar ato qildik. Saninglarni ko'p qildik. Ey Isroil avlodi, agar yaxshilik qilsanglar, yaxshiliklar o'zinglar uchundir. Ya'ni yomonlik qilsanglarmi, yomonliklar o'zinglar uchundir. Ikkinchi qatimliq buzg'unchilik jazosining va'da qilingan vaqt kelganda Baytul Muqaddasga dastlabki qitimda kirib uni xarob qilish uchun ishg'ol qilganligi, ya'ni vayron qilish uchun ularni biz avatdik. Agar tavba qilsanglar, Parvardigoringlar sizlarga rahim qilishi muhaqqaq yaqindir. Agar sizlar qaytsanglar, ya'ni qayta buzg'unchilik qilsanglar, biz qaytamiz, ya'ni biz sizlarni qayta jazolaymiz. Jahannamni kofirlar uchun zindon qildik. Sura Isro 4, 5, 6, 7, 8 oyat to'g'risida. Tavratda Yahudiylarning 2 qitim buzg'unchilik ilib borganligining bayon qilinganligi to'g'risida. Alloh taolo o'zining Isroil avlodiga tushirgan kitobida ularning zaminda 2 qitim buzg'unchilik ilib borganligini, kishilarga cho'ngchilik va haqsizlik qilganligini, ularga xabar berganligi va bildirilganligi bayon qildi. Yahudiylarning
Birinchi qitimliq buzg'unchilik ilib berishi va ularga berilgan jazo to'g'risida. Birinchi qitimliq buzg'unchilikning jazosi va'da qilingan vaqt kelganda sizlarni jazolash uchun sizlarga kuchlik bandalarimizni avatdiq. Ular sizlarni o'ltirish, bulang-talang qilish uchun uylarni aqtirdi. Sizlarga dushmanni musallat qilish cho'qim oshadigan va va'da edi. Ya'ni biz sizlarga bandalarimizdan kuchlik va tayyorliqi to'liq askarlarni avatdiq. Ular sizlarning shaharlaringlarga ega bo'ldi, uylaringlarni aqtirdi va va'da berib kelishda hech kishidan qo'rqmaydigan holatga keldi. Bu cho'qim ish oshadigan va'da edi. Salaf va xalaflardan bo'lgan tafsirshunos olimlar Yahudiylarga avatilgan bu askarlarning kim ekanligi to'g'risida ixtilof qilishib qoldi. Hamda bu vaqtda Yahudiylardanmi nurg'unlagan askarlar keldi. Men bu asarlarni bayon qilish bilan tafsirni uzatishni loyiq ko'rmadim. Chunki bu asarning ba'zilari Yahudiylarning dinsizlik tarafidan to'qilgan. Uning ba'zilari to'g'ri bo'lishi mumkin. Lekin biz ularning asarlaridan behojatmiz. Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Alloh taolo Qur'onni bayon qilib bergan qissalar bizni Qur'ondan boshqa kitoblarda kelgan qissalardan behojat qiladi. Alloh taolo va uning payg'ambari bizni Yahudiylarga hojatlik qilib qo'ymadi. Alloh taolo Yahudiylarga askarlarni avatganligini ular haqida qissa bayon qilib keltirdi. Ya'ni ular zaminda buzg'unchilik qilganda va haddidan oshgan Alloh taolo ularning to'liq jazosini berish uchun ularning dushmanlarini hukmron qilib qo'ydi. Shuning bilan ular Yahudiylarning ichidan qirg'inchilik olib bordi. Uylarini aqtirdi, ularni xorladi va azdi. Parvardigor Yahudilarga buzg'unchilik qilguvchi emasdir. Chunki Yahudiylarning o'zlarini haddidan oshdi, payg'ambarlar va olimlarni nurg'unlagan odamlarni o'ltirib etdi. Ibn Jarir Yahya ibn Saidning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Said ibn Musayyibning Babilning podshohi Buxtin-Nasr Shamga kelib, Aqsa masjidini vayron qildi va yahudlarni o'ldirdi. Ondan Damashqqa keldi va u Damashqda Axlat chavarning ichida bulduqlab chiqayotgan qonni ko'rib Yahudiylardan bu nima qon deb so'radi. Yahudiylar biz bilmaymiz, ota-bobolarimiz ilm tortib shundoq ekan deb javob berdi. Qachonki qonning ustiga axlat to'ksa, to'kilgan axlatning ustidan yana qon ko'rinib turibdi. Rivoyatlar kelishicha bu Yahudiylarning podshohi tomonidan o'ldirilgan Yahya alayhissalomning qinidir. Buxtin-Nasr shu qon uchun Yahudiylar va boshqalardan bo'lib 70 ming odamni o'ldirib etdi. Shuning bilan qonning chiqishi to'xtadi deganligini angladim. Bu Said ibn Musayyibdan qilingan rivoyatdir hamda bu vaqtda kelgan mashhur rivoyatdir. Buxtin-Nasr Yahudiylarning hurmatliklarini va olimlarini o'ldirib etdi. Hatto Tavratni yodga olgan bir kishini qolmadi. Ulardan nurg'un odamlarni asir oldi. Asir ilinganlarning ichida payg'ambarlarning bolalari bor edi. Bulardan boshqa bayoni to'limi uzun nurg'unlagan ishlar va voqealiklar yuz berdi. Agar biz to'g'ri yoki to'g'riga yaqin rivoyatlarni topsak, uni kitobga yozamiz va bayon qilamiz. Alloh taolo to'g'risini bilguchidir. Isroil avlodi, agar yaxshilik qilsanglar, yaxshiliklar o'zinglar uchundir. Yomonlik qilsanglar, yomonliklar o'zinglar uchundir. Alloh taolo bu vaqtda bunday dedi: Kimki yaxshi ish qiladigan foydasi o'zigadir va yomon ish qiladigan zarrimi o'zigadir. Fussilat surasi 46-oyatning bir qismi. Ularning ikkinchi qitimliq buzg'unchiligi to'g'risida. Ikkinchi qitimliq buzg'unchilik jazosining va'da qilingan vaqti kelganda dushmanlarning xor qilishi bilan o'zinglar qayg'uning alomatlari ko'rilishi uchun ularning Baytul Muqaddasga qitimda kirganligini ko'zda
ularning Baytul Muqaddasga dastlabki qitimda kirganda kirib, uni xarob qilish uchun ishg'ol qilganlikka yerni vayron qilish uchun ularni biz avatdiq. Ya'ni sizlar ikkinchi qitimda buzg'unchilik qilganda sizlarni xorlash va ezish uchun Aqsa masjidiga dastlabki qitimda kirgandek kirish g'alaba qilib qo'lga olgan yerlarni vayron qilib va xarob qilish uchun dushmanlaringlar keldi. Agar tavba qilsanglar, Parvardigoringlarning sizlarga rahim qilishi muhaqqaq yaqindir. Ya'ni agar sizlar tavba qilsanglar, Alloh taolo ularni sizlardan qaytarib o'tadi. Agar sizlar qaytsanglar, ya'ni qayta buzg'unchilik qilsanglar, biz qaytamiz. Ya'ni biz sizlarni qayta jazolaymiz. Ya'ni sizlar qachon buzg'unchilik qilishga qaytsanglar, biz sizlarni dunyoni jazolashga qaytamiz. Ya'ni dunyoda jazolashga qaytamiz. Buningdan sirt biz sizlar uchun oxiratda azobni saqlab qo'yamiz. Shuna Alloh taolo mundoq dedi: Jahannamni kofirlar uchun zindon qildik. Qatada Bani Isroil buzg'unchilik qilishga qaytgan edi. Alloh taolo ularga Muhammad alayhissalom va uning sahobalarini hukmron qilib qo'ydi. Shuning bilan Yahudiylar ularga bo'ysunib, xor holda jizya to'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu Qur'on haqiqatan eng to'g'ri yo'lga boshlaydi. Yaxshi ishlarni qiladigan mu'minlarga ularning cho'ng mukofotga erishganligi bilan xush xabar beradi. Ya'ni mu'minlarga xush xabar beradiki, oxiratga ishonmaydiganlarga qattiq azob tayyorladik. Sura Isra 9-10 oyat to'g'risida. Qur'onni madihiylash to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhisalomga tushirgan kitobni Qur'onni madihilab mundoq dedi: Bu Qur'on haqiqatan eng to'g'ri yo'lga boshlaydi. Yaxshi ishlarni qiladigan mu'minlarga ularning qiyomat kuni cho'ng mukofotga erishganligi bilan xush xabar beradi. Ya'ni mu'minlarga xush xabar beradiki, oxiratga ishonmaydiganlarga qattiq azob tayyorladik. Ya'ni Qur'on oxiratga ishonmaydiganlarga ular uchun qiyomat kuni qattiq azob tayyorlaganligimizdan xush xabar beradi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Ularga qattiq azob bilan xush xabar bergin. İnşaq surasi 24-oyat to'g'risida. 24-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Inson o'ziga va balchaqalariga xayrlik duo qilgandek, ochiqi kelganda badduo qiladi. İnson aldirangudir. Isra surasi 11-oyat to'g'risida. İnsanның aldirang'ich ekanligi va o'ziga badduo qilib qolganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda insonning aldirang'ich ekanligidan va uning ba'zi chaqlarda o'lim kelish, halok bo'lish, vayron bo'lish yoki la'nat aytishdek tilaklar bilan o'ziga yoki bol chaqinlariga va yoki mol mulkiga badduo qilganligidan xabar berdi. Agar Alloh taolo uning tilaklarini ijobat qilsa, albatta u halok bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Agar Alloh kishilar talab qilgan yomonlikni ishga oshirishga, ular talab qilgan yaxshilikni ishga oshirishga oldirgandek oldirsa edi, ularning ajali cho'qim yetgan bo'ladi. Ya'ni halok bo'ladi. Yunus surasi 11-oyatning bir qismi. Yuqorqi oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid va Qatada qatorliqlar shundoq dedi. Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda mundoq keldi: Sizlar o'zingizlarga va mol-mulkingizlarga badduo qilmanglar. Agar duo Alloh taolaning duolarini ijobat qilgan vaqtiga to'g'ri kelib qolsa, Alloh taolo uni ijobat qilibdi. Ya'ni duoda tilaganinglardek qilibdi. İnsonni shundoq duolarni qilishga uning andisha qilishlari aldirang'ulikqa elib boradi. Shu Alloh taolo mundoq dedi: Inson aldirang'udir. Salman Farisi va Ibn Abbas radhiyallohu anhumlar bu yerda Adam alayhissalomning Alloh taolo uningga dastlab jon kirgizgan chaqda jon texi putiga berib bo'lguncha o'rnidan turmoqchi bo'lganligi to'g'risidagi qissasini bayon qiladi. Buning tafsiloti mundoq: Adam alayhissalom jonning puvlanishi uning bosh tarafidan bo'ldi. Jon uning dimiqiga kelganda u tushkurib alhamdulillah deydi. Alloh taolo: "Ey Adam, Parvardigoring sana rahmat qiladi" deydi. Jon uning ko'kriga kelganda u ko'zini ochadi. Jon uning a'zolariga va tanlariga manganda u tanlariga qarashqa va hayron
qilishga boshlab jon putiga kelib bo'lguncha o'rnidan turmoqchi bo'ladi. O'rnidan turolmay Parvardigorim tezroq bo'lib kecha kirishdan burun jonni kirgizib bo'lsang-chu deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Kecha bilan kunduzni kamoliy qudratimizni ko'rsatgan ikki alomat qildik. Kechining alomatini ko'tarib o'tdik. Parvardigoringning fazlini talab qilishinglar, ya'ni turmush lazimatliklarini tepish yo'lida sa'iy harakatda bo'lishinglar uchun kecha bilan kunduzning almashish orqali kunlarning, oylarning, yillarning sonini va hisobini bilishinglar uchun kunduzning alomatini yo'riqlik qildik. Diniy va dunyoviy ishlarning hammasini tafsiliy bayon qildik. Isro surasi 12-oyat to'g'risida. Kecha bilan kunduzning Alloh taolaning katta qudratini ko'rsatadigan alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bandalariga o'zining qudratini ko'rsatadigan katta alomatlari bilan ne'mat ato qiladi. Alloh taolaning kechada dam olish, kunduzda tirikchilik, hunar qilish, ishlash va safar qilish, kunlar, haftalar, oylar, yillarning sonini bilish, qarzlarni to'lash vaqtini, ibodatlarning vaqtini, ijara va undan boshqa ishlarning vaqtlarini bilish uchun kecha bilan kunduzni bir-biriga o'xshamaydigan qilib ayirishi shu alomatlardandir. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Parvardigoringlarning fazlini talab qilishinglar, ya'ni turmush lazimatliklarini tepish yo'lida sa'iy harakatda bo'lishinglar uchun kecha bilan kunduzning almashishi orqali kunlarning, oylarning, yillarning sonini va hisobini bilishinglar uchun kunduzning alomatini yo'riqlik qildik. Agar jahon o'xshash bir rang va o'xshash bir shaklda bo'lgan bo'lsa, bu ishlar to'nilmagan bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Aytib beqinglarchi, agar Alloh kechini sizlar uchun qiyomat kunigacha uzun so'zadigan bo'lsa, Allohdan bo'lak qaysi iloh sizlarga yo'riqlik ilib kelalaydi? Sizlar anglamamsizlar degin. Aytib beqinglarchi, agar Alloh kunduzni sizlar uchun qiyomat kunigacha so'zadigan bo'lsa, Allohdan bo'lak qaysi iloh sizlarga orom ilishinglar uchun kechini ilib kelalaydi? Sizlar ko'rmamsizlar degin. Sizlarni kechida orom olsin, kunduzda hayotlik yo'lida harakatlanib Allohning fazlini talab qilsin va Allohning ne'matlariga shukr qilsin deb sizlar uchun kecha bilan kunduzni yaratish Allohning rahmatidandir. Qasas surasi 71, 72, 73-oyatlar. Osmonda burishlarni, yenib turadigan chiroqni, ya'ni kunni va nurli oyni yaratgan Allohning barakati buyukdir. Alloh o'zining qudratini eslamoqchi bo'lganlar yoki o'zining ne'matiga shukr qilmoqchi bo'lganlar uchun kecha bilan kunduzni almashtiradigan qilib berdi. Furqon surasi 61-62-oyatlar. Kecha kunduzning o'zgarib turishi Allohning boshqarishidadir. Tushunmamsizlar? Mo'minun surasi 80-oyatning bir qismi. Allah osmonlarni va zaminni haq asosida yaratdi. Allah kechini kunduzga kirgizdi va kunduzni kechaga kirgizdi. Allah kun bilan oyni bandalarning manfaatiga bo'ysundirib berdi. Ularning har biri muayyan vaqtgacha, ya'ni qiyomatgacha o'z o'qida sayr qiladi. Bilinglarki, ya'ni Allah o'z ishida g'olibdir. Bandalarining gunohlarini to'liq mag'firat qilguchidir. Zumar surasi 5-oyat. Allah subhini qarong'idan yerib chiqarg'uchi, ya'ni tongni yo'ritquchidir. Allah kechini sizlar uchun istirohat qilib yaratdi. Sizlarning vaqt hisoblashinglar uchun quyosh bilan oyni yaratdi. An'am surasi 96-oyat. Ularga Allohning qudratini ko'rsatadigan bir alomat kechidan iboratki, uningdan kunduzni ayirib o'tamiz-da, ya'ni kunduzning nurini yo'q qilib o'tamiz. Da ular nagahan qorong'u qoladi. Kun belgilangan joyiga sayr qiladi. Bu g'olib hamman bilguchi Allohning oldin ola belgilagan ishidir. Yasin surasi 37-38-oyatlar. Ya'ni Alloh taolo kechining tutilishi uchun bir alomatni qildi. U jahonning qorong'ulashishi va oyning oshkora bo'lib chiqishidir. Kunduz uchun tonildigan bir alomatni qildi. U jahonni yo'riqlikning qoplashi va kunning chiqishidir.
Allah Taala qaysisining oy va qaysisining kun ekanligini bilsin deb oy bilan kunning nurini farqli qildi. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi: Allah quyoshni nur chachquchi va oyni nurli qilib yaratdi. Yillarning sonini va vaqtlarning hisobini bilishinglar uchun oyga manzillarni, ya'ni burchlarni tayin qildi. Allah ularni bekor yaratgani yo'q, balki buyuk hikmat va zo'r foydalar uchun yaratdi. Allah ayetlerini, kudretini, ilahini bildiğin ve ona hikmetini fikir kıldıgan kavim için tefsili bayan kılıdı. Keçi bilen gündüzün növbetleşip turuşuda Allah asmanda ve ziminde yaratkan şeylerde Allah'tan korkulan kavim için hakikaten Allah'ın barlığını ve birlikini körstüdüğün nurgun alametler var. Yunus suresi 5-6 ayetler. Ey Muhammed, senden yangi chiqqan oy, ya'ni oyning kichik chiqib cho'ng'iydiganligi, ondan kichiklaydiganligi to'g'riliq so'rashidi. Ularga aytganki, u kishilarning tirikchilik, savdo setiq muomala, ro'za tutish, eg'iz ichish qatorliq ishlarning va hajning vaqtlarini hisoblash uchundir. Baqara surasi 189-oyatning bir qismi. Kechining alomatini ko'tarib o'tdik. Parvardigarının fəzlini tələb qılışanlar, yəni turmuş lazimetliklərini tepiş yolunda sə'i hərəkətdə buluşanlar üçün keçi bilən gündüzün almışı arqılıq günlərinin, aylarının, yıllarının sanını və hesabını bilişanlar üçün gündüzün alametini yoruqluq qıldıq. Bu ayətin mənası haqqında İbn-i Cüreyc, Abdullah İbn Kesir'nin keçi bilen gündüzün alameti bolsa, keçinin karangılığı ve gündüzün yoruşudur digellikini rivayet kıldı. İbn Cüreyc Mücahit'nin gündüzünün, ay keçinin alametidir. Allah Taala'nın keçinin alametini kötürüp ettik degenin ayetinin manisi aydaki karangılıqni kötürüp ettik degelliktir. Aslında Allah Taala ayni karangıra kılıp yaratkan degellikini rivayet kıldı. Keçi bilen gündüzünü kamali kudretimizni ko'rsatgan ikki alamet kıldık. İbn Abu Necih bu ayetin manası hakkında İbn Abbas radıyallahu anhumanın yana keçe bilen gündüzünü kıldı. Allah Taala o ikkisini aşındaq yarattı deganligini rivayet kıldı. Bismillahirrahmanirrahim. Her bir insanın amelini onun boynuga esip koymiz. Yani insanın kılgan her kandak ameli xuddi boyunçak boyundan ayrılmagandek onundan hergiz ayrılalmaydı. Şununla yarışa ceza beriledi. Kıyamet günü onun nama amelini körstimiz. O onu uçuk körüdü. Onunla nama amelini okuğun bugün özenge, yani bu kılmışlarınga özen guvah buluşun kupaya değildi. Sure İsra 13-14 ayet doğrusuda. Her bir insan bilen onun kılmışları yazılgan defterinin belli bolduğanlığı doğrusuda. Allah Taala vaqtlarını ve insanın şu vaqtlarda kıldığan işlerini bayan kılıp bolğandan keyin mundaq dedi. Her bir insanın amelini onun boynuga esip koyumuz. Yani insanın kılgan her qandaq ameli xuddi boyunçaq boyundan ayrılmagandek onundan hergiz ayrılmaydı. Şununla yarışa ceza berildi. İbn Abbas radıyallahu anhuma, Mücahit ve başkalar bu ayetin manası hakkında mundaq dedi. Her bir insanın kılgan yaxşı ve yaman işlerini onun boynuga esip koyumuz ve şunun qarta mukabbat yoki ceza berimiz. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi. Kimki zarrachilik yaxshi ish qiladigan, uning mukofotini ko'rdi. Kimki zarrachilik yomon ish qiladigan, uning jazosini tortadi. Sura Zelzala 7-8 oyatlar. İnsanın o'ng tarafida ve sol tarafida o'ltirib xotirlaydigan ikki farishta bor. İnsanın söz hareketini xotirlayotgan vaqtda u qandoq bir so'zni qilmasin, uning oldida hamon farishta hozir bo'lib kuzatib turadi. Qaf surasi 17-18 oyatlar. Halbuki sizlarning ustinglarda sizlarni kuzatib turuvchi farishtalar bor. Ular Allah'ın dergahida hürmetlik farishtalar bo'lib, sizlarning so'zinglarni va amalinglarni yezib turdi. Ular qilmishlaringlarni bilib turdi. Müminler şek şübhesiz cennette bo'ladi. Kafirlar şek şübhesiz do'zaxda bo'ladi. İnfitar surasi 10-oyatdan 14-oyatgacha. Sizlar faqat qilmishinglarning jazosini tortisizlar. Tahrim surasi 7-oyatning bir qismi. Yani insanın kılgan işleri meyli az yoki ko'p bo'lsin, kecha kunduz etigen akşam yezilib, uni uchun saqlab qo'yiladi.
Qiyomat kuni uning nomi amalini ko'rsatamiz. U uni ochiq ko'rdi. Ya'ni uning barliq ishlarini qiyomat kuni u baxtli bo'lsa o'ng tarafidan, baxtsiz bo'lsa so'l tarafidan beriladigan bir daftarga to'plab qo'yamiz. Daftar ochiq bo'lib, u va boshqalar daftarni o'qiydi. Daftarda uning kichik vaqtidan boshlab hayotining oxirigacha qilgan hamma ishlari yozilgan. Alloh taolo qiyomat kuni insonlarga qilgan ishlarining hammasidan xabar beradiganligi to'g'risida mundaq dedi. Bu kunda insonga cho'ng bo'lsin, kichik bo'lsin, yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin, ilgari oxir qilgan amallari uqtiriladi. Balki inson o'ziga, ya'ni qilgan yomon ishlariga o'zi guvohdir. U o'zini aqlash uchun qancha o'zri aytgan taqdirdami o'zrisi qabul qilinmaydi. Qiyomat surasi 13, 14, 15-oyatlar. Uningga nomi amalingni o'qigan bugun o'zingga, ya'ni bu qilmishlaringga o'zing guvoh bo'lishing kifoya deyiladi. Ya'ni sen o'zingga zulm qilmaydiganligini, faqat qilgan ishlaringdan boshqasining yozilmaydiganligini obdan bilsan. Chunki sen o'zing qilgan hamma qilmishlaringni esilding. Bir kishi o'zi qilgan qilmishlaridan birarsinimi unutib qolmaydi. Savodliq bo'lsin va savotsiz bo'lsin, hamma kishi ishlari xotirlangan daftarni o'qiy oladi va o'qiydi. Har bir insonning amalini uning bo'yniga esib qo'yamiz. Ya'ni insonning qilgan har qanday amali xuddi bo'yinchoq bo'yindan ayrilmagandek, uningdan hargiz ayrilmaydi. Shuning yarasha jazo beriladi. Ya'ni Alloh taolo insonning qilgan ishlarini uning bo'yniga esib qo'ydiganligini dedi. Chunki bo'yin degan insonning a'zolarining ichida o'xshi yo'q bir a'zodir. Kimki bir narsani bo'yniga olsa, uningdan qutula olmaydi. Qiyomat kuni uning nomi amalini ko'rsatamiz. U uni ochiq ko'rdi. Muammar Hasan Basriyning insonning o'ng tarafidan va so'l tarafida o'ltirib xotirlaydigan ikki farishta bor degan oyatni o'qib, Qaf surasi 17-oyat. Bu oyatning ma'nosi haqida: "Ey inson, men sening daftaringni ochdim. Sana hurmatli ikki farishta, biri o'ng tarafingga, yana biri so'l tarafingga vakil qilindi. O'ng tarafingdagi farishta qilgan yaxshi ishlaringni yozadi. So'l tarafingdagi farishta qilgan yomon ishlaringni yozadi. Sana o'lim kelib bo'lguncha xohlaganingni qil. Qilmishlaringni azaytqin yoki ko'paytgin. Sen o'lgan chaqda daftaringni yig'ib, bo'yningga esib, qabringda sen bilan birga qilaman. Qiyomat bo'lib qabringdan chiqqan chig'ingda daftaringni ko'rsataman. Sen uni ochiq ko'rasan deganlik bo'ladi. Alloh taolaning uningga nomi amalingni o'qigan bugun o'zingga, ya'ni bu qilmishlaringga o'zing guvoh bo'lishing kifoya deyildi. degan oyatning ma'nosi bo'lsa, Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, ey inson, Alloh taolo o'zingni guvohchi qilib, haqiqatan odillik qildi deganlikni rivoyat qildi. Alloh taolo Hasan Basriyga rahmat qilsin. Kimki Bismillahirrohmanirrohim. Kimki hidoyat topadigan, hidoyat topganlikning foydasi uning o'zi uchundir. Kimki ozadigan, ozg'onlikning ziyni uning o'zi uchundir. Bir odam yana bir odamning gunohini ustiga olmaydi. Payg'ambar avatmay turib hech odamni jazolaganimiz yo'q. Sura Isro 15-oyat to'g'risida. Biri yana birining gunohini ustiga ololmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo kimki hidoyat topsa, haqqa ergashsa va payg'ambarning ish izlariga ergashib mangsa, buning yaxshi oqibati o'zi uchundir. Kimki haq va to'g'ri yo'ldan eg'ib ketsa, o'ziga jinoyat yuklab olgan bo'ladi va buning yomon oqibati o'zi uchundir deb bayon qilib bo'lib, yana mundaq dedi. Bir odam yana bir odamning gunohini ustiga olmaydi. Biri yana birining gunohini o'z ustiga ilib ko'tarmaydi. Javobgarlik jinoyatchiga xosdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Gunohi og'ir bir odam boshqa birovni va o'z gunohini ustiga ilishga chaqirsa, o yaqin tuqqani bo'lgan taqdirdami, uning gunohidan ozroq narsani ustiga ilib ololmaydi. Fatir surasi 18-oyatning bir qismi. Bu oyat bilan tövendagi oyatlarning orasida hech qanday qarama-qarshilik yo'qdir. Ular o'zlarining yuklarini va uningga qo'shib
başka yüklerini, yani özlerinin günahlarını ve azdırganlıklarının günahlarını üstüge alıdı. Ankabut suresi 13. ayetten bir kısmı. Ular kıyamet günü özlerinin günahlarına toluq javobgar buluşları ve özleri tarafından bilmesden azdırganlarının bir kısım günahlarına özleri javobgar buluşları için yuqorqi bohtan sözlerini kıldı. Nahl suresi 25. ayetten bir kısmı. Çünkü yaman yollarga çakırgıçılar özlerinin günahını ve özleri azdırıp etken kişilerinin günahlarını ularning ezib ketishiga sababchi bo'lganligi uchun o'z ustiga oladi. Lekin bunda qilish bilan ezib ketguchilarga ezib ketganligi uchun berishga tegishli bo'lgan gunohlari kemayib ketmaydi. Mana bu Alloh taolaning bandalariga odillik va rahmat qilishidir. Payg'ambar avatilmay turib hech bir odamning azoblanmaydiganligi to'g'risida. Payg'ambar avatmay turib hech odamni jazolaganimiz yo'q. Yani Allah Teala bu ayette özünün adilliğinden hiç kişini, onunla peygamberini evetiş arkalık paket turguzmay turup azaplamaydıganlığını bayan kılıdı. Allah Teala bu vakti mındak dedi. Dozaq gazepten parçalanıp ketişke tas kalıdı. Dozaqqa her qaçan bir top adam taşlaganda dozaq muakkal periştiler ulardan sizlerge agahlandırıcı yani peygamber kelmegenmidi deb soraydı. Ular undaq emas, bizga haqiqatan agahlandırıcı kelgen. Biz onu inkar qildik hamda biz Allah hech odamga vahiydan birer narsa nazil qilgan yo'q. Sizlar faqat cho'nqur ozg'unlikda dedik, deydi. Mulk suresi 8-9 ayetler. Kafirlar cehennemge top-top bulup heydiladi. Ular cehennemge yetip kelgende cehennemning darvozalari ichiladi. Cehennemni boshqaruvchi farishtalar ularga aranglardan sizlarga Parvardigoringlarning oyatlarini sizlarga o'qib beradigan, bugungi uchrashishning borligidan ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmaganmi deydi. Ular shundoq payg'ambarlar kelgan, bizni ogohlantirgan, lekin azobga duchor bo'lish hukmi kufri va qilmishlari tufaylidan kafirlarga tegishli bo'ldi deydi. Zumar surasi 71. oyat. Ular do'zaxda Parvardigorimiz bizni chiqarib etsang, dunyoga vaqtda qilgan amallarimizdan boshqa amallarni qilsak deb yolvorib to'laydi. Allah aytadi: sizlarga umringlarni uzun qilib, vaz-nasihat oldigan odam va vaz-nasihat olg'udak vaqt bermadimmi? Sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar keldi-ku, endi azobni tetanglar. Zolimlarga hech qanday yordam beruvchi yo'q. Fatir surasi 37. oyat. Bu oyatlardan boshqa Alloh taolaning hech odamni uningga payg'ambar avatmay turib do'zaxga kirgizmaydiganligini ifodalab beradigan yana nurg'un oyatlar bor. O'lib ketgan kichik bolalarning hukmi to'g'risida. Kabirlarning o'lib ketgan kichik bolalarining hukmining qanday bo'lganligi ilgirki va hozirgi olimlar ixtilof qilishib qolgan masalalardir. Shuningdek, ilishib qolganlarning gazlarning qiyinlikdan aqldan ketib qolgan kishilarning va payg'ambar da'vati yetmagan orliqda o'lib ketgan kishining hukmining qanday bo'lganligi mo o'xshashli ixtiloflashib qilingan masalalardandir. Bular haqida nurg'un hadislar keldi. Men bularni Alloh taolaning yordami va utuqlik berishi bilan bir-birlab bayon qilaman. Birinchi hadis. İmam Ahmed Asvad ibn Sariyadin Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Hech narsa anglamaydigan gaz, aqli o'shi joyida emas odam, qira odam va da'vat yetmagan orliqda o'lib ketgan kishidan iborat qiyomat kuni o'zlarini aqlab pok keltiradigan 4 turli kishi bor. Gaz, Parvardigorim, islom haqiqatan keldi, lekin men uningdan hech narsani anglayolmadim deydi. Aqli o'shi joyida emas kishi Parvardigorim, islom haqiqatan keldi, ammo kichik bolalardek menga aqli o'shim joyida emasligidan tiziklarni itishatdi deydi. Qiri kishi Parvardigorim, islom haqiqatan keldi, lekin men hech narsani tushunolmaydim deydi. Orliqda o'lib qolgan kishi Parvardigorim, menga sening tarafingdan hech payg'ambar kelmadi deydi. Ondan Allah Teala ularning Allah Teala'ga bo'ysunish uchun va'dalar ilib oldi.
Ondan Alloh taolo ularni o'tga kirgizinglar deb farishtalarni avatidi. Allohning nomi bilan qasamki, agar ular o'tga kirsa, albatta o't ularga salqin va xotirjamlik beradigan bo'lib berdi. Qatadama bu hadisni Abu Hurayra radhiyallohu anhudan shunday rivoyat qildi. Lekin Abu Hurayra hadisning oxirini mundaq rivoyat qildi. Kimki o'tga kirsa, o't uningga salqin va xotirjamlik beradigan bo'lib berdi. Kimki uning kirmasa, uningga so'rab kirgiziladi. İshaq ibn Rahiya bu hadisni Muaz ibn Hishamdan shunday rivoyat qildi. Ibn Jarir bu hadisni Abu Hurayra radhiyallohu anhudan shunday rivoyat qildi. Ondan Abu Hurayra xohlasanlar Alloh taolaning payg'ambar avatmay turib hech odam jazolaganimiz yo'q degan oyatini o'qinglar dedi. Muammar bu hadisni Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan. Ikkinchi hadis Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Xuddi har qanday hayvon bolasi yangi tug'ilganda a'zolari sog' salomat, aybsiz tug'ilgandek, har qanday bola boshqa bir ong bo'lmagan haq dinni tunish tabiati bilan tug'ilgan bo'ladi. Ota-onasi u bolani ya Yahudi, ya Xristian va yoki majusi o'tparast qiladi. Yan bir rivoyatda sahobalar: "Ey Alloh taolaning payg'ambari, balog'at yetmay turib o'lib ketgan kichik bolalarning hukmi qanday bo'ladi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Alloh taolo ularning cho'ng bo'lsa, nima ishlarni qilganligini bilguchidir" deb javob berdi. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Musulmonlarning kichik bolalari jannatda bo'ladi. Ularga Ibrohim alayhissalom kepil bo'ladi. Imom Muslim Iyaz ibn Hammaddan payg'ambar alayhissalomning hadis quddusida mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo mundaq dedi: "Men bandalarimni haq tarafdori qilib yaratdim. Yana bir rivoyatda musulmon qilib yaratdim" deb keldi. Uchinchi hadis Abu Rija Ataridin Abu Samara radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom barliq bolalar islomni tunish tabiati bilan tug'iladi degan edi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, mushriklarning bola chaqalari-chi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Mushriklarning bola chaqalari shundoq tug'iladi" dedi. Tabrani Samara radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz payg'ambar alayhissalomdan mushriklarning bola chaqalari to'g'riliq savol so'radik. Payg'ambar alayhissalom ularning jannatdagi kishilarning xizmatchilari bo'ladi dedi. 4-hadis Imom Ahmad Muaviyaning qizi Hasnadan uning tog'asining undaq deganligini rivoyat qildi. "Men ey Allohning payg'ambari, kim jannatda bo'ladi?" dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Payg'ambar, shahid, kichik bola va terib ko'milgan qizlar jannatda bo'ladi" dedi. Bu masala to'g'risida gap qilishning yaxshi emasligi to'g'risida. Bu masala gap qilish to'g'ri dalil faktlarga ehtiyojli bo'lg'achqa, ba'zi kishilar bu masala haqida Qur'on yoki hadisdan hech qanday fakt yo'q gap qilib qo'yishi mumkin. Shunga ko'p qism olimlar muhim bu masalada gap qilishni yaxshi emas deb qaraydi. Bunda qaraydiganlar bo'lsa Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Qasim ibn Muhammad ibn Hanafiya va boshqa olimlardir. Ibn Habban Jarir ibn Hazimdan Abu Rija Ataridining "Men Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning munbarda turib, payg'ambar alayhissalom bu ummatning ishi kichik bolalar va qazo qadarlar haqida so'z qilmaslar, bir-biriga yaqin bo'ladi. Ya'ni oraliqida ixtilof bo'lmaydi" degan edi. Deganligini anglaganligini rivoyat qildi. Ibn Habban ular kichik bolalar bo'lsa, mushriklarning kichik bolalaridir dedi. Abu Bakr bu hadisni Jarir ibn Hazimdan shunday rivoyat qildi. Bir turkum olimlar Abu Rijadin Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning shunday deganligini rivoyat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Biror shahar aholisini halok qilmoqchi bo'lsak, uningdagi davlatman odamlarni bizga itoat qilishga buyuramiz. Ular itoat qilmay, pisqib fasod qiladi-da, ularga azobimiz tegishli bo'ladi. Shuning bilan ularni qo'rqinchli ravishda halok qilamiz. Sura Isra 16-oyat to'g'risida. Tafsirshunoslar bu oyatning ma'nosi haqida ixtilof qilishib qoldi. Ba'zilar bu oyatning ma'nosi haqida biz uningdagi davlatman odamlarni qadarda shundoq fitna fasod qilishga buyuramiz deganlikdir.
Chunki Alloh taolo fitna fasodlarni qil deb buyruq bermaydi dedi. Ba'zilar bu oyatning ma'nosi haqida Alloh taolo ularni fitna fasodlarni qilishga o'rgatib qo'ydi-da, shuning bilan ular azobga tegishli bo'ladi dedi. Ibn Jarir Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi biz ularni yaxshi ishlarni qilishga buyuramiz, ondan ular fitna fasodlarni qiladi-da, jazoga tegishli bo'ladi deganligini rivoyat qildi. Said ibn Jubayrmo bu oyatning ma'nosi haqida shunday dedi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi biz u shaharga uning askarlarini hukmron qilib qo'ydik. Ular shaharlarda yomon ishlarni qildi. Ular shu ishlarni qilgan hamon Alloh taolo ularni azob bilan halok qiladi deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Hiyla mekir ishlatishlari uchun Makkada Qurayshning cho'nglarini bosh gunohkor qilganimizdek, har bir shaharning cho'nglarini bosh gunohkor qildik. Ularning ishlatgan hiyla mekiri o'zlariga yonadi. Ya'ni ular shu hiyla mekirlarning vaboli qoladi. Ular buni sezmaydi. An'am surasi 123-oyat. Yuqoridagi oyatning ma'nosi haqida Abu Aliya, Mujahid va Rabi' ibn Anas qatorliqlarmo shunday dedi. Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhumaning u oyatning ma'nosi biz yomon ish qilganlarning sonini avutdiq deganligini rivoyat qildi. U oyatning ma'nosi haqida Ikrama, Hasan, Zakhok, Qatada va Zuhrilarmo shunday dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Nuhdan keyin payg'ambarlarini inkor qilgan nurg'un ummatlarni halok qildik. Parvardigoring bandalarining gunohlarini to'liq bilib turishda, ko'rib turishda yetarlikdir. Sura Isra 17-oyat to'g'risida. Qurayshlar uchun qilingan tahdid to'g'risida. Alloh taolo o'zining Nuh alayhissalomdan keyin payg'ambarlarni inkor qilgan nurg'unlagan qavmlarni halok qilganligini bayon qilish orqali payg'ambar Muhammad alayhissalomni inkor qilgan Quraysh kofirlariga tahdid soldi. Bu oyat Adam alayhissalom bilan Nuh alayhissalomning oraliqidagi ummatlarning hammasining islomda ekanligini ko'rsatdi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bu vaqtda mundaq dedi. Adam alayhissalom bilan Nuh alayhissalomning oraliqidagi 10 asrda kishilarning hammasi islom dinida edi. Oyatning ma'nosi: ey payg'ambarni inkor qiluvchilar, sizlar Alloh taologa ilgirki payg'ambarlarni inkor qiluvchilardan hurmatli emas. Sizlar payg'ambarlarning eng eslini va maxluqotlarning eng hurmatligini inkor qildinglar. Shunga sizlar jazolanishga eng loyiq va eng haqliqdirsizlar. Parvardigoring bandalarining gunohlarini to'liq bilib turishda, ko'rib turishda yetarlikdir. Ya'ni Alloh taolo bandalarning qilgan yaxshi va yomon ishlarining hammasini bilguchidir. Alloh taologa ularning qilgan ishlaridan maxfiy bo'ldig'ini yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xolig'ini emas, bizning xolig'imizni beramiz. Ondan uni oxiratda jahannam bilan jazolaymiz. Jahannamga u xorlangan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda kirdi. Kimki oxiratni ko'zlaydigan, u mu'min bo'lib, oxiratga loyiq amallarni qildigan, mundaq odamlarning qilgan amali Allohning dargohida qabul bo'ladi. Sura Isra 18-19-oyat to'g'risida. Dunyoni ko'zlagan kishining jazosi va oxiratni ko'zlagan kishining mukofoti to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda dunyo va dunyodagi noz-ne'matlarni ularni orzu qilgan va talab qilgan kishilarga keladi deb xabar berdi. Alloh taolo bulardan xohlagan kishiga xohlagan miqdorda beradi. Bu oyat mushu mazmunda kelgan. Boshqa oyatlarning ma'nosini dunyo va uningdagi ne'matlar Alloh taolo xohlagan kishiga va ulardan Alloh taoloning xolig'ini keladi deb xoslashtirdi. Chunki Alloh taolo bu oyatda mundaq dedi. Biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xolig'ini emas, bizning xolig'imizni beramiz. Ondan uni oxiratda jahannam bilan jazolaymiz. Jahannamga u xorlangan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda kirdi.
Ya'ni u yo'qolib ketadigan dunyoni mangu qoladigan oxiratdan a'lo bilib, o'zining yomon ish qilib qo'yganligi uchun ayblangan, Alloh taolaning rahmatidan yiroq qilingan va xorlangan holatda jahannamga kiradi. Kimki oxiratni ko'zlaydigan va mu'min bo'lib, oxiratga loyiq amallarni qiladigan, ya'ni kimki oxiratni va uningdagi nozik ne'matlarni ko'zlaydigan, savob va mukofot beradiganligiga chin dilidan ishonib turib, uni o'z yo'li bilan izlaydigan, uning yo'li payg'ambar alayhissalomga ergashish yo'lidir. Mundaq odamlarning qilgan amali Allohning dargohida qabul bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Bularning va ularning har ikkisiga Parvardigoringning ato qilganidan beramiz. Parvardigoringning ato qilgani hech odamdan man'iy qilinmaydi. Ularning ba'zisidan qandoq ustun qilganligimizga qarag'in. Oxirat darajalaridagi farq albatta texim cho'ngdir va ustunlik jihatdagi farq ziyoda cho'ngdir. Sura Isra 20-21 oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda dunyoni va oxiratni ko'zlaganlarning har ikkisiga Parvardigoring bergan narsadan beramiz deb xabar berdi. Parvardigor bo'lsa, xohlaganini qilguvchi, zulm qilmay hukm qilguvchi zotdir. Shunga har ikki guruhga u ikki guruh uchun haqliq bo'lgan baxtlik va baxtsizlikni berguchidir. Alloh taolaning hukmini hech kishi qaytara olmaydi. Alloh taolaning berganiga hech kishi aralasha olmaydi va uning xohlaganini hech kishi o'zgartirmaydi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Parvardigoringning ato qilgani hech odamdan man'iy qilinmaydi. Ya'ni hech kishi to'sib olmaydi va qaytarib o'tolmaydi. Qatoda bu oyatning ma'nosi Parvardigoringning bergan narsasi kam bo'lmaydi deganlikdir dedi. Ularning ba'zisidan qandoq ustun qilganligimizga qarag'in. Ya'ni dunyoda shundoq qilganligimizga qarag'in. Shunga ularning ichida boylarmi, faqirlarmi, boyliqda o'tirahallarmi, chiroyliqlarmi, satlarmi, chiroyda o'tirahallarmi, kichik o'lib ketadiganlarmi, qirg'icha yashab o'lib ketadiganlarmi, o'tira yoshda o'lib ketadiganlarmi bor. Oxirat darajalaridagi farq albatta texmi cho'ngdir va ustunlik jihatdagi farq ziyoda cho'ngdir. Ya'ni oxiratda ularning oraliqida bo'lgan farq ularning dunyoda bo'lgan farqidan to'limi cho'ngdir. Chunki ularning ichida jahannamning to'van qatorlarida, uning zanjir iskanjalarida bo'lganlarmi, jannatning eng ustun darajalarida, uning nozik ne'matlarida bo'lganlarmi bor. Jahannamga kirganlarning va jannatga kirganlarning orasidami o'zaro farq bor. Chunki jannatda 100 daraja bor bo'lib, har ikki darajaning orasida osmon zaminning orasida keladi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubhisizki, yuqori darajaning egallari bo'lgan kishilar o'zlaridan yuqori darajadagi kishilarni xuddi sizlar osmonning atrofidagi yulduzlarni ko'rganinglarda ko'rdi. Alloh taolo mundaq deydi: Oxirat darajalaridagi farq albatta texmi cho'ngdir va ustunlik jihatdagi farq ziyoda cho'ngdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohga boshqa ma'budni sherik qilmag'in. Undaq qilsang, Allohning dargohida ayblangan, Allohning yordamidan mahrum bo'lgan holda do'zaxda hamisha qolasan. Sura Isra 22 to'g'risida. Allohga boshqa ma'budni sherik qilmag'in. Alloh taologa sherik keltirmaslikka buyurilgan kishilar bo'lsa, balog'atga yetish, aql hushi joyida bo'lishdek shartlarga to'shib ibodatga buyurilgan kishilardir. Ya'ni ibodatga buyurilgan kishi, sen qilgan ibodatlaringda Parvardigoringga sherik keltirmagin. Undaq qilsang, Allohning dargohida ayblangan, Allohning yordamidan mahrum bo'lgan holda do'zaxda hamisha qolasan. Bundaq qilsang, Parvardigor sana yordam bermasdan, aksicha sen ibodat qilgan narsaga tashlab qo'ydi. U narsa sana ziyon va foyda yetkazishga ega emasdir. Chunki ziyon va foydaning egasi sheriki yo'q Alloh taolodir. Imom Ahmad Abdullah ibn Mas'uddan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi:
Kimki birər nərsəgə hacətmən olub qılıb, hacətinin rava bolışını kişilərdən ümid qılsa, onun hacəti rava bolmaydı. Kimki hacətinin rava bolışını faqat Allah Taala'dan ümid qılsa, Allah Taala onunğa bir hacətlikini ma'lum müddətdən keyin yoki tizli beradi. Bu hadisni Abu Davud və Tirmizi rivayet qilgan. Bismillahirrahmanirrahim. Parvardigorim faqat uning o'ziga ibodat qilishinglarni va ota-onalarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Ularning biri ya ikkilisi sening qo'l ostingda bo'lib yashinib qolsa, ularga ohoy demagin. Ya'ni malollikni bildiradigan shunchalik so'zni qilmagin. Ularni dushkashlamagin. Ularga hurmat bilan yumshoq so'z qilgin. Ularga kamoli mehribonlikdan nihoyatda kamtar muomalada bo'lgin va ey Parvardigorim, ular meni kichikligimda tarbiyalaganidek ularga marhamat qilgin degin. Sura Isra 23-24-oyat to'g'risida. Alloh taoloni birdan bilish va ota-onaga yaxshilik qilish to'g'risida. Sheriki yo'q Alloh taolo kishilarni faqat o'ziga ibodat qilishga va ota-onaga yaxshilik qilishga buyurib mundaq dedi. Parvardigoring faqat uning o'ziga ibodat qilishinglarni va ota-onalarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Ey inson, menga va ota-onaga shukr qilgin. Axir qaytadigan joy mening dargohimdir. Luqman surasi 14-oyatning bir qismi. Ularning biri ya ikkilisi sening qo'l ostingda bo'lib yashinib qolsa, ularga ohoy demagin. Ya'ni malollikni bildiradigan shunchalik so'zni qilmagin. Ya'ni sen o ikkisiga qattiq gap qilma. Hatto qattiq gapga kiradigan so'zlarning eng oddiysi bo'lgan ohoy degan so'zni qilmagin. Ularni dushkashlamagin. Ya'ni sendan ular qarta bir qo'pol harakatmi bo'lib qolmasin. Ata ibn Rabah bu oyatning ma'nosi haqida sen o ikkisiga qo'lingni silkigandek bir harakatni qilma dedi. Alloh taolo yuqorida ota-onaga qattiq gap qilishdan va yomon ish qilish qo'yishdan to'sdi. Ondan bu yerda ularga yaxshi gap qilishga va yaxshilik qilishga buyurib mundaq dedi. Ularga hurmat bilan yumshoq so'z qilgin dedi. Ya'ni sen hurmat va adab bilan yumshoq va chiroyli gap qilgin. Ularga kamoli mehribonlikdan nihoyatda kamtar muomalada bo'lgin. Ya'ni sen kamtarligingni amaliyatingda ko'rsatgin. Va ey Parvardigorim, ular meni kichikligimda tarbiyalaganidek ularga marhamat qilgin degin. Ya'ni ular yoshda cho'ng bo'lganda va vafot bo'lib ketganda ularga marhamat qilgin. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq dedi. Alloh taolo bu oyatdan keyin payg'ambarga va mu'minlarga mushriklarning ahli do'zax ekanligini aniq ma'lum bo'lgandan keyin mushriklar ularning tuqqani bo'lgan taqdirda ularga mag'firat talab qilishi durust emas degan oyatini nazil qildi. Tavba surasi 113-oyat. Biz tövəndə ata-onaga yaxshilik qilishga buyurib kelgan hadislarni bayon qilamiz. Anas radhiyallohu anhu va boshqalar mundaq dedi. Payg'ambar alayhissalom munbarga chiqib bo'lib, ondan amin, amin, amin dedi. Payg'ambar alayhissalomga ey Alloh taoloning payg'ambari, nimaga amin deysan deyilganda, payg'ambar alayhissalom Jibril kelib, ey Muhammad, qishida isming chiqib turib, to'rt aytmagan kishi xor bo'lsin deb amin degan dedi. Men amin dedim. Jibril Ramazon oyi kirib, ondan u oy chiqib ketganga qadar gunohi mag'firat qilinmay qolgan kishi xor bo'lsin deb amin degan dedi. Men amin dedim. Jibril ota-onasining ikkisini yoki birini ko'ralgan, ondan ular uni jannatga kirgizilmagan kishi xor bo'lib ketsin, amin degan dedi. Men amin dedim dedi. Ota-onasining yaxshi xizmatini qilmay, ularni tashlab o'tgan gunohi sababidan jannatga kirolmagan kishi xor bo'lsin. Imom Ahmad Muaviya ibn Jahimaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, ey Alloh taoloning payg'ambari, men urushga chiqish uchun maslahat solg'il qishig'iga keldim dedi. Payg'ambar alayhissalom onang bormi dedi. Men bor dedim. Payg'ambar alayhissalom onangning xizmatida bo'lg'in, chunki jannat onangning qadami ostida dedi. Ondan men boshqa urushlarga chiqmoqchi bo'lib, 2-va 3-qatim kelgandimmi, shundoq javobni oldim.
Bu hadisni Nasai va Ibn Majah rivoyat qilgan. İmam Ahmad Miqdam ibn Ma'di Karubadan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shubhisizki, Alloh taolo sizlarga dodillaringlarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Shubhisizki, Alloh taolo sizlarga onalaringlarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Shubhisizki, Alloh taolo sizlarga onalaringlarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Shubhisizki, Alloh taolo sizlarga onalaringlarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Shubhisizki, Alloh taolo sizlarga ota-onanglardan qolsa yaqin tuqqanlaringlarga, bulardan keyingi yaqin tuqqanlaringlarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Bu hadisni Ibn Majah rivoyat qildi. İmam Ahmad Yarbu jamoatidan bir odamning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomning qishiga kelgan edim. Uning kishilarga so'zlab o'tib, "Berguchi qo'lingni avval onangga, dadangga, hamshirangga, qarindishingga, anan yaqin tuqqanlaringga, ulardan keyin yaqin tuqqanlaringga ochsan" deganligini angladim. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoringlar dilinglardagini obdan bilguchidir. Agar sizlar yaxshi bo'lsanglar, ya'ni ota-onanglarni qaqshatquchi bo'lmasanglar, Alloh sizlarning xatoliginglarni kechiradi. Alloh haqiqatan tavba qilib turg'uvchilarni mag'firat qilguchidir. Sur Isra 25-oyat to'g'risida. Balaning ota-onasi haqida o'tkazib solgan xatoligining uning Alloh taologa tavba qilishi bilan kechirilib ketadiganligi to'g'risida. Said ibn Jubayr Parvardigoringlar dilinglardagini obdan bilguchidir degan oyatdagi kishidan niyatida va dilida bir nima bo'lmas deb ota-onasiga ochiqlab qolgan kishi ko'zda tutiladi dedi. Yana bir rivoyatda u ota-onasiga yaxshilikni ko'zlab shunday qilib solgan kishi ko'zda tutiladi dedi. Parvardigoringlar dilinglardagini obdan bilguchidir. Agar sizlar yaxshi bo'lsanglar, ya'ni ota-onanglarni qaqshatquchi bo'lmasanglar, Alloh sizlarning xatoliginglarni kechiradi. Alloh haqiqatan tavba qilib turg'uvchilarni mag'firat qilguchidir. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida ular namoz o'qiydiganlarga bo'ysunuvchilardir dedi. Sha'bi Yahya ibn Sa'id ibn Musayyibning bu oyatning ma'nosi haqida ular gunoh qilib tavba qildigan kishilardir deganligini rivoyat qildi. Ata ibn Yasir, Said ibn Jubayr va Mujahidlar ular yaxshilikqa qaytgan kishilardir dedi. Mujahid Ubayd ibn Umayrning u gunohlari maxfiy yerda ko'rsatilsa, Alloh taolodan gunohlarining kechirilishini tilaydigan kishidir deganligini rivoyat qildi. Mujahidmi bu qarashga qo'shildi. Ibn Jarir u gunohiga tavba qilgan, yomon ish qilishdan yaxshi ish qilishga va Alloh taolo yomon ko'radigan ishdan Alloh taolo yaxshi ko'radigan va rozi bo'ladigan ishga qaytgan kishilardir degan kishining ko'z qarashi bu qarashlarning eng to'g'risidir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Tuqqanga, miskinga, ibn sabiliga xayr-saxovatdan haqqini bergin. Pul melangni noto'g'ri yo'llarga isrof qilmag'in. Isrof qiluvchilar haqiqatan shaytonlarning qarindoshlaridir. Shayton Parvardigorga to'limi kufroniy ne'mat qilgan edi. Agar sen Parvardigoringdan kutib olgan marhamat nozil bo'lgandan keyin ondan ularga xayr-saxovat qilmoqchi bo'lsang, ya'ni qo'lingda ularga beradigan bir narsa bo'lmasa, ularga chiroyli gap qilgin. Sura Isra 26, 27, 28-oyat to'g'risida. Urug' tuqqanlarni yaxshilik qilishga buyurish va mol-mulkni o'rinsiz yerga isrof qilishdan to'sish to'g'risida. Alloh taolo yuqorida ota-onaga yaxshilik qilishga buyurib o'tgandan keyin bu yerda urug' tuqqanlarga yaxshilik qilish va urug' tuqqanlik munosabatini o'rnatishga buyurdi. Bu haqda hadisda mundoq keldi. Berguchi qo'lingni avval onangga, otangga, hamshirangga, qarindishingga, ondan yaqin tuqqanlaringga, ondan keyingi yaqin tuqqanlaringga ochsan. Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda mundoq deb keldi. Kimki rizqining keng va umrining uzun bo'lishini yaxshi ko'rsa, urug' tuqqanlariga yaxshilik qilsin.
Pul melingni noto'g'ri yo'llarga isrof qilmag'in. Alloh taolo yuqorida ota-onaga, urug' tuqqanlarga yaxshilik qilishga va pul mollarini ularga xajlab berishga buyurgan edi. Bu yerda mushundoq qilishda haddidan oshirishdan to'sdi va o'ttirhol bo'lishga buyurdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Ular ya'ni Alloh yaxshi ko'radigan bandalar xarajat qilganda isrofchilikni qilmaydi, bexillikni qilmaydi, o'ttirhol xarajat qiladi. Furqon surasi 67-oyat. Ondan Alloh taolo haddidan oshirib o'tishdan va isrof qilishdan yerigandirib mundoq dedi: Isrof qilguvchilar haqiqatan shaytonlarning qarindoshlaridir, ya'ni shaytonning o'xshashlaridir. Ibn Mas'ud bu oyatdagi isrof qilguvchilardan mollarini xato yerlarga xajlaganlar ko'zda tutiladi dedi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bu vaqtda shundoq dedi: Mujohid inson barliq mollarini haq yo'lga ishlatgili bo'lsa, bu oyatda ko'zda tutilgan isrofxo'rlardan bo'lmaydi. Agar kichikgina narsani xato yo'lga ishlatgan bo'lsa, isrof qilgan bo'ladi dedi. Qatada mol dunyoni Alloh taolo cheklagan yomon yo'llarga, o'rinsiz yerlarga va yomon ishlarga ishlatishdan isrofxo'rlikdir dedi. Yomon ishlarga ishiltish isrofxo'rlikdir dedi. Imom Ahmad Malik ibn Anasning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Tamim jamoatidan bir kishi Payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib: "Ey Allohning payg'ambari, men mol dunyosi jiq, xotin bola-chaqalarim va urug' tuqqanlarim ko'p odamman. Menga mollarimni qandoq ishlatishimni bildirib qo'ygan bo'lsang" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Mol dunyolaringning zakotini bergaysan, chunki zakot degan seni poklaydigan narsadir. Urug' tuqqanlaringga yaxshilik qilgaysan. Mol dunyolaringda tilamchilarning, qo'lim qo'shnilarning va miskinlarning haqqi borligini unutmagaysan" dedi. U: "Ey Alloh taoloning payg'ambari, men oz qilib ixchamlab so'zlab bersang" dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taoloning tuqqanga, miskinga, ibn sabilillaga xayr saxovatdan haqqini bergin, pul melingni noto'g'ri yo'llarga isrof qilmag'in degan oyatni o'qib berdi. U: "Ey Alloh taoloning payg'ambari, men zakotni sen zakot yig'ish uchun avatgan odamlarga bersam, Alloh taolo va uning payg'ambari rozi bo'ladigan yo'l bilan ado qilgan bo'lamdiman" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ha, shundoq. Zakotni men avatgan odamlarga bersang, zakotni ado qilgan bo'lasan, uning savobi senga bo'ladi va gunohi zakotni haqsiz yo'lga ishlatib, u ishlatadigan o'rinni almashtirib o'tgan odamga bo'ladi" dedi. Isrof qilguvchilar haqiqatan shaytonlarning qarindoshlaridir. Ya'ni shaytonning qarindoshlari isrofxo'r, ahmoq keladi. Alloh taologa bo'ysunishni tashlaydi va Alloh taolo cheklagan ishlarni qiladi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi: Shayton Parvardigoriga to'liq kufrani ne'mat qilgan edi, chunki u Alloh taoloning bergan ne'matlaridan tandi. Alloh taologa bo'ysunmasdan aksicha Alloh taolo cheklagan ishlarni qilishga va Alloh taologa qarshi turishga yuzlandi. Agar sen Parvardigoringdan kutayotgan marhamat nozil bo'lgandan keyin ondan ularga xayr saxovat qilmoqchi bo'lsang, ya'ni qo'lingda ularga beradigan bir narsa bo'lmasa, ularga chiroyli gap so'z qilgin. Ya'ni urug' tuqqanlaring va biz seni pul mollaringni xajlab berishga buyurgan kishilar sendan bir narsa so'rab kelsa, qishingda ularga bergidek narsa bo'lmay, ulardan yuz o'rmoqchi bo'lsang, agar Alloh taolo menga pul berib qolsa, men sizlarga Alloh taolo xohlasa yordam qilaman deb ularga chiroyli va'da bergin. Ularga chiroyli gap qilgin. Mujohid, Ikrama, Said ibn Jubayr, Hasan, Qatada va boshqalar oyatdagi chiroyli gapdan ularga chiroyli va'da qilish ko'zda tutiladi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Qo'lingni bo'yningga bog'lab olmag'in, ya'ni bexillik qilmag'in. Qo'lingni to'limi ichibmi etmag'in, ya'ni isrof qilmag'in. Unda qilsang pulsiz qilib malomatga, pushaymonga qolasan. Shubhisizki, sening Parvardigoring xohlagan odamning rizqini keng qiladi.
Xalqan adamның rızqını tar qıldı. Allah haqiqatan bəndələrining ahvalını, mənfəətini bilib turğucudur, görüb turğucudur. Sura İsra 29-30 ayet doğrusida. Turmuşda o'tirahol bo'lish to'g'risida. Alloh taolo bexillikni ayblab, isrofxo'rlikdan to'sib va turmushda o'tirahol bo'lishga buyurib mundoq dedi. Qo'lingni bo'yningga bog'lab olmag'in, ya'ni bexillik qilmag'in. Ya'ni hech kimga bir narsa bermaydigan bexilmi bo'lib olmag'in. Qo'lingni to'limi echibmi etmag'in, ya'ni isrof qilmag'in. Ya'ni tepishingdan ko'p beradigan va kerimingdan xajlaydigan isrofxo'rmi bo'lib ketmag'in. Undaq qilsang, pulsiz Undaq qilsang, ya'ni topqaningdan ortiq xejlasang, qo'lingda xejligili hech narsami yo'q bo'lib qolib, xuddi ojizlikdan yo'lni davomlashtira olmagan uloqdek turmushingni davomlashtira olmay qolasan. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Hasan, Qatada, Ibn Jurayj, Ibn Zayd va boshqalar bu oyatda cheklanib kelgan ishlar bexillik qilish bilan isrofchilik qilishdir dedi. İmam Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qildi. Bexil bilan sexining misoli maydasidan gilaga kelgudek to'mir kiyim kiygan ikki kishining misoliga o'xshaydi. Sexi mal mülkini tegishli yerlarga ishlatgan siri kiyimi uzrab, hatto barmoqlarini yo'g'idek va izlarini o'chirgidek bo'ladi. Ammo bexil mal mülkidan tegishli yerlarga kichikkinami ishlatishni xohlamagan siri to'mir kiyimning har bir halqasi o'z joyida choplashib turadi. U kiyimni kengaytmoqchi bo'ladi-yu, lekin u kengaymaydi. İmam Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bandalarning qishig'iga osmondan har kuni ikki farishta tushadi. Ularning biri: "Ey Alloh, mal mulkini tegishli yerlarga ishlatuvchilarga mal mulkning o'rnini to'ldirib bersang" deydi. Yana biri: "Mal mulkni tegishli yerlarga ishlatmaganlarga meniga yo'qolishni bersang" deydi. İmam Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sadiqa qilish bilan mol dunyo kemayib ketmaydi. Alloh taolo mol mulkni tegishli yerlarga ishlatgan bandani aziz qiladi. Kimki Alloh taolo uchun kamtarlik qilsa, Alloh taolo uning o'rnini yuksak qiladi. Abu Kasir Abdullah ibn Amirning mundoq deganligini rivoyat qildi. Sizlar bexillikdan saqlaninglar, chunki bexillik sizlardan ilgari o'tgan kishilarni halok qildi. Bexillik ularni bexillik qilishga buyurdi. Bexillik ularni urug' tuqqan va boshqa kishilar bilan munosabatni uzishga buyurdi va ular munosabatini uzdi. Bexillik ularni yomon ishlarni qilishga buyurdi va ular yomon ishlarni qildi. Shubhasizki, sening Parvardigoring xohlagan odamning rizqini keng qiladi, xohlagan odamning rizqini tor qiladi. Alloh taolo bu oyatda o'zining rizq beruvchi, rizqini tor yoki keng qiluvchi, maxluqotlar ichida xolig'ini bilan ish ko'ruvchi, hikmat bilan xohlagan kishini boy va xohlagan kishini namorat qiluvchi zot ekanligidan xabar berdi. Alloh taolo kishini hikmat bilan boy namorat qilganligi uchun mundoq dedi. Allah haqiqatan bandalarining ahvolini, manfaatini bilib turuvchidir, ko'rib turuvchidir. Ya'ni Alloh taolo kimning boylikqa va kimning namoratlikqa loyiq bo'lganligini obdan biladi. Boylik ba'zi kishilarni asta-asta gumrohlikqa boshlab qo'yishi mumkin. Namoratlikmi ba'zi kishilar uchun jazo bo'lishi mumkin. Biz Alloh taologa sig'inib, buning har ikkisidan panoh tilaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Kambag'allikdan qo'rqib bolalaringlarni o'ltirmanglar. Ularning va sizlarning rizqinglarni biz beramiz. Ularni o'ltirish haqiqatan cho'ng gunohdir. Sura Isra 31-oyat to'g'risida. Bolalarni o'ltirishning ma'ni qilinganligi to'g'risida.
Bu ayet Allah Taala'nın bendeleriga ata bolasiga mehribon bo'lgandanmi bek mehribon ekanligini ko'rsatib berdi. Chunki Allah Taala balalarni o'ltirib o'tishni to'sdi va bolalariga miros berishni otalarga topildi. Islom kelishdan burungi davrda kishilar qizlariga miros bermaydi. Aksiya ularning ba'zilari faqirlikdan qizlarini qo'rqib o'ltirib o'tadi. Alloh taolo ularni bu ishdan cheklab mundoq dedi: kambag'allikdan qo'rqib bolalaringlarni o'ltirmanglar. Ya'ni kelgusida faqir bo'lib qilishinglardan qo'rqib ularni o'ltirmanglar. Şuna Allah Taala bu ayette ularga rizq berishga ko'ngil bo'lib, ularning va sizlarning rizqinglarni biz beramiz deb ularni boshda keltirib bayon qildi. Ammo Alloh taolaning An'am surasidagi nomrallikdan qo'rqib balanglarni o'ltirmanglar degan oyatining ma'nosi sizlar hozir sizlarda ko'rilayotgan faqirlikdan qo'rqib o'ltirib o'tmanglar deganligi bo'ladi. Şuna Allah Taala bu ayette biz sizlarga va ularga rizq beramiz deb An'am surasi 151 oyatdan bir qismi. Balalardan burun ota-onalarini keltirdi. Ularni o'ltirish haqiqatan cho'ng gunohdir. Imom Buxoriy va Muslim Abdullah ibn Mas'udning bu haqda mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomdan: "Ey Allohning payg'ambari, qaysi gunoh eng cho'ng?" deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom: "Seni yaratgan Alloh taologa shirik keltirganliging" deb javob berdi. Men ondincho dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Balangning sen bilan billa tamoq yeyishidan, ya'ni uning tamoq yeyishi bilan faqir bo'lib qolishingdan qo'rqib, uni o'ltirib o'tishing" dedi. Men ondan qolishim dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Qo'shningning ayoli bilan zina qilishing" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Zinaga yaqinlashmanglar, chunki u qabih ishdir, yomon yo'ldir. Sura Isra 32-oyat to'g'risida. Zina va uning sabablaridan yiroq turishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo bandalarini zina qilishdan, uningga yaqinlashishdan va uning sabablariga aralashishdan to'sib mundoq dedi: Zinaga yaqinlashmanglar, chunki u qabih ishdir, ya'ni u cho'ng gunohdir, yomon yo'ldir. Imom Ahmad Abu Umamaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir yosh payg'ambar alayhissalomning qishig'i kelib: "Ey Alloh taoloning payg'ambari, mening zina qilishimga ruxsat qilsang" dedi. Shuning bilan kishilar uni gap qilishdan to'sib bo'ldi qil deyishdi. Payg'ambar alayhissalom uning yaqin kel dedi. U payg'ambar alayhissalom yaqin keldi. Payg'ambar alayhissalom o'ltir dedi. U o'ltirdi. Payg'ambar alayhissalom: "Sen zinani onangga ravo ko'ramsan" dedi. U Allohning nomi bilan qasam qilamanki, Alloh taolo meni sen uchun pido qilsin, ravo ko'rmayman dedi. Payg'ambar alayhissalom: boshqa kishilarmi zinani onlarga ravo ko'rmaydi, sen zinani qizingga ravo ko'ramsan dedi. U: "Ey Alloh taoloning payg'ambari, Allohning nomi bilan qasamki, Alloh taolo meni sen uchun pido qilsin, ravo ko'rmayman dedi. Payg'ambar alayhissalom: boshqa kishilarmi zinani qizlariga ravo ko'rmaydi, sen zinani hamshiraga ravo ko'ramsan dedi. U Allohning nomi bilan qasamki, Alloh taolo meni sen uchun pido qilsin, ravo ko'rmayman dedi. Payg'ambar alayhissalom: boshqa kishilarmi zinani hamshiralariga ravo ko'rmaydi dedi. Payg'ambar alayhissalom: sen zinani dadangning hamshirasiga ravo ko'ramsan dedi. U: ey Allohning payg'ambari, Allohning nomi bilan qasam qilamanki, Alloh taolo meni sen uchun pido qilsin, ravo ko'rmayman dedi. Payg'ambar alayhissalom: boshqa kishilarmi zinani otalarining hamshiralariga ravo ko'rmaydi dedi. Payg'ambar alayhissalom: sen zinani onangning hamshiralariga ravo ko'ramsan dedi. U: ey Alloh taoloning payg'ambari, Allohning nomi bilan qasam qilamanki, Alloh taolo meni sen uchun pido qilsin, ravo ko'rmayman dedi. Payg'ambar alayhissalom: boshqa kishilarmi zinani onalarining hamshiralariga ravo ko'rmaydi dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom qo'lini uning o'tolisiga qo'yib: ey Alloh, buning gunohini kechirsang, dilini pok qilsang va avratan zinodan saqlasang deb duo qildi. Shundan keyin u yosh
zina qilmaslik kichikka narsaga qaramaydigan bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Nahaq odam o'ltirmanglar ki, Alloh nahaq odam o'ltirishni harom qildi. Kimki nahaq odam o'ltirdi ekan, qotildan qisos ilish, ya diyet ilish, ya kechirim qilish huquqini o'ltirilguchining egasining qo'lida qildik. Egasi qisos ilishda chekdan chiqib ketmasin. Qotildan g'ayrini o'ltirish ya uning a'zolarini kesish, bir odam uchun ikki odamni o'ltirish qatorliq ishlarni qilmasin. Ya'ni nahaq o'ltirilguchining egasiga Alloh haqiqatan madadkordir. Sura Isra 33-oyat to'g'risida. Nahaq odam o'ltirishdan to'sish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda shariat qonunida o'ltirisi bo'lmaydigan odamlarni o'ltirishdan to'sdi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taoladan boshqa bir ilohning yo'qligiga va mening Alloh taolaning payg'ambar ekanligimga guvohlik etganlar ichida tuvaniga 3 turli kishidan boshqa bir musulmonning qonini to'kish halol bo'lmaydi. O 3 turli kishi turmushga chiqib bo'lib zina qilgan kishi, nahaq odam o'ldirgan kishi va islom dinini tashlab musulmonlarning sepidan chiqib ketgan kishidir. Tirmiziy, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar undaq bir hadisni rivoyat qiladi. Alloh taolaning oldida dunyoni yo'q qilib o'tish bir musulmonni o'ldirib o'tishdan oddiy hisoblandi. Kimki nahaq odam o'ldirdigan qotildan qisos ilish, ya diyet ilish, ya kechirim qilish huquqini o'ldirilguchining egasining qo'lida qildik. Ya'ni o'ldirilguchining egasi xolisa o'ldirguchidan qisos oladi. Xolisa qisos ilishdan voz kechib diyet oladi. Xolisa bir nim talab qilmay kechirib o'tadi. Bu hukmlar hadisda bayon qilindi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma bu oyatning umumiy ma'nosidan Osmon radhiyallohu anhuning qissasini talab qilish huquqining Muaviyaning qo'lida ekanligi hukmini chiqardi. Muaviya bu huquqda ega bo'la oladi, chunki Osmon radhiyallohu anhuning valisidir. Osmon radhiyallohu anhu nahaq o'ldirildi. Oxiri Ibn Abbas radhiyallohu anhuma hukm chiqargandek ham shundoq bo'lganligini degandek ish va qisos talab qilish huquqi Muaviyaning qo'liga o'tdi. Bundaq hukm chiqarish hayron qolarli bir ishdir. Egasi qisos ilishda chekdan chiqib ketmasin. Qotildan g'ayrini o'ldirish ya uning oila a'zolarini kesish, bir odam uchun ikki odam o'ldirish qatorliq ishlarni qilmasin. Nahaq o'ldirilguchining egasiga Alloh taolo haqiqatan madadkordir. Ya'ni o'ldirilguchining egasi o'ldirilguchining ustidan shariatdan kishilar orasidagi o'rni tarafidan yordamga erishadi. Bismillahirrohmanirrohim. Yetimning melini toki u balog'atga yetgan qadar yetimga eng foydali usulda tasarruf qilinglar. Ahdiga vafo qilinglar. Qiyomat kuni ahdi ustida, ya'ni ahdiga vafo qilmaganlik ustida albatta savol so'roq qilinsizlar. Sizlar boshqalarga ochliq qatorliqlarni o'lchab berganda to'liq o'lchanglar va to'g'ri yo'l qatorida tarozida tortib beringlar. Bunda qilish sizlarga dunyoda yaxshidir. Oxiratliklar uchun texmi obdandir. Sura Isra 34-35-oyat to'g'risida. Yetimlarning mollarida yaxshi yo'lni tutish, o'lcham va tarozida adil bo'lish to'g'risida. Yetimning melini toki balog'atga yetgan qadar yetimga eng foydali usulda tasarruf qilinglar. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: yetimlarni balog'atga yetgan qadar sinab turinglar. Ularda mollarni boshqara oladigan holatni bayqasanglar, ularga mol-mulkni topshirib beringlar. Ularning cho'ng bo'lib qilishidan qo'rqib, mol-mulkni buzib chechib yavolmanglar. Yetimga vasi bo'lganlardan kimki boy ekan, vasi bo'lganligi haqqi uchun yetimning mol-mulkini yeyishdan o'zini saqlasin. Sizlardan kimki yo'qsul ekan, u o'z emgakining haqqi uchun muvofiq ravishda yesin. Nisa surasi 65-oyatning bir qismi. Imom Muslim mundaq bir hadisni rivoyat qildi. Payg'ambar alayhisalom mundaq
Peygamber aleyhisselam Ebu Zer'ge ey Ebu Zer, men seni yaxşı aciz görmän. Sen iki kişiге baş bolmagın ve yetimning melini igdorchilik qilmagın dedi. Ahdiga vafo qilinglar. Yana sizlar kishilar bilan qilishgan va'dalarga va savdo setiqda tuzishgan kelishimlarga vafo qilinglar. Chunki va'da qilishgan va kelishim tuzishgan kishilar o'zlarining va'dalariga va kelishimlariga vafo qilganligi yoki qilmaganligi to'g'risida so'raladi. Shu Alloh taolo mundoq dedi. Qiyomat kuni ahd ustida, ya'ni ahdiga vafo qilmaganlik ustida albatta so'roq qilinsizlar. Sizlar boshqalarga ochlik qatorliqlarni o'lchab berganda to'liq o'lchab beringlar. Ya'ni kamaytib etmasdan o'lchanglar. Kishilarga narsalarini kam bermanglar. Ve to'g'ri tarozi tartib beringlar. Ya'ni maymoq turmaydigan, o'zgarib ketmaydigan va egizbas bo'lib qolmaydigan tarozida tartib beringlar. Bunda qilish sizlarga dunyoda yaxshidir. Ya'ni dunyolikinglar va oxiratlikinglarga yaxshidir. Shu Alloh taolo mundoq dedi. Oxiratlikinglar uchun texmi obdandir. Bunda qilish sizlarga dunyoda yaxshidir. Oxiratlikinglar uchun texmi obdandir. Said bu oyatning ma'nosi haqida Qatadaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bunda qilish savob va oxirat tarafdan yaxshidir. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma o'lcham bilan tarozini boshqaruvchilar guruhi sizlardan ilgari o'tgan ummatlarni Alloh qilgan o'lcham va tarozidan iborat shu ikki narsani qo'linglarga oldinglar deb turadi. Bismillahirrohmanirrohim. Bilmeydiğin narsanga ergeçme. Yani bilmegenini bildim, görmegenini gördüm, anlamaganını anladım deme. İnsan kıyamet günü kulak, göz, dil, yani sezgür azalarının kılmışları üstüde hakikaten sual sorak kılındı. Süre Isra 36. ayet doğrusuda. Bilmegen narsa hakkında sözlemeslik doğrusuda. Ali İbni Ebu Talha İbni Abbas raziyallahu anhuma bu ayetning ma'nosi bilmaydigan narsangni dema deganligini rivoyat qildi. Avfi bu ayetning ma'nosi bilmay turib birsiga qarchaplama deganlikdir dedi. Muhammad ibn Hanafiya bu oyatdan yolg'on guvohlik bermaslik ko'zda tutiladi dedi. Muhammad ibn Hanafiya bu oyatdan yolg'on guvohlik bermaslik ko'zda tutiladi dedi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida sen ko'rmay turib ko'rdim, anglamay turib angladim, bilmay turib bildim deme. Chunki Alloh taolo mushularning hammasini sendan so'rg'uchidir dedi. Ya'ni Alloh taolo bilmay turib yoki gumon bilan so'zlashdan to'sdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi. Ey mu'minlar, nurg'un gumonlardan saqlaninglar. Ya'ni oiladagilarga va kishilarga gumonxo'rlik qilmanglar. Ba'zi gumonlar haqiqatan gunohdir. Hujurat surasi 12. oyatning bir qismi. Bu vaqtda hadisda mundoq keldi. Sizlar gumondan saqlaninglar, chunki gumon eng yolg'on so'zdir. Abu Davud rivoyat qilgan hadisda mundoq bayon qilindi. Bir kishining boshqalarning asosiy bo'lmagan so'zlarini ko'tarib yurishi nima degan yomon. İmam Buxoriy rivoyat qilgan hadisda mundoq deb keldi. Eng cho'ng bo'xton bo'lsa, bir odamning ko'ziga uning ko'zi ko'rmagan narsani ko'rsatishidir. İmam Buxoriy rivoyat qilgan yana bir hadisda mundoq deb keldi. Kimki ko'rmagan tushni ko'rgan bo'lib olgan bo'lsa, qiyomat kuni o ikki dona teriqni bog'lashga buyuradi. U ularni hargiz bog'lay olmaydi. İnson qiyomat kuni quloq, ko'z, dil, ya'ni sezgir a'zolarining qilmishlari ustida haqiqatan savol so'roq qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Sen ziminda mag'rurona yurmagin, akavurlikdan oyog'ing bilan yerni teshib o'tolmaysan. Har qancha gidaygining bilan egizlikda tog'larga tanglasholmaysan. Yuqorqi ishlarning hammasi qabih bo'lib, Allohning dargohida yomondir. Sura Isra 37-38 oyat to'g'risida. Akavurlarcha mangishni ayblash to'g'risida. Alloh taolo bandalarini manganda akavurlarcha mangishdan to'sib mundoq dedi.
Sen zimində məğrurana yürmegin. Yani zalimlarda kirilib, hakavurlarca mamagın. Hakavurluqdan ayağın bilen yerini teşivitelmeysen. Yani sen şundaq məngşin bilen ziminni parçalıvitelmeysen. Bu İbn Cerir'nin köz qarşıdır. Her qancha gideginin bilen egizlikte tağlarga tanışalmaysan. Yani sen kirlişin, hakavurluk qilishing ve özüңdin məğrurlanishing bilen egizlikte tağlarga tanışalmaysan. Belki mundaq qilgan kishi ko'zlagan nishonining aksicha jazolanadi. Bu haqdagi hadisda mundaq rivoyat qilindi. Sizlardan ilgari o'tgan kishilardan biri 2 tonni kiyib, uning ichida hakavurlarcha mingib ketyotdi. To'satdan uni zimin yutdi. U toki qiyomat kunigacha ziminning ichida urilib, so'qilib yuriydi. Shuningdek Alloh taolo Qorundan xabar berib, Qorun o'z qavmining oldiga barliq zinnati bilan hashamatlik holda chiqdi. Shak shubhisizki Alloh taolo uning uyi bilan qo'shib yerga yutqizib etdi, dedi. Yuqorqi ishlarning hammasi qabih bo'lib, Allohning dargohida yomondir. Bu oyatning 2 xil o'qilishi bor bo'lib, bir xil o'qilishi bo'yicha oyatning ma'nosi kambag'allikdan qo'rqib bolalaringlarni o'ltirmanglar degan oyatdan tortib, Alloh taolo cheklab kelgan ishlarning hammasi jazoga tortiladigan, Alloh taolo yaxshi ko'rmaydigan va rozi bo'lmaydigan yomon ishlardir deganlikdir. Yani bir xil o'qilishi bo'yicha oyatning ma'nosi Parvardigoring faqat uning o'ziga ibodat qilishinglarni va ota-onanglarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Isro surasi 23-oyatning bir qismi. Degan oyatdan boshlab bayon qilinib kelgan hukmlarning ijro qilinmasligi Alloh taolaning dargohida yoqtirilmaydigan yomon ishlardir deganlikdir. Bu 2 xil o'qilishning orasidagi bu farqni Ibn Cerir shundoq bayon qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Bular Parvardigoring sana vahiy qilgan hikmatlarning bir qismidir. Allohga boshqa ma'budni sherik qilmagin. Bo'lmasa malomat qilingan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda jahannamga tashlansan. Sura Isro 39-oyat to'g'risida. Yuqorqilarning hammasining vahiy va hikmat ekanligi to'g'risida. Ey Muhammad, seni qilishga buyurgan bu yaxshi axloqlar va qilmasliging uchun to'sqan nachar sifatlar bo'lsa, kishilarni qilishga buyurishing uchun sana vahiy qilgan ishlarning qatoridandir. Allohga boshqa ma'budni sherik qilmagin. Bo'lmasa malomat qilingan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda jahannamga tashlansan. Yani sen o'zing Alloh taolo va mahluqotlar malomat qilgan va barliq yaxshilikdan mahrum qilingan holda jahannamga tashlansan. Bu buyruqdan payg'ambar alayhissalomning ummati ko'zda tutiladi. Chunki payg'ambar alayhissalom Alloh taologa sherik keltirishga o'xshash gunohlarni qilib silishdan pokdir. Bismillahirrohmanirrohim. Acaba Allah sizlarga o'g'illarni xos qilib, farishtalarni o'zining qizlari qilib olganmi? Haqiqatan sizlar cho'ng so'zni qilyapsizlar. Sura Isro 40-oyat to'g'risida. Farishtalar Alloh taolaning qizlaridir deb gumon qiluvchilarga berilgan raddiya to'g'risida. Alloh taolo bu yerda farishtalarni Alloh taolaning qizlari deb gumon qilgan, haqiqatni inkor qilgan mushriklarga raddiya berdi. Ular Alloh taolaning bandalari bo'lgan farishtalarni ayol deb qaradi. Ondan ular farishtalarni Alloh taolaning qizlari deb da'vo qildi. Ondan ular farishtalarga ibodat qildi. Ular mushu 3 ishning hammasida cho'ng xatolik o'tkazdi. Alloh taolo ularning bu qilmishlarini tanqidlab mundaq dedi. Acaba Allah sizlarga o'g'illarni xos qilib, farishtalarni o'zining qizlari qilib olganmi? Yani gumoninglarcha o'ziga qizni tanlaganmidi? Ondan Alloh taolo ularga texim qattiq raddiya berib mundaq dedi. Haqiqatan sizlar cho'ng so'zni qilyapsizlar. Yani gumoninglarcha Alloh taolaning bolasi bor deysizlar. Ondan o'zinglarning bo'lib qilishidan qochadigan, hatto terik ko'mitidigan qizlarni Alloh taolaning bolasi deb qaraysizlar. Undaqda bu adolatsiz taqsimotdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Ular Allohning bolasi bor deyishdi. Sizlar shak shubhasiz qabih bir so'zni qildinglar. Bu so'zning yomonligidan osmonlar parchalanib ketgili, yer yerilib ketgili,
Tağlar gumran bo'lib ketgili tas qoldi. Bu shuning uchunki, ular Allohning bolasi bor deb da'vo qildi. Bolasi bo'lish Allohga loyiq emasdir. Osmonlarda va zaminda Allohga banda bo'lib bo'ysunmaydigan hech maxluq yo'qdir. Shak shubhisizki, Alloh ularni to'liq egalladi va sonini mukammal bildi. Qiyomat kuni ularning hammasi Allohning dargohiga tanho keladi. Maryam surasi 88-oyatdan 95-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ibrat olsin deb biz nasihatni Qur'onda turli shaklda bayon qildik. Buning bilan ular haqiqatdan texim yiroqlashmoqda. Sura Isra 41-oyat to'g'risida. Ular Qur'ondagi hujjat, paketlar va biz nasihatlardan ibrat elib Alloh taologa keltirayotgan sheriklaridan, qilayotgan zulmlaridan va bo'xtonlaridan qaytsin deb biz Qur'onda tahdidlarni bayon qildik. Buning bilan ular haqiqatdan texim yiroqlashmoqda. Bismillahirrohmanirrohim. Mushriklar aytgandek Alloh bilan birga, ya'ni boshqa ilohlar bo'lgan taqdirda arsh egisi Alloh ustidan g'alaba qilish uchun albatta yo'l izlagan bo'ladi. Alloh pokdir, ularning bo'xton so'zlaridan yuksak darajada oliydir. Sura Isra 42-43-oyat to'g'risida. Ey Muhammad, Alloh taolaning maxluqotlari ichidan sherik bor deb gumon qilingan va o'zlarini Alloh taologa yaqinlashtirdi deb Alloh taologa qo'shib boshqasiga ibodat qilgan mushriklarga aytqin, agar ish sizlar degandek bo'lsa va faraz qilganinglardek Alloh taologa yaqinlashtirdigan va Alloh taoloning oldida shafaat qila oladigan, Alloh taolo bilan birga ibodat qilinadigan ilohlar bo'lsa, albatta u ilohlar Alloh taologa ibodat qiladi. Alloh taologa yaqinlashadi va Alloh taologa yaqinchilik qilish uchun yo'l va yo'l vositalarini izlaydi. Undaq bo'lgan ekan, sizlar xuddi sizlar ibodat qilgan ilohlar Alloh taologa ibodat qilgandek ibodatni Alloh taologa qilinglar. O'zinglar bilan Alloh taoloning orasida ilohiy vosita qilishinglarning hech qanday hojati yo'q. Chunki Alloh taolo undaq qilishinglarni yoqtirmaydi va rozi bo'lmaydi. Alloh taolo undaq qilishinglarni yomon ko'rdi va qabul qilmaydi. Tafsirshunoslar bu oyatga ikki xil ma'no berishdi. Biri, oyatning tarjimasida bayon qilingandek ilohlarning Alloh taolo ustidan g'alaba qilish uchun yo'l izlashidir. Yana bir xil ma'nosi, biz bu oyatning tafsirida bayon qilganimizdek ilohlarning Alloh taologa yaqinlashish uchun yo'l izlashadiganligidir. Ba'zi olimlar bu oyatning birinchi xil ma'nosini kuchli deb qarasa, ba'zi olimlar ikkinchi xil ma'nosi kuchli deb qaraydi. Alloh taolo bandalarini barliq payg'ambarlarining da'vati orqali bunday qilishdan to'sdi. Ondan Alloh taolo o'zini poklab mundaq dedi: Alloh pokdir, ularning bo'xton so'zlaridan yuksak darajada oliydir. Ya'ni Alloh taolo Alloh bilan boshqa ilohlar bor deb qilgan gumonida haqsiz bo'lgan u mushriklarning choplagan bo'xtonlaridan pokdir, kattadir va ustundir. Alloh taolo bo'lsa birdir, hamma uningga muhtojdir. Alloh taolo bola topganmi emas, tug'ilganmi emas, hech bir maxluqot uningga tengdosh bo'la olmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. 7 osmon, zamin va ulardagi maxluqotlar Allohni paklab biladi. Koinotdagi qandaqliki narsa bo'lmasin, Allohni paklab madiylaydi. Ya'ni Allohning ulug'ligini sezmaysizlar. Allah haqiqatan bandalariga nihoyatda Allohning ulug'ligini so'zlaydi, lekin sizlar tilinglar o'xshash bo'lmaganligi uchun ularning madihisini sezmaysizlar. Alloh haqiqatan bandalariga halimdir, ya'ni osiylik qilganlarni jazolashga aldirab ketmaydi. Tavba qiluvchilarni mag'firat qilguchidir. Sura Isra 44-oyat to'g'risida. Hamma narsalarning Alloh taologa tasbih aytadiganligi to'g'risida.
Yetti osmon zimin va ulardagi mahluqotlar Alloh taoloni mushriklarning degan so'zlaridan pok deb biladi. Uni ulug'laydi, kattalaydi. Uning parvardigorlik va ilohlik sifatida bir ekanligiga guvohlik beradi. Bu haqda undaq bir beyt bor. Her narsada bordir uning alomati, bir ilohlik ulug' sifat karomati. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Bu so'zning yomonligidan osmonlar parchalanib ketgili, yer yerilib ketgili, tog'lar gumron bo'lib ketgili tas qoldi. Bu shuning uchunki ular Allohning bolasi bor deb da'vo qildi. Maryam surasi 90-91-oyatlar. Koinotdagi qandoqligi narsa bo'lmasin, Allohni pok deb madiylaydi. Ya'ni Allohning ulug'ligini so'zlaydi. Ya'ni hamma mahluqotlar Alloh taoloni madiylash bilan Alloh taologa tasbih aytadi. Lekin sizlar tilinglar o'xshash bo'lmaganligi uchun ularning madiyasini sezmaysizlar. Ya'ni insonlar, sizlar tilinglar boshqa bo'lganligi uchun ularning aytgan tasbihlarini tushunmaysizlar. Bularning ichiga jonliqlar, jonsizlar va o'simliklar kiradi. Bu so'z bo'lsa, bu oyatga berilgan ikki xil ko'z qarashning mashhurroqidir. Imom Buxoriy Ibn Mas'udning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz yeyilayotgan tomoqning tasbih aytganligini anglagan edik. Imom Ahmad Muoz ibn Anas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom uloqlarining qishida turgan bir turkum kishilarning qishiga kelib, sizlar uloqlarga ular saq bo'lgan holatda mininglar, ularni ular saq bo'lgan holatda qo'yinglar. Yo'llarda va bozorlarda ustillarida o'ltirib paranglashinglar uchun ularni o'rindiqdek qilib olmanglar. Ko'pliga miniladigan uloqlar minguchi kishidan yaxshidir va Alloh taoloni ko'p zikr qilguchidir dedi. Nasai Abdullah ibn Amirning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom paqani o'ltirishdan to'sdi. Alloh haqiqatan bandalariga halimdir. Ya'ni osiylik qilganlarni jazolashga oldirib ketmaydi. Tavba qilguchilarni mag'firat qilguchidir. Ya'ni Alloh taolo osiylik qilganlarni jazolashga oldirib ketmay, balki ularga muhlat beradi. Agar u kofirligida va tarsoligida davomlashaversa, Alloh taolo uni g'olib, qudratli holatda tutadi. Imom Buxoriy va Muslim bu vaqtda mundaq bir hadis rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom shak shubhasizki Alloh taolo zolimga muhlat beradi. Navoda Alloh taolo uni tutsa, uni qo'yib bermaydi deb ondan Alloh taoloning tuvandagi oyatlarini o'qidi. Parvardigoring zolim yurtlar aholisini halok qilsa, ana shunda halok qiladi. Allohning azobi haqiqatan to'lim qattiqdir. Hud surasi 1-2-oyat. Nurg'un shahar aholilari zolim turuqliq ularga muhlat berdim. Ular bu muhlatga mag'rur bo'lib ketdi. Ondan yana ularga uzoq muddat muhlat berganimdan keyin ularni jazoladim. Oxir qaytadigan joy mening dargohimdir. Ya'ni oxiri hammasi menga keladi. Haj surasi 48-oyat. Nurg'un shahar aholilari zolim bo'lganliklari uchun shaharning uylarining o'gizlari o'rilib, ustiga tomlari yiqilgan nurg'un tashlandiq quduqlar va egiz imoratlar aholisiz qolgan. Haj surasi 45-oyat. Kimki o'zining kofirligidan yoki osiyligidan qo'l uzib, tavba qilib, Alloh taolo tarafga qaytsa, Alloh taolo uning tavbasini qabul qilguchidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, ondan Alloh taolodan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qilguchi nihoyatda mehribon ekanligini ko'rdi. Nisa surasi 110-oyat. Alloh taolo bu oyatda mundaq dedi. Alloh haqiqatan bandalariga halimdir. Ya'ni osiylik qilganlarni jazolashga oldirib ketmaydi. Tavba qilguchilarni mag'firat qilguchidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Alloh haqiqatan osmonlarni va zaminni qudrati va go'zal hikmati bilan tushib ketishdan to'xtab turadi. Agar ular tushib ketsa, ularni hech ahadi to'xtatib tura olmaydi. Alloh haqiqatan halimdir. Ya'ni kuffarlar azobga tegishlik bo'lsa-mu, ularni jazolashga oldirib ketmaydi. Nihoyatda mag'firat qilguchidir. Ular o'zlariga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelsa, har qanday ummatga qaraganda eng hidoyat topquchi bo'lganliklari bilan qattiq qasam ichishdi.
Ularga agahlandıruvchi kelgan chaqda hidoyatdan texim yiroq bo'lishdi. Bundaq bo'lishi ularning ziminda takabburlik qilganliklari va hiyla-mikr ishlatganligidandir. Hiyla-mikrning vaboli faqat hiyla-mikr ishlatgan odamning o'ziga bo'ladi. Ular faqat ilgirki ummatlarga qo'llanilgan Allohning ularni halok qilish va jazolashdan iborat yo'lini kutadi. Allohning maxluqotlar ustida qo'llangan yo'lida hargizmi hech qanday o'zgarishni ko'rmaysan. Alloh yo'lida hargiz yutkilishnimi, ya'ni azobga tegishli bo'lganlar ustidan boshqalarning ustiga yutkilishni ko'rmaysan. Ular zaminda sayr qilib, ulardan ilgirkilar, ya'ni halok bo'lgan ummatlarning oqibatining qanday bo'lganligini ko'rmadimi? Ular, ya'ni o'tganki ummatlar bulardan texmi kuchli edi. Osmonlardagi va zamindagi hech narsa Allohni ilojsiz qoldira olmaydi. Alloh haqiqatan hammani bilguchidir, hammaga qodirdir. Agar Alloh insonlarni ularning qilmishlari tufaylidan jazolaydigan bo'lsa, yer yuzida hech bir jon egisini qo'ymagan bo'ladi. Va lekin Alloh ulardan hisob olishni muayyan vaqtgacha ta'xir qiladi. Ulardan hisob olishning vaqti yetib kelganda ularning amallariga qarab jazo beradi. Alloh haqiqatan bandalarini ko'rib turuvchidir. Fatir surasi 41-oyatdan 45-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, sen oxiratga ishonmaydigan mushriklarga Qur'onni o'qigan chig'ingda ular bilan seni orangda yo'shirin parda paydo qildik. Qur'onni tushunmasin deb ularning dillarini pardildik. Ularning quloqlarini eg'ir qildik. Qur'onda yolg'iz Parvardigoringni tilga olsang, ular urkib qochib ketadi. Sura Isra 45-46-oyat to'g'risida. Mushriklarning dillarining pardalanganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga: "Ey Muhammad, sen mushriklarga Qur'onni o'qib bergan chig'ingda ular bilan sening orangda yo'shirin parda paydo qildik" deydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Ular payg'ambarga: bizning dillarimiz sen bizni da'vat qilgan narsalardan pardalangan, quloqlarimiz eg'ir. Sen bilan bizning oramizda parda, ya'ni diniy jihatda o'xshamaslik bor. Sen o'z ishingni qil, bizmo haqiqatan o'z ishimizni qilaylik. Ya'ni senmo o'z dining bilan bo'l, bizmo o'z dinimiz bilan bo'laylik" deydi. Fussilat surasi 5-oyat. Hafiz Abu Ya'la Mavsili Asma binti Abu Bakr radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Tabbat surasi tushganda Alg'ay Ummu Jamil qo'lida tosh ko'targancha: "Sana voy, ayblanguchining qishig'i keldik, dinni tashladik, buyruqiga osiylik qildik" deb vaqirgancha keldi. Payg'ambar alayhissalom o'ltirdi. Abu Bakr radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning yonida o'ltirgan edi. Abu Bakr radhiyallohu anhu: "Bu xotin keldi. Men uning seni ko'rib qilishidan qo'rqaman" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "O meni hargizmi ko'rolmaydi" deb bir necha oyatni o'qib, shu oyatlar bilan o'zini saqladi. Bu oyatlarning biri Alloh taolaning: "Ey Muhammad, sen oxiratga ishonmaydigan mushriklarga Qur'onni o'qigan chig'ingda ular bilan sening orangda yo'shirin parda paydo qildik" degan oyatidir. U xotin Abu Bakrning qishig'iga kelib to'xtadi. Payg'ambar alayhissalomni ko'rmadi. Abu Bakrga: "Ey Abu Bakr, hamrohing payg'ambar alayhissalomni demoqchi. Meni so'kib demish" dedi. Abu Bakr radhiyallohu anhu: "Yo'q, bu o'yning, ya'ni Ka'baning Parvardigori bilan qasamki, u seni so'kmadi" dedi. Shundan bilan u xotin: "Qurayshliklar mening Qurayshning kattasining qizi ekanligimni albatta biladi" deguncha qaytib ketdi. Qur'onni tushunmasin deb ularning dillarini pardildik. Ularning quloqlarini eg'ir qildik. Bu ularni Qur'onni ularga foyda yetkazadigan va shuning bilan to'g'ri yo'l topadigan darajada tinglashdan to'sib qo'yadigan eg'irlikdir. Qur'onda yolg'iz Parvardigoringni tilga olsang, ya'ni sen Qur'onni o'qigan vaqtingda Alloh taolaning sheriki yo'q, yolg'iz zot ekanligini ko'rsatadigan so'zni, ya'ni la ilaha illalloh ni tilga olsang, ular urkib qochib ketadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Yolg'iz Alloh tilga ilinsa, oxiratga ishonmaydiganlarning dillari siqilib ketadi. Allohdan boshqa ma'budlar tilga ilinsa,
Ular xush bo'lib ketadi. Zumar surasi 45-oyat. Qur'onda yolg'iz Parvardigoringni tilga olsang, ular urkib qochib ketadi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida musulmonlar la ilaha illalloh degan so'zni tilga olgan edi. Mushriklar bu so'zni inkor qildi. Bu musulmonlarga ig'ir keldi. Bu so'zga iblis va uning askarlari urush ochdi. Lekin Alloh taolo bu so'zni ustun qildi. Bu so'zga yordam berdi va bu so'zni uningga qarshi turgan odamning ustidan g'alaba qildirdi. Shaksiz buning tarafdori bo'lib, munoziralashgan odam g'alaba qiladigan, uni ustun qilish uchun urush qilgan odam yordamga erishadigan so'zdir. Bu faqat uloqliq bir kishi bir necha kun mangsa kesib o'tib bo'ladigan Arab yarim orolidagi musulmonlar bir anglab tushunolmaydigan, shu uloqliq kishi zamonlargacha kesib bo'lolmaydigan, zamin ahli bir anglashdilar tushunolmaydigan va iqror qilmaydigan so'zdir. Bu so'zni arablarning tez tushunalishdagi sabab so'zning qurilmasining shu ma'nini bevosita uqtirib beradiganligi uchundir. Bismillahirrohmanirrohim. Tilovatinga ularning nima uchun yana masxara uchun quloq soladiganligini biz obdan bilamiz. Ular qiroatingni ting'igan chaqda sening to'g'rongda pichirlashidi. Ayni vaqtda zolimlar mu'minlarga sizlar faqat zehrlangan odamga ergashyapsizlar deydi. Ularning sening to'g'rongda birdam sehrgar, birdam shoir va birdam majnun degandek nurg'un misollarni keltirganligiga qaragan. Ular mushundoq bo'xtonlarni choplash bilan ozdi. Ular hidoyatga yo'l topolmaydi. Sura Isro 47-48 to'g'risida. Qurayshliklarning Qur'onni anglab bo'lib, o'zaro pichirlashadiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda payg'ambariga Qurayshning cho'nglaridan ba'zisining payg'ambar alayhissalomni sehrgar kishi, ba'zisining shoir, ba'zisining daxon, ba'zisining jin chaplashib olgan va ba'zisining sehrgar deb turib, payg'ambar alayhissalomning o'qigan Qur'onini qavmidan yoshirin anglag'ili kelganda o'zaro maxfiy qilishgan paranglaridan xabar berdi. Ular payg'ambar alayhissalomni har xil nomlar bilan ataganligi uchun Alloh taolo mundoq dedi: ularning sening to'g'rongda birdam sehrgar, birdam shoir va birdam majnun degandek nurg'un misollarni keltirganligiga qarag'in. Ular mushundoq bo'xtonlarni choplash bilan ozdi. Ular hidoyatga yo'l topolmaydi, ya'ni ular haqqa yetolmaydi va uningga yo'l topolmaydi. Muhammad ibn Ishoq Zuhriyning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kecha Abu Sufyan, Abu Jahl va Ahnas ibn Sharq qatorliqlar payg'ambar alayhissalom kechada uyda namoz o'qiganda uning o'qigan Qur'onini tinglash uchun o'g'irliqchi kelib, har biri bir yerda o'ltirdi. Lekin bu uchining biri yana birining kelganligini bilmaydi. Ular toki tong otguncha Qur'on tinglashdi. Tong otganda uylariga qaytish yo'lida uchrashib qilib, bir-biriga top-tana qilishdi. Ondan ular bir-biriga bu yerga qaytib kelmayli. Agar biz bu yerga qaytib kelsak, bizning kelganligimizni ichimizdagi ahmoqlar ko'rib qolsa, ularning dillariga Muhammadning dini haqida bir narsa silib qo'ygudek emas. Shuning bilan ular Muhammadga ergashib ketdi deb uylariga qaytib ketdi. Ikkinchi kuni kechasi ular yana burunqi o'rniga kelib, kechacha payg'ambar alayhissalom o'qigan Qur'onni tinglab chiqdi. Tong otganda ular qaytish yo'lida yana uchrashib qilib, birinchi kuni bir-birlari deyishgan gaplarini deyishib qaytib ketishdi. Uchinchi kuni kechasi yana ular burunqi o'rniga kelib, kechacha payg'ambar alayhissalomning o'qigan Qur'onini tinglab chiqdi. Tong otganda ular yana uchrashib qilib, bir-biriga biz bu yerga hargiz qaytib kelmaslikka va'da qilishmoqcha, bu yerdan qaytmaymiz deyishib, bu yerga qaytib kelmaslikka va'da qilishdi. Aytsa deganda Ahnas ibn Sharq Hassiyga tayinib Abu Sufyanning uyiga keldi. U Abu Sufyan,
Sen bu bir necha kun ichida Muhammaddan olgan narsa haqida qanday qaraydiganliging to'g'risida menga so'zlab bergan dedi. Abu Sufyan Ahnas Allohning nomi bilan qasamki, men biladigan va uningdan nimaning maqsad qilinganligini tushuna oladigan bir muncha narsalarni, shundaqla men bilmaydigan va nimaning maqsad qilinganligini tushuna olmaydigan bir muncha narsalarni angladim dedi. Ahnas mendanmi sen qasam ichib degan so'zlardagi ahvol yuz berdi dedi. Ondan Abu Sufyanning qishidan chiqib Abu Jahlning uyiga keldi va uningga Abu Jahl sen bir necha kun ichida Muhammaddan olgan narsalar ustida qanday qaraydiganligini deb bergsan dedi. Abu Jahl nimani anglaydim? Biz va Abdumannaf jamiyati o'zaro obro'yi talashatdik. Ular kishilarga taom bersa biz berdik. Ular jangga atlansa biz atlandik. Ular kishilarga bir narsa bersa biz berdik. Hatto biz munozirlashish uchun bir-birimizga qarama-qarshi yukinib o'tirganimizda xuddi go'ro'ga qo'yilgan ikki otga o'xshash bo'lardik. Ular bizning ichimizdan osmondan vahiy tushadigan bir payg'ambar keladi, buni qachonmi ko'ramiz deydi. Allohning nomi bilan qasamki, biz hargizmi uningga iymon etmaymiz va uningga ishonmaymiz dedi. Shuning bilan Ahnas uni tashlab chiqib ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Mushriklar biz quruq so'ngak va chirib to'pi bo'lib ketgandan keyin cho'qim qayta tirilib yangidan odam bo'lamdiq deyishidi. Sizlar tosh yoki temir yoki hayotlikni tasavvur qilish texmi qiyin bo'lgan bir narsa bo'lib ketsanglarmi, Alloh sizlarni tirildirdi. Ular bizni kim tirildirdi deydi. Sizlarni dastlabda yaratgan Alloh tirildirdi degin. Ular sana başlarını langıştib, o qachon bo'ladi deyishidi. Sen umidki u yaqinda bo'ladi degin. Shu kunda Alloh sizlarni chaqirdi. Sizlar uningga hamda aytib ijobat qilsizlar va dunyoda faqat ozg'ina turgandek o'ylaysizlar. Sur Isra 49, 50, 51, 52 oyat to'g'risida. O'lgandan keyin tirilishga ishonmaganlarga berilgan raddiya to'g'risida. Alloh taolo qiyomatning bo'lishini yiroq deb qaragan va uni inkor qilgan kofirlarning so'zlarini bayon qilib mundaq dedi. Biz quruq so'ngak va chirib to'p bo'lib ketgandan keyin Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi haqida biz quruq so'ngak va chirib chang to'zon bo'lib ketgandan keyin deganligini rivoyat qildi. Cho'qim qayta tirilib yangidan odam bo'lamdiq. Ya'ni biz chirib tilg'ilmaydigan narsadek yo'q bo'lib ketgandan keyin qiyomat kuni qayta tirilib yangidan odam bo'lamdiq. Alloh taolo bular to'g'risida boshqa oyatlarda mundaq dedi. Ular aytadi: "Rasla biz avvalgi holimizga qaytamdiq, ya'ni o'lgandan keyin tirilamdiq. U bizning chirigan so'ngak bo'lib qolgan vaqtimiz emasmi?" Ular aytdi: "Undaq bo'ladigan bo'lsa, bu ya'ni o'lgandan keyin tirilish ziyonliq qaytishdir. Ya'ni biz o'lgandan keyin tiriladigan bo'lsak, do'zax ahli bo'lganligimiz uchun ziyon tortquchilarmiz." Naziat surasi 10, 11, 12 oyatgacha. U bizga insonning qayta tirilishini yiroq sanab, chirigan so'ngaklarni misol qilib ko'rsatdi. O'zining yaratilganligini bo'lsa untidi. U chirib ketgan so'ngaklarni kim tirildira oladi dedi. Aytqinki, uni eng dastlabda yaratgan zot tirildirdi. U har bir maxluqni bilguchidir. Yasin surasi 78-79 oyat. Alloh taolo payg'ambarini ularga bu javobni berishga buyurdi. Sizlar tosh yoki temir, ya'ni sizlar yaratilishi qurib chirib ketgan so'ngaklardanmi tas bo'lgan tosh yoki temirga o'xshash narsa bo'lsanglarmi, Alloh sizlarni tirildirdi. Yoki hayotlikni tasavvur qilish texmi qiyin bo'lgan bir narsa bo'lib ketsanglarmi, Alloh sizlarni tirildirdi. İbn İshaq ibn Abu Nujayhdin bu oyatning ma'nosi haqida Mujohidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan bu oyatning ma'nosini so'radim. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma u narsa o'limdir. Ya'ni o'lib ketsanglarmi, Alloh taolo sizlarni tirildirdi dedi. Atiya ibn Umar radhiyallohu anhuning bu oyatning ma'nosi haqida agar sizlar o'lik bo'lib ketsanglarmi, albatta men sizlarni tirildirman deganlikni rivoyat qildi.
Said ibn Jubayr, Abu Salih, Hasan, Qatada, Zakhaq ve başkalarımı bu ayetning ma'nosi haqida shundoq dedi. Ya'ni agar sizlarning hayotlikning qarshi bo'lgan o'limga aylanib ketganliginglar faraz qilingan taqdirdami Alloh taolo xohlasa sizlarni albatta tirildirdi. Chunki Alloh taolo bir ishni qilmoqchi bo'lsa, uningga hech narsa to'salg'i bo'la olmaydi. Mujahid bu oyatning ma'nosi haqida sizlar osmon, zamin va tog'lar bo'lib ketsanglarmi, yana bir rivoyatda o'zinglar xohlagan bir narsa bo'lib ketsanglarmi, Alloh taolo sizlarni qayta tirildirdi dedi. Ular bizni kim tirildirdi deydi. Ya'ni biz tosh yoki temir va yoki hayotlikni tasavvur qilish texim qiyin bo'lgan boshqa bir narsa bo'lib ketsak, bizni kim tirildirdi? Sizlarni dastlabda yaratgan Alloh tirildirdi degan. Ya'ni aslida tilga alg'udek narsa bo'lmagan sizlarni yaratib, zaminga tarildigan adam qilgan Alloh taolo sizlar chirib shu holatga yetsanglarmi, sizlarni qayta tirildirishga yana qodirdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Maxluqotni dastlabda yo'qdan bor qildigan, ondan uni o'lgandan keyin tirildiradigan Alloh ana shudir. U ya'ni maxluqotni tirildirish Allohga uni dastlabda yo'qdan bor qilganga qaraganda o'ng'aydir. Rum surasi 27-oyatning bir qismi. Ular sana başlarını langıştib, İbn Abbas radhiyallahu anhuma ve Qatada bu ayetning ma'nosi haqida mundoq dedi. Ular mazaq qilish yusidan başlarını langıştib, o qachon bo'ladi deyishidi. Ya'ni bu ularning qayta tirilishini yiroq ko'rganligidir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Ular agar rostchil bo'lsanglar, bu va'da qachon ishga oshadi deydi. Yasin surasi 48-oyat. Qiyomatga ishonmaydiganlar uning bo'lishini aldiritdi. Shura surasi 18-oyatning bir qismi. Sen umidki u yaqinda bo'ladi degan. Ya'ni sizlar uningdan sagak turinglar, chunki u sizlarga yaqinlashyotidi. U shaksiz sizlarga keladi. Kelayotgan har qanday narsa oxir yetib keladi. Shu kunda Alloh sizlarni chaqirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Ondan Alloh taolo qabrlarda ko'milib yotgan sizlarni yer ostidan chaqirsa, darhol chiqsizlar. Rum surasi 25-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo sizlarni qabrdan chiqishga buyursa, sizlar darhol chiqsizlar. Chunki Alloh taolo hech qanday qarshilik ko'rsatmaydigan zotdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Biror shayni yaratmoqchi bo'lsak, bizning amrimiz faqat bir so'zdir. U ko'zini yumib ochganning oraliqida o'rinlandi. Qamar surasi 50-oyat. Biz biror shayni vujudga keltirmoqchi bo'lsak, uningga vujudga kel deymizda, u vujudga keladi. Nahl surasi 40-oyat. Biz bir sayha, ya'ni Israfilning surchilinishi bilanla ular ya'ni jimi xaloyiq yer ostidan zaminning ustiga chiqib qoladi. Naziyat surasi 13-14-oyatlar. Ya'ni u faqat mangishga berilgan bir buyruqdirki, shuning bilan barliq kishilar zaminning ostidan uning ustiga chiqadi. Shu kunda Alloh sizlarni chaqiradi. Sizlar uningga hamda aytib ijobat qilsizlar. Ya'ni hammanglar Alloh taolaning buyrug'iga va uning xohishiga bo'ysungan holatda qabrlaringlardan tursizlar va dunyoda faqat ozg'in turgandek o'ylaysizlar. Ya'ni qabrlaringlardan turgan vaqtda dunyoda faqat oz muddat turgandek gumon qilsizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Ular qiyomatni ko'rgan kunda go'yo o'zlarini dunyoda faqat bir kechqurun yoki bir atigan turganda gumon qiladi. Naziyat surasi 46-oyat. Bu surchilingan kundir. Bu kunda shakli o'zgargan ko'k ko'zlik, qora yuzlik gunohkorlarning yig'imiz qiyomatning dahshatini ko'rib, dunyoda turgan vaqti qisqa bilinganlikdan ular dunyoda faqat 10 kun turdinglar deyishib pichirlashadi. Ularning deydiganlarini biz obdan bilamiz. Aynı zamanda ularning eng to'g'ri so'zlaydigini sizlar faqat bir kun turdinglar deydi.
Taha suresi 102, 103, 104 ayetgacha. Qiyomat qoyim bo'lganda